holid ertug'rul iqror zulmatdan nur sari muqaddima yoshlar bilan bog'liq muammolar hozirgi kunning eng muhim masalalari hisoblanadi zero ular har bir oilaning asosiy tashvishidir afsuski ayrim qora niyatli kimsalar o'z maqsadlari yo'lida g'o'r yoshlardan foydalanmoqda dunyoda ichkilikbozliku giyohvandlik missionerliku dahriylik buzg'unchi g'oyalaru turli qing'ir ishlar bularning bari yoshlarning qo'li bilan amalga oshirilmoqda qisqacha aytganda jamiyat ham oilalar ham yoshlar bilan bog'liq muammolarga chora topish ilinjida ovora sarson iymonidan ayrilgan taqdiridan xafa hayotidan norozi jamiyatga qarshi bosh ko'targan yoshlarni qanday qilib yo'lga solish va isloh etish masalasi tobora dolzarblik kasb etmoqda qo'lingizdagi asarda ana shunday yoshlardan birining hayoti haqida so'z boradi hayotda bo'lgan voqealar aks etgan mazkur kitob orqali adabiy shoh asar yaratish niyatim yo'q edi shuning uchun unga qissa yoki roman sifatida qaramasligingizni so'rayman asarning o'ziga xos uslubi bor voqealar detaktik bezaklar bilan boyitilgan va asarda pand nasihat ruhi kuchaytirilgan kitobga ana shu jihatdan nazar tashlashingizni unga qat'iy adabiy mezonlar bilan baho bermasligingizni iltimos qilaman kitob keng ommaga mo'ljallangan unda qisqa va tushunarli jumlalardan iborat sodda til qo'llanilgan matnning bezaktor bo'lishiga emas tushunarliroq bo'lishiga e'tibor qaratilgan kitoblarimizda o'xshash mavzular tez tez takrorlanishi diqqatingizni tortishi mumkin buning ikki asosiy sababi bor birinchidan voqealar hayotdan olingan va qanday yuz bergan bo'lsa shunday bayon etilgan ikkinchidan ushbu voqea hodisalar insonlar ayniqsa yoshlarning axloqiy qadriyatlarini mustahkamlashga o'quvchining o'zi bilan yuzlashishiga vasila bo'ladi shuning uchun ham bunday hayotiy mavzular atayin tanlab olinadi sizga nafi tegadi degan umid ila holit ertug'rul har kuz takror bo'lar o'sha shirin hayajon yoz mavsumi bor go'zalligi jo'shqin ranglari va haroratini o'zi bilan olganu allaqachon bu yerlarni tark etib bo'lgan endi hamma narsa kuz kelganiga ishora qilar atrofni so'lg'in va horg'in kuz havosi burkab olgan o'qishlar boshlangan ko'chalarni rang barang kiyimli talabalarning sho'x shodon ovozi tutib ketgan bu esa kuzning namxush va salqin havosiga tixirlik qilgandek ko'ringan ajib manzarani hosil qilgan bunday holat meni har yili hayajonga soladi vaqt o'tsada aslo kamaymayotgan aksincha yildan yilga ziyodalashib borayotgan hayajon agar muallim bo'lsangiz o'qish boshlansa-yu, o'quvchi talabalaringiz malaklar misoli atrofingizni qurshab olsa yuraklarni sevinch chulg'asa ana shunda o'rgatish va saboq berish ishtiyoqi tobora ortib jo'shqin istakka aylanadi va o'sha hayajonning sirini teranroq anglab yetasiz ta'lim dargohi muallim va o'quvchi talabalarni bir biridan ayro o'ylab bo'ladimi ularni bir biridan ajratish mumkinmi axir ular et bilan tirnoqdek ruh bilan badandek bir butun yaxlitdir shu sababli ham ta'lim dargohi muallim va o'quvchi talabalarning uchrashishi shunchaki ish va kasb zaruratini emas balki sevgi va mehrni namoyon etadi bu tarif tarifu tavsiflarni hammadan ham muallim ustozlar ko'proq biladi ko'proq tushunadi shuncha yillik kasb hayotimda ko'zlarim ko'rishni eng ko'p istagani talabalarimdir ko'nglimning eng ko'p sog'ingani ham ular talabalarimning chaqnab turgan ko'zlari men uchun shunchalar ko'p ma'no kasb etadiki ta'riflashga tilim ojiz hayotiy quvvatim men uchun eng ulkan baxt aynan ulardir talabalarim bilan oramda jon tomiri hayot sharbati jo'shqin shaloliga o'xshash shunday rishta paydo bo'lganki u menga zavq bag'ishlaydi zehnim va qalbimni mudom yangilab yashartib turadi bu ajib tuyg'uni undan bahramand bo'lganlargina anglashi mumkin bunday muhitdan mahrum bo'lish muallim uchun o'limday gap ular mening borlig'im obi hayotim hamdir qalb gavharimda ungan chechaklarim gulimdir ular mening hayotim duoyim tilaklarim yo rab ayirma meni ulardir malaklarim kuz kelishi bilan qalbimda o'sha hayajon yana jo'sh urdi o'sha his tuyg'ular bilan jonajon dargohim sari oshiqdim butun vujudimni chulg'agan baxtdan boshim aylandi chog'i talabalarimning barini birdaniga quchoqlamoqchi bo'lgandek qulochimni keng yozib yuborganimni o'zim ham sezmay qolibman shu lahzalarda bor dardu tashvishim unut bo'ldi go'yo muallim uchun ustoz uchun bunday huzurbaxsh muhitning bunday halovatning boshqa joyda topilishi dargumon birinchi syurpriз shirin hayajon yangicha ishtiyoq va zavq shavq bilan boshladim birinchi darsimni ro'paramda universitetning birinchi kursiga qabul qilingan ko'zlari chaqnab turgan yoshlar o'tiribdi nigohlarida allanechuk hurkaklik tushuniksiz xavotir ham yo'q emas ellik talabadan iborat bu guruhning yarmidan sal ko'prog'i yigitlar qolgani esa qizlar dastavval o'zimni tanishtirib talabalardagi ilk kungi hayajonni sal bo'lsada bostirishga urindim ta'lim olishning va bu davrda universitetga o'qishga kirishning ahamiyatini tushuntirib ularni ruhlantirmoqchi bo'ldim darslar va imtihonlardan qo'rqishga hojat yo'qligini yaxshilab o'qishsa kutilganidan ham ortiqroq muvaffaqiyatga erishishlari mumkinligini uqtirdim so'zlarimni yakunlagach talabalarning nigohlaridagi xavotir va hadik ham shubhayu gumon ham yo'qolgan edi endi an'anamga muvofiq talabalarim bilan birma bir tanishishga kirishdim har biridan ism familiyasini qayerdan kelganini va nima uchun aynan o'qituvchilikni tanlagani haqida qisqacha aytib berishini so'radim talabalardan biri nafaqat mening balki auditoriyadagi barchaning e'tiborini tortdi novchadan kelgan qora mag'izgina uzun sochlarini ensasidan bir tutam qilib bog'lab olgan qulog'ida pirsing qo'llariga ham allanimalarni taqib olgan yigit edi u egnidagi kiyimlari bilan ham boshqalardan ajralib turgani yetmagandek nigohlari o'tkir gapirishidan anchayin qo'rs ekan duzjadan kelganini aytib o'zini mehmet deb tanishtirdi tanishuv yakunlangach talabalarimdan o'qish davomida nimalarni talab qilishim va ulardan nimalar kutishim to'g'risida so'z ochdim do'stlarim meni yaxshilab tinglang semestr mobaynida darslarimiz bir tartibda davom etishi uchun ayrim qoidalarni joriy etishimizga to'g'ri keladi bu qoidalarni birgalikda belgilab yozib chiqamiz va hammamiz qo'l qo'yamiz mazkur qoidalar auditoriyamizning kodeksi bo'lsin va ularga barchamiz amal qilaylik men boshqa guruhlarda joriy etgan qoidalardan ba'zilari bilan sizlarni ham tanishtiray talaba darslarga o'z vaqtida keladi vaqtida kelmasa darsga kirmaydi dars qoldirish huquqidan foydalanib bo'lgan talabaga yana bir marta imkoniyat beriladi dars asnosida ruxsat olmay turib gapirish kimdir gapirayotganida uning gapini bo'lish yoki so'zlarga aralashish mumkin emas qo'pollik qilishga va auditoriyada keskinlikka sabab bo'ladigan harakatlarga yo'l qo'yilmaydi har bir fikr va izohga hurmat ko'rsatiladi tanqidlarga ruxsat etiladi biroq tanqidlar ko'ngilni ortadigan bo'lishi mumkin emas keskinroq tanqidlar auditoriyada hammaning oldida emas alohida aytiladi auditoriyada biror mafkura yoki qaysidir partiyaning faoliyatini targ'ib qilishga ruxsat etilmaydi ammo fikrlar va qarashlarni erkin bayon etish mumkin biror moddiy yoki ma'naviy muammoga uchragan talaba bu haqda kursdoshlari va o'qituvchini xabardor qiladi bunday holatlarda birga yechim izlanadi tadqiqot guruhlari tashkil etiladi ilmiy izlanishlar va ijtimoiy faoliyatlar qo'llab quvvatlanadi mutolaa qilingan kitoblar haqida auditoriyada muhokamalar o'tkaziladi a'lochi talabalar guruh qaroriga binoan taqdirlanadi qarorlar ovoz berish yo'li orqali qabul qilinadi qabul qilingan qarorlarni bajarmaganlarga esa jazo beriladi bu qoidalar mening sizlarga tavsiyalarim hisoblanadi baho berishingiz uchun ularni e'tiboringizga havola etaman qoidalarni birma bir ko'rib chiqaylik ma'qul deb topilmaganlarni ro'yxatdan chiqarib tashlashimiz yoki yangi qoida qo'shishimiz mumkin hammamizga ma'qul bo'lganlarini esa chiroyli qilib yozib imzolaymiz nima deysizlar talabalar bunday holatga e hoynihoy xay birinchi marta duch kelishdi hammasi hayron jim bo'lib qolgandi sukunatni duzjalik mehmat buzdi ruxsat so'rab o'tirmay betakalluflarcha o'rnidan turdida ovozini balandlatib so'zlay boshladi bularning bari o'ta bema'nilik bu yer universitetmi yoki boshlang'ich maktab tartib intizom qonun qoida uni qil buni qilma degan safsatalarni yana davom ettiramizmi biz bu yerga emin erkin o'qish va yashash uchun keldik eng yomon ko'rgan narsam qayoqdagi qoidalaru taqiqlar bilan hayot kechirish men bolalarga xos bunday qoidalarni qabul qil olmayman ular yuragimni siqadi meni behalovat qiladi agar meni qoidalarga ko'mib tashlasangiz bu yerda bir kun ham qololmayman ketaman u boshqa talabalarning qo'llashini umid qilgancha atrofga nazar tashladi da so'zlarini davom ettirdi o'ylaymanki boshqalar ham fikrimga qo'shiladi duzjalik mehmet hayajon bilan buyruqnoma ohangda e'tirozlarni qalashtirarkan orqa qatordan bir talaba o'rnidan turib xuddi shunday ohangda uning gapini cho'rt kesdi menga qara do'stim bu bema'ni fikrlaringga bizni aralashtirma tushunarlimi inson zot yashaydigan har joyda qoida bor axir biz tog'da emas oliygohdamiz qonun qoida bo'lmasa tartib qoladimi ishlar qanday yurishadi gapga boshqa bir talaba ham aralashdi yurtimizda demokratiya degan narsalar ham bor qarorlar birgalashib qabul qilinadi ustozning tavsiyalari ham shunday edi hech kim o'z xohishlaridan kelib chiqib atrofdagilarga hukm o'tkaza olmaydi bir qizning aytganlari esa vaziyatga boshqa tomondan qarashga turtki berdi sening hech narsaga e'tiroz bildirishga haqqing yo'q ahvolingga bir qara xohlaganingdek kiyinibsan holbuki biz darslarga kirish uchun ro'molimizni yechishga majburmiz aslida e'tirozni biz bildirishimiz kerak emasmi duzjalik mehmet shuncha tanqiddan shoshib qoldi kursdoshlarining qo'llab quvvatlashini kutgan lekin ilk zarbani aynan ulardan olgandi vaziyatni yumshatishim tanqidlar nishoniga aylangan mehmetga yordam berishim kerak bo'ldi hurmatli talabalar deya ovozimni pichaq ko'tardim avvalo hamma joy joyiga o'tirib olsin va meni yaxshilab tinglasin auditoriyadagi g'ala g'ovur birpasda bosildi o'ylashimcha auditoriyada nima uchun ayrim qoidalarni joriy etmoqchi bo'lganimni hozir yaxshi tushunib turibsizlar chunki qonun qoida yo'q joyda tartib ham bo'lmaydi mojaro va janjallar kelib chiqadi qoidalar o'z o'rnida qo'llansa hech kimning yashashi va erki cheklanmaydi aksincha yaxshi qoidalar hayotning tartibli va halovatli o'tishiga yordam beradi talabalar orasiga cho'kkan asabiylikni haydash uchun mavzuni o'zgartirdim ko'rib turibmanki duzjalik mehmetning achchiq achchiq gapirishi o'z fikrlarini ochiq oydin bayon etishi sizlarga ko'p ham yoqmadi endi universitet talabasiga aylangan siz azizlardan bu masalada toqatliroq bo'lishingizni kutgandim talabalardan biri darhol o'rnidan da savol berdi ustoz nima mehmetning gaplarini to'g'ri deb hisoblaysizmi yo'q men aytmoqchi bo'lgan narsa faqatgina mehmetga tegishli emas auditoriyada har bir talaba o'z fikrini va qarashlarini bemalol bayon eta olishi foydali deb bilgan mulohazalarni ochiq oydin ayta olishi kerak shundagina umumiy nuqtalar va tafovutlar aniqlanadi insonlarni yaxshiroq tanib olish va muammolarni bamaslahat hal qilish mumkin bo'ladi voqea hodisalarga turlicha qarashimiz ularni har xil talqin qilishimiz va baholashimiz tabiiy hol ekanligiga endi o'rganishimiz zarur bizlar robot emasmizki bo'ybastimiz gapirish ohangimiz sur'atimiz va yo'nalishimiz bir xil bo'lsin o'zgacha bo'lish o'zgacha nazar tashlash va o'zgacha o'ylash jonlanish va yangiliklarga muammolarni hal qilishda boshqacha va muqobil choralar topishga yo'l ochadi ilm dargohi bo'lmish universitetimizda ham bunga katta ehtiyoj bor bir xil o'ylovchi ming kishini bir kishi deb qabul qilsa bo'laveradi shunday ekan auditoriyamizdagi har kim bemalol gapira olishi gapirgan kishiga nisbatan sabrli bo'lishni va unga hurmat ko'rsatishni o'rganishimiz kerak kutilmagan javoblardan shoshib qolgan va boshini ham qilgancha o'tirgan mehmetga qaradim boshini ko'tardi va nigohlarimiz to'qnashdi aytgan gaplarim unga ma'qul bo'lgani qarashdan yaqqol bilinib turardi mendan ham tanqid eshitishni kutib turgan bo'lsada uni xuddi qo'llab quvvatlagandek gapirganimdan xotirjam tortgandi bolalar menimcha hammamiz mehmitni noto'g'ri tushundik holbuki u yomon niyatli insonga o'xshamaydi hayajonlanganidan bo'lsa kerak fikrlarini biroz noto'g'ri bayon qildi agar oxirigacha gapirishga qo'yib bersak edi o'ylaymanki yaxshi gaplar ham gapirgan bo'lardi munozara qizib ketgani tufayli u o'zi bilmagan holda oxirini o'ylamay ba'zi narsalarni gapirib yubordi ammo uning fikrlariga qarshi chiqqan talabalar ham haqli edi to'g'ri gaplarni gapirishdi nazarimda bu o'rinda tortishuv uslubingiz va bir biringizga bo'lgan munosabatingiz noto'g'ri bo'ldi ishonamanki bundan keyin yaxshi gaplar gaplashiladi aniq natijalar qo'lga kiritiladi hamma hovuridan tushgan edi mehmet ham unga qarshi chiqqan talabalar ham aytganlarimdan o'zlariga xulosa chiqarishdi keskin boshlanib ijobiy yakunlangan birinchi dars kelgusida yuz beradigan muhim o'zgarishlarning darakchisi bo'ldi go'yo agar mehmet zarracha bo'lsada hurmat nimaligini bilsa darsdan keyin yonimga kelib rahmat aytadi deya xayolimdan o'tkazdim biroq qonun qoidalarini bema'ni deb hisoblaydigan bu yigit odamgarchilik degan narsadan ham bexabar bo'lsa undan minnatdorchilik kutishim behuda duzjalik mehnitning ruhiyatini tushunib olishim uchun buni mezon qilib belgilab oldim qo'rs jur'atkor va zakiy kutganimdek bo'ldi tanaffusda xonamga kirishim bilan ortimdan yetib keldi mehnitning nima niyatda kelganini aniq bilmasam ham qilgan ishidan qattiq xijolatda ekanligi turishidan ma'lum edi unga qarab achinib ketdim mehmet tortinibgina so'radi ustoz biroz vaqtingiz bo'lsa gaplashsak bo'ladimi o'rnimdan turib uning qo'lini siqdim albatta qani kel o'tir deya joy ko'rsatdim so'ng tamaddixonaga qo'ng'iroq qilib choy olib kelishlarini aytdim o'rnimdan turib do'stona kutib olishim va samimiy munosabatimdan mehmet ham xursand bo'lgan ham xijolat tortgandi ustoz darsdagi qo'polligim uchun uzr so'rayman deya so'z qotdi tutila tutila menga shunday saboq berdingizki o'zimdan uyalib ketdim yo'q yo'q xijolat bo'lma mehmed biz bunday holatlarga o'rganib ketganmiz qolaversa sendan aslo xafa emasman gapni cho'zishni istamadi chog'i mehmed o'zini qiziqtirgan asl masalaga o'tdi ustoz darsdagi qo'pol xatti harakatlarimga qaramay nima uchun yonimni oldingiz niyatingiz meni uyaltirib tanhidlarimni to'xtatish edimi yoki o'zaro iliq munosabat o'rnatib o'zingiz haqiqat deb hisoblaydigan narsalar haqida menga gapirib bermoqchimisiz to'g'risi uning tortinmay ochiq oydin gapirishidan hayron bo'lib qoldim ro'paramdagi talabaning zaki ekanligiga shubha yo'q ta'sirini menga o'tkazish uchun ustamonlik bilan niyatimni bilib olmoqchi qolaversa fikrlarini bayon etishda nihoyatda jur'atkor jilmaygancha javob qaytardim mening asl maqsadim qo'llab quvvatlash orqali seni o'zimga og'dirib olish yoki hammaning oldida o'sal qilish emas balki auditoriyada ayrim qoidalarni o'rnatish edi xolos sening o'rningda boshqa talaba bo'lsa ham shunday qilgan bo'lardim u boshini egkan ko'yi sarak sarak qildi men esa gapimni davom ettirdim bilasanmi men uchun eng muhim qoida shuki hamma emin erkin gapira olsin va gapirgan kishiga nisbatan hurmat ko'rsatilsin nega bunchalik demokratsiz ustoz men bunday muomalani na biror dindor domladan na dunyoviy ustozlardan ko'rdim buning qandaydir o'ziga xos sababi bo'lsa kerak yo'q aksar kasbdoshlarim ham men kabi fikrlashiga va yo'l tutishiga ishonaman bu masalada mening qarashim shunday o'zigacha fikrlar albatta bayon etilishi kerak gapirmoqchi bo'lgan kishining og'zini yopish chora emas zero fikrlari noto'g'ri ekanligini tushunib yetishi bilan uning o'zi gapirishdan to'xtaydi agar uning og'ziga urilsa boshqacha yo'llar orqali gapirishni boshlaydi bu esa bir qator muammolarni keltirib chiqarishi mumkin aslida zarar gapirgan odamda emas gapirishga yo'l qo'yilmagan odamdan keladi o'zgacha fikrlar yangilik demakdir insonlar o'zaro muloqot bilan murosaga erishishlari mumkin murosani ro'kach qilib og'zi yopilganlardan xufyona muxolifat paydo bo'ladi bu esa jamiyatda osoyishtalikka rahna solishi mumkin shuning uchun ham fikrlaringni ochiq oydin gapirganingdan xursandman darsda menga ma'qul kelmagan yagona jihat so'zlash tarzi edi bundan buyon qarashlaringni o'zaro tushunish doirasida ifodalashni davom ettirsang seni to'liq qo'llab quvvatlayman bordiyu boshqalarning fikrlariga bepisand bo'lsang unda vaziyat taranglashadi oqibatda hech kim fikrini boshqa birovga tushuntira olmaydi tortishuv va janjal kelib chiqadi duzjalik mehmet chuqur tin oldida ko'zlarini menga qadadi bu gaplarni eshitib xursand bo'ldim ustoz balki ishonmassiz ammo dunyo qarashim va xatti harakatlarimni tushunish bilan qabul qilgan menga bunchalik iliq munosabatda bo'lgan ilk, ilk ustoz sizsiz iltimos meni shundayligimcha qabul qiling ochig'i tilimni tiyib turish ko'p ham qo'limdan kelmaydi qayerda bo'lmagin o'ylarimni ochiq aytaman o'zim ishongan to'g'ri deb bilgan fikrlarni so'zlashdan tortinmayman ochiq oydin gapirishim o'zimni darhol fosh qilishim hech qayerda jim turmasligim menga juda qimmatga tushadi ammo bunga e'tibor bermayman chunki haqiqat deb bilgan narsalarimni aytmasam ana shu haqiqatlar bilan yashamasam o'zimni baxtli his qilmayman bu so'zlar badniyatning bila turib atayin noto'g'ri hayot yo'lini tanlash yoki yanglish tushunish bilan qaysarlik qilishining ifodasi emasdi balki o'zi to'g'ri deb bilgan yo'ldan mardonavorlik va qat'iyat bilan ildamlashning namunasi edi yaqindan tanishuv mehnatni zeriktirib qo'ymaslik uchun mavzuni o'zgartirdim bu dadil va jur'atkor <laughs> yigitni yaqindan tanimoqchiman avval o'zi keyin oilasi haqida so'radim <laughs> singlisi va bir <laughs> ukasi borligini <laughs> o'ziga to'q oilaning farzandi ekanligini aytdi demak oilaviy muammolaring ham moddiy jihatdan qiyinchiliging ham yo'q sen qanday qilib qoidalarni yoqtirmaydigan bunchalik o'jar odamga aylanding u o'ta jiddiy va katta mavzuga kirayotgandek tuta boshladi o'zini ustoz men ko'p kitob o'qiyman va sayohatga chiqaman insonlar bilan muloqot qilishni yoqtiraman ayniqsa o'zgacha va noodatiy narsalar doimo diqqat e'tiborimda agar bilsangiz tartib qoidalarga bog'liq rejalashtirilgan va bir xilda o'tadigan hayot menga to'g'ri kelmaydi o'z hayotimning tartib qoidalarini o'zim belgilashim yoki menga to'sqinlik qiladigan har qanday qoidani yo'limdan olib tashlay olishim kerak tabimga qarashlarimga hayot tarzimga monelik qiluvchi har narsa men uchun yomon hisoblanadi o'zim xohlagandek kiyinishni o'zim istagancha kezishni va o'zim bilganimcha yashashni istayman men so'rashga andisha qilib turgan mavzu haqida xuddi fikrimni o'qib turgandek mehmidning o'zi so'z boshladi ustoz shuncha gapdan keyin diniy e'tiqodimga ham qiziqayotgan bo'lsangiz kerak ha dedim kulgancha unday bo'lsa ochiq gapiraman toki hafsalangizni pir qilib qo'ymay maktabda o'qib yurganimda dinga va din bilan bog'liq hamma narsaga juda qiziqardim ustozlarim va do'stlarim tavsiya qilgan kitoblarni o'qigandan keyin fikrlarim umuman boshqa tomonga burilib ketdi menda materializm va darvinizmga qiziqish uyg'ondi bu mavzularda izlanishlar qildim albatta qo'limdan kelgancha xo'sh natija qanday bo'ldi mehmed jiddiy savolga qat'iyat bilan javob qaytarmoqchi bo'lgandek boshini ko'tardi biroq nigohini mendan olib qochdi xudo va din haqidagi fikrlar va qarashlar zamonamizdan ancha ortda qolib ketgan deb hisoblayman dedi koinot zabt etilayotgan bir davrda necha asrlar avval asos solingan hayot tarzi bilan yashash men uchun bema'nilik bo'lib tuyuladi dedi odamlar xohlagan narsalarga e'tiqod qilishlari mumkin ularni chindanda hurmat qilaman ota onam ham namoz o'qishadi men esa bunday narsalarga ishonmayman dedi menga qoidalar va to'siqlardan xoli yashash tarzi ma'qul emin erkin kerak bo'lganda qoidalarini o'zim belgilab ko'nglim tusagancha hayot kechirishni istayman xo'sh shunday yashash mumkinmi mumkin bo'lmasa ham shunday bo'lishni orzu qilaman demak dindan va allohdan qochishingning sababi dinning istaklaring va hayotingga ba'zi qoidalarni qo'yishimi ha chunki din insonlarning o'zlari xohlagandek lazzatlanib yashashiga to'sqinlik qiladi shu sababli dindan va uning qoidalaridan voz kechish iloji bo'lsa bu masalani odamlarning ongidan butkul o'chirib tashlash lozim dedi bundan chiqdi bunday masalalar haqida o'ylash seni ham bezovta qilar ekanda albatta juda bezovta qiladi tinchingni buzadigan bu o'ylardan qanday qutulmoqchisan bunga harakat qilyapman to'liq uddalay oldim deyolmaymanu uddalashim kerakligini bilaman chunki hayotdagi tartib qoidalar meni behalovat qiladi ya'ni aqlingning senga hukm o'tkazishini istamayapsan shundaymi ha sen jim tur desang aqling jim bo'lib o'ylashdan fikrlashdan to'xtab qoladimi mehmet bu savolga javob qaytarmaslik uchun suhbat mavzusini o'zgartirmoqchi bo'ldi lekin men savol berishdan qolmadim modomiki shunday fikrda ekansan unda nega tartib qoidalar amal qilinuvchi joyga universitetga kelding buni men xohlamadim otam agar o'qishga ok kirmasam oq qilishini va pul bermay qo'yishini aytgandan keyin majbur bo'ldim ha gap bu yoqda degin niyating o'qish ok emas otangdan pul undirish ekanda deya kuldim kulgiga uning o'zi ham qo'shildi shunday desak ham bo'ladi savollarimdan zerikdimi yoki javob berishga qiynala boshladimi birdan o'rnidan turdi nigohini olib qochgancha odob bilan qo'lini uzatdi ustoz endi menga ruxsat borishim kerak siz bilan tanishganimdan xursandman sendek jasur va ochiq oydin gapiruvchi talabam borligidan men ham xursandman eshigim hamma qatori senga ham har doim ochiq fursat topib yana kelarsan degan umiddaman shuni bilki talabalar ustozlaridan saboq olganidek ustozlar ham talabalardan nimalarnidir o'rganishi mumkin tez tez kelib turaman ustoz yuragimni siqadigan bu joyda sizning borligingiz men uchun umid uchquni bo'ldi aytganlarim shunchaki quruq gap emas men ancha muncha kishiga iltifot ko'rsatavermayman shunday dediyu xonamdan chiqib ketdi gaplarida umuman riyo yo'q edi hayoldan o'tganlarni ro'y rost gapirdi iste'dodli va jur'atkor bu yigitning iymon e'tiqodsiz hayot kechirishidan oxirini o'zi ham bilmaydigan yo'lda dadil ildamlashidan xafa bo'ldim dindor bir oilaning dinni inkor qiladigan farzandi duzjalik mehnatni ham unga o'xshagan qanchadan qancha yoshlarni ham yanglish fikrlar girdobidan qutqarish zarur aks holda mas'uliyatsizlarcha hayot tarzini ma'qul ko'rayotgan bu yoshlar jamiyat uchun ham oilalari uchun ham boshga bitgan balo bo'lishi aniq shunday ekan onalarning ko'z yoshlari to'xtamayotganidan albatta xulosa chiqarishimiz kerak mashoyihlardan biri shunday degan ekan inson haqni to'g'rini qidirayotganida ba'zan qo'liga botil yanglish ham tushib qoladi uni haq deb o'ylaydi va qo'ynida saqlaydi eng katta yanglishni to'g'ri deb bilib o'zining hayot falsafasiga aylantirgan yoshlarni jamiyatning huzur halovati uchun ham ogohlantirib ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatishimiz bu borada jonbozlik qilayotganlarga yordam berishni burchimiz deb bilishimiz zarur <laughs> ana shu o'ylar <laughs> bilan xonamdan chiqdim ikkinchi dars <laughs> ikkinchi hafta yana o'sha guruhga <laughs> darsga kirganimda ko'zlarim mehmetni izladi bir hafta avvalgi suhbatimizning ta'siriga qiziqyapman unda qanday taassurot qoldirdi ekan ijobiymi salbiymi yana o'rta qatorlardan birida o'tirar uzun sochlariyu o'ziga xos kiyinish tarzi bilan hammaning e'tiborini tortayotgan edi atrofidagi talabalar bilan tezgina til topishib ketgani ko'rinib turibdi ular bilan suhbatlashar bir nimalarni tushuntirar gapirayotganlarga esa jim quloq solardi birinchi darsdagi qo'rs va betga chopar yigitga ko'pham o'xshamaydi kim biladi balki kimlarnidir o'ziga og'dirishga xayrixohlar topishga urinayotgandir balki talabalar bilan salomlashib ulardan hol ahvol so'ragach darsni boshlashga shaylandim bugungi mavzu inson barcha talabalar diqqat bilan tinglashi lozim mavzuni tushuntirishga kirishar ekanman har qanday fikrlar va tanqidlarga ruhan hozir edim talabalar ham darsga tayyor ekanligini ko'rib birinchi savolimni berdim aziz talabalar hech o'ylab ko'rganmisizlar inson nima degani o'zi shu savol bilan ham darsga e'tiborni tortmoqchi ham talabalarning fikrini bilmoqchi bo'ldim so'z olgan talabalarning aksari inson alloh va din o'rtasidagi bog'liqlik haqida gapirar insonning dunyodagi eng mukammal mavjudot ekanligini vafot etganidan so'ng so'roq savol qilinishini aytardi demak talabalarning ko'pi islom va qur'on to'g'risida tushunchaga ega yoshlar ekan aksariyat singari men ham mehmetning fikriga qiziqayotgan edim uning keskin fikrlari auditoriyada yana bahs munozaralarga sabab bo'lsa kerak hoynahoy kutganimdek mehmit ham so'zga chiqdi momoqaldiroqdey ovozida ozroq hayajon borligi sezilib turardi men bu mavzuda guruhdoshlarimdan boshqacha fikrdaman avvalo shuni aytishim kerakki inson o'lganidan in keyin hisob kitob qilinishiga ishonmayman dedi inson uzoq davom etgan evolyutsiya natijasida paydo bo'lgan mavjudot hisoblanadi hozirgi holatiga kelgunga qadar qandaydir boshqaruvga ehtiyoj sezmagan inson keyinchalik omon qolish va o'zini himoyalash uchun qonun qoidalar o'ylab topib hayotiga tatbiq etgan ijtimoiy hayotda umumiy qadriyatlar shakllanishi bilan hozirgi holatga yetib kelgan buning uchun ham hayotni davom ettirish uchun ham hech kimga qarzdor emas umri tugab vafot etsa u bilan birga hamma narsa yakuniga yetadi inson baxtli yashash uchun faqat o'z hayotinigina o'ylashi har qanday cheklov va qoidalardan xoli bo'lishi kerak dedi mehmet bu fikrlari bilan insonning bor bo'lishi uchun yaratguvchiga ehtiyoji yo'qligini va hech kimdan qarzdor emasligini ochiqchasiga bayon etdi balki shu tariqa insoniylik va bandalik mas'uliyatidan xalos bo'lishni istayotgan edi uning fikrlari zamirida materializm marksizm va darvinizm ta'limotlari yaqqol ko'rinib turardi mehmet gapirgan sari uning qaysi manbalardan ta'sirlanib qanday kitoblar o'qiganini yanada aniqroq tushunib yetayotgandim duzjalik talabamning so'zlari yana g'alag'ovur va keskin qarshiliklarga sabab bo'ldi vaziyatga darhol aralashdim kimda bundan jo'yaliroq fikr bo'lsa marhamat so'zga chiqsin ammo behuda tortishuvga yo'l qo'yilmaydi insoniyat bilan bog'liq turli xil fikrlarni tinglagach darsimni davom ettirdim ajoyib san'at asari ogohlantirishdan so'ng auditoriyaga ko'z yugurtirdim mehnet o'ziga qattiq ishongancha mag'rurona o'tirar qoshlarini chimirib xuddi hozir chiqadigan katta janjalda o'zini himoyalashga shaylangandek edi boshqa talabalarim qarashlarida esa sukunatdan keyin ko'tariladigan bo'ronni ko'rgandek bo'ldim demak darsni alohida e'tibor va mahorat bilan o'tishim janjalning oldini olishim zarur mavzuni qiziqish tushunchasiga burishga ahd qildim zero qiziqish o'qib o'rganishning kalitidir talabalarning e'tiborini tortish uchun picha jim turdimda so'ng aleksis karrelning so'zlarini keltirdim inson avvalo o'zini tanishi va o'zini bir kitob misoli o'qiy olishi kerak o'zini o'qiy olmagan kishi butun koinotning eng nozik sirlarini bilsa ham baribir johilligicha qolaveradi shu payt talabalardan biri o'rnidan turib e'tiroz bildirdi ustoz inson haqida ma'noli gaplar aytish uchun aynan g'arblik olimlardan iqtibos keltirish shart emas bunaqa so'zlarni o'zimizning mutafakkirlar ham aytishgan to'g'ri deya uning gapini ma'qulladim endi menga aytingchi vaqti vaqti bilan o'zingizga men kimman nimaman qayerdan keldim nima uchun keldim qayerga ketyapman kimdan qarzdorman inson bo'lishimning biror badali yoki hisob kitobi bormi deganga o'xshash savollarni berganmisiz agar bergan bo'lsangiz albatta javobini bilishga ham qiziqqansiz ichingizda bu borada izlanish qilib ko'rganlar bormi auditoriyada jimjitlik hukmron edi fursatdan foydalangan holda so'zlarimni umumiylashtirib ilmiy izohlar bilan davom ettirishga urindim muvaffaqiyat sari yo'lga otlangan va hayotini yutuqlar bilan bezamoqchi bo'lgan bir inson o'zini tanish bobida qanchalik muvaffaqiyat qozonadi yon atrofi va butun koinotni miridan sirigacha tadqiq etishga bel bog'lagan odamzod ajabo o'zining sirlariga qanchalik qiziqyapti fazoning turli nuqtalariga yetib borishga dengizlarning qarini o'rganishga butun umrini sarflayaptiyu o'zini kashf etish va tanish ichki dunyosining tubiga kirib borish uchun qanchalik g'ayrat ko'rsatyapti boshqacha aytganda muhim ishlarning uddasidan chiqish ulkan marralarni zabt etish dunyo sanoatlarining tagiga yetish uchun borini sarflayotgan inson o'zini qanchalik taniy oldi o'zi ega bo'lgan qadriyat sir sinoat va omonatdan xabari bormi mehmet so'zga chiqish uchun ruxsat so'radi ustoz bunchalik ikir chikirlar bilan hayotimizni zaharga aylantirishning nima keragi bor mehmetning bu savoliga yengilgina kulib qo'ydim qarasam ayrim talabalar ham tabassum qilyapti insonning avvalo o'zini taniy olishi o'zini savolga tutishi va o'zi bilan bog'liq mavhumliklar borasida izlanishlar olib borishi tabiiy hol emasmi bu inson bo'lishning ilk sharti menimcha mavzuga qaytib so'zimni davom ettirdim insonning mohiyati sir sinoati vazifalari kim va nima ekanligi to'g'risidagi savollar doimo uning xayolini band qilib kelgan bu sinoatlarni faqat o'z aql tarozisi bilan o'lchamoqchi bo'lganlarning aksariyati mo'ljalni noto'g'ri oladi va xatoga yo'l qo'yadi ulardan ayrimlari insonni moddalar yig'ini desa ba'zilari fikrlaydigan hayvon deb atagan olimlar orasida insonga sig'inish mumkin bo'lgan ulug' mavjudot deya baho berganlar ham uni hechlik majhullik deb ta'riflaganlar ham bo'lgan ko'rinib <görnöp> turibdiki faqatgina shaxsiy qarashlarga tayangan xulosalar tariflar insonning mohiyatini tom ma'noda izohlab berolmaydi buning eng katta sababi masalaga bir tomonlama yondashishdir holbuki insonni to'kis ta'riflash uchun uni ham moddiy ham ma'naviy jihatdan ya'ni har tomonlama tadqiq etish lozim auditoriya suv quygandek jimjit bo'lib qolgandi talabalarning butun vujudi quloqqa aylangandi go'yo ular darsga bunchalik e'tibor qaratayotgan ekan demak o'tilayotgan mavzuni juda muhim deb hisoblashmoqda qadrli talabalar ilm fan inson xususida nima deydi kelinglar bu mavzuni birgalikda ko'rib chiqaylik ilm fan insonni tirik mavjudotlarning eng mukammali deb hisoblaydi unda hayratga soluvchi tartib intizom betakror uyg'unlik va ajoyib loyiha mujassamligini aytadi inson bitta hujayradan yaratilgan zigota deb ataluvchi ko'zga <gözge> ko'rinmaydigan bu hujayrani faqat mikroskopda bir necha yuz marta kattalashtirilgandan keyingina ko'rish mumkin yashash uchun lozim bo'lgan barcha a'zolar shakllangandan keyin u dunyoga inson shaklida yuboriladi inson beqiyos san'at asari yoki bebaho shoh asar deb atash mumkin bo'lgan ajoyib vujudga ega ammo uning qadrini har doim ham bilavermaydi o'zi bitta hujayrani yarata olmaydi biroq son sanoqsiz hujayraning hayratlanarli hamkorligida hayot kechiradi bu hujayra ya'ni embrionning vaqt o'tishi bilan to'laqonli vujudga aylanishi hujayraning belgilangan marraga yetib borishi va hujayralarning minglab vazifani bir paytda benuqson bajarishdan hayratga tushmay iloj yo'q bu hujayra ya'ni embrionning vaqt o'tishi bilan to'laqonli vujudga aylanishi hujayraning belgilangan marraga yetib borishi va hujayralarning minglab vazifani bir paytda benuqson bajarishdan hayratga tushmay iloj yo'q bari ayni hujayradan paydo bo'lgan to'qimalar borgan joylarida ko'ruvchi eshituvchi tam biluvchi sezuvchi hujayralarga aylanadi oshqozon ichak va jigarda zamonaviy laboratoriya singari ishlaydi insonning ichki va tashqi a'zolari bir birini qo'llab quvvatlovchi hamda o'zaro yordamlashuvchi mukammal tizim zamirida yaratilgan inson tanasiga nazar tashlansa biror a'zoning ortiqchaligi yoki qandaydir a'zoning yetishmasligi namoyon bo'lmaydi inson eng tez sur'atda eng katta natijani keltiruvchi rejaga ko'ra yaratilgan oziqlarning yeyilishi hazm bo'lishi so'rilishi va chiqitlarning tashqariga chiqishi tadqiqotchi olimlarni hayratga soladi inson miyasidagi qaror qabul qilish markazlarining soni o'n milliard atrofida bu markazlarning har birida ikki mingga yaqin sinaps mavjud bo'lib ularda har soniyada yuzlab jarayonlar ro'y beradi qolaversa har bir sinaps boshqa millionlab sinapsdan xabar oladi ular bir birini o'zaro nazorat qiladi xullas miyamizni ajoyibotlar diyori deyishimiz mumkin bular qudrati cheksiz alloh yaratgan ajoyib san'at asarlaridan bir nechtasi xolos atrofimiz bunday asarlarga to'la aqlingizni ishlatmaysizmi insonning yaratilishi haqida aytganlarimning ta'sirini ko'rish uchun talabalarga nazar soldim ayniqsa mehmetning holatini ko'rishni istadim nazarimda u biroz bezovta o'zini himoyalash uchun shoshilayotgandek ko'rindi boyadan beri fursat kutib turgan mehmet jimib qolganimdan foydalanib o'rnidan da gap boshladi ustoz inson o'zining aql o'lchovi bilan to'g'ri yo'lni topa oladiku qandaydir kuchning uning yo'nalishini va harakatlanish doirasini belgilab berishiga insonning o'sha kuchdan buyruqlar olishiga nima hojat bor savol uchun rahmat dedim bu savol berilishi kerak edi berilgani juda yaxshi bo'ldi chunki shunga o'xshash falsafiy qarashlar ham mavjud shu bahonada mavzuni kengroq tushuntirishga harakat qilaman bilasizlar inson doimo to'g'rini go'zallikni va haqni izlaydi koinotning yaxlit holatini o'zining kim ekanligi va kim bo'lishi kerakligini bilishni istaydi aql vositasida dunyo va koinotni yaratishga urinadi agar aql kuchli e'tiqod va axloqiy tizimlarga tayanmasa haqni izlayotib botirga yo'liqadi va yo'lidan adashadi faylasuflar orasida bunga ko'plab misollar keltirish mumkin ularning ayrimlari barcha narsani inkor qiluvchi dahriyga aylandi ba'zilari hamma narsani moddaga taqaydigan materialist bo'ldi inson ijtimoiy mavjudot hisoblanadi boshqa insonlar bilan birga yashashga bahamlashish va yordamlashishga muhtoj insondagi bu his tuyg'ular kuchayishi lozim zero yaxshi ta'lim tarbiya olgan va ijtimoiy qoidalarga rioya qiladigan insonlardan huzur halovatli jamiyatlar paydo bo'ladi inson jamiyatning qonunlari e'tiqodi axloq qoidalari va turmush tarzi bilan qanchalik yaxshi yaxlitlashsa o'zi ham jamiyat ham baxtiyor bo'ladi albatta buning uchun inson o'zini tanishi kelgan va boradigan joyining hisob kitobini qilishi bu borada o'zini savolga tutishi lozim tug'ilganidan o'limiga qadar inson jismoniy aqliy hissiy va ijtimoiy rivojlanishni boshdan o'tkazadi inson turli sharoitda turlicha harakat qiladi uning moddiy ma'naviy hayoti ongi va ong osti dunyosi bor aytish joizki insonning amallari orzulari hayotda kutganlari va istaklari dunyoga sig'maydigan darajada ko'p u bitta vaqt o'lchamda yashamaydi o'tmishdan kelajak sari harakatlanadi shunday ekan insonning hatti harakatlarida o'tmishi hozirgi holati kelajak haqidagi rejalari va umidlari aks etadi inson kattayu kichik moddiy ma'naviy hamma narsani ko'rgisi bilgisi keladi shu ma'noda dunyo ko'pincha unga torlik qiladi shu sababli insonni kichik koinotga koinotni esa ulkan insonga o'xshatishadi insonning ruhiy holati isloh etilsa u butun dunyoni hayratga soluvchi hayot tarzini namoyon qila oladi ammo ongi zaharlangan bo'lsa yirtqich hayvonlarni ham hurkitadigan buzg'unchiliklarga qo'l urishi mumkin buning oldini olish uchun esa unga yaratganning buyruqlariga itoat etishning muhimligini tushuntirish kerak bir tomondan gapirar ikkinchi tomondan talabalardan nigohlarimni uzmayotgandim gaplarim mehmetga yoqmayotgani aniq u dam uflar dam nima desangiz deyavering menga qizig'i yo'q degandek boshini likillatardi unga e'tibor bermay darsni davom ettiraverdim inson to'g'risidagi ilmiy izlanishlar ko'zdan kechirilsa insonning mukammal mavjudotligi va dunyodagi barcha mavjudotlardan ustun ekanligi ayon bo'ladi tom ma'noda mukammal qilib yaratilgan inson albatta o'zini tanishi lozim chunki kichik koinot hisoblanuvchi insonning ichi koinot qadar sirlarga to'la afsuski milliardlab galaktikalarni quyoshdanda ulkan yulduzlarni kashf qilib ularni o'zlashtirishga urinayotgan inson o'zini kashf etish nazorat qilish va mavjudiyatiga mos hayot tarzini topish uchun tirishmaydi holbuki inson ma'naviy dunyosi sharofati bilan ulkan koinot kabidir mahluqotlar ichra eng ustunidir inson o'zi uchun ham jamiyat uchun ham foydali bo'lishi uchun avvalo o'zini yaxshi tanishi yaratilishidan maqsad nimaligini yaxshi bilishi lozim koinot sirlarini o'rganish uchun umrini sarflayotgan inson o'zining ichki dunyosini yaratishni zimmasidagi vazifa va omonatni unutmasligi darkor aks holda hech narsadan bexabar holda yashayveradi bemaqsad hayoti bilan o'zi baxtsiz bo'lgani yetmagandek boshqalarni ham halovatini buzadi insonning o'zini va yaratguvchisini tanishi dunyoga nima uchun kelganini anglab yetishi va qilgan ishlari uchun kun kelib albatta javob berishini bilishi o'rganishi lozim bo'lgan eng asosiy ma'lumotlar hisoblanadi bulardan boxabar bu inson tartibli hayot kechiradi jamiyatga naf tegadi ko'plab muvaffaqiyatlarga erishadi dars tugadi mavzu bo'yicha talabalarning fikrini so'rashga vaqt yetmadi ammo mehmet va u bilan ham fikr ba'zi talabalarning xonamga kelishini taxmin qilayotgandim do'stona yaqinlik auditoriyadan xonamga yetadigan yo'lak bo'ylab ohista odimlar ayni paytda talabalarning savollariga javob qaytarardim xonaga yetib borganimda mehmetni o'sha joyda ko'rishimni taxmin qilib qadamlarimni tobora sekinlashtirdim taxminim to'g'ri chiqdi mehmet eshik oldida meni kutardi uni iliq qarshi oldim ichkariga taklif qildim xonamga choy keltirishlarini aytdim vaqtim yetarli sen ham bemalol o'tir mehmet dedim ishonamanki bunday suhbatlar do'stligimizni mustahkamlab bir birimizni yaxshiroq tanib olishimizga yordam beradi qizg'in suhbat boshlandi ko'proq mehmetni gapirtirar shu orqali uning fikrlari va dunyo qarashini o'rganayotgandim eng keskin va zerikarli so'zlarini ham bosiqlik bilan tinglashga harakat qildim keyin esa uni kamsitmasdan xafa qilmasdan nafsoniyatiga tegmasdan o'z fikrlarimni tushuntirdim juda oshirib yuborgan damlarda ham vaziyatni yumshatib hurmatini joyiga qo'ydim fikrlaringni hurmat qilaman chunki qarama qarshi fikrlar g'oyatda tabiiydir masalalarga boshqacha nuqtai nazardan qarash do'stlikka zarar bermaydi deya uni qadrlashimni ko'rsatishni xohladim suhbatimiz qizigan sari qarashlarimiz aniq namoyon bo'ldi savol javob orqali bir birimizni yaxshiroq tushundik ro'paramda o'tirgan e'tiqodsiz inkorchi din va ma'naviyatdan uzoq bu talabam bilan o'zaro fikrlashish masalasida kelishib oldik desam bo'ladi buni ketar chog'ida mehmetning o'zi ham ma'lum qildi suhbat uchun rahmat ustoz ishonamanki bunday suhbatlar davom etadi unga yaxshi tilaklarimni aytib samimiy xayrlashdim o'rtamizdagi munosabat mustahkamlanib borayotganidan xursandman mehmet zararli va xatarli tushunchalardan xalos bo'lsa atrofidagilar uchun juda foydali insonga aylanishi mumkin bunday suhbatlarning soni ortishini bajonidil istayman yuzta darvozali saroydir inson darslar davom etyapti talabalarim bilan bir birimizga ancha o'rganib qoldik ularning ko'zlarida ilk kunlardagi xavotirdan endi asar ham yo'q guruhdagi talabalar darsda o'zlarini bemalol tutar Duzjalik mehmetda esa hanuzgacha bezovtalik sezilardi u endi birinchi kunlardagidek qat'iy ohangda so'zlamas biroq hali ham e'tirozlarga sabab bo'luvchi xuddi o'zining hayoti singari betartib savollar so'rashdan charchamasdi o'z ichki dunyosi bilan kurashayotgandi men esa uning qo'qqisdan tashlanib qolishiga ham betga choparligiga ham ko'z yumib bosiqlik bilan uni kamsitmaydigan qilib javob qaytarardim bunday tutumimga qarshi chiqadigan muloyim muomalam uchun meni tanqid qiladigan talabalarim ham yo'q emas nega bu imon sizga bunchalik yaxshi muomalada bo'lyapsiz axir ko'rib turibsizku u dinsiz u bilan hatto gaplashish ham shart emas deyishardi ular menimcha talabalarimning bunday e'tirozlari masalaning asl mohiyatidan bexabarliklari uzoqni ko'ra olmayotganliklari bilan bog'liq men ulardek o'ylamayman har bir talabaning muammosini hal qilishning yo'li bor o'sha şey yo'l topilavermasa bu muammoning yechimi yo'q demaslik yechim topish uchun yanada ko'proq harakat qilish darkor mashoyihlar insonni yuzta darvozasi bor ulkan saroyga o'xshatishadi saroyning barcha eshiklari qulf bo'lsayu faqat bittasigina ochiq bo'lsa, bit bolsa saroyga kirib bo'lmaydi deyish to'g'ri emas shunday ekan noto'g'ri amallar ichra ovorayi sarson insonga haqqa eltuvchi yo'lni ko'rsatishga urinish lozim yomon va badfe'l deya ta'riflangan insonlarni ko'kragidan itarib chetlab qo'ymaslik aksincha ular bilan til topishishga harakat qilish kerak oxir oqibat ularni qalbiga olib boradigan yo'l albatta topiladi va shu tariqa ularga haqiqatlarni yetkazish mumkin bo'ladi men ham mehmetga nisbatan shunday yo'l tutdim va bu o'zining natijasini bermay qolmadi yo'lda ko'rishib qolsak ust boshini to'g'irilaydi hurmatimni joyiga qo'yib salomlashadi hol ahvol so'raydi hatto hazil huzul qiladigan ham bo'ldi ustoz bu hurmat siz uchun alohida ko'rsatilyapti boshqalarga bunday iltifotni ravo ko'rmayman deydi sen boshqachasan mehmed men uchun samimiy do'stsan deyman unga javoban senga ishonaman va umid qilamanki kelajakda katta muvaffaqiyatlarga erishib seni yoqtirmaydiganlarni uyaltirib qo'yasan bunday so'zlardan u xursand bo'ladi tizginsiz hayot istagi ishingizni faqatgina aqlan emas balki yurakdan berilib bajarsangiz charchog'ingiz ikki hissa ko'proq bo'larkan bugun ham ancha charchadim xonamga kirib o'zim choy damlashni va choydan ho'plagancha charchog'imni yozishni dilimga tugdim qo'limga piyolani endi olgan edimki eshik taqillab qoldi qiya ochilib mehmet mo'raladi kel kiraver ichkariga taklif qildim uni buni qara ya qaynonang seni juda yaxshi ko'radi hoynihoy ikkimiz ham kulib yubordik ustoz siz bilan biroz suhbatlashgim keldi dedi mehmet choydan xo'plarkan juda yaxshida qulog'im senda bemalol gapiraver bilasizmi meni bir savol qiynay boshladi siz har safar men bilan jiddiy gaplashyapsizmi yoki shunchaki rol o'ynayapsizmi qo'qqisdan bunday dangal savol berilishini kutmaganim uchun biroz shoshib qoldim hayron bo'lganimni sezdirmaslikka urinib tabassum qildim sen jiddiy qaralishi kerak bo'lgan talabamsan kelajakda katta yutuqlarga erishishingdan umidvorman mehmet boshini ham qildi rahmat ustoz ko'rsatayotgan <laughs> <laughs> e'tiboringiz <laughs> menga umid bag'ishlaydi ba'zan o'ylab qolaman kun kelib fe'lim yanayam yomonlashib hammaning nazaridan butkul qolamanmi yoki yaxshi tomonga o'zgarib atrofdagilarning e'tiboriga tushamanmi albatta ikkinchisi bo'ladi ishonchim komilki hamma seni o'ziga yaqin oladigan bo'ladi qarab tur seni ko'klarga ko'tarib maqtashadi hali yana tush ko'ryapman shekilli deya jilmaydi mehmet qilamay ozroq u yoq bu yoqdan gapirgach asl muddaosiga o'tdi ustoz darslaringiz menga yoqadi hatto sabrsizlik bilan kutadigan bo'lib qoldim boshqa ustozlardan farqingiz shuki ancha samimiy va xushmuomalasiz bizga loyiq bo'lganimizdan ortiqroq iltifot ko'rsatyapsiz lekin hamma masalani alloh bilan bog'lashingiz yuragimni siqib yuboradi nega unday qilishingizni so'rasam bo'ladimi nima uchun faqat alloh alloh deysiz ichidagilarni ro'y rost gapirayotgan mehmet bilan ko'zlarimiz to'qnashdi allohim deya dilimdan o'tkazdim shu zakiy qulingga seni topish uchun yo'l ko'rsat iste'dodi uvol bo'lmasin umri uvol bo'lmasin zero sensizlik uni halokat sari yetaklaydi bunday halokatni o'ylab yuragimni titroq qopladi lekin mehmetga bilintirmaslikka urindim seni yaxshi tushunib turibman ammo allohdan qochish chora emasku aksincha uni iloji boricha yaxshiroq tanib olishga harakat qilmog'imiz zarur zero bu dunyoda qochishimiz mumkin bo'lgan joyning o'zi yo'q men nega mavjudman qayerdan keldimu qayerga ketaman yashashdan maqsad nima o'zi aql yuritadigan har bir insonning bu savollarni o'ziga berishi tabiiy ustoz avval ham aytganman men uchun hayotning qandaydir ma'nosi yoki qonun qoidasi yo'q inson nima bilan o'zini baxtli his qilsa o'sha bilan yashashi kerak eplaganimcha va o'zim xohlagandek yashab o'taman bu dunyodan o'lgach nima bo'lsa bo'lavermaydimi qizig'i yo'q chunki men uchun hammasi tugagan bo'ladi dedi axir hayvonlar ham ko'ngli tusaganicha yashab keyin yo'q bo'lib ketadi sen shunday hayotni xohlaysanmi ha ustoz xuddi shunday uning javobi yuragimga o'qdek ok qadaldi bunday yoshlarni kim tarbiyalayapti o'zi nega ular hayotga bunchalik yengil qaraydigan nafsidan boshqa narsani o'ylamaydigan bo'lib qolyapti axir qilgan amallari uchun javob bermasligiga ishonadigan odamning jamiyatga qanday naf tegishi mumkin bundaylarni to'xtatib qolishga politsiyaning askarlarning kuchi yetadimi qanday qilib ularning yomonliklari shikastlarning oldini olsa bo'ladi mehmet tizginsiz tiyiqsiz hayotni xohlayotgan biroq bu tanlovining to'g'riligiga o'zi ham ishonishga qiynalayotgandi aks holda fursat bo'ldi deguncha ichki dunyosidagi g'alayonni bostirish uchun dardini menga doston qilmagan bo'lardi ko'rinib turibdiki ruhiyatida bezovtalik bor o'zini xotirjam his qilayotgani yo'q sendan yana bir narsa so'rasam maylimi albatta ustoz xudo ko'rsatmasin u aqldan ozib qolding deylik shifokor seni davoladi avvalgidek sog'lom bo'lding o'sha shifokordan qanchalik qarzdor bo'ldim deb o'ylaysan bu nima deganingiz ustoz axir jinniga aylangan insonni davolabdimi demak undan bir umr minnatdor bo'lish kerak chunki u bemorni hayotga qaytargan bo'ladi yaxshi aytaylik ko'zlaring yo'q bu yorug' olamni ko'rmaysan birov kelib senga ko'z inom etdi uning sharofati bilan dunyoni ko'ra boshlading qanchalik minnatdorchilik bildirasan unga ham bir umr minnatdorchilik bildirsam oz chunki bunday ishning qiymati ham juda baland boshqa tana a'zolaring og'zing tiling burning va quloqlaring uchun ham xuddi shunday misol keltirsak ularga davo topgan tabibdan qanchalar qarzdordek his qilasan o'zingni buni qanday hisoblash mumkin ustoz bu qarzni to'lashga bir emas ming umr ham yetmaydi xo'p yaxshi endi aytchi shu kungacha sen egalik qilib kelayotgan shu a'zolaring kim tomonidan eng mukammal tarzda yaratilib senga inom etilgani haqida hech o'yladingmi yoki savolni boshqacharoq qo'yay ikki ko'z aql va til yoki qaysidir a'zomiz uchun qarzimizni to'lash uchun butun umrimiz ham yetmas ekan mana shu qoyilmaqom vujudimiz va muazzam koinotni bizlarga in'om etgan ichini esa son sanoqsiz ne'matlari bilan to'ldirgan qudrat sohibidan minnatdor bo'lmaymizmi butun olamni bizga bo'ysundirib qo'ygan zotni nahotki oz bo'lsada tanish bilishni istamasak bizdan shuncha ne'matlar evaziga nima istash haqida umuman qiziqmaymizmi mehmet jimgina o'yga toldi shunchalik o'ylanib qoldiki aytayotganlarimni eshitmayotgandek edi go'yo uni o'ziga keltirish maqsadida ovozimni biroz balandlatdim buni u ham tushundi shekilli eshityapman ustoz dedi so'zimda davom etdim yashashimiz uchun ming minglab ne'matlarni to'kib solgan zot ularning hisobini so'ramaydi deb o'ylaymizmi mehmet xomush tortib qo'l siltadi ustoz iltimos bunday mavzularga kirmaylik bularni o'ylash niyatim yo'q chunki judayam nozik narsalar o'ylagan sari kalavaning uchini yo'qotib qo'yaman keyin esa tinchim buziladi mayli qo'yib bering o'zimga qanday yashayotgan bo'lsam shunday davom etaveray lekin bu gaping chora emasda deya e'tiroz bildirdim muloyimlik bilan bizni bu dunyoga yuborgan minglab ne'matlarni bergan zot albatta hisob kitob ham qiladi masalan nimanidir sotib olsak uning haqini to'lashimiz kerakku to'g'rimi ya'ni har qanday qarz to'lanmog'i kerak ulug' olimlardan biri shunday degandi inson bu dunyoga kayfu safo uchun lazzatlanish uchun kelmaganiga vaqt soati bilan kelguvchilarning ketishi yoshlarning keksayishi va zavol topishi guvohdir demak inson bu dunyoga faqatgina yaxshi yashash rohat farog'at uchun kelmagan balki qo'lidagi katta sarmoya bilan bu yerda tijorat qilib abadiy va boqiy hayotning saodatiga erishishga harakat qilish uchun kelgan mehmet birdan o'rnidan turib ketdi ustoz bular judayam charhash narsalar men bunday narsalarni izohlash u yoqda tursin hatto eshitishga ham tayyor emasman mening o'zimga xos dunyoyim bor o'shaning to'lqinida oqib ketyapman siz aytayotgan narsalarni tinglasam yo tubdan o'zgarishim yoki jonimga qasd qilishim kerak bo'ladi sizdan iltimos hozircha meni tinch qo'ying shunchaki u yoq bu yoqdan suhbatlashib o'tiraylik gap kashtakning mazasi qochmasin mehmetning ichki dunyosi notinch edi lekin o'zini ovutish uchun qaysarlik qilayotgandi biroq bu qaysarligidan biror naf bo'lmayotganini o'zi ham tushunib turardi ichidagi g'alayon yuzida shundoqqina aks etib turibdi ayni paytdagi ahvoli marhamatga muhtoj chorasiz odamni eslatib yuboradi men ham o'rnimdan turdim yaxshi sen aytgancha bo'la qolsin gapni shu yerda to'xtatamiz boshqa kun ko'rishamiz u xayrlashib chiqib ketdi bir necha kundan so'ng mehmet bilan universitet hovlisida uchrashib qoldik yana hurmatimni joyiga qo'yib salom berdi ustoz mundoq yo'qlamaysiz ham yo bizni unutib yubordingizmi dedi kulgancha iye bu nima deganing sizlarni unutib bo'larkanmi ustoz yo bizning kulbamizga kelsangiz yoki uyingizga taklif qilsangiz o'qishda vaqt kam bo'ladi shuning uchun xonangizga borolmayapman juda soz bilasan men bu yerda yolg'iz yashayman faqatgina hafta oxirida mehmonga chaqira olaman ham mehmonim bo'lasan hamda mirqib suhbatlashamiz rostanmi ustoz zo'rku ha rostdan demak kelinoyimdan so'rab o'tirmas ekansizda deya hazillashdi kulishdik qoida bilmas yoshlik falsafasi uyim universitetga yaqin shaharda shu sababli hafta mobaynida universitet joylashgan shaharda qolaman uyimga esa hafta oxirida boraman mana bugun ham uyga ketyapman yonimda mehmonim bor mehmet u o'zini juda boodob tutayotgandi uyimizga kirganidan buyon zimdan kuzataman ko'zlari javondagi kitoblar devordagi suratlar va xonani yashnatib turgan rangorang gullarda edi bunday muhitga o'rganmagani shundoqqina ko'rinib turibdi men ham oila a'zolarim ham mehmonning ko'nglini olish uchun qo'ldan kelgancha harakat qilayotgandik mehmet bundan ham xursand bo'lar ham xijolat tortardi o'sha oqshom dasturxonda o'zgacha fayz bor edi go'yo anvoyi taomlar mehmetga juda xush yoqdi ustoz xuddi ertakdagi ochil dasturxonga o'xshaydi dedi biroz mubolag'a qilib juda xursand bo'ldim meni hijolatga qo'ydingiz mehmet iltifot qilayotgandi u juda hamzakiy yigit nimani qachon va qayerda gapirish kerakligini juda yaxshi biladi ovqatlanib bo'lgach choydan xo'plagancha suhbatga berildik u yoq bu yoqdan gapirilayotgan oddiy gaplar sekin asta jiddiy mavzularga aylanib borayotgandi ustoz bu oqshom uzoq cho'ziladiganga o'xshaydi men esa hozir javoblik bilan gapirdim ertaga shanba dam olish kuni demak vaqtimiz bemalol afsuski har doim ham vaqt bemalol bo'lavermaydi shuning uchun bugun suhbatingizdan foydalanib qolmoqchiman ustoz odatda jiddiy mavzular haqida hammaga ham og'iz ochavermayman lekin siz boshqachasiz masalaga o'zgacha yondashasiz suhbatdoshingizga e'tiborlisiz shu sababli hech kimga aytolmagan ammo o'zim uchun juda muhim hisoblagan mavzularni siz bilan o'rtoqlashmoqchiman avvalo gapni nimadan boshlashni bilolmay biroz kalovlanib turdida keyin boshini sal ko'tarib so'z qotdi ustoz ruxsat bersangiz bir, bir boshdan gapirsam siz kabi ustozlarning qarashlari va fikrlaridan ozmi ko'pmi xabarim bor sizlar hamma narsaga din nuqtai nazaridan qaraysizlar men esa aksincha shu yerda gapini bo'ldim kechirasan o'g'lim savollaringni o'rtaga tashlashdan avval o'zingni yaxshiroq tanishtirsang xursand bo'lardim chunki seni yaqindan taniyman deya olmayman. haftada atigi bir darsga kiraman sizlarga aslida sen haqingda ayrim taxminlarim yo'q emas ammo o'z tilingdan eshitgan boshqada o'ylaring hayotga qarashlaring haqida gapirsang seni yaxshiroq tanib olgan bo'laman ko'zlarini olib qochdi boshini oldinga egkan qo'yi javob qaytardi ustoz mening hayot falsafam mas'uliyatsiz yashash fikriga tayanadi buni qoida bilmas yoshlik falsafasi deb ataymiz bu falsafadagi asosiy tushuncha shunday inson dunyoga bir marta keladi shuning uchun ham o'zi xohlagandek yashash lozim erkin yashashimizga to'sqinlik qiluvchi har qanday ijtimoiy yoki ilohiy qonunlarni tan olmaymiz qonun qoidalar diniy tushunchalar insonlar oldiga turli to'siq va taqiqlar qo'yadi ularning to'laqonli huzurlanib yashashiga to'sqinlik qiladi biz esa o'zimiz xohlagandek yashash uchun xudoga va dinga ishonmaymiz dedi qonun qoidalarini keraksiz deb hisoblaymiz biz uchun eng yaxshisi qonun qoidalarsiz yashash tarzi hayotning shafqatsiz to'lqinlari aro insoniyligini yo'qota yozgan bu yigitning ongida yasayotgan telba shamollar insonni dahshatga solmay qo'ymaydi jamiyatdagi bunday qadriyatlarni ham dinni ham poymol qilishga shaylangan bunday tafakkurni o'zi uchun hayot falsafasiga aylantirgan yoshlarning insoniyat uchun qanchalar xatarli ekanligini o'ylashning o'ziyoq vahimali nima uchun yashayotganidan nima uchun mavjudligidan bexabar yoshlar qoida bilmas yoshlik falsafasi tiyiqsiz yashash tushunchasi yuqumli kasallikdek tez yoyilib borayotgandek buni to'xtatib qolish uchun nimalar qilish kerak dardning davosi mehmetning gaplarini eshitgan sari hozirgi holatimiz qanchalar vahimali ekanligiga amin bo'layotgandim kuch ishlatish turli jazolar qo'llash yoki o'qishdan haydash orqali yoshlar orasidagi bu xatarli tushunchalarning oldini olib bo'lmaydi bu oqim yoshlarning ongini egallash uchun avvalo har narsani inkor etish beboshlik va ayish ishratdan qurol sifatida foydalanmoqda din va allohni tan olmaydigan insonning betiyiq yashashi mumkinligini iddao qilayotgan bu nuqtai nazarga qarshi aql mantiq va chuqur bilim yordamida allohning borligi va dinni tushuntirish orqali kurashish kerak yomonliklar uya qurgan joylardagi kayfu safo insonlarni baxt saodatga emas og'ir oqibatlarga olib borishini isbotlab berish darkor shunday yanglish fikrlarga o'ralashib qolgan talabamni uzoq tinglagach javobining qanday bo'lishiga o'zim ham qiziqayotgan savolni berdim alloh va dinni inkor etish barcha qonun qoidalarni toptash jamiyat qabul qilib bo'lmaydigan turli nomaqbul xatti harakatlar bilan qanday qilib baxtli yashamoqchisan mana shunday tiyiqsizlik bilan yashayotganlar baxtli ekanligiga ishonasanmi ma? masalan o'zingni baxtiyor deb hisoblaysanmi eng muhimi shunday yashar ekansan vijdonan va aqlan xotirjammisan savolim mehmetni qiynab qo'ygandi boshini ham qilgancha gapni qayerdan davom ettirishni chamaladi zo'raka javob berayotgandek ketma ket yo'talib qo'ydida past ovozda javob qaytardi ha ustoz xotirjamman ortiqcha gapirmadi xotirjamman degani bilan ayni paytdagi ahvoli buning mutlaqo aksini ko'rsatib turardi mehmet ziyrak yigit agar savolimga boshqacha javob qaytarsa shu kungacha o'zi himoya qilib kelgan fikrlar yer bilan bitta bo'lishini juda yaxshi tushunib turibdi bunday ahvolga tushishni albatta istamayapti u mushkul holatdan chiqish uchun savollarimga batafsil javob qaytarish o'rniga boshqa savollarni o'rtaga tashlab vaqtdan yutishni ko'zlayotgandi bezovtaligini yashirolmasligiga ko'zi yetdi chog'i paydar pay savollar yog'dira boshladi ustoz sizni to'g'ri tushungan bo'lsam bu koinotning bir yaratguvchisi borligini hayotimizni o'sha yaratguvchining amrlariga ko'ra tartibga solishimiz kerakligini uqtiryapsiz shundaymi boshimni ha degandek silkidim bu olamning albatta bir yaratguvchisi bo'lishi shartmi hamma narsa o'z öz, o'zidan sodir bo'lishi mumkin emasmi albatta xudoga ehtiyoj bormi moddiyyunchilik va dahriylikning tamalini tashkil etadigan savol bo'ldi bu ehtimol bu savol asosiy mavzuga o'tishimizga turtki berar balki talabam meni sinab ko'rmoqchidir mehmet avvalo savolga aniqlik kiritib olsak tushunishimcha sen allohning mavjud emasligi va unga ehtiyoj yo'qligini davo qilyapsan hayotdagi lazzatlardan bebahra bo'lmaslik uchun moddiy ma'naviy cheklovlarga qarshi chiqyapsan balki sen ham sen kabi fikrlaydiganlar ham insoniy va vijdoniy mas'uliyatdan qochish uchun eng oson yo'l sifatida allohni inkor qilishni tanlaysizlar ammo shuni bilki biz uchun alloh bor butun koinotni ham u yaratgan koinotning ibtidosi bo'lgani singari oxiri ham bor inson bu dunyoga imtihon uchun kelgan o'lgandan keyin esa hisob kitob qilinadi ko'rib turibsizki bir birimizdan anchayin uzoqmiz ustoz dedi mehmet umidsiz ohangda qarashlarimiz orasida yer bilan osmoncha farq bor bu ahvolda til topisha olmasak kerak deb o'ylayman ko'zlaridagi chorasizlikni ko'rib unga dalda bermoqchi bo'ldim mehmet sen haliyam mening aziz mehmonimsan sen. seni uyimga so'roq savol qilgani yoki ya yuragingni siqib suvni ichgani chaqirmadim biz shunchaki suhbatlashyapmiz xolos kelishishga murosa qilishga majbur emasmiz fikrlarimizni o'rtaga tashlaymiz mantig'imizga mos kelsa olamiz kelmasa tortinmasdan rad qilamiz o'zingni imtihonda o'tirgandek his qilma men bu yerda sening ustozing emas dam olish kunlarini birga o'tkazmoqchi bo'lgan do'stingman mehmet bu gapimdan rosa sevindi katta rahmat ustoz meni shu yergacha olib kelgan narsa ham aynan sizning e'tiboringiz edi ha ustoz albatta gaplashishimiz kerak hamma hammasini bugun gaplashib olishimiz zarur hech bo'lmasa mavzuni boshlab qo'yaylik o'ylashimcha qochish foydasiz insonning o'ziga ziyon shuning uchun ham bu masalalarga kirishishimiz kerak ammo qanday qayerdan boshlayman bilmayman bu juda oson dedim mehmetni xotirjam qilish uchun jilmayib men hozir dasturxonni yangilayman biroz tamaddi qilib olamiz keyin o'rindiqqa suyanib olib choy ichgancha suhbatni davom ettiramiz bu orada oldimizga bir nechta kitoblarni qo'yamiz va bafurja ochiqchasiga gaplashamiz sen ichingda borni tortinmay to'kib solasan men esa fikrlarimni aql mantiq tarozisida tortgan holda ilmiy izohlari bilan tushuntirishga harakat qilaman ya'ni ikki karra ikki to'rt bo'ladi deyishimiz kerak olti bo'ladi desak bu mantiqsizlikni mantiqli deya qabul qilishimizga to'g'ri keladi va ikkimiz ham natijaga erisha olmaymiz kelishib olaylik mavzularni tortishib emas bir birimizni o'zaro tinglab hal qilamiz nima deysan mehmetga ham bu fikr ma'qul keldi shekilli xo'p degandek bosh irg'adi xohlasang mavzuni muhimrog'idan ya'ni alloh va yaratilishdan boshlasak ya'ni koinot yaratilganmi yoki o'z o'zidan paydo bo'lganmi moddalar azaliymi yoki ularning ham bir ibtidosi va yaratuvchisi bormi mana shu savollar orqali mavzuni eng muhim jihatlarini ko'rib chiqaylik maylimi siz nima desangiz shu ustoz bu usul menga ma'qul albatta avval mana shu hayotiy masalalarga to'xtalishimiz kerak har bir ibtidoning intihosi bor ko'rib <görup> chiqmoqchi bo'lgan mavzularimizning salmog'idanmi mehmetning yuzida xavotir aks etgandi uzoq safarga chiqadigan ammo boradigan manzilini bilmaydigan odamning ahvoliga o'xshardi uning hozirgi holati yo'lga chiqmoqchi bo'lgan u keyin fikridan qaytgan odamdek u ham fikrini o'zgartirmasdan otni qamchilashim tezroq so'z boshlashim kerak suhbatimizni qanday o'tkazish haqida kelishib olganmiz endi mavzuga kirishsak ham bo'laveradi gapni koinotning yaratilishiga ilmiy jihatdan yondashuvchi katta portlash nazariyasini tushuntirishdan boshlamoqchi bo'ldim bir tanishim bilan tonggacha tortishib chiqqanmiz o'sha suhbatimizdagi mavzularni o'zligini qidirgan odam nomli kitobimda batafsil bayon qilganman falakning gardishini qaraki oradan shuncha yil o'tib yana shu mavzuda bahs munozara yurityapman ruxsating bilan o'sha kitobimdan bir parcha o'qib bersam so'nggi yillarda ayniqsa g'arblik olimlar qur'oni karimning yaratilish haqidagi oyatlarga juda yaqin bo'lgan katta portlash nazariyasi haqida gapira boshlashdi bu nazariya koinotning ibtidosi borligi haqidagi haqiqatlarga tayanadi nazariyaga ko'ra koinot va galaktikalar ilk boshda issiq va o'ta zich yaxlit modda holatida yaratilgan ushbu zich modda juda qattiq portlashi natijasida fazoga yoyilgan bular koinotni tashkil etadigan energiya va modda parchalari edi keyin modda bo'laklari va radiatsiya paydo bo'layotgan koinotning modeliga mos holda va nisbatda taqsimlandi asos tayyor bo'lgach atomlar oldindan tayyorlab qo'yilgan aniq bo'lgan batartib model ustida jamlandi biz fizika va kimyo qonunlari deb ataluvchi mexanizmlar ishga tushdi proton neytron va og'ir elementlar hosil bo'ldi yulduzlar va quyosh paydo bo'ldi galaktikalar shakllandi so'nggi paytlardagi ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatmoqdaki ta koinot sur'atla kengayib galaktikalar bir biridan uzoqlashib bormoqda xuddi shu kengayish jarayonlari teskari aylantirilsa butun boshli koinot kichraya kichraya bitta modda holiga keladi olimlarning izlanishlari koinotning nol nuqtadan boshlanganini ko'rsatmoqda osmondagi yulduz va sayyoralar uzoq muddatga avval gaz keyin esa suyuq holda cho'g' bo'lib yonar ekan yer yuzi barchasidan avval qattiq holga kelib yashashimiz uchun qulay bo'lgan qobiq paydo qilingan shu jihatdan olib qarasak dunyoning yaratilish va shakllanishi samovot va boshqa sayyoralardan avvalroq sodir bo'lgan arz va samovot bir biriga yopishgan edi so'ng biz ularni bir biridan ayirdik ma'nosidagi oyatda avvaliga dunyo va samovot bir biriga yopishgan bo'lib keyinroq ajratilgani ma'lum bo'ladi bu asrlar o'tib zamonaviy ilm fan tarifidan ham tasdiqlangan bir qancha olimlar esa anbiyo surasining o'ttizinchi oyatida har narsani suvdan yaratdik deyilganida suvdan murod efir moddasi ekanligini aytishadi shu yerga yetganimizda mehmet gapga aralashdi ustoz bir daqiqa to'g'risi bu narsalarni na aqlimga sig'dira olmadim xo'p nima ekan o'sha sen aqlingga sig'dira olmagan narsa shu Şu... yo'qdan bor qilish masalasi bo'lishi mumkin emas bir modda qanday qilib yo'qdan bor qilinadi buni tushunishim qiyinga o'xshaydi menga qara o'g'lim dedim vazminlik bilan biroz sabrli bo'lib oxirigacha eshit gaplarimni o'shanda bilib olasan tushunmagan narsalaringni ham keyin rahmat deysan mana keyingi sahifada xuddi sen so'ragan savolga javob turibdi eshit allohning ikki xil ijodi bor biri ibdo ya'ni hechdan yo'qdan bor qilish ikkinchisi esa insho ya'ni yaratilgan unsurlarni bir joyga to'plab yangi maxluqot yaratish butun moddalarning asosini tashkil etuvchi va koinotning ilk javhari bo'lgan efir moddasi ham yo'qdan yaratilgan bu modda ilohiy hikmatga ko'ra parchalanib atom energiya va boshqa asos bo'luvchi moddalar vujudga keltirilgan xuddi mana shu yaratish ishi bir martaga xos bo'lib inshoga ya'ni mahluqotlarning mavjud elementlaridan yaratilish jarayoniga yo'l ochgan avvalda modda bir martada keragicha yaratib bo'lingan biroq har bahorda qaytadan vujudga keladigan million million o't o'lanlar dov daraxtlar shakli rangi ifori bilan avvalgi bahordagisining o'zginasi emas ularning bari har bahorda yo'qdan yaratiladi yo'q degan ilohiy amrga ko'ra yo'qdan yaratilish hodisasining mohiyatini yaxshi bilib olish kerak biz yo'q deb biladigan hamma narsani ularning moddiy holati bo'lmasa ham alloh bilib turadi shunday ekan hech narsa ilohiy ilm doirasidan chetda emas aytaylik modeli namunasi misli va o'xshashi umuman bo'lmagan biror narsa yaratildi deb tasavvur qilaylik bu hodisa bizningcha yo'qdan hechdan yaratilishdir ammo shuni unutmaslik kerakki bizga ko'ra modeli va o'xshashi bo'lmagan narsa ilohiy ilm doirasida mavjud bo'ladi o'sha mahluqot ya'ni o'sha narsa moddiy ko'rinishga o'tib modda olamiga chiqmaguncha biz u haqida bilolmaymiz chiqqach yo'qdan yaratildi deymiz faqat bu bizning aql doiramizning izohidir va bizningcha yo'qdan yaratilgan hisoblanadi ilohiy ilm doirasiga ko'ra unday emas chunki ilohiy ilm doirasida o'sha ma'lumot o'sha modda mavjud shunchaki hali hanuz moddiy holatga o'tmagan xolos yaxshi allohning bor qilishini ham yaratishini ham qabul qilaylik unday bo'lsa qanday qilib yana moddani yo'q qilishi mumkin bunga biror misol bormi bu savolingga javobni yana shu kitobdan izlaymiz har yili bahorda yangidan yaratilayotgan nabotot olami vakillarining shoxlari yaproqlari va mevalarning ko'rinishi hidi shakli va o'zlariga xos xususiyatlari qish kelgach yo'q bo'ladi uydagi pechkaga o'tin tashlab yoqsak o'tinning yonib kulga aylanganini ko'ramiz shu asnoda o'tinning shakl shamoyili og'irligi hidi rangi va ko'rinishi yo'q bo'lganini ko'ramiz agar kulini chiqargan energiyasi va tutunini to'plasak o'tinning og'irligini aniqlay olamiz ammo uning rangi tuzilishi va hidi singari sifatlarini qaytara olmaymiz chunki ular yo'q bo'ldi astronomiya olimlari so'nggi yillarda amalga oshirgan bir qancha ilmiy tadqiqot ishlariga nazar solsak yer kurramizdan bir necha barobar katta bo'lgan yulduzlarning qora tuynuk deb nomlangan va mohiyati hech kimga ma'lum bo'lmagan joyga kirib g'oyib bo'lishi hamda modda olamidan chiqib ketishiga guvoh bo'lamiz o'sha qora tuynukning tortishish kuchi juda katta ekanligi aytilmoqda qora tuynuklar issiqlik yorug'lik tovush va har qanday radiatsiyani bir onda yutib yo'q qiluvchi ulkan yulduzlar hatto galaktikalarni domiga tortuvchi tubsiz quduqqa o'xshaydi o'sha qora tuynuklar abadiy olamga o'tish darvozasi sifatida talqin qilinmoqda mehmet ohistagina o'rindiqqa suyandi da ko'zlarini yumdi nimalarnidir pichirladi nima deganini tushuna olmadim ammo miyasida turfa fikrlar g'ujg'on o'ynayotgani aniq edi kitobning kitobi bo'lmasmi mehmet ko'zlarini faqatgina qorachiqlarini emas balki butun vujudini borlig'ini yashirish uchun yumgandek edi chakkalarda bo'rtib turgan tomirlarning harakatidan savollari tashqariga toshadigandek bo'layotgandi go'yo shu tahlid biroz o'tirdi keyin xuddi bir narsa topib olgandek o'rnidan sakrab turdi oddiy moddalar oddiy moddalar sodda hosilalar sekin asta shunday tartibli tizimlarni yuzaga keltirgan oxir oqibat hozirgi holatga kelgan bo'lishi mumkin emasmi ya'ni o'z öz o'zidan paydo bo'lishi haqida gapiryapsan shundaymi deya savol berdim mavzuni yanada kengroq tushuntirish maqsadida shunday desak ham bo'ladi miyig'imda kulib qo'ydim bu qanday bo'lishi mumkin xohlasang sen aytayotgan o'sha sodda hosilalarni moddalarning tamali bo'lgan atomlarni yaqindan tanib olaylik keyin savolning javobiga o'tamiz moddani tanish uchun avvalo uning asosini tashkil etuvchi atomlarni yaxshi bilishimiz kerak shu mavzudagi kitoblarni varaqlasak atomlar haqida koinotning asosini tashkil etuvchi modda sifatida so'z yuritilganini ko'ramiz atomlarning turli miqdorlarda jamlanishi natijasida elementlar elementlarning turli shaklda birlashishi natijasida molekulalar paydo bo'ladi atrofimizdagi olam uning ichidagi son sinoqsiz jonli jonsiz narsalar shu molekulalardan tarkib topgani hammamizga ma'lum atomlarning xoh o'zaro muvozanatli harakatlanishi xoh <laughs> qo'shnilari bilan aloqaga o'tishini ta'minlash uchun to'rt qavatdan iborat o'ziga xos qonuniyat joriy etilgan nihoyatda mukammal va muvozanatda bo'lgan bu qonuniyat tufayli koinot ham odamzod ham mavjud bo'lib turibdi gap shundaki o'sha qonuniyatni paydo qiluvchi to'rt qavatdan biri bo'lgan yadro energiyasi bo'lmasa atom yadrosi tashkil topmasdi kuchsiz energiya deb nomlanuvchi quvvat bo'lmasa elektronlar ham paydo bo'lmasdi elektromagnit energiya bo'lmasa edi atom ham paydo bo'lmas va tortishish kuchi yo'q bo'lsa dunyo ham quyosh ham biz ham bo'lmasdik qisqasi bu qavatlardan birining yo'qligi hatto ulardagi xatolik ham koinotning yakuni demakdir albatta bu yerda atomlarning naqadar kichik ekanligini ham hisobga olishimiz kerak bir santimetr kub havoda besh million karra besh millionta atom mavjudligini tasavvur qilsak atomlar va ulardan tashkil topgan koinotning yaratilishidagi sinoatlar yanada oydinlashadi aytaylik bir sinfda o'qituvchimiz sinfdagi yigirma o'ttiz kishi bir biri bilan gaplashayotganida so'zlari aralashib ketmasdan atomlar yordamida katta tezlikda qulog'imizga yetib keladi xuddi shu atomlar quyoshning nuri harorati va yettita rangini sinfga ham olib keladi pechkalarimizdan chiqayotgan issiqlik ham atomlar yordamida atrofga yoyiladi o'sha paytda uzoq uzak uzoqlardan radio momo qaldiroq ovozi yoki tanaffus uchun chalingan qo'ng'iroq ovozini ham eshitishimiz mumkin bu ishlarning bari atomlarning sharofati bilan amalga oshadi sinfimiz atrofini minglab inson o'rab olib turli til va shevalarda past baland ovozda gapirsa ham shu atomlar ularni bir biriga aralashtirib bi yubormay shitob bilan bizga yetkazadi bir odam bir paytning o'zida besh oltita ishni bajarsa masalan qo'shiq kuylayotib boshqa birovga quloq tutsa bu orada yozuv yazı yozib miyasida turli hisob kitoblar qilsa uni ko'kka ko'tarib rekordchi deb e'lon qilamiz holbuki jonsiz ko'zsiz aqlsiz va shuursiz bo'lgan shu kichik atomlarning bir paytda minglab funksiyalarni bekamu ko'st aralashtirib yubormay adashmay mukammal tarzda bajarishi lol qoldiruvchi hodisa emasmi shu kichik atomdan tortib ulkan galaktikalarga qadar o'z hukmini o'tkazayotgan bu quvvatlarni o'ta nozik hisob kitoblar asosida ishlatayotgan koinotdagi nizom va muvozanatni benihoya ilm va qudrat bilan boshqarib turgan kuch kimga tegishli bu aqlga sig'mas hisob kitoblarni qaysi tasodif yoki tabiat bajara oladi boshqa misol keltirsam qum shag'al temir va sement bir joyda turganini tasavvur qilaylik agar usta reja loyiha bo'lmasa bu materiallar tasodifan birlashib ulkan saroy qurishi mumkinmi menimcha biz insonlar koinotdagi nizom mukammal tartib va hayratga soluvchi ajoyiblikni turli qonuniyatlar bilan izohlab masalani hal qildik deb o'ylaymiz holbuki o'sha qonuniyatlarni kashf etish bilan ish bitmaydi muhimi o'sha qonuniyatlar emas balki ularni paydo qilgan qudrat sohibining borligini tan olib uni yaqindan tanishdir insonda qiziqish degan narsa bor o'sha qiziqish orqali o'zimiz kashf etayotgan narsalarning yaratuvchisiga nisbatan hayratimiz yanada ortishi va uning kim ekanligini tushunib yetishga harakat qilishimiz kerak kichkinagina anjir urug'idan ulkan anjir daraxtini va uning mevalarini paydo qilgan atom zarralaridan koinot va ichidagi jonli jonsiz maxluqotni yaratgan to'rt asosiy quvvat bilan borliqni muvozanatda ushlab turgan tengsiz qudrat sohibiga nisbatan qanday qilib beparvo bo'lish mumkin shuncha sinoatlarni kashf etib ularning yaratguvchisidan bexabar bo'lish to'g'rimi koinotni tabiat yarata oladimi savollarim temirchining bolg'asi kabi og'ir zarbalar berayotganini sezib tursamda mehmetning miyasiga in qurib olgan qoidasiz yashash falsafasi degan tushunchani tag tomiri bilan qo'porib tashlashiga umid qilayotgandim u qancha yashirmasin zehnida mahkam o'rnashgan puch g'oyalarning asosiga dars ketgani yuz ko'zidan shundoqqina bilinib turardi balki o'zi ishonib yurgan kezi kelganda boshqalardan qattiq himoya qilgan o'sha yanglish tushunchalarning bir hamlada yer bilan yakson bo'lganini qabul qila qilaolmayotgandi yengilgan kurashga to'ymas deganlaridek mehmet ham so'nggi bor hujumga o'tdi olamdagi bu muvozanat va tartib intizomni tabiat nazorat qiladi uning o'ziga xos boshqaruv mexanizmlari bor unga ko'ra mantiqli menga qolsa hech qanday ma'noga ega bo'lmagan bu iddaoga javob berishga majbur edim modomiki tabiat mavzusini boshlar ekansan seningcha har narsani tabiat yaratgan ekan kel avvalo o'sha tabiat degan tushunchaning o'zini yaxshilab tushunib olaylik tabiat nima o'zi shu bahona mavzuga doir bilimlarimizni yangilab olamiz bilamizki tabiat deyilganda suv havo quyosh va tuproqni ko'z oldimizga keltiramiz ya'ni tabiat mana shu to'rt asosiy unsurdan tashkil topadi boshqacha aytganda 107 elementdan paydo bo'lgan olamdir agar olamni tabiat yaratdi deydigan bo'lsak unda o'sha tabiatdan so'rab ko'raylik sening ilming bormi agar tili bo'lsa edi yo'q derdi xo'p yaxshi aqling va irodangchi javob yana yo'q bo'ladi qo'l oyog'ing va ko'zing bormi yo'q millionlab galaktikalar yulduzlarni yarata olasanmi yo'q shu murakkab tizimli koinotni o'z qoidalaring bilan boshqara olasanmi yo'q unday bo'lsa inson yarata olasanmi yo'q Mehmetga yuzlandim butun vujudi bilan meni tinglayotgandi bu fursatdan foydalanib qolish uchun davom etdim ana ko'rdingmi Mehmet? tabiat ham shu koinotning o'zidir holbuki koinot ham o'z öz o'zini yarata olmasligini yuqorida ko'rib chiqdik unday bo'lsa tabiat deb ataluvchi shu ki, kuch qudrat nima degan savol tug'ilishi mumkin javob shuki agar tabiatga hukmini o'tkazuvchi qandaydir kuch energiya mavjud bo'lsa u koinot emas demak bir yo'l qoldi u ham bo'lsa koinotga ham hukmi o'tadigan qudrat sohibi allohdir olamda ro'y berayotgan jarayonlarni tabiat yaratdi tabiat qildi deb oson qutulish mumkin emas chunki har bir jarayon buyuk nizom va mukammal intizom ichra amalga oshirilmoqda har bir faoliyatda biror foyda va hikmat ko'zlanib bajariladi har bir narsa shuurli mezon bilan yaratiladi hech narsa bekordan bekorga emas hech qaysi mahluqot o'z holiga tashlab qo'yilgan emas bu mukammal ishlarning barini aqlsiz shuursiz tabiatga havola etib tabiat yaratdi deyish mumkin emas ilm iroda va qudrat egasi bo'lmagan ojiz tabiat albatta xoliq bo'lolmaydi ya'ni yarata olmaydi so'zim yakunida mehnet bilan nigohlarimiz to'qnashdi yuzida tund bir ko'rinish biroz hayajon sezilardi bu orada rafiqam meva olib keldi suhbat qanchalik ta'sirli ekanligini bilish uchun hazil qilgandek gapirdi bo'ldi ey holitbey mehmonni charchatib yubordingizku faqat o'zingiz gapiryapsiz yigitchaga imkon bering u ham gapirsin dedi mehmet darhol javob qaytardi yo'q yangi ustoz meni charchatganlari yo'q aksincha men u kishini toliqtirib qo'ydim bu mavzular men uchun juda muhim yana ancha muncha suhbatlashishimiz kerak hali yo'lning boshidamiz ham meva yeb ham suhbatimizni davom ettirdik bu orada tinimsiz telefon qo'ng'iroqlariga ham javob berayotgandim xuddi hammasi oldindan kelishib olgandek negadir talabalarim ketma ket, -ket qo'ng'iroq qilayotgandi har birining o'ziga yarasha muammosi bor har biriga qo'ldan kelgancha yordam berdim oxirgi qo'ng'iroq Ada pazaridagi qishloqlardan birida yashaydigan qizdan keldi uning oilasi ro'mol o'rab namoz o'qishiga qarshi chiqayotgan ekan men unga oilasi bilan tortishib ular bilan teskari bo'lmaslikni hamma narsaning davosi vaqt ekanligini sabr qilishini uqtirdim ustoz ko'rib turibmanki faqat men bilan emas balki barcha talabalaringiz bilan ham juda samimiy gaplashar ekansiz to'g'risi o'zgalarning muammolarini xuddi o'zingiznikidek jon kuydirishingizga qoyil qoldim shunday qilishingiz shartmi ha mehnat bu juda muhim buning ikkita sababi bor birinchidan talabaning har bir muammosini eng yaxshi tushunuvchi inson bu ustozi talabalar o'z ustoziga ishonishi lozim agar shu ishonch mustahkam bo'lsa yoshlar muammolarining aksari oila jamiyat yoki ko'chaga toshib chiqmaydi o'qish joyining o'zida hal qilinadi shuning uchun ham biz ustozlar bu borada tirishqoq bo'lishimiz qo'ldan kelgancha g'ayrat qilishimiz lozim ikkinchidan men ham bir paytlar talaba bo'lganman mening moddiy imkoniyatlarim cheklangandi ustozlarim mening moddiy va ma'naviy ehtiyojlarim borasida ko'p fidokorlik qilishgan menga har doim yordam qo'lini cho'zishgan ular o'z vaqtida yordam ko'rsatishmasa edi balki o'qishni bitirolmasdim hayot zarbalariga dosh berolmay yomon yo'llarga kirib ketishim mumkin edi bugun esa men ham talabalarimning muammolariga oz da yordam ber olsam ustozlarimning ruhi shod bo'lishiga ular oldidagi qarzimni uzishimga umid qilaman shunda vijdonim taskin topadi mehnitning chehrasida po'rtanali dengizning haybatli to'lqinlari ichra g'arq bo'layotgan insonning holi ko'rinardi nigohi ichki dunyosidagi qiyomat qoyimdan so'zlardi boshini ham qilib olgan bir nimasini yo'qotib izlayotgan kishidek ko'zlari nuqul yer chizardi birozdan so'ng menga yuzlandi qani qaniedi hamma ustozlar ham siz kabi o'z talabalari bilan shug'ullansa edi ishoning jamiyatdagi aksar muammolar o'z o'zidan barham topgan bo'lardi chunki har bir talabaning eng katta ehtiyoji bu e'tibor va mehr agar shu narsalar ularga berilsa jamiyatda ko'p narsa tuzaladi men shunday deb o'ylayman afsuski avvallari bu masalada omadim chopmagan hozir tushunib yetdimki talabalaringiz juda omadli ekan mehmetga e qaradim yuzida pushaymonlik alomatlari zohir edi boy berilgan yillarning mag'zunligimi bu uning bu holiga juda achindim uning ham iymon haqiqatlarini anglashini ich iç ichimdan xohlar va robbimga e yolvorayotgandim bu mard yigit puch g'oyalar girdobida mahf bo'lmasligini istardim mevalardan tatib ko'rgan mehmet qo'llarini yuvmoqchi bo'ldi unga yuvinish xonasini ko'rsatdim so'ng sochi uzatdim ustoz meni xijolatga qo'yyapsiz dedi yuzlari qizarib ketgandi uning bu ko'rinishi hali insoniyligini butkul yo'qotmaganini bildirardi demak uning yaxshi tomonga o'zgarishiga umid qilsam bo'ladi unday dema mehmet bizning ham e'tiqodimizda ham urf odatlarimizda uyga kelgan mehmonning o'rni qiymati baland sen esa aziz mehmonimsan mehmet mendan tortingani uchun sigareta chekolmayotgandi qani balkonga chiqa qol tutatib olishing kerakka o'xshayapti dedim unga rahmat ustoz go'zallik va mukammallik bilinishni istaydi mehmed sigareta tutuni bilan ichidagi g'alayonni sal bo'lsada bostirishga uringandek bo'ldi chekib bo'lgach ustida turli kitoblar yoyilgan yong'oq daraxtidan yasalgan bejirim stol atrofida yana jam bo'ldik u devordagi suratlarga ko'z yugurtirarkan bittasiga termilib qoldi suratdagi ajoyib manzara chetiga shu so'zlar yozilgandi bu yerda mehmonsan va bu yerdan boshqa joyga ketasan mehmon bo'lgan kishi o'zi bilan birga olib ketolmagan narsalarga bog'lanib qolmasligi kerak bu manzildan ketganingdek shahringdan ham bu foniy olamdan ham ketasan shunday ekan aziz bo'lib ketishga harakat qil bu so'zlar mehmetga qattiq ta'sir qildi chog'i bir muddat o'yga tolgancha jim o'tirdi so'ng shunday savol berdi ustoz alloh koinotni nima uchun yaratgan bo'lishi mumkin yaratmaganida dunyo ham insonlar ham bo'lmas hozirgidek muammolar ham bo'lmasmidi dunyoning foniy ekanligi to'g'risidagi haqiqat mehmetning ongida aks sado bera boshlagandi buni ko'rib ichimda miltillab turgan umid shulasi birdaniga gurirlab ketdi bu oddiy emas anchayin jiddiy savol iymon masalalarining asosini tashkil etuvchi muhim savol uning javobini yaxshi tushunib olmasa xayolini band qilib turgan shubha gumonlardan xalos bo'lolmaydi juda ajoyib savol berding har bir savoling qanchalar zukko ekanligingni ko'rsatyapti dedim unga iltifot qilish uchun savolning javobiga keladigan bo'lsak koinotni yaratish allohning xohishi bu xohishning sabablarini so'rash yaratilganlar sifatida bizga to'g'ri kelmaydi faraz qilaylik bir boy odam ko'nglida o'tkazgan savob amalini bajarish uchun kambag'al g'ariblarni to'plab ularga kiyim kechak bersa yedirib ichirsa sovg'a salomlar inom qilsayu ulardan nega bunchalik yaxshilik qilyapsan bunaqa savob ishlarni qilmasang ham bo'ladiku desa andishasizlik bo'ladi to'g'rimi xuddi shuningdek alloh koinotni nega yaratgan deya savol berish biz bandalarga to'g'ri kelmaydi bu masalaga o'z aql o'lchovlarimiz bilan izoh berishga harakat qilsak ham baribir natijaga erish olmaymiz chunki yaratguvchi zot borliqni nima uchun yaratganini o'zi izohlab bermasa biz ojiz bandalar buni izohlay olmaymiz bunga harakat qilsak ham baribir ma'lumotlar yetarli bo'lmaydi ammo bu savolga javob tariqasida shularni ayta olaman avvalo shuni bilishimiz kerakki alloh koinotni ehtiyoji borligi uchun yaratmagan balki bu o'zigagina ayon bo'lgan istak bilan bog'liq bu borada bilishimiz kerak bo'lgan yana bir xusus shuki yaratilganlar allohning inoyat va inomi lutfu karami ehsonu marhamatiga muhtojdir butun maxluqotni yo'qdan bor qilib yaratgan ularga ulkan inomlar taqdim etgan va barcha hojatlarini muhayyo qilgan shu bilan birga ularga abadiy hayot va'da qilayotgan allohdan koinotni nega yaratding deb so'rash insofdanmi mehmet yetarli javob olgan ko'rinadi darhol navbatdagi savolini so'radi mayli siz aytgancha bo'lsin ham deylik ya'ni alloh bor ekan nega uni ko'rmaymiz fazo zabt etilayotgan davrda yashayapmiz borligi ma'lum bo'lgan hamma narsa aniqlanmoqda agar alloh bo'lsa edi uni ko'rgan bo'lardik ko'zimiz bilan ko'r olmagan texnologiyalar ham aniqlay olmagan narsaga qanday ishonamiz bu savol iymon inkor zamirida doim tortishilib kelinayotgan masalalarning eng avvalida keladi ehtimol bu savol insoniyat yaratilganidan beri beriladi va qiyomatgacha so'raladi inkorni <imkörünü> va iymonsizlikni da'vo qiluvchilar puch iddaolarini tushuntirish uchun oddiy insonlarni shu kabi savollari bilan chalg'itadi shu yo'l orqali zehnlarni loyhalatib ularni o'zlari istagan yo'lda yurgizish paydo bo'ladi mehmet menga katta qiziqish bilan qarab turardi javob qaytarishga kirishdim insonning ko'zi koinotda mavjud bo'lgan hamma narsani ko'rishga mo'ljallanmagan ko'zimizning ko'rish doirasi nihoyatda chegaralangan uzoq masofalardagi narsalarni ko'rmaganimizdek biz bilan birga yashaydigan ko'p narsalarni ham ko'rmaymiz masalan mikroblar bakteriyalar ultra binafsha nurlariyu elektr zaryadlarini ko'rmaymiz ammo borligiga ishonamiz aslida ko'rish bilan anglash tushunchalarini bir biriga aralashtirmaslik kerak ishonish aql va zehn ishi bo'lsa ko'rish ko'zning vazifasi ko'z hamma narsani ko'rmaydi shuning uchun ba'zi narsalarni zehn quloq va til orqali bilish mumkin misol uchun tovushlar olamini qulog'imiz bilan ko'ramiz tam olamini tilimiz orqali ko'rganimizdek hidlarni burnimiz orqali aniqlaymiz birovga radioga qarabyborchi nima deyotgan ekan desang u kishi radioni ko'zi bilan emas qulog'i bilan eshitib unda aytilayotgan gaplardan xabar beradi boshqa bir, bir kishiga sho'rvaga qarab yuborchi desang u qozondagi taomni ko'zi bilan emas balki tili bilan totib ko'rib mazasini aytadi gulni hidlashga yuborilgan kishi uning isini burni bilan hidlab ko'radi yo'qsa ko'z bilan na sho'rvaning ta'mini na gul iforini yoki radio ovozini eshitib bo'lardi yoki bularni ham rad etaylikmi aqlimiz yer sayyorasining quyosh atrofida aylanishini ta'minlaydigan tortishish kuchining bor ekanligini bilib turgan bo'lsa ham ko'zimiz ko'rmayapti deya uni ham inkor etamizmi shafqatli mehribon va oq ko'ngil inson deb ta'riflanadigan kishining kamchiliklarini ko'zimiz bilan ko'rmaganimiz uchun inkor etolmaymiz chunki ma'naviy kuchlar ko'z bilan emas aql bilan qalb bilan his qilinadi tushunib yetiladi bir inshootni ko'rib shu ajoyib san'at asariga qaranglar deganimizda unga ko'z bilan emas ko'proq aqlimiz bilan qaraymiz chunki ko'z san'atni emas tosh betonni ko'radi undagi san'atni ko'rayotgan narsa aqlimizdir ko'zim ko'rmagan narsaga ishonmayman deguvchilar bu gapi bilan aql quloq til va burunning vazifasini ham ko'zga yuklayotgan bo'ladi bu yanglish holat natijasida ko'rmaganimga ishonmayman deya yana bir xatoga yo'l qo'yadi mehmet gapimni bo'lib boshqacharoq savol suradi maqsadi mavzuga yanada chuqurroq kirib borish edi ustoz aytingchi allohning o'zi qanday u qanday paydo bo'lgan allohning kimga nimaga o'xshashi yoki qandayligini inson aqlining cheklangan o'lchovlari bilan idrok etishning iloji yo'q cheklangan aql bilan chek çik chegarasiz hududlarni qamrab ololmaganimizdek allohning ham zotini bilolmaymiz inson va koinotni yaratgan alloh o'zi yaratgan maxluqlariga o'xshamagani uchun ham hech qanday qiyoslashning iloji yo'q biror suratga qarasak uning rassom qo'li bilan ijod etilgani o'z o'zidan paydo bo'lib qolmaganiga mantiqan ishonamiz shu bilan birga o'sha rassomning o'zi chizgan bo'yoqlar qog'oz va mo'y qalamlarga o'xshamasligini ham yaxshi bilamiz chunki rassom eti suyagi qoni aqli va irodasi nuqtai nazaridan butunlay boshqa maxluq bo'lib chizilgan surat turidan emas aslo unga o'xshamaydi koinotni ijod qilgan alloh ham o'zi yaratgan maxluqotlar turidan emasligi uchun yaratilganlarga qiyoslanmaydi uning asari hisoblanmish biz insonlar ham robbimizni nimaga o'xshatishga harakat qilmaylik baribir mo'ljalga yetolmaymiz hayolimizga kelgan jami narsani alloh yaratgan u hech narsaga o'xshamaydi ayniqsa u qanday kimga o'xshaydi degan savollarga javoban shunday deymiz u yaratguvchi yaratguvchini yaratilganlar tushunib yetolmaydi allohni kim yaratgan degan savolga javob shu allohning zoti haqida inson aqli izoh keltirolmaydi chunki inson ham uning aqli ham maxluqdir ya'ni yaratilgan yaratilganlarning yaratuvchini anglay olishi imkonsiz zero maxluq yaratilgan xoliqni yaratguvchisini qamrab ololmaydi aql ham maxluq demak u ham xoliqini qamrab ololmaydi masalan bir pechkaning shuuri bo'lsa o'z o'lchovlari doirasida o'zini yasagan ustasini tanishga harakat qilsa nima qiladi ustani yon atrofidagilarga qiyoslash orqali tanishga urinadi ya'ni ustasi ham o'zi kabi o'tin yo ko'mir yoqishini keyin kul va tutun chiqarishini uch yoki to'rtta oyog'i bo'lishini taxmin qiladi va albatta u har bir taxminida xatoga yo'l qo'yib ustasini baribir taniy olmaydi inson ham o'z xoliqini tanish uchun o'zi bilgan narsalargagina gə qiyoslab ko'radi ammo bu qiyos haqiqatdan ancha yiroq bo'laveradi mehmet yangi narsa topgandek yana gapga aralashdi ustoz allohning qanday yaralgani haqidagi masalaga to'xtalsak allohning qanday paydo bo'lgani xususida ikkita misol keltiraman o'ylaymanki ana shunda mavzu tushunarli bo'ladi faraz qilaylik vagonlari ko'p bir poyezd turibdi vagonlarning har birini o'zidan oldingi vagon tortishini bilamiz faqat gap shundaki eng boshdagi lokomotivni kim tortadi deya so'ralmaydi chunki barcha vagonlarni tortib ammo o'zi tortilmaydigan lokomotiv bo'lmasa vagonlar harakatlana olmaydi ikkinchi misol armiya tizimida askarlar buyruqni komandiridan komandir o'zidan yuqoridagi boshlig'idan u ham tepadagi bosh qo'mondondan oladi qo'mondon prezidentdan buyruq olsa prezident kimdan oladi deyilmaydiku prezident ham buyruqni birovdan olsa unda prezident bo'lmaydi prezidentlikning xususiyati ham shunda u buyruq beruvchi shu ikki misoldan ham anglashiladiki koinot va barcha maxluqotning yaratguvchisi allohdir uni kim yaratgan deyilmaydi chunki yaratguvchi yaratilmaydi uning mavjudligi o'zining zotiga oiddir bunga insonning aql o'lchovlari yetmaydi yaratguvchi tiriltirishga ham qodir suhbatga qattiq berilib ketgani uchun bo'lsa kerak choy <-ce> kelib gapning uzilib qolgani mehmetga yoqmadi choyga <-ce> hojat yo'q <-ce> <t> edi <-ce> ustoz yaxshi gaplashib o'tirgandik deya e'tiroz bildirdi u men choy bahonasida biroz tin olishni ko'zlagan bo'lsam mehnet aksincha tinimsiz savol berardi koinotni alloh yaratdi ham deylik insonlarni yaratib imtihon dunyosiga yubordi insonlar dunyoda qilgan amallarining hisobini berish uchun o'lgandan so'ng qayta tiriltirilishi kerak men ishona olmayotgan mantiqqa ham to'g'ri kelmayotgan jihat ham shunda qayta tiriltirishda ta. o'lib joni uzilgan eti suyaklari chirib yo'q bo'lib ketgan balki yotgan joyi ham noma'lum inson jasadi qanday tiriladi menimcha buning imkoni yo'q dedi choydan bir ho'pladimda javob berishga kirishdim aslida shu savolni bergach javobi ham o'zi bilan ekanligini sezdingmi yo'qmi bilmadim mehmet qo'lidagi piyolani stolga qo'yib qanaqasiga dedi ajablanib savol berishda koinot va insonlarni alloh yaratganini insonlarni imtihon qilish uchun dunyoga yuborganini ta'kidlab o'tding to'g'rimi ha to'g'ri olamlarni yaratib insonlarni imtihon qilish uchun dunyoga yuborgan zot insonni o'lgandan so'ng qayta tiriltira olmaydimi bu savol doim so'raladi bundan buyon ham so'ralsa kerak bu haqida juda ko'p gapirish mumkin ammo savolning o'tmishi bor islom tarixida ubay ibn halaf ismli bir mushrik qo'lida chirigan suyak ushlagancha payg'ambarimiz alayhissalomning huzurlariga boradi chirik suyakni qo'lida uvalab shunday deydi alloh shu suyakni tiriltiradi shundaymi deydi payg'ambarimiz alayhissalom esa shunday javob beradilar ha shu chirigan suyakka alloh taolo jon ato etadi shu voqea sabab qur'ondagi yosin surasining 78-79 oyatlari nozil bo'ladi man <laughs> yuhyil Wa hiya bu oyatlar mazmuni quyidagicha u bizga misol keltirdi va o'z yaratilishini unutdi suyaklarni kim tiriltirur holbuki ular titilib ketgan ku dedi sen ularni ilk marta yo'qdan bor qilgan zot tiriltiradi va har bir yaratilgan narsani yaxshi bilguvchidir deb ayt bu oyatda diqqat qaratilishi kerak bo'lgan jihat insonning dunyoga kelishidagi ya'ni ilk yaratilishdagi mukammallikdir barcha insonlar yo'qlikdan borliq ya'ni haqiqat olamiga tushirilganligiga ko'ra o'lgandan keyin ham qayta tiriltirishda hech qanday qiyinchilik bo'lmaydi ha hashr <laughs> deb ataluvchi bu ikkinchi tirilish balki birinchisidan osonroq bo'lsa ham kerak mashoyihlar o'lgandan so'ng qayta tiriltirishning osonligiga qo'shinni misol qilishgan qo'shinning ilk bor yig'ilishi qiyin bo'lsa ham tarqalib ketgach bir karnay ovozi bilan uni qayta jamlash osonroq bo'ladi birinchi yig'ilishganida bir biri bilan tanishgan va o'z joylarini bilib olgan askarlar keyin tarqalsa ham osongina to'plana oladi misoldagi qo'shinning askarlarini inson vujudidagi zarralarga o'xshatish mumkin o'sha zarralar o'lim natijasida tarqalib ketsada qiyomat kuni isrofil alayhissalom sur chalganidan keyin osongina jam bo'ladi hashr ya'ni o'lgandan keyin qayta tirilishning aqlga sig'masligi umumiy ma'noda ilk yaratilishdagi mukammallikni bilmaslikdan kelib chiqadi asrlar mobaynida tuproq ostida yotib chirimagan viruslar keyinchalik mos shart sharoit paydo bo'lgach qayta tirilarkan inson bolasi nega qayta tirilmasin koinotni butun maxluqotni mukammal qilib yaratgan robbimiz bo'l deya amr berib qayta tiriltirishga ham qodir beshinchi qism tugadi ibodatga kimning ehtiyoji bor suhbatga berilib ketganimizdan choynakdagi choyning qachon tugaganini sezmay ham qolibmiz mehmet nihoyat allohga bandalik vazifasidan qochuvchi insonlar tomonidan ko'p so'raladigan men kutib turgan savolni o'rtaga tashladi hammasi tushunarli ustoz ammo allohning bandalar bajaradigan ibodatga qanday ehtiyoji borki bizni ibodat qilishga majburlaydi holbuki aksariyat insonlar shu ibodatning og'irligidan allohdan uzoq yuradi ishonsayu ibodat qilmasa bo'lmaydimi alloh o'zini sevdirish uchun ham shu ibodatlarni bekor qilsa bo'lmaydimi miyig'imda kulib qo'ydim mehmet savolni jiddiy qabul qilmadim deb o'yladi chog'i izohlashga o'tdi ustoz berayotgan savollarim sizga telba teskari tuyulishi mumkin ammo men uchun unday emas hamma narsani to chuqur ildizigacha mantiqqa mos kelmagunicha so'rab surishtirishim kerak boshqa yo'l yo'q yo bu mavzularni shu yerda to'xtatamiz yoki oxirigacha tortishib ko'zlangan natijaga erishamiz uning bu gaplari samimiy edi ich ichidan kelayotgandi xuddi yolvorayotgandek ko'rinishda edi u och va chanqagan inson noz ne'matlarga to'la dasturxonga kelib qolgani kabi mehmit ham o'zi uchun juda uzoqda bo'lgan iymoniy mavzularga juda och bo'lib ayni paytda ma'naviy dasturxonda edi u shunchalik ochqagan ediki so'rayotgan savollarining javobini bir hamlada yutib yuborayotgandi albatta allohning biz bandalarining ibodatiga muhtojligi yo'q ibodatlarga ehtiyoji bo'lganlar bizmiz biz shunga muhtoj bo'lganimiz uchun robbimiz ibodat qilishimizni tinmay ta'kidlamoqda buni qanday tushunish kerak deya sinchkovlik bilan menga tikildi mehmet alloh taoloning nafaqat insonning ibodatiga balki hech narsaga muhtojligi yo'q inson esa ibodatga muhtoj chunki ma'nan xastadir ibodat esa ma'naviy jarohatlarga davo bo'ladi aytaylik shifokor bemorga naf tegadigan dorilarni tayinlasa bemor unga e'tiroz bildirmaydi nega menga bu dorilarni buyuryapsan deya e'tiroz bildirishi mantiqsizlik bo'ladi mehmet meni jon qulog'i bilan tinglardi boshini ham qilgancha ajoyib misol ekan dedi alloh bu koinotni lutfi bilan bizlarga xizmatkor etib qo'ydi va ibodatlarni ham lutfi ila bizlarga buyurmoqda toki shu ibodatimiz orqali abadiy saodatga erishaylik robbimizning insonlarning ibodatiga ehtiyoji bo'lmaganidek ularning isyoni va ibodatsizligidan u hech qanday zarar ko'rmaydi har ikki holatda ham foyda va zarar insonga tegishli bo'ladi ko'rib turganingdek ibodatlarning amr etilishida inson uchun minglab foyda bor ibodatlarni muntazam ado qilib yurgan inson tartibli hayot kechiradi qalban xotirjam bo'ladi ustoz taqdir masalasida ham xayolimda mavhumliklar bor qanday mavhumlik degandek tikildim unga alloh nima uchun insonlar hayotini taqdir vositasida cheklab qo'ygan bu ish inson irodasi va yashash istagiga aralashish emasmi bu savolni u biroz hayajon bilan ammo iddaoli tarzda so'radi har bir asar bir rejaning natijasidir har bir narsa ma'lum o'lchov asosida shakllanadi inson ham shunday ko'zning kattaligi tilning uzunligi boshning og'irligi belning xipchaligi va boshqa a'zolar ham ko'rinmas bir chegara chizig'iga bo'ysunadi vujudimizdagi atomlarni ma'lum bir hududlarda tutib turuvchi kuch mavjud bu ishda işte bizning rolimiz yo'q hujayralarimizga genetik kodlarni biz joylashtirmaganmiz genlarimizdagi ma'lumotlarni o'qib reja asosida vujudimizni bunyod etmadik bu ishlar chek çeğ chegarasiz ilm iroda va qudratning natijasidir buncha sifatlar kimga oid bo'lishi mumkin albatta allohga shunday ekan reja tuzgan ham yaratgan ham udir mavzuni teranroq anglashimiz uchun quyidagi uch tushunchani oydinlashtirib olaylik bular qazo qadar va iroda qadar allohning har bir narsani bilishi va shunga ko'ra belgilab qo'yishidir soddaroq qilib aytsak koinotning reja loyihasi hisoblanadi bo'lgan bo'layotgan va bo'lajak ishlar qadar daftarida bitilgan bo'ladi xalq tilida taqdiri azal deyiladi qazo esa qadardagi hukmlarning tatbiq etilishidir ya'ni taqdirda bitilganlarning amalda yuz berishidir iroda bu insonlardagi tanlash kuchi boshqacha aytganda oldindagi variantlardan yoki bitilganlardan birini tanlash huquqidir ustoz biroz tushunarsiz bo'ldi shu yeri batafsilroq tushuntirsangiz yanada ochiqroq bo'lishi uchun quyidagi misolni keltirish mumkin bizning qayerda qachon va nima ish qilishimiz avvaldan yozib qo'yilgan shu onda sen bilan suhbatlashishimiz ham taqdirimizga bitilgan peshonaga yozilgan deyshadi-ku. Hu? xuddi shu suhbatimiz esa qadardagi hukmning bajarilishi xolos ya'ni qazodir sen bilan suhbat qurishni tanlashimiz shunga axtlashimizga iroda deyiladi ya'ni taqdir hayotimizni rejalashtirgan va bizni ma'lum bir tomonga yo'naltirgan dastur shundaymi kel mavzuni tushunib olish uchun qadar masalasini chuqurroq ko'rib chiqaylik qadarni ikkiga ayrishimiz mumkin izdroriy va ixtiyoriy izdroriy qadarga bizning hech qanday ta'sirimiz yo'q masalan dunyoga kelish joyimiz ota onamiz shaklimiz jinsimiz va qobiliyatlarimiz shular jumlasiga kiradi bular haqida biz qaror qabul qil olmaymiz ixtiyoriy qadar esa irodamizga bog'liq narsa biz nimaga qaror qilsak nimani tanlasak va nima ish qilishni istasak alloh azaliy ilmi bilan bularni hammasini oldindan biladi xuddi shu joyi muhim ustoz ha bilaman juda muhim ko'pchilik aynan shu o'rinda xatoga yo'l qo'yadi mehmetga zimdan nazar tashladim zerikkandir deb o'ylagandim aksincha uning yuzida hayajon balqib turardi taqdirga mahkumlik qizg'in suhbatdan so'ng boshi g'ovlab miyasida po'rtanalar qo'pib ruhiyati ham toliqqandir deb o'ylab xato qilibman mehnetdagi o'rganishga bo'lgan istak hamma narsani tushunib yetish ishtiyoqining balandligini ko'rib so'zimda davom etdim aytilayotgan bu ma'lumotlar ko'pchilik tez tez ishlatuvchi taqdir asiri iborasiga izoh bo'ladi chunki bu ibora orqali alloh va taqdir aybdorga chiqariladi go'yoki insonlar beayb taqdir ularga zulm o'tkazayotgandek bu holat aslida taqdir masalasini yaxshi bilmaslik va insonning qilgan gunohlarini taqdirga to'nkab suvdan quruq chiqishni istashi bilan bog'liq masalaning tushunarsiz nuqtasi shu alloh insonni tug'ilishdan to o'limgacha bo'lgan hayoti davomida nimalarni tanlashi nimalarni istashiyu qanday hayot kechirish orzusida bo'lishini va irodasini qanday ishlatishini azaliy ilmi orqali biz hali dunyoga kelmasimizdan avval bilib shunga ko'ra taqdirimizni bitadi ya'ni alloh bizning tanlovimiz va istaklarimizga ko'ra taqdirimizni avvaldan rejalashtirib qo'ygan shuning uchun alloh va taqdirimizni ayblashga haqqimiz yo'q faqat noto'g'ri ishlarga burilib ketgan o'z irodamizni ayblashimiz mumkin mehmetning ko'zlari xuddi izlagan narsasini topib olgan boladek chaqnab ketdi bundan chiqdi insonning qanday tanlov qilishini alloh avvaldan bilgani uchun taqdiriga yozar ekanda u insonlarni majburlab o'z yo'liga yo'naltirmas ekanda to'g'ri yo noto'g'ri yo'lni tanlash ixtiyori o'zimizda ekanda mehmet juda yaxshi tushunayotgandi eng murakkab mavzularni ham oddiy izohlar orqali qamrab olayotgandi u mavzuning tamalini yaxshi tushungani uchun qo'shimcha izohlarga o'rin qoldirmasdi aytingchi taqdir ham o'zgaradimi bir ish qilayotib qo'qqisdan boshqa yumush chiqib qolsa qilayotgan ishini tashlab boshqa ishga o'tuvchi insonlar taqdirimni o'zgartirdim deyishadi ammo ular bilmaydiki taqdirni emas balki qilayotgan ishlarini o'zgartirgan bo'lishadi inson taqdir ummonida suzib yurgan kema misolidir rulni qayoqqa burmasin baribir ummon ichida bo'ladi quruqlikda emas fe'llar o'zgarishi mumkin ammo taqdir o'zgarmaydi masalan bir oynaning o'rni o'zgarishi bilan daraxtning joyi o'zgarmaydiku savollarga javob ola boshlagach mehmetning yuzida sokinlik halovat alomatlari ko'rinayotgandi suhbatimiz avvalida unda bo'lgan g'ashlik va shiddat o'rnini sokinlik egallab borayotgandi chahnoq ko'zlaridagi yoqimli nigoh lablaridagi beg'araz tabassum uning ruhida hayqirayotgan asov to'lqinlarining tina boshlaganini bildirardi uzoq davom etgan suhbatimiz asnosida uni zeriktirib qo'ymaslik uchun mehmet vaqt o'tib ketmasdan xufton namozimni o'qib olay shundoq ham kech bo'lib ketdi sen xohlasang balkonga chiqib yana bir bor o'zingga dam ber ustoz haliyam suhbatlaringiz ta'siridaman shekilli sigareta chekish ham yodimdan ko'tarilibdi men namoz o'qish uchun o'rnimdan turdim mehmet esa balkonga yo'naldi biroz tin olishimiz mehmet uchun eshitganlarini yana bir o'ylab ko'rish va xulosa chiqarishga imkon yaratishi mumkin qalbimni yuragimni va barcha tuyg'ularimni robbimga ochar ekanman birgina istagim mehmetga ham hidoyat nasib etishi edi buni shunchalik yurakdan yolvorib so'radimki ko'zlarimdan shashqator yosh oqardi ruhim va butun borlig'im bilan allohimga yolvorardim shuni aniq bilardimki alloh qullarning yurakdan samimiy so'ragan duolarini rad etmaydigan marhamat sohibidir xonaga qaytganimda mehmet o'ylanib o'tirgan ekan meni ko'rishi bilan hushyor tortdi yana yuzma yuz o'tirdik u suhbatni qolgan joydan davom ettirishni istardi inson ruhi haqida nima deysiz ustoz ruh bilan bog'liq bir ikki narsa o'qidim hech qaysisi bir biriga mos kelmaydigan farqli narsalar edi ruh deb ataluvchi narsa nima o'zi tanamizning qayerida u qanday va nima ish qiladi koinotni va undagi ajoyib tartibni yaratgan insonni esa dunyoga yuborgan alloh har bir inson uchun alohida ruh ham yaratgan koinotda ko'rsa bo'ladigan va ko'rib bo'lmaydigan maxluqotlar mavjud ko'rib bo'lmaydigan maxluqotlardan biri inson ruhidir mehmet ruh haqidagi mavzuni unchalik tinglagisi kelmadi shekilli mavzuni boshqa tomonga burdi ehtimol u o'zi ko'proq ahamiyat qaratayotgan jihatlarni izohlashimni xohlardi nega har bir musulmon kishi o'z tilida emas arab tilida ibodat qiladi alloh har bir tilni bilsa har bir bandasining yolvorishlarini eshitayotgan bo'lsa unda nega arab tilida ibodat qilishga majburlanamiz bu yerda qandaydir anglashilmovchilik bo'lsa kerak bu savol ham so'nggi paytlarda eng e'tibordagi mavzulardan biri edi savol so'rovchilarning bir qismi savol mohiyatini to'la bilmasliklari uchun o'rganish maqsadida so'raydi ammo ularning aksariyat qismi bilim doirasidan chiqib islom diniga bo'lgan xusumatlarini namoyon qilib aqllarni chalg'itish uchun ham so'raydi ammo mehmet bilish uchungina so'rayapti ma'lumki musulmon odam o'z ibodatlarida qur'oni karimning ba'zi qismlarini o'qishga majbur musulmonlarning ona tili va vatani qayer tili qanday bo'lishdan qat'iy nazar bu holat payg'ambarimiz alayhissalom zamonlaridan beri o'zgarmay keladi bir qarashda har bir musulmonning o'zi gapiradigan va tushunadigan ona tilida ibodat qilishi tabiiydek tuyuladi ammo mavzuni chuqur tahlil qilsak bilishimiz shart bo'lgan muhim ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin hamma narsadan avval duo bilan namoz o'rtasidagi farqni bilib olish zarur namozdan tashqari har qanday duoda mo'minlar istak va ehtiyojlarini robbiga istagan tilda yetkazishi mumkin bu shaxsiy masala bo'lib qulning xoliqi bilan vositasiz munosabatlari bilan bog'liqdir buning muqobil ko'rinishi bo'lgan namoz jamoaviy ibodat hisoblanadi shuning uchun namozda ishtirok etuvchilarning ham istaklari inobatga olinishi lozim jamoat bilan ado etilishi kerak ammo yakka tartibda ham ibodat qilishga ruxsat bor lekin jamoat bilan ado etilgan namoz yolg'iz o'qilgandan ustun turadi jamoat bilan o'qilgan namoz hamma uchun yagona tilda bo'lishi kerak islom dini biror mamlakat irq yoki millatning dini bo'lganida edi albatta o'sha joyning tili asos qilib olingan bo'lardi ammo butun irqlardan va dunyoning turli nuqtalarida yashovchi bir biridan batamom boshqa boshqa tillarda gapiruvchi mo'minlar uchun olamshumul din sifatida kelgan dinning shartlari albatta o'zgachadir xitoy tilini bilmaydigan turk o'sha yoqqa borsa va ko'chalarda ching chang chung degan ovozlarni eshitsa deb faraz qilaylik aniqki o'sha turk sayyoh hech narsani tushunmaydi agar azon arab tilida emas xitoy tilida aytilsa sayyohimiz hech narsa tushunmaydi namoz vaqti ham o'tib ketishi mumkin agar bu juma kuni juma namozi uchun aytilayotgan azon bo'lsa u namozga kech qolishi aniq xuddi shu kabi bir xitoylikning turkiyaga kelganini faraz qilaylik turkiyadagi musulmonlar o'z tillarida ibodat qilsa xitoylik musulmon ularga qo'shila olmaydi chunki tilini tushunmaydi shunday ekan butun insoniyat dini bo'lgan dinning ayrim mushtarak asoslari bo'lishi lozim bu mavzuda azon va qiroat shubhasiz ikki asosiy unsurni tashkil etadi bunga baynal mial kongress va butun jahon majlislarini misol qilish mumkin masalan birlashgan millatlar tashkilotining majlislarida har bir davlat o'z tilida emas balki xalqaro til sifatida qabul qilingan tillarida so'z yuritadi ammo manfaati uchun xususiy manfaat fido qilinadi masalaning ikkinchi planga qoldirib bo'lmaydigan yana bir jihati bor hech qaysi tarjima aslining o'rnini bosolmaydi qur'oni karimning ko'p tillarda tarjimasi bor va deyarli har kuni yangilar qo'shilyapti hamma tillar uchun ham birdan ikkinchisiga o'girilgan har qaysi asar uchun ham holat bir ya'ni tarjima aslidek bo'lolmaydi vaziyat shunday ekan kifoya qilmaydigan tarjima yaxshimi yoki xatosiz kamchiliksiz asli ishlatilgani ma'qulmi yana bir masalani eslatib o'tmoqchiman dunyoda islom dinidan boshqa hech qaysi din o'z payg'ambariga yuborilgan vahiyning aslini saqlab qololmagan nasroniylar yoki yahudiylarning diniy kitoblari o'zgarib ketgan musulmonlar esa o'zgarmas qur'oni karimga ega bu juda katta ne'mat hisoblanadi shu o'rinda aytishim joizki namozda ko'p so'z ishlatilmaydi avval azon va iqomat aytiladi keyin allohu akbar subhana robbiyal azim subhana robbiyal ala deyiladi fotiha surasi va kichik suralar o'qiladi hammasi bir betdan oshmaydi va bularning aksariyatini hamma biladi musulmonlarning tiliga singib ketgan bolalar yoki yangi boshlayotganlar ham qiynalmasdan yodlab olishi mumkin bu so'zlarning ma'nosi bir marta o'rganib olinsa bas e'tirozga o'rin qolmaydi mehmedning navbatdagi savoli ham tez tez uchraydigan savollardan edi modomiki hamma narsa qur'onda bor unda mazhablarga qanday ehtiyoj bo'lishi mumkin mehmetning navbatdagi savoli ham tez tez uchraydigan savollardan edi modomiki hamma narsa qur'onda bor unda mazhablarga qanday ehtiyoj bo'lishi mumkin biz insonlar allohning shu koinot kitobida qudrat qalami bilan yozgan narsalaridan o'z aqlimizga ko'ra juda oz narsa bilamiz faqat koinotdan emas balki qur'oni karimni o'qir ekanmiz yoki oyatlarning ma'nosiga e'tibor qaratar ekanmiz nima demoqchi bo'layotganligini juda kam tushunamiz bizlarga koinot kitobining turli tomonlarini o'rgatuvchi insonlar fan olimlari va kashfiyotchilar bo'lgani kabi qur'oni karimni ham bizlarga o'rgatuvchi olimlar imomlar va mujtahidlar bo'ladi ko'zlari ko'rmaydigan inson quyoshni xuddi olmachalik kattalikda deb o'ylasa astronomiya olimi uning dunyodan million marta katta ekanligini ko'rib ayta oladi o'qish yozishni bilmaydigan odam tomirimizdagi qonni qizil suyuqlik deb o'ylasa mutaxassis shifokor qon tarkibining qizil va oq tanachalardan iborat ekanligiga nazar sola oladi bir kishi daryoga qarasa hech narsa ko'rmasligi mumkin ammo elektr muhandisi o'sha daryo orqasida ulkan elektr energiyasini ko'ra oladi botanika ilmidan xabari yo'q inson o't o'lanlarning tashqi ko'rinishiga nazar solarkan shu soha mutaxassislari nabotot olamining sirli xazinalarini kashf etmoqda dorishunos o'sha o'simliklardan dori darmon tayyorlay oladi bir kishi dorixonadan dori olmasdan modomiki barcha dori darmonlar turli xil dorivor o'simliklardan olinar ekan unda dorixonaga bormasdan dorining manbasi bo'lgan o'simliklarning o'zidan foydalanib qo'ya qolaman deb tog'u toshlarga borib giyoh to'plasa o'sha odamni aqldan ozgan ekan deymiz xuddi shuningdek qur'oni karimning har bir oyatida qanchalik ulkan nurlar dori darmonlar va qanday nozik ma'nolar mujassam ekanligini hamda har bir oyatning qanchalik azim va buyuk ekanligini tushuna olishimiz uchun albatta uning mutaxassisi dorishunosi va muhandisi bo'lgan olimlarning ilmidan foydalanishimiz darkor aks holda yuzaki nazar bilan qaragan bo'lamiz va qanchalik johil bo'lib qolishimiz misolini yuqorida keltirdik mehmet jim bo'lib qoldi tobora chuqurlashib borayotgan yuz ifodalarida eshitayotganlarini hazm qilishga qattiq bel bog'laganligi aks etardi mavzuni o'zgartirib ayrim siyosiy qarashlarga o'tdi men ham yangi mavzu boshlanmasidan avvalgisini chiroyli xotimi bilan yakunladim siyosat men qiziqtirgan soha emas dedim men ta'lim tarbiya sohasida faoliyat olib boraman meni insonlarning shaxsiyati ma'naviy tarbiyasi hamda o'zimning allohga yaxshi qul bo'lishim va yaxshi yurtdosh bo'lish kabi mavzular qiziqtiradi hozirgi kunda insonlarni eng ko'p qiziqtirgan narsa siyosat emas balki to'g'rilik rostgo'ylik va bag'rikenglikdir bu esa iymon va allohdan qo'rqish orqali amalga oshadi men uchun masalaning shu tomoni juda muhim chunki inson to'g'rilansa hamma narsa to'g'rilanadi insonlarning to'g'ri yo'lga tushishi siyosat bilan emas yaxshi va samarali ta'lim tarbiya bilan bo'ladi albatta bu yerda siyosatni yig'ishtirib qo'yish kerak degan ma'no tushunilmasligi kerak hozirgi kunda jamiyatga to'g'ri va durust siyosatchilar zarur shu qisqagina mavzuga kirish qismini o'ziga fursat bilib mehmet boshqa savolni o'rtaga tashladi biror davlatning tuzalishi yaxshi kadrlar yetishtirish bilan amalga oshadigan bo'lsa bu ko'p vaqt talab qiladigan ish emasmi ya'ni bir inson o'qib o'rganib kamida o'ttiz yilda yetilib tayyor kadr bo'ladi jamiyatni isloh qilish uchun o'ttiz yil kutishga to'g'ri keladiku davlat boshqaruv idoralarida lavozimdagilar almashtirilib o'z ishining ustalariga berilsa qisqaroq yo'l tutilgan bo'lmaydimi mehmet juda muhim va o'rinli savol berdi bu mavzuda jamiyat tinchligi va farovonligi yo'lida shoshqaloqlik bilan xato uslublarga tayanib siyosat yurgizilgan amaliyotlar juda ko'p ana shunday yanglish uslublarni tatbiq qilinishi oqibatida jamiyatlar aziyat chekkani ham haqiqat ustiga ustak hali ham siyosiy zarba va bosim o'tkazish orqali boshqaruv bosqichlarini o'zgartirib jamiyatga yo'l ko'rsatmoqchi bo'lganlar bor bu esa jamiyatga ham xatar ham zarar keltiradi bu savolga alohida javob berishga harakat qildim afsuski ayrim shoshqaloq insonlar hayajonga berilib bu yo'l juda uzoq ekanligini iddao etadilarda tanani o'zgartirish uchun albatta boshni almashtirish kerak deb hisoblashadi holbuki ular boshni almashtiraylik deyish bilan tanani o'limga mahkum qiladilar bosh bilan tana o'rtasidagi munosabat idora etuvchi kadrlar va boshqariluvchi sinf o'rtasida ham mavjud boshda biror aynish yuz bersa uning davosi bosqichma bosqich ya'ni tabiiy shartlarda sekin asta singdira singdira amalga oshirilishi mumkin e'tiqodi nuragan iymondan uzoqlashgan jamiyat uchun zararli holga kelib qolgan kimsani isloh qilish uchun uni qo'rqitish do'pposlash hatto qamash orqali undagi bu muammoni aslo hal qilib bo'lmaydi sabr bilan tarbiyalash orqali uni zararli odatlardan xalos etish mumkin bu usul bu yo'l uzun ammo uzoq muddatlidir insonlar isloh etilsa jamiyat ham davlat ham va uni boshqarayotganlar ham isloh etilgan bo'ladi bu ish esa ko'p vaqt oluvchi og'ir va mashaqqatli usul bo'lsada qat'iyat bilan shu yo'lni tanlash lozim aks holda ur sindir yoq qama kabi zarbalar hamda siyosiy o'yinlar bilan na inson na jamiyat isloh bo'ladi tuzalish o'rniga battar chalkashadi bunda hamma ishning asosi insonni qutqarish uning dunyoqarashidagi manfiy va zararli tushunchalarga barham berishga qaratilishi lozim unga kimligi va nima ish qilishi qayerdan kelib qayerga ketayotgani va g'oyalari yashashdan yaratilishdan maqsadlarini eslatib qo'yish yelkamizga yuklatilgan muhim vazifalardan biridir bu esa alloh va oxiratga iymon keltirish bilan amalga oshadi turli tuman ma'lumotlar chuqur mavzularga qaramay mehmetda zerikish yo tushunmaslik alomatlari yo'q aksincha u hali ham tetik edi lekin orada biroz jimjitlik hukm surdi men shuni anglab yetdimki mehmetning zehni yangi bilim va ma'lumotlar yuki ostida shovqin ko'tarayotgan edi savollarga boy kecha vaqt allamahal bo'lib ketgandi suhbatingiz rosa qizidi lekin mehmonimiz charchagan bo'lsa kerak dedi bizga qahva olib kelgan rafiqa ozroq dam olinglar ha demay bomdodga azon chaqiriladi suhbatni keyin ham davom ettirishingiz mumkin yo'q yanga charchaganim yo'q agar bilsangiz bu kecha hayotimda katta o'zgarish ro'y berdi anchadan beri men so'ramoqchi bo'lgan ammo so'rashga qo'rqib turgan mavzular gaplashildi endi bu kecha hayotimning yo yangidan boshlanishi yoki ya xotimasi bo'ladi o'ylar meni bir joydan boshqa joyga sudramoqda go'yo bilmaganlarim bilan kurashish uchun uzoq yo'lga chiqqandekman oxiri nima bilan tugashiga qiziqyapman to'g'risi rafiqam mehmedning yuzidagi hayajon va ishtiyoqni ko'rib kulimsiragancha xonadan chiqib ketdi mehmed esa qayerda o'tirganini unutgandek o'z öz o'ziga g'udranib gapirardi ko'p savol so'radim haqiqatdan ham juda ta'sirli javoblar oldim ammo bu javoblarni hali o'z aqlimda izohlab nuqta verguligacha hazm qil olganimcha yo'q bunchalik og'ir shu bilan birga muhim bo'lgan mavzularni menimcha biror hafta ichida hazm qilsam kerak keyin bir qarorga kela olaman o'ylab olishim uchun menga biroz vaqt kerak mehmet haqli edi uning vaqtga ehtiyoji bor chunki aytilgan gaplar juda muhim tungi qahvadan so'ng yana savol javob boshlandi nega bularni xalqqa tushuntirishmaydi maktablarda darslik sifatida o'qitishmaydi deya so'radi u xafa bo'lgan ohangda o'sha tunda ko'p narsa ha juda ko'p narsa gaplashildi talabam nimalarni so'ramadi shu suhbat asnosida mehnetdagi farqli holat e'tiborimni tortdi u savollarini ham suhbatini qiyin ahvolga solib mot qilish yoki shunchaki chalg'itish uchun emas balki jon dilidan o'rganish uchun so'rayotgandi bu narsa suhbatimizni ham ilmiy ham samimiy o'tishiga sabab bo'layotgandi javoblardan qoniqmasa o'ylanib ham o'tirmay ochiqchasiga ustoz bu javob yetarli bo'lmadi der edi mehmetga ba'zi kitoblarni uzatdim bularni ki o'qi keyin yana gaplashamiz dedim ustoz bu kecha hayotimdagi eng ma'noli eng shirin kecha bo'ldi o'zgacha dunyolar ham borligini bilib oldim oilaning shunchalik sehrli va huzur xalovat beruvchi havosi borligini ilk bor his qildim mehmet o'sha dam olish kuni o'zi uchun qanchalar mazmunli o'tganini aytgan bo'lsa-da, aslida men uchun ham muhim kun bo'lgandi shu suhbat sabab bo'lib bir narsani yanada teran anglab yetdimki yoshlarning tushkunlikdan qutulishlari va jamiyatda tinchlik osoyishtalik hukmron bo'lishi hamda davlatning tala to'p bilan to'qnashavermasligi uchun maktablardagi ta'lim tizimimizni yana bir bor ko'zdan kechirishimiz kerak ekan muammoli va tarbiyasi og'ir o'quvchilarga berilishi kerak bo'lgan eng asosiy ta'lim bu insonning yaratilish g'oyasini tushuntirish yoshlarga nima uchun yashayotganini o'rgatish va pirovardida albatta hisob kitob qilinishni ularning ongiga singdirish bo'lishi lozim agar bu ulkan ishlar amalga oshirilsa yoshlarning ham jamiyatning ham bir qancha muammolari o'z uz o'zidan hal bo'ladi chunki iymonsiz nima uchun yashayotganini ham bilmaydigan va kun kelib so'roq savol qilinishiga ishonmagan insondan har qanday yomonlikni kutish mumkin yo'qsa bunday e'tiqodsiz yoshlar kimdan qo'rqadi kimdan tortinib o'zini tartibga soladi ya'ni insonning ichidagi o'zini o'zi boshqarish tizimi qanday ishga tushadi nima va kim uchun buni allohdan qo'rqish va qilgan amallari uchun javobgarlik borligiga ishonishdan bo'lak nima geçe, yana nima uddalashi mumkin o'sha kecha mana shunga o'xshash mavzular aqlimni tinimsiz band qildi dam olish kuni mehmonga kelgan talabam mehnet bilan universitetda yana ko'rishishimiz va yanada qiziqarliroq suhbatlar qurishimizni ikkimiz ham bilardik

keyin biroz dam olish uchun yotdik ertangi kun tinch va osuda o'tdi mehmetdan na sado chiqdi na savol u kechagidek noroziliklarni qalashtirib tashlamayotgandi nigohlari tiniqlashib savollardagi e'tiroznomoa ohang g'oyib bo'lgandi qalin yopinchiqqa o'ranib olgan xuddi o'zini yashirishga urinayotgandek edi oxiri menga noma'lum u uchun esa alg'ov dalg'ov bir safarning nihoyasida edik go'yo qiziqishimga qaramay sabr bilan kutish kerakligini o'zimga o'zim uqtirdim va mehnetning sirli olamdagi holatini tomosha qilishga kirishdim shu ikki kun biz uchun juda barakali o'tdi va yaxshi kayfiyat bilan yana universitetga qaytdik oradan bir haftacha vaqt o'tdi ichimda qandaydir hayajon va umid uchquni uyg'ongandi mehnetdan yaxshi tomonga o'zgarish va yoqimli xabarlar kutayotgandim keyingi hafta mehnet bilan bir ikki marta yo'l yo'lakay uchrashib qoldik va shunchaki salomlashdik albatta mehmetda ba'zi o'zgarishlar borligini ko'rmaslikning iloji yo'q edi tirishqoq va xayoliga kelgan fikrni aytadigan mehmet ancha bosilib qolgandi xuddi g'ilag'ovur olomon ichida g'oyib bo'lishni istayotgandek edi uning o'tkir va telbavor boqishlari yumshab o'zini tutishida xatti harakatlarida sokinlik sezilardi mehmetning bu ahvoli meni xursand qilsa da boshqa tarafdan xavotirga solayotgandi men undan go'zal va umidlarga limolim yangilik kutayotgan bir paytda u ruhiy girdob ichra iztirob chekayotgan bo'lishi mumkin buni o'ylagan sari meni vahima bosar xavotirlarim butkul puch bo'lib chiqishini juda juda istardim mehmet bir o'zi yashagani sababli uning nima ishlar qilayotganini bilish imkoniyatim yo'q chaqirtirib o'zidan so'rab qo'ya qolay desam namuncha yopishib oldi degan o'yga bormasin deya istihola qilayotgandim bir kuni tanishimning meva sabzavot do'koniga kirdim mehmet o'sha do'konning ijarachisi edi u haqida endi so'rashga og'iz juftlamoqchi edim o'zi gap boshladi ustoz anavi talabangizga nimadir bo'ldimi shu kunlarda o'zgarib qoldi nima bo'libdi dedim xavotirim ortib kim bilsin ammo bu yigitga bir narsa bo'lgani aniq avvallari uyni boshga ko'tarib shovqin suron solar musiqa ovozidan devorlar qulab tushay derdi endi bo'lsa suv quygandek jimjit xonasining chirog'i tonggacha yonib turadi menimcha jimgina nimadir qilyapti yo bu bola ishqilib boshqa balo bo'lmasa bo'ldi eh xayriyate xudoga shukr, dedim chuqur nafas olib endi biroz xotirjam tortdim menimcha hammasi kutganimdek ketyapti nimalardir bo'layotgani aniq buni bilib sezib tursamda hech narsa demasdan ortga qaytdim xavotirlarim arigan bo'lsa-da, baribir to'liq ishonch hosil qilishim kerak biror ko'ngilsizlik yuz bermasinda deya ichimni tirnayotgan g'ashlikni ketkazishga harakat qilyapman mehmet yana tez tez meni ko'rgani kela boshlagach yanada xotirjam bo'la boshladim savollari qiziqishlari gumonlari va o'rganish istagi tinimsiz ortib borayotgandi nega nima uchun qanday kabi savollar miyasida kattakon tugunlar hosil qilgan bu tugunlarni yechish uchun ham vaqti ham kuchini sarflayotgandi chunki uning uchun hali ham minglab savollar mavhum bo'lib qolayotgandi men u haqida shoshqaloqlik bilan xulosa chiqarganimni tushundim u o'ziga xos ulkan olamga ega ekan hovliqmasdan sekin asta o'rganganlarini hazm qila qila ketmoqda edi manziliga uning xayolidagi tushunchalar fikrlar va hayot falsafasi uzoq yillar mobaynida yig'ilgandi tomir otib ketgan yanglish tushunchalarni tag tugi bilan qo'porib tashlash oson emas bir haftada o'zgarib ham qolmaydi u men bergan kitoblarni o'qir har bir mavzu yuzasidan savoli bo'lsa o'tirib atroflicha gaplashib javob topardik balki o'zi bexabardir ammo u juda tez o'zgarayotgandi mehnet mavzularni juda tez o'zlashtirardi vaqt o'tgan sari muomalasi harakatlari izohlarida sezilarli darajada o'zgarayotgani ko'zga tashlanayotgandi ko'tarilayotgan mavzularni shunchaki eshitish bilan kifoyalanmas ularni o'z hayotiga tadbiq etishga harakat ham qilardi bundan tashqari mavzularning eng nozik nuqtalarini osonlikcha ilg'ar va ma'nosini chaqib olardi atrofdagi bekorchi do'stlarini tark etdi endi o'z olamida loyqalangan hayotini tindirib hayotini boshqatdan tartibga solmoqchi edi duzjalik mehnetning ichki kurashi naq sakkiz oy davom etdi aytishga oson shu sakkiz oy ichida u nimalar o'tkazmadi boshidan oqshomdan tong sahargacha davom etgan quron suhbatlari mehnetning oxiri yo'q savollari har zamonda qaysarligi tutib qolishi ba'zan yosh boladek his tuyg'uga berilishi ayniqsa qishning uzun tunlarida aqllarni lol qalblarni mag'zun qiluvchi husnkor va to'yib bo'lmas xushmuhit bu narsalarni qancha ta'riflasam oz hatto biz yashagan onlarni yozish ham qo'limdan kelmaydi buni faqat yurakning tez tez urishi va to'kilgan ko'z yoshlargina tushuntira olardi <Sessizlik> uzoq kutilgan xushxabar izlanuvchan tadqiq etuvchi doim so'rab surishtiruvchi va o'zlashtirgan holda oldinga intiluvchi edi mehmet zero uni mehmat qilib turgan jihati ham shu edi o'qishning ikki semestri mobaynida mehmet bilan juda ko'p marta birga suhbatlashdik tundan tonggacha bahslashdik undan xushxabar kutyapman ammo haligacha darak yo'q bu esa meni umidsizlantirib qo'ydi ammo robbimning aqlimiz yetmaydigan rejalarida yashiringan ming bir hikmati borligiga ishonchim komil o'qish tugay deb qolgandi bir kuni kechqurun menga qo'ng'iroq qildi ustoz ertaga vaqtingiz bormi siz bilan gaplashmoqchi edim dedi ovozidagi titroq meni hayajonga soldi u bilan xonamda ko'rishishni rejalashtirdim mehmet eshikdan shunday ki, kirib keldiki ko'rib yuragim hapqirib ketdi allohim bu qandayin hayajon o'sha ondagi manzara hayotimdagi eng ta'sirli damlar edi sekin kelib ro'paramga o'tirdi shunchalar sokin ediki xuddi ro'paramda o'tirgan yigit mehmet emas sirlarga to'la olam edi boshini ham qilgan ko'zlari yoshga to'lgan olayotgan chuqur chuqur nafasi portlashga hozir vulqonga o'xshardi qo'lida esa qur'on tafsirini mahkam tutib turardi unga boshdan oyoq nazar soldim yo robbim qanchalik o'zgarib ketibdi ya Rabbim, bir joyda jim turolmaydigan qaysar betga chopar mehmet o'rnida og'ir bosiq mulohazali yigit turardi ich İç ichimdan ey allohim der edim bu kecha undan hidoyatingni darig' tutma juda qobiliyatli va zaki qulingdir u bu qobiliyat uvol bo'lmasin agar iymon haqiqatlarini tushunib yetmasa jamiyat uchun xatarli insonga aylanadi shu payt nigohlarimiz to'qnashdi ichki dunyosida ko'tarilgan po'rtana yuzlarida aks etib turardi chehrasiga yoyilgan ma'sumona ifodalar shundayin hayajonli holatni yuzaga keltirgan ediki xuddi hozir boshlanadigan to'lfondan xabar berayotgandek edi ko'zlarida porlagan nurlarga ingan bulutlarni ko'rib ortiq chiday olmadim va ko'zimni olib qochdim yo'qsa bu mag'zun va ta'sirli boqishlari qarshisida o'zimni ortiq tutib turolmasdim ustoz dedi titroq va yig'lamsiragan ovozda bugun namoz o'qishni boshladim bu shunday bir namoz ediki joynamoz ustida soatlab yig'ladim sajdadan hech turgim kelmadi qandaydir sirli kuch meni o'ziga tortardi o'sha to'yib bo'lmas olamda vaqtning qanday o'tganini sezmay qolibman tonggacha ilk marotaba robbimning huzurida boshimni sajdaga qo'yib yig'idan o'zimni to'xtata olmadim buni qarangki miyamni jang maydoniga aylantirib yuborgan qayg'ular va ruhimdagi tinim bilmas iztiroblarning baxtsizlikning yagona davosi buyuk allohga yuz burish va undan af so'rash ekan ustoz nega nega biz bu narsalarni shu kungacha kashf qila olmadik? nega shuncha haqiqatlar bizga tushuntirilmadi nega muallimlarimiz bu ma'naviy olamning bitmas tuganmas zavqlarini huzurini aytishmadi ming afsus behuda o'tgan yoshligimga ming afsus ro'paramda cho'kib qolgan mehmet ham to'lqinlanib gapirar ham chaqnab turgan ko'zlaridan sel kabi yoshlar oqardi ichki dunyoyimni ostin ustun qilgan bu chidab bo'lmas manzara qarshisida yuragim o'ynab ichimdan bir nima kelib tomog'imga qadaldi yosh boladek yig'lab yubormaslik uchun tishlarimni mahkam siqar o'zimni jilovlashga urinardim yorug'lik tezligida yoyilgan bu to'lqin to hujayralarimgacha yetib borib chiranishlarimni bir onda yakson qildi ko'z yoshlari selga aylangan mehmetni kuzatardim ichim kuyib yonsa ham yuragida qo'pkan ilohiy po'rtanani aytayotgandi u ustoz namoz bunchalar totli shunchalik ulug' shunchalar huzur beruvchi ibodat ekan a alloh bilan yuzlashish unga o'z istaklaringni to'g'ridan to'g'ri arz etish yolvorish kechirishini so'rab aftilash insonni qanchalik rohatlantirib unga halovat baxsh etar <laughs> ekan men allohimga va'da berdim bundan buyon unga loyiq qul bo'laman qancha yashasamda bu qalbimga allohdan boshqa hech kim kira olmaydi ammo ustoz shunchalik gunohim ko'pki nima qilaman shunchalik kechirilmas <laughs> gunohlarim xatolarim borki alloh avf etarmikan oxirgi jumlalarini zo'rg'a <laughs> aytib oldi yana yig'i tutib siltina siltina yig'lay boshladi bu qanday faryod edi allohim bu shunchaki vahima shunchaki qalb faryodi emasdi bu tarifi yo'q taslimiyat va bog'lanishni anglatuvchi kuchli iymonning tinim bilmas jo'shqinligi edi kel ko'r chiday olarmikansan bu manzaraga chiday olasanmi shu ma'sumona ko'z yoshlariga chida chiday olsang shu hidoyat otashiga qalblarni iymon tandirida pishirib gunohlarni batamom o'chiruvchi ilohiy nurga har joyda har doim o'zining iymonsizligini ochiqchasiga baralla ayta oladigan hayotni esa hayvonlar singari yashash kerak bo'lgan narsa deb biluvchi beto'zim va boshqa balo bo'lgan bu yigitning ma'sum bolalar kabi faryodu fig'on chekib yonishi meni ham o'zimdan ayirdi ortiq na o'zimni na mehmetni nazorat qila oladigan kuchim matonatim qolmagandi sen qanchalar ulug'san allohim sen hidoyat nasib qilsang kimlar tiz cho'kmaydi poyingda kimlar sajdaga bosh qo'yib af so'ramaydi sendan buyuk allohim shu hidoyat otashda yonib kul bo'lishni kutib turgan qanchadan qancha qullaringga ham bu eshigingni och yolvoraman och hidoyat topganlarning sonini orttir agar qalblarga najot nuri tushmasa jamiyatimizning holi harob allohim kim o'ylabdi duzjalik mehmetning o'sha tillarda doston bo'lgan tizginsiz hayotini tashlab namoz o'qishni boshlashini kim o'ylabdi allohga va'da berib sajdada ko'z yosh to'kishini ro'paramda daryo misoli to'lib toshayotgan mehmetni to'xtatmoqchi bo'ldim ammo nachora ustoz meni tinch qo'ying dedi yerga qaragancha to'yguncha yig'lamoqchiman allohim uchun uning huzurida ko'z yosh to'kmoqchiman ichimni kuydirmoqda ilohiy ishq otashi men bundayin sevgi bundayin ishq va bundayin qalb otashiga hech duch kelmagandim men af etilmas gunohkor insonman shu kungacha og'zimdan kufr yu isyondan boshqa hech narsa chiqmadi hech bo'lmasa o'tmish hayotimdagi gunohlarim va xatolarimni shu ko'z yoshlarim yuvsin turgan gapki faqat u emasdi o'zidan ketgan yolg'iz u emasdi tasalliga muhtoj inson yolg'iz u emasdi robbi huzurida ikki bukilib af so'rayotgan ortiq chidab olmasdik bir birimizni mahkam quchoqlab oldik hech tinay demasdi yuragimizdan chiqayotgan otash tavbaning istig'forning yolvorishning ruhimizda cho'g' bo'lishi allohim shu ikki qulingni ham rahmat eshiklaringda qabul qil sendagi rahmat va hidoyat butun qullaringga yetadi bizdan darih tutma o'zimga kelishim va mehmetni tinchlantirishim uchun qancha vaqt ketdi bilmadim allohning marhamati buyuk ekani va qullarni avf etishni juda yaxshi ko'rishini tushuntirdim mehmetga keyin xuddi farzandini sog'ingan otalar kabi uni quchoqladim allohim shu qulingni iymon va quron xizmatiga dohil qil deya yolvora boshladim mehmetning avvalgi holidan xabardor bo'lganlar uning butunlay o'zgarganiga ishona olmayotgandi u shunchaki rol o'ynayotgandirda deb lab burayotgandi ular ha u rol o'ynayotgandi ammo bu safar haqiqiy bandalik rolini olgandi zimmasiga bu rolni shunchalik yoqtirib qolgandiki go'yo butun tanasiga singdirib olgandi faqat do'stlariyu uni taniganlar emas o'z oilasi ham hayratda edi bu rol duzjalik mehmetga juda yarashgan edi sevinch ko'z yoshlari mehmet dujjaga oilasi bag'riga qaytganida ota onasi hammadan ham ko'p xursand bo'lib o'g'lining kelishini bayram qildi mehmetning oilasi asli bulg'oristonlik edi bulg'oristonda musulmon turklarning tillari va dinlarini o'zgartirishi uchun chidab bo'lmas bosimlar ortgan bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yilda marhum turg'ut o'zolning tashabbusi bilan turkiyaga keltirilgan minglab oilalardan biri edi oila raisi solih amaki va ayoli baysa xola farzandlarini olib turkiya chegarasiga juda yaqin qirjalidan turkiyaga o'tgan ekan mehmet yıla, bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yili qirjaalida tug'ilgan turkiyaga kelganlarida o'n bir yoshda ekan ularning oilasi bir muddat chorlu va istanbulda yashab asal sotish bilan shug'ullanib ishlari rivojlangan moddiy ahvollari ancha yaxshilangan ekan bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yildan beri yozda bir necha oy duzjada qish mavsumida esa chorluvda yashar ekanlar otasi solih amaki mehnet bilan bog'liq oilaviy xursandchiliklarini menga yozgan uzundan uzoq maktubida aytib o'tgandi ko'z yoshlari to'kilgan maktubida shunday demoqda edi mehnetni yo'lga solish uchun qo'limizdan kelganini qildik u bilan qanday mojarolar oramizda nizolar bo'lib o'tdi uni deb ham bizning ham o'zining boshi balodan chiqmay qolgandi o'g'limizning tuzalish yo'liga o'tib namoz o'qishini boshlaganini eshitib avvaliga ishonmadik bizga o'yin qilyapti deb o'yladik keyin bilsak bu hazil emas u haqiqatdan ham insofga kelibdi biz ota onasi sifatida qanchalik sevinganimizni tasavvur ham qilolmaysiz o'sha kunni uyda bayram qilib yubordik dunyoga sig'masdik go'yo shunday kunlarni ko'zimizning ochiqligida ko'rsatgani uchun robbimga shukur keltirdik kunlab ko'z yoshlarimizni to'xtata olmadik hozir xonadonimizda huzur halovat baxtiyor damlar hukmron namozlarni oilaviy jamoat bo'lib ado etmoqdamiz mehnet bo'lsa kechalari tahajjud namozini kunduzlari tinimsiz qur'on tafsirini o'qiydi har oqshom oilaviy yig'ilamiz o'g'lim bizga ajoyib masalalardan ma'ruza o'qiydi allohim bu baxtli onlarimizni davomli qilsin otasining baxtiyorligi hayajoni va ko'z yoshlari meni ham to'lqinlantirib yubordi mehmitning iymon yo'lida doimo qoyim va muvaffaqiyatli bo'lishi uchun buyuk allohimga duolar qildim bu tuyg'uning qanchalik ulkan ilohiy go'zallik ekanligini faqat muallim bo'lganlar anglab yetishi mumkin bir muallim o'quvchisining jamiyatga zarari xalgi tegar holga kelib qolganini eshitganida qanchalik xafa bo'lsa uning muvaffaqiyatlarini eshitganida shunchalik xursand bo'ladi chunki o'qituvchilar uchun barcha o'quvchilari ma'naviy farzandlaridir mehmet ham men uchun shunday farzand edi uning hidoyat topganiga men ham otasidan kam sevinmadim xursand bo'lganimdan tonggacha ko'zimga uyqu kelmadi va shukur sadidasiga tashladim o'zimni imtihon yoshligini gunohlarga to'la hayotdan qutqargan mehmet oldinda nimalarga duch kelishidan mutlaqo bexabar edi uni shunday ishlar kutib turgan ediki uncha muncha odamning chidashi amrimahol yozgi ta'tilni duzjada oilasi bilan o'tkazish maqsadida anqaradan avtobusga o'tirdi lekin avtobus anqaraga yaqin joyda falokatga uchradi yo'lovchilarning aksari o'sha joydayoq halok bo'ldi qolganlari esa og'ir jarohat oldi mehmet hushini yo'qotgan holda anqara shahar kasalxonasiga keltirildi u kasalxonada o'n kun komada yotgandan keyin o'ziga keldi ammo boshdan qattiq zarba olgan mehmet ko'rish eshitish va gapirish qobiliyatini yo'qotgandi ya'ni u dunyoga ko'zsiz va tilsiz holda qaytgandi har kim ham ko'tara olmaydigan og'ir imtihon qarshisida mehmetning oilasi va yaqinlari qattiq iztirobda qoldi yosh yigitning hali o'n gulidan biri ochilmay turib birdaniga ko'r va soqov bo'lib qolishi albatta juda og'ir bunday holatni hatto tasavvur qilishning o'ziyoq etni junjiktirib yuboradi mehmitning zehni ochiq bo'lgani uchun boshiga tushgan musibatlarga qattiq qayg'urmas imo ishoralar bilan atrofidagilarga tasalli berishga urinardi bunday imtihon uchun allohga shukr qilar va unga taslimiyat keltirganidan mamnun edi chunki beruvchi ham oluvchi ham o'zi ekanligini endi u yaxshi bilardi sog'liqni ham xastalikni ham u beradi bergan narsalarda ulkan xayrlar buyuk hikmatlar yashiringan bo'ladi oxirigacha sabr qilish kerak mehmetning hushi joyida ammo ko'zlari ko'rmasdi shu holida ham tinimsiz shukur qilar va allohga yolvorib gunohlarini kechirishini so'rardi olamlarning robbisi qo'llarini duoga ochgancha chin dildan yolvorgan faryodu g'on ichra ko'z yosh to'kkan bandasini yolg'iz tashlab qo'yarmidi unga rahmat eshiklarini yopib qo'yarmidi undan marhamatini darih tutishi mumkinmi mü? mehmet yana o'sha kecha robbi bilan yuzma yuz edi boshi yana o'sha sajda qilgan yostig'ida yana qo'llari rahmat eshigi tomon ochilgan yana ichini kuydirayotgan chog'ni so'ndirish uchun ko'z yoshlari sel bo'layotgandi allohim men gunohkor qulingni af et deyishga ham tilim bormaydi ammo boshqa choram yo'q chunki sendan boshqa borar joyim sening ostonangdan bo'lak bosh qo'yar yerim yo'q o'zingdan boshqa meni af etajak ham yo'q sen mehmetlarni o'zing yaratgan insonlarni eshigingdan quruq haydamaydigan darajada shafqatli va marhamatlisan agar sen meni qabul qilmasang men qaysi ostonaga bosh uray qayerga boray kimga yolvoray mehmet quling ko'p gunohlar qildi uni ayrim ustozlari va o'rtoqlari aldadi dunyosini qaro tunga aylantirdilar uni gunohlar girdobiga tashladilar ammo u hozir bularning bariga pushaymon bo'lmoqda sening ishqingda yonib kul bo'lyapti cho'g' bo'lgan yuragi ila sening ostonangga keldi ko'zsiz tilsiz va kuygan qalbi qalbiila sendan shafqat so'ramoqda rahmatingga sig'inmoqda af et shu qulingni ey allohim yo'qsa u umrining oxirigacha faryod chekib afsus nadonat ichra ko'z yosh to'kib o'tadi duzjjalik mehnat halokatdan so'ng ancha o'zgarib qolgandi uning ko'rish va eshitish qobiliyati asta sekin tiklandi avvalgidek gapira oladigan bo'ldi o'zgarishlar nafaqat jismida balki kundalik hayotida ham aks etayotgandi eski mehnat o'rniga go'yo yangisi kelgandi xuddi dunyodan uzilib zohidlar misoli hayot kechira boshladi uning butun kuni allohga ibodat qilish tavba va istig'for aytish bilan o'tardi mehmetning avvalgi hayotidan xabardor bo'lganlar undagi bu o'zgarishlarga ishona olmayotgandi hatti harakatlari o'zini tutishi bilan boshqalarga dars berayotgandek edi go'yoki olayotgan har bir nafasi tashlagan har bir qadami bilan tobora yaqinlashayotgan o'limiga tayyorgarlik ko'rayotgandi yon veridagi insonlardan siqilar ularning beo'lchov hayoti yu beo'xshov harakatlaridan bezovta bo'layotgandi uning hayotga va hodisalarga nazar solish shakli o'zgargandi alloh va dinga qarshi fikrlar yoki harakatlar unga qattiq ta'sir ko'rsatayotgandi chunki mehmet haqiqatlarga ishonibgina qolmay go'yo ularni xo'plab xo'plab ichib butun jismiga joylayotgandi o'sha yoz oyida uni mehmonxonaga chaqirdim ma'lum muddat birga turdik haqiqatdan u hammaga ham nasib qilmaydigan top toza va porloq hayotga erishdi butun kunini alloh va oxirat yo'lida rejalashtirgandi ba'zan uni to'xtatishga harakat qilardim shunda u ustoz meni to'xtatmang iltimos der edi men ko'proq amal qilib qolishim kerak chunki gunohlarim ko'p shuning <laughs> uchun to'xtamasligim yotmasligim va uxlamasligim lozim yo'qsa abadiy hayotim xatarda qoladi bu imtihon dunyosida do'stliklar ham qabrgacha xolos qabrda munkar va nakr farishtalariga javobni men beraman bu yerdagi oshna og'aynichilik u yoqda o'tmaydi meni esa ibodatlarim qutqarib qolishi mumkin jannatga dohil bo'lish abadiy huzur halovat va saodatga yetishish orzusi meni juda hayajonlantirmoqda ammo asl hayajonga soluvchi narsa umrim milliard yil bo'lsa ham yo'liga fido qilishga rozi bo'lganim payg'ambarimiz alayhissalomga yetishmoqlikdir mehmetning o'lim haqidagi so'zlari uni qanday ma'naviy darajaga yetib borganidan darak berardi ustoz men avvallari o'limdan janozadan qabristondan qo'yingki o'limni eslatuvchi barcha narsalardan qo'rqardim shuning uchun ham alloh payg'ambar qur'on va oxiratni inkor etib osongina qutulmoqchi bo'lardim go'yo ishonmaslik bilan o'lim va oxiratga doir javobgarlikni o'zimdan soqit qilaman deb o'ylardim kechalari uyquga yotsam meni eng ko'p bezovta qiladigan qo'rquvga soladigan narsa bu qorong'ulik -qo edi chunki u menga o'lim va qabrni eslatardi hammasiga <imansız> qo'l siltab boshqaruvsiz va qonun qoidasiz iymonsiz yashash orqali go'yo ya dunyoda borligimni ham inkor etishni orzu qilar butunlay unutilishni xohlardim o'limdan keyingi hisob kitob ishlariga dohil bo'lmaslikni istardim bu ishim qaysidir ma'noda yaratguvchiga ya qullikdan qochish edi ya'ni alloh va oxiratga ishonmaslik o'limga to'sqinlik qiladi deb o'ylardim holbuki ishonmaslik o'limga emas jannatga kirishga monelik qilishini ki keyin tushunib yetdim allohga shukur o'lmasimdan avval o'limni sevishni boshladim o'lim ajal mozor va oxiratning do'stlarimga yaqinlarimga qovushish va abadiy saodatga erishish uchun bir manzil bir vasila ekanligini tushunib yetdim bizni eng sevgan insonlarimiz bilan uchrashtiradigan o'limdan qochib bo'ladimi o'lim meni alloh va rasuli hamda qanchadan qancha muhtaram zotlar bilan uchrashtiradi shuning uchun undan qo'rqish o'rniga uni sevib qoldim kitoblarda o'lim bilan bog'liq masalalarni o'qigach fikrim o'zgardi o'lishdan qo'rqmay qoldim desam mubolag'a bo'lmaydi bu haqda yodimda qolgan ayrim jumlalar dardimga davo ma'naviy yaralarimga malham bo'lmoqda ey bechoralar qabristonga ko'chib o'tgan paytingiz ey voh dunyo mo'llarimiz harob bo'lib mehnatlarimiz befoyda bo'ldi shu keng yorug' dunyodan ketib qorong'u tuproq ostiga tor joyga kirdik demangiz faryodu g'on chekib ma'yus bo'lmangiz chunki sizning har narsangiz muhofaza etilgan barcha amallaringiz yozib qo'yilgan har bir xizmatingiz qayd qilingan amalga oshirgan xizmatlaringizning mukofotini beradigan barcha xayrli ishlar o'z qo'lida bo'lgan har bir xayrni qila oladigan zoti zuljalol sizni jalb qilib yer ostida qabristonda vaqtinchalik saqlab turadi keyin o'z huzuriga ko'taradi sizlarga qanday baxtki xizmatingiz va vazifangizni yakunladingiz zahmat mashaqqatingiz bitdi rohat va rahmat sari ketyapsiz xizmat mashaqqat tugadi mukofot olishga ketyapsiz ey inson qilgan xizmating bajargan qulliging ubudiyat behuda ketmaydi seni shu foniy dunyoga badal sifatida boqiy bo'lgan jannat kutadi o'zing ibodat qiladigan xoliq zuljalolning va'dasiga iymon keltir va qalban unga tayan ey insonlar o'lgach fa'noga yo'qlikka hechlikka zulmatga unutilishga chirib ketishga parchalanishga va maydalanib ketishga ketayotganingizni o'ylab vahimaga tushmangiz siz fa'noga emas boqiy olamga abadiy yashash uchun ketyapsiz yo'q bo'lishga emas doimiy mavjudlikka abadiyatga jo'natilyapsiz zulmatga emas nurli olamga ketyapsiz firoqu ayriliqqa emas visolga yo'nalmoqdasiz o'lim bilan bog'liq shu oxirgi o'xshatmalar meni ancha tinchlantirdi o'lim yo'q bo'lish ayriliq emas balki abadiy hayotning muqaddimasi boshlanishidir va hayotning mehnat mashaqqatidan ozod bo'lish qutulish va joy o'zgartirishdir barzax olamiga ko'chib ketgan qarindosh urug'ingga qovushmoqdir mana haqiqiy iymon ko'rib bilib o'qib his qilib va anglab topilgan iymon mehmet bu iymon va ishonchning hayajonida shunday bir olamga kirgan ediki unga biroz hasadimiz kelayotganini sezmasdi ham boshqacharoq aytsam u rashkni keltiradigan darajada ma'naviy maqomga erishgandi u shunday narsalarni his qilar iymon huzuridan shunday bahramand bo'lardiki atrofdagi oddiy voqealar va dunyo hayotini ko'rmasdi ham avval mening talabam bo'lgan mehnetni endi talaba emas fikrlari nutqlari ulkan zavq shavq beruvchi komillikka erishgan inson sifatida ko'ra boshladim uzun sochli bo'yni va bilaklari taqinchoqlarga to'la g'aroyib kiyinishi yu telba teskari xatti harakatlari bilan diqqat tortadigan qonun qoidalarga toqat qila olmaydigan xudoga ishonmaydigan ateist qarashlari bilan tanilgan mehmet hammani hayron qoldirgancha o'zgarishlari yurish turishi muomalasi chuqur va ma'noli fikrlari bilan yon atrofdagilarga ibratli darslar berayotgandi qotillarning bo'xtoni bir kuni oqshom payti men mehmet va yana boshqa mehmonlarim bilan choy ustida suhbatlashib o'tirardik do'stlarimizdan biri suhbat mavzusiga aloqador savol so'radi ustoz din va diniy his tuyg'ular insonni nihoyat darajada yuksakka ko'tarsayu din nomi bilan amalga oshirilayotgan qatlom va terrorchilik ishlariga nima deyish mumkin mehmon juda dolzarb masalani o'rtaga tashlagandi shunga o'xshash savollar zamonimiz insonlarining aksariyatida borligi ayni haqiqat islom va terrorning din bilan qatlomlarning qanday aloqasi bo'lishi mumkin bu o'rinda juda katta xato tushuncha yoki yanglish talqin etilayotgan jihatlar bor dedi mehmed mendan ruxsat so'rab buni men ikki jihatdan izohlamoqchiman birinchisi qur'onning barcha oyatlari yoki payg'ambarimiz alayhissalomning hadislari chuqurroq o'rganilsa insonni o'ldirish unga ziyon yetkazishning katta gunohlardan ekanligi ma'lum bo'ladi bir inson islom dinining buyruqlarini qanchalik o'rganib hayotga tadbiq etsa shunchalik dini butun xatti harakatlari ijobiy bo'ladi inson haq huquqlariga rioya etadigan shaxsga aylanadi shunday sifatlarga ega bo'lgan kishi qarshisiga insonlarning eng yomoni chiqsa ham unga ziyon yetkazishni o'ylamaydi aksincha uni qutqarishga harakat qiladi islomiy tarbiya insonga shunday tushuncha dunyo qarash bag'ishlaydi shunday ekan haqiqiy musulmon odam aslo terrorchi bo'lmaydi va o'zgalar joniga qasd qilmaydi chunki u bu ishning alloh oldida og'ir gunoh ekanligini biladi agar bir inson din nomidan jinoyatga qo'l ursa uni haqiqiy mo'min deya olmaymiz yoki allohning amr buyruqlaridan hech ta'sirlanmagan bechora deyishimiz mumkin ikkinchisi esa aholisining qariyb yuz foizi musulmonlardan iborat bo'lgan bu o'lkada davlat o'z fuqarolarining diniy ta'limiga bo'lgan ehtiyojini qondira oladigan tartibli tizimni yaratishi kerak agar davlat fuqarolarning diniy ta'limiga bo'lgan ehtiyojini qondirmasa yoki ko'ra bila turib bunga ko'z yumsa o'sha ma'naviy bo'shliqni to'ldiruvchilar paydo bo'ladi davlatga u yoki bu jihatdan zarar keltirishni o'ylab yurgan guruhlar davlatning dinga bo'lgan sovuqqonligidan o'z maqsadlari yo'lida foydalanadi davlat bunga aslo yo'l qo'ymasligi kerak faraz qilaylik yurtimizda tibbiyot fakultetlari yopib qo'yilsa shifokorlar davlat tomonidan yetishtirilmasa bu bo'shliqni layoqatsiz insonlar to'ldirishga harakat qiladi kasallarni bilib bilmay davolashga tushadi bu esa insonlarning o'z hayotini xavfga qo'yishi deganidir ishning asl chorasi tibbiyot fakultetlarini ochib yetuk mutaxassis shifokorlarni yetishtirish diniy ma'naviy hayotimizda ham xuddi shunday fuqarolar dinini ham o'rganishni ham farzandlariga o'rgatishni xohlaydi bu istaklar tartibli shaklda maktablar ochib muntazam ta'lim tarbiya berish orqali amalga oshirilmasa bo'shliqni ba'zi noqobil insonlar to'ldirishga harakat qilib ham davlatga ham jamiyatga zarar yetkazadi mehmet bu qisqa tushuntirishdan so'ng so'z navbatini menga berdi va xijolat tortib uzr ustoz siz bor joyda menga nahojat aytilayotganlar jiddiy ma'naviy yaramiz shuning uchun chidab turolmadim deya boshini egdi juda yaxshi izohlading o'g'lim sendan yana shunday ajoyib izohlar kutib qolamiz u bilan qisqa vaqt ichida yaqin do'st bo'lib ketgandik va buning uchun shukronalik keltirardim o'sha kuni xayrlashish oldidan menga bir parcha qog'oz uzatib ustoz buni men ketgach o'qing iltimos dedi men ham shunday qildim qog'ozda mehnat qalamiga mansub she'r bitilganda ustoz yurakdan qo'porib ayirmang meni sizsiz turolmayman bilasiz ustoz ko'zim to'rt kutaman tongda kelishingiz doim baxtiyorsiz kulasiz ustoz siz bilan topdim baxt halovat huzur sizsiz siz, hayot jonsiz chirkindir qurg'ur qalbim ozuqasi aqlimdagi nur mehribon quchoqsiz uyimsiz ustoz qalbimga sevgidan urug qadagan ruhimga iymondan hadya atagan meni qutqarmoqqa belin bog'lagan savobni allohdan olasiz ustoz g'oyasiz sarsari hayot bor edi ruhimda po'rtana dunyom tor edi ota onam xafa ko'p abgor edi meni qutqargan siz bo'lasiz ustoz odam bo'lmaslarni odam etdingiz qayerda xasta bor borib yetdingiz huzur halovatu jondan kechdingiz inshaalloh jannatlik bo'lasiz ustoz ma'naviyat ta'rifnomasi sodir bo'lgan avtohalokat mehmetning hayotida juda chuqur va ibratli iz qoldirgandi go'yo butun hayotini yangidan tartibga solib boshqatdan rejalashtirishga sababchi bo'lgandi birga bo'lgan paytlarimizda mehmetning yigirma to'rt soatlik rejasi e'tiborimni tortdi bu kundalik rejasida quyidagilar bor edi kuniga to'rt soat uyqu har kuni qazo namozlari haftada besh kun qazo ro'zasi kuniga ikki mahal ovqatlanish har kuni bir juz qur'on va duolar o'qish payg'ambarimiz hayotlari va fiq ilmidan dars bu ancha muncha odamning kuchi yetmaydigan og'ir ish edi u xuddi o'limga oxiratga shoshayotgandek butun vaqtini ibodatga ajratardi balki u biz ko'rmagan bizga noma'lum bo'lgan narsalar sabab shunday shoshgandir aslida har bir insonning o'lim va oxiratga shoshilishi bor haqiqat chunki har on kelib qolishi mumkin bo'lgan o'lim va ajal bilan yonma yon yashaymiz mehmet ham bu haqiqatni juda teran anglab yetgandi u bilan aloqalarimiz davom etardi tez tez telefon orqali hol ahvol so'rashardik ayniqsa juma kunlari juma namozidan avval menga qo'ng'iroq qilar muborak kun bilan tabriklardi buni u o'ziga odat qilib olgandi mehmet bilan telefon orqali gaplashar ekanman ovozining ohangidan va xitoblaridan juda ko'p huzur olardim ba'zi suhbatlar insonning ruhiyatiga juda yoqadi mehmetning gapirish uslubi ham xuddi shunday halovat berardi mehmed bilan telefonda gaplashganimizdan 5 yo 6 soatcha vaqt o'tgandi turxol degan joyda yaqinlarim bilan kechki ovqat yedik. telefon taqvimi 12 noyabr 1999 yil juma kunini ko'rsatayotgandi bu asnoda soat kechki 8 ga yaqinlashib televizorda xabarlar dasturi boshlandi birinchi xabar xuddi uyga bomba bo'lib tushdi duzjada soat 18:57 sakkizu ellik ballik zilzila ro'y berdi o'sha ondayoq oyoqlarimdan mador ketib turgan joyimda qotib qoldim ey xudoyim ey o'zing asra mehmet deya baqirib yuborganimni bilmay qoldim oh mehmet oh sen necha oydir o'sha yoqqa shoshilayotganding miyangga o'rnashib olgan ikki kalima ortidan ketayotganding o'lim va payg'ambarimizga yetishish har bir harakating so'zing hayajonlaring va ko'z yoshlaring bu haqiqatga ishora qilayotganmidi xuddi atrofingdagilarga buni eshittirib qo'yishni istayotgandek edingmi darhol telefonga yopishdim ammo baxtga qarshi aloqalar uzilgan ekan ichimni yoqib <laughs> kul qilgan bu hodisadan uch kun o'tgachgina duzjaga bora <laughs> oldim o'zim yaxshi biladigan duzjani taniyolmay qolgandim shahar vayronaga aylangan xuddi urushdan keyingi aftodahol ko'rinishda chorasiz insonlar onalarning faryodi yuraklarga tushgan cho'g' butun hayollarni sog'inchlarni savdolarni yondirib kulga aylantirgan edi yonib kul bo'lgan uylar buzilgan ko'chalar har tarafga sochilib yotgan narsalar bir biridan ayrilgan insonlar allohim bunday og'ir imtihon berma bizlarga u yerdagi insonlarga yordam berish uchun kelgan odamlar ham chorasizlikdan hayron edi chunki qarshimdagi manzara juda qo'rqinchli buni shunchaki tomosha qilish uchun ham yurak kerak matonat kerak bunga chidashga yuraklar dosh berolmasdi faryodu fug'onlar bir biriga qorishib ko'kka o'rmalayotgan bir paytda bir keksa cholning shu gaplari menga tasalli berdi siz allohdan ham shafqatli va marhamatli bo'lolmaysiz bu hodisalarning ham bir hikmati bor alloh bandalariga aslo zulm qilmaydi beruvchi ham o'zi oluvchi ham biz qullarimiz imtihon dunyosidamiz inshaolloh mukofotini oxiratda olamiz yonib kuygan xarobalar uzra yo'l topib bir amallab mehmitning uyini topdim shu paytgacha ichimda saqlanib turgan umidim ularning ko'p qavatli uyining yer bilan yakson bo'lganini ko'rib batamom so'ndi chunki bino ostida omon qolish amr mahol edi o'sha joyda bukchaygancha cho'kib qoldim sajdadagi so'ngan nafas yon atrofga alanglab uydagilarning holi ne kechganini bilmoqchi bo'ldim vayrona devorlar ostida suyangancha chorasiz holda qon yig'lab o'tirgan otaxonga duch keldim va o'zimni tanishtirib shu yerdagi uyda mening talabam yashardi ismi mehmed dedim o'zi va oilasining taqdiri nima bo'ldi ekan mobodo bilmaysizmi ichini iztirob otashi kuydirayotgan otaxon bir marta oh dedi dedida menga yuzlandi siz so'ramang ustoz men aytmay ularning oilasi bizni ham firoq o'tida kuydirib ketdi endi bunday yigitni topolmaymiz bundan ortig'ini eshitishga kuchim qolmadi miyamga chaqmoqdek urgan bu sovuq xabardan vujudim karaxt edi yuragimni siqib ezg'ilagan qayg'u bir onda meni ham bemorga aylantirgandi oyoqda turolmay cho'kkalab qoldim chol davom etdi men o'sha oilani yaxshi taniyman uch to'rt yildan beri kelib yozni shu yerda o'tkazishardi juda yaxshi qo'shni edi ular ayniqsa talabangiz bo'lgan mehmet judayam beozor edi ammo afsuski hammasi shu vayronaning ostida qolib jon berishdi jasadlari vayronalar ostidan chiqarilayotganda men ham o'sha joyda edim otaxon ham bu yog'iga o'zini tutolmay qoldi ko'zlariga yosh kelib kafti bilan yuzini berkitdi oh bolam a dedi dardli ohangda yoshim bir joyga bordi ammo bunday ibratli voqeaga duch kelmagandim nima bo'ldi degandek uning ko'zlariga termildim u bo'lsa xo'rsina xo'rsina davom etdi vayronalarni birin ketin olib tashlab jasadlarga yetib bordik ne ko'z bilan ko'raylik yerda joy namozlar solingan butun oila namozda allohning huzurida ey qodir allohim so'nggi nafaslarini namoz ustida olib jon taslim qilishibdi u ham menga o'xshab yuzini qo'llari bilan berkitgancha yig'lardi bunday chiroyli o'limni avval ko'rmadim hali eshitmadim ham deya ko'z yoshlarini yengi bilan artdi bunday o'lim oddiy insonlarga nasib qilmaydi ularning oilasi boshqacha ayniqsa mehmet juda boshqacha yigit edi xuddi u insonlar orasida yashayotgan farishtaga o'xshardi allohning hidoyatiga erishgan inson edi u allohim sening rahmating hikmating va inoyating qarshisida tiz cho'kmaslik ibrat olmaslik va erib sel bo'lmaslik mumkinmi mü? aqli joyida bo'lgan har bir inson bu ilohiy xabarni yaxshi o'qishi o'zini yana bir bor sarhisob qilib olishi kerak dedim o'zimga o'zim eshitayotganlarimdan titroq kelardi ichimdan ado bo'ldim ey allohim sening mag'firating inoyating va marhamating qanchalar buyuk seni judayam yaxshi ko'ruvchi qulingga shahidlik maqomini nasib qilding bizga ham o'sha hidoyat eshiklarini och allohga yaqin bir qulning hayoti foniy bilan vudolashish sahnasi juda ibratli edi bu yerda yana bir karra ma'lum bo'ldiki allohni topgan inson har narsani topadi va abadiy halovatga erishadi uni yo'qotgan esa hali jahannamga bormasdanoq uning azoblarini aqli va jismida seza boshlaydi davlatga qarshi chiqish jamiyatga fitna urug'larini sepish insonlarga iztirob berish kabi bir qancha salbiy harakatlarning allohni tanib undan qo'rqish va qul bo'lish tushunchasi orqali ijobiy tomonga hal qilinishining jonli misoli edi mehmet duzjadan qaytar ekanman ortimda faqat mehmetni emas uning ummondek bepoyon hayoldek chuqur tog'lardek yuksak va nur kabi porloq dunyosini ichimga ko'mib qaytayotgandim u yashab guvohi bo'lgan narsalar mening ichki dunyoyimda po'rtanalarga sabab bo'ldi endi u mening emas men uning talabasiman yordam so'rash madad kutish va shafoat tilash navbati menga kelgandi mehnet erishgan maqomlarga -ki havasim kelayotgandi robbimning huzuriga mehmetga ustoz bo'lishning sharafi bilan chiqishni istardim allohim har bir ota onaga shunday bir farzand o'qituvchilarga esa shunday bir talaba -tala -tala nasib et bu qulingni ham mehmet bilan jannatlaringda uchrashtir amin o'limdan oldin yozilgan satrlar mehmetning hayot bilan vidolashishiga oid voqealar shu bilan tugamadi hali uning vafoti ruhimda chuqur iz qoldirdi uyga qaytdim bir kun avval yuragimdagi dardlarimga shifo bo'lgan va egasi tomonidan o'zining o'limidan bir kun oldin yozilgan maktub yetib kelgandi qo'limdagi xat emas go'yoki butun ma'sumiyati bilan mehmet namoyon bo'ldi ibrat namunasi bo'lgan maktubini go'yo uni quchoqlayotgandek hidlayotgandek bag'rimga bosdim har bir harfi har bir so'zi va jumlasi qush misol qanot qoqib robbi tomon uchib ketgan mehmetning ilohiy ishqidan so'zlardi maktubni butun dunyo yoshlariga armug'on sifatida aynan keltirib o'taman aziz muhtaram va qadrli ustoz eng samimiy duolarimni sizga yo'llab sabringizga ishongan holda uzundan uzoq maktubimni boshlamoqdaman shundoq ham anchadan beri hayotimni o'z qalamim bilan bayon qilishimni so'rar edingiz mana talabingizni bajarishga ahd qildim ustoz kim biladi de deysiz balki bu oxirgi dardlashishimizdir shuning uchun sizga ichimni to'kib solmoqchi biroz bo'lsin yengil tortmoqchiman shunday qilib talabangizni yanada yaqindan tanib olasiz avvalroq aytganimdek bizning oila bulg'oriston tomonlaridan ko'chib kelgan u yoqda qirjali degan joyda yashardik bulg'oriston kommunistik partiyasi turk millatiga mansub insonlarning dini va ismlarini o'zgartirish uchun bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yildan e'tiboran bosimni kuchaytirib yubordi turklarni siquvga ola boshladilar xalq bunga chidab turolmadi turkiya rahbari marhum turg'ut o'zolning yordami bilan bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yili ona yurtimizga keldik o'sha kezlar men o'n bir yoshda edim oldin turkcha ta'lim olganim uchun yangi joyda to'rtinchi sinfga qabul qilishdi otam asalarichilik bilan shug'ullanar tirikchiligimiz shu asal tijoratidan edi shuning uchun ko'proq chorlu va istanbulda yashardik oxirgi uch to'rt yildan buyon yoz oylarida duzjada yashayotgan edik men u yerda ko'p yashamasamda duzjani juda yaxshi ko'rdim har yoz ta'tilda borardim u yerga shu qisqa ta'tilda ham olam olam zavqlanar ruhim orom olardi shuning uchun bo'lsa kerak meni duzjalik mehmet deb chaqirishsa xursand bo'lardim o'rta maktab va litseyni chorlu va istanbulda o'qidim chorluvda ham istanbulda ham shaharning boylar yashaydigan mavzesida turardik atrofimdagi tengqurlarim hamma ishni qilib ko'rgan va bariga qo'l siltagan g'ayri va g'ayriqonuniy ishlar qilishni yaxshi ko'radigan osiy bolalar edi boy oilalardan bo'lgani uchun har narsaga imkoni bo'lar ko'ngli tusagan ishni qilishardi istagan narsasiga oson erishar aytgani aytgan aitken, degani degan edi ularning shuning uchun ular erka va tantiq bo'lib nazoratsiz hayot kechirardi litseyda o'qib yurganimda ayrim o'qituvchilar din va dindorlarga qarshi gapirardi dinning urfi eskirgan e'tiqodlardan iborat eskilik sarqiti deya tushuntirishardi oxirat va hisob kitob kuni yo'qligini inson bu dunyoga bir marta keldimi o'zi xohlaganidek yashab qolishi kerakligini uqtirishardi o'sha paytlarda ma'naviyat darsidan bir domla darsga kirar diniy bilimlar yetarli emasdi chog'i savollarimizga jo'yali javob berolmasdi kasbdoshlarining ham alloh va islom haqidagi savollariga javob berolmasdi balki u shunday muhitda bosim ostida bo'lgandir nima bo'lganda ham bizlarning ruhimizda ulkan bo'shliq paydo bo'lib ma'naviy jihatdan cho'ka boshlagandik ota onam mening dahlicha yashashimga qarshi chiqar ko'p nasihatlar qilishardi ammo kim ham tinglardi ularni biror gap boshlashsa o'qituvchimiz yaxshi biladi deya suvdan quruq chiqardim oilam bulg'oristondan kelgani uchun diniy mavzularda yetarli bilimlari ham yo'q edi biz din haqida yetarli ta'lim olmagan edik litseyga kirganimda bu holat yanada battarlashdi atrofimda qoidasiz yoshlik degan guruh bor edi bu guruhdagilar hayotga qarshi bosh ko'targan qonun qoidalarini tan olmaydigan ko'pi ateistlardan iborat bo'lib boy oilalarning farzandlari edi kiyinishlari gap so'zlari hatti harakatlari butunlay boshqacha hammaning diqqatini tortardi oilamning topish tutishi yaxshi bo'lsa ham atrofimdagi bolalarning oilasichalik boy emasdi men bunga e'tibor bermas boyvachchalardek yashardim shuning uchun ham ota onam bilan tez tez aytishib qolardik mening ahvolimga onam ko'p achinar va yig'lardi otam bilan o'rtamizdagi barcha rishtalar uzilgandi meni ko'p bor uydan haydab ham yuborgan xarajatimga pul ham bermay qo'ygandi ammo tiyiqsiz yoshlikdan voz kechmadim chunki majburiyatsiz savol javobsiz bilganimdek yashash menga yoqardi litseyning oxirgi kursida o'sha guruhning yetakchisiga aylangandim ayrim darslarni umuman tayyorlamasdan ayrimlarini esa muallimlarga tahdid qilib bo'lsada imtihondan o'tib olardik bu yerda men ko'zlagan eng muhim mavzu shu tiyiqsiz yoshlar tushunchasi isyonkor va tartibsiz bo'lsada madaniyatli jasur va zamon yoshlari deya atalib hech kim yaqinlashmasdi bizga holbuki har kuni tartib intizomni buzib muammo chiqarardik diniy va milliy axloqi bilan hammaga o'rnak bo'ladigan o'quvchilarni mazax qilar zamondan ortda qolgan eskilik sarqiti yoki qishloqi deb kamsitardik holbuki o'sha sinfdoshlarim davlatini millatini bizlardan ko'ra ko'proq sevardi o'sha paytlarda bu qo'pol xatti harakatlarimiz o'zimizga yoqardi litseyni tamomlagach otam men bilan savdolashdi yo universitetga kirasan yoki mendan pul ham meros ham so'rama qarasam ish jiddiy tus olmoqda ham moddiy ta'minotim to'xtab qolmasligi hamda boshqa muhitlarda yangi joylarda kayfu safo qilish maqsadida bir oy yotib olib tayyorlandim va o'qishga kirdim o'qishda ham darhol o'zimga o'xshaganlarni topib oldim niyatimiz o'qishdan haydalguncha yangi sarguzashtlarni boshdan kechirish edi chunki ruhimda shunday bir bo'shliq bor ediki bostirib borishdan birovlarni xafa qilishdan qoidalarga teskari ish tutishdan nashtarli gap so'zlardan yoqimsiz xatti harakatlardan nihoyatda zavqlanardim o'zgalarning meni ayblashiga e'tibor bermasdim birgina bilgan narsam tartib qoidasiz tiyiqsiz istaganimcha yashash edi shu yerda yana bir haqiqatni aytib o'tsam maza qilib yashab qolish nomi ostida qilayotgan buzg'unchiliklarimiz ortidan aslida zavq qolmasdik aksincha o'zimizni o'zimiz uzımız aldar edik chunki eng mashaqqatli hayot maqsadsiz va behuda yashashdir nima ish qilishingni qayerga borishingni qanday umr kechirishingni bilmasdan yashash insonga mashaqqat tug'diradi uni behuzur qiladi allohni dinni va oxiratni inkor qilsam ham ichimda bosilmas va tinmas e'tiqod uchqunlari lovullardi aslida aqlimga kelgan ba'zi savollarni ustozlarimiz va imom donalardan so'ragandim ular men istagan shaklda javob berolmaganlar javoblari meni qoniqtirmagach inkor etishim va xudosizligim yanada ortdi demak xudo yo'q bor bo'lsa edi aql va mantiqqa mos javob berardilar deya beparvolik yo'liga ge o'tib olgandim siz bilan tanishishimiz hayotimda keskin burilish yasadi menga ko'proq ta'sir qilgan jihatingiz qo'pol ziddiyatli qaysar bo'lishimga qarshi chiqmasdan savollarimga muloyimlik va yumshoqlik bilan javob berib tushuntirish uslubingiz edi shu jihatingiz juda ta'sir qildi va o'zimni o'zim -uzum tergashni boshladim fikrlarimni o'rtaga tashlar ekanman gapimni bo'lmasdan oxirigacha tinglashingiz menga yuksak baho berishingiz va inson sifatida jiddiy qarashingiz ichimda sizga nisbatan ta'rifsiz iliqlik uyg'ota oldi chunki tarbiyam og'ir bo'lganligi uchun shu paytgacha hech bir o'qituvchi menga yaxshi munosabatda bo'lmagan meni mensimagandi ammo siz boshqachasiz meni otalarcha mehr ila o'zingizga yaqin oldingiz siz bilan alohida tanishib suhbatlaringizda ishtirok eta boshlaganimda aqlim qalbim va ichki olamimda farqli ma'noli va butunlay boshqa bir dunyo tug'ildi u juda ajoyib olam edi esingizdami ilk suhbatimizda zo'r kirish so'zi qilgandingiz hech unutmayman butun koinot ichidagi bor narsasi bilan inson tomon chopadi insonga yordam qiladi u oyog'ida tik turishi uchun xizmat qiladi va uning borlig'ini qo'llab quvvatlaydi insonga qilinayotgan buncha yordam va ko'makdan maqsad muddao nima bu savol miyamga chaqmoqdek urgandi xuddi ilk marotaba bunday savol eshitishim yoki ilk bor insonni kashf qilishim edi men o'zimni savolga tutayotgandim keyin quyidagi so'zlarni o'qidingiz inson arg'imchisi bo'yniga bog'lanib istagan joyda o'tlash uchun o'z holiga tashlab qo'yilmagan balki barcha amallarining suratlari olinib qayt etib boriladi va butun qilgan ishlarining natijalari hisob kitob uchun yozib qo'yiladi shu iqtibos mening hayotimga juda mos javob edi insonning bekordan bekorga yaratilgan emasligini va pirovardida hisob kitob qilinishini namunalar keltirish orqali izohlab bergan bu matn yana bir bor meni hayron qoldirgandi iliq muomalangiz va iltifotlaringiz bergan kitoblaringiz va menga bo'lgan e'tiboringiz qalbimni ishhol qildi qaytishimning boshlanish nuqtasi xuddi shu yer edi ayniqsa birinchi marta ko'rgani borganimda meni o'rningizdan turib kutib olishingiz o'z qo'lingiz bilan choy uzatishingiz meni sizga va suhbatlaringizga bog'lab qo'ygan eng muhim jihatlardan edi gapirishlaringiz kulib turuvchi yuzingiz va zamonaviy talqinlaringiz e'tiborimni jalb qilardi chunki mening olamimda va yashayotgan hayotimda bular yo'q edi o'zligini qidirgan odam nomli kitobingiz ham menga o'zgacha ta'sir qilgan asarlardan biri bo'ldi o'sha kitobda men o'zimni ko'rdim va xayolimdagi ko'plab savollarga javob topdim bu kitobni har bir yoshlarimiz o'qishi kerak deb o'ylayman hatto bu haqida film olinsa ham yaxshi bo'lardi qur'on tafsirini o'qigach tom ma'noda haqiqatni topdim men bir qulman mening yaratguvchim bor va har bir qilgan ishimning javobini beraman bu juda muhim qayd bo'lib ilmiy mantiqiy va aqliy dalillar bilan meni shunday isloh qildiki eski tiyiqsiz behuda o'tgan hayotimga la'natlar ayta boshladim meni o'shanday holga olib kelgan o'qituvchilarimdan o'rtoqlarim va yon atrofimdagilardan qattiq xafa bo'ldim to'g'risi men va menga o'xshaganlarning yo'qotishlarimiz ko'p bo'lgan ekan holbuki allohga qul bo'lish va unga itoat etishchalik insonga halovat beruvchi boshqa narsa yo'q ekan dunyoda unga sajda qilish unga yolvorish undan so'rash va unga sig'inish bular kir gunohlardan qorayib ketgan qalbimga shunday baxt saodat berar ediki to'ymaysan kishi afsuski avvallari shunday baxt uchun nimalarga sig'inib nimalardan izlagandim shuni juda yaxshi tushunib yetdimki oilaning jamiyat va davlatning tartib intizomi insonlarning taslimiyati va oxiratga bo'lgan iymoniga bog'liq ekan qilgan xatolarning eng kichigiga ham qattiq javob berishga iymon keltiradigan inson kimga ham zarar bersin qaysi qonunni chetlab o'tar yoki qaysi qoidani buzardi kimga ziyon yetkazib kimning qonini to'kadi agar biron bir jamiyatda zulm nohaqliklar nizo va behalovatlik mavjud bo'lsa demak u yerdagi insonlar allohga qulligini dunyoga nima uchun kelganini va oxiratda barcha ishi uchun javob berishini unutib qo'yishgan inson va jamiyatni bundan boshqa uslubda nazorat qilish mumkinmi buni o'z hayotimga nazar solib juda yaxshi tushunib turibman eng katta nazorat va osoyishtalikni saqlovchi narsa insonning ichki boshqaruvi va taqiqlovchi vijdonidir koinot inson uchun yaratilgan ichidagi milliardlab ne'matlar unga tortiq qilingan bo'lsa va butun maxluqot unga xizmat qilayotgan bo'lsayu inson buncha sarf xarajatga qarshi nima ish qilishi kerak vazifasi nimadan iborat bo'ladi qanday yashash kerak hayotni qay yo'sinda tartibga keltirish kerak o'zaro aloqalari hatti harakatlari va vazifasi qanday bo'lishi kerak yoshlarga xuddi mana shular o'rgatilishi kerak shularni yaxshi o'qitish kerakki insonning qanchalik qiymatga ega ekaniyu yelkasiga qanday buyuk omonat yuklatilganini va buning hisob kitobini kimga qanday berishini yaxshi bilsin allohga shukur yaratguvchimni tanidim vazifalarimni anglab yetdim dunyoning o'tkinchi ekanligini his qilib oxiratga har odimda yaqinlashayotganimni ko'rdim umr juda qisqa qilinadigan ishlar esa ish bisyor bir soniyani ham behuda o'tkazmaslik kerak ekan har qachon oldimizdan chiqib qolishi mumkin bo'lgan o'lim haqiqatiga duch kelmasimizdan avval shoshilinch tayyorgarligim bo'lishi kerak buning uchun esa o'limning mendan nima istashi mumkinligini yaxshi bilib olishim darkor bu istak nima ekanligini yaxshi idrok etishim kerakki shunga ko'ra tayyorlanay chunki har bir bandaning eng muhim vazifasi shu avvallari <imdablar> o'limdan juda qo'rqardim kimdir o'lim haqida gapirsa o'sha şey joydan tezda ketardim xuddi qochish bilan o'limdan qutulib qoladigandek oshirordi demangu ustoz lekin chin aytaman hozir o'limdan qo'rqmayman chunki xalqda bir gap bor aqchasi bor bozordan iymoni bor mozordan qo'rqmas shu bois bo'lsa kerak hatto o'limni yaxshi ko'rib qoldim desam ham bo'ladi sababi o'lim meni o'tib ketgan yaqinlarim bilan uchrashtiradi xuddi samolyot yoki kemaga minishga ruxsat beruvchi chipta kabi avvalo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va boshqa ulug' zotlar bilan uchrashish imkonini beruvchi o'limni nega yomon ko'ray insonni yaqin qarindoshlari va do'stlari bilan ko'rishishga bundan yaxshi vosita bormi muhtaram ustoz maktubim ham cho'zilib ketdi gaplarimni kelajak orzularimni bayon etish bilan yakunlamoqchiman men allohga oxiratga qur'on va payg'ambarimiz alayhissalomga ke iymon keltirdim shu onda yuragimda bitta orzu yagona istak mavjud u ham bo'lsa robbimizga bo'lgan ishtiyoqdir unga borish unga qovushish birgina hasratim ham shu ilohiy ishq ichimni o't bo'lib kuydira boshladi bu nomani oxiratda alloh huzurida iymonimga shohidlik qilasiz deya yozdim sizdan iltimos ustoz mahshar kuni meni ham unutmasangiz tashlab qo'ymasangiz chunki sizni iymonimga shohid qilib ko'rsataman robbimga alloh bizni jannati aloda minglab muhtaram va muborak zotlar bilan birga qilsin sizdan qarzdorman mendan rozi bo'ling ustoz hurmat va ehtirom ila talabangiz mehmet Yil, Duzca. aşağı, bulgan, son, bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yil o'n birinchi noyabr duzja duzjalik mehmitning ortidan ibratli xabarlar alloh va payg'ambar oshig'i qur'on maftuni bo'lgan duzjalik mehmitning vafotidan so'ng uni tushlarida ko'rgan bir nechta talabam kelib voqealarni jo'shib toshib aytib berdi ey alloh bu qanday solih tushlarki insonning nafasi bo'g'ilib yuragi to'xtab aqli karaxt bo'lay deydi iqror zulmatdan nur sari kitobi nashrdan chiqqandan keyin kelgan xabarlar esa yanada boshqacha voqealarning daragini chiqardi mehmetning tillarda doston bo'lgan hayoti va allohga yetishishi bir qancha yoshlarning hidoyat topishiga vasila bo'ldi shunday yoshlardan birining maktubini siz bilan baham ko'rmoqchiman hurmatli ustoz xolidbey hayotimdagi eng kamyob insonlardan biri sifatida sizga salom yo'llamoqdaman tuyg'ularim hislarim iztiroblarim va hayratimni telefon orqali uzoq bo'lsa ham aytib bermoqchi bo'ldim ammo suhbat mobaynida ko'z yoshlarim tinavermagach hamma hammasini boshqalarga ham ibrat bo'lishi uchun qog'ozga tushirishga qaror qildim bu xotirani yozish oson bo'lmadi chunki ichimdan kelayotgan ummon qadar jo'shayotgan hislarimni jilovlay olmayapman aminmanki alloh bir insonga shunday hislarni ravo ko'rgan bo'lsa demak unda muhim dars va ibratlar bor duzjjalik mehmet voqiyasi faqatgina uning iymonga kelish hikoyasi va vafot etishi haqida emas bu voqea ibratli ta'sirli dillarni o'rtovchi va yuraklarni kuydiruvchi hamdir kim uni tinglagan bo'lsa tirik guvoh bo'lgan bo'lsa yoki yaqinlarida bo'lgan bo'lsa albatta bunga bardoshi yetmay allaqachon o'zini yo'qotib qo'ygandir mehmet asli bulg'oristondan ko'chib kelgandi kuch quvvatli va yirik gavdali edi ochiq oshkora yuzga gapirardi hech kimga gap bermas birovdan bekorga gap ham yemasdi chinakam ateist edi e'tiqodning e harfi ham yo'q edi unda ochiqdan ochiq alloh yo'q din esa keraksiz narsa derdi biz unga qarshi chiqsak kuchingizga ishonmasdan menga isbot dalil keltiringchi deb hammamizni mot qilardi ammo ko'p kitob o'qirdi bilimi biznikidan ortiqroq edi asosan falsafiy kitoblarni ko'p o'qirdi uning iymonsiz va dinsiz bo'lishga ayrim o'qituvchi va o'rtoqlari ham sababchi bo'lishgan ekan ammo u mard to'g'ri so'z va zukko edi atrofida do'stlari ko'p edi fikrlarini yon yeridagilarga ham bemalol ayta olardi shuning uchun u bilan ko'p janjallashganman u sizni juda yaxshi ko'rar va hurmat qilardi ilk darsda uning ters gaplari yu dahricha fikrlashlariga qarshi chiqmay aksincha yon bosishingizga hayron bo'lganmiz to'g'risi buning boisini keyin tushunib yetdik bu ishingizni ongli ravishda qo'llanilgan usul ekanligini kechroq bildik uning izzatini joyiga qo'yib avval do'stlashdingiz keyin unga iymon haqiqatlarini tushuntirdingiz va provard natijada uning hidoyat topishiga vasila bo'ldingiz uning haqni topishi guruhimizdagilarga qattiq ta'sir qildi ayrim qizlar shu voqeadan so'ng ro'mol o'rashni yigitlar esa namoz o'qishni boshlab yubordi ayniqsa xudoga ishonsa ham hayoti undan uzoq bo'lganlarga qattiq ta'sir qildi endi mehmet hodisasining men bilan bog'liq jihatlarini aytmoqchiman hayotimdagi eng yorqin xotira ham shu bo'lsa kerak ustoz men o'qishni bitirib muallim bo'ldim va ishga joylashdim o'zim kabi o'qituvchi qizga uylandim men ozmi ko'pmi ibodatlarimni bajarar ayolim ham shunday qilishini istardim ammo ayolim allohning buyruqlarini bajarishni xohlamasdi balki shuning uchundir turmushimizni ilk kunidanoq o'rtamizga sovuqlik tushgandi bir necha bor ajrashishga bel bog'ladik namozlarimda xudoga yolvorardim oilamni isloh qilishini so'rardim xuddi shunday qaltis vaziyatda mehmet voqeasi uyimizga xizr misoli kirib keldi ayolim bilan birga ikki ming beshinchi yilning yozida dam olish kunimizni xush o'tkazish maqsadida istirohat bog'iga bordik kiraverishdagi do'kondan gazeta sotib olish uchun kirdim u yerda kursdoshimiz halima ishlar ekan qo'lida sizning kitobingiz bor edi hol ahvol so'rashgach jamil dedi kitobni ko'rsatib ustozimiz holitbek kursimizdagi mehnat haqida kitob yozibdi o'qib juda ta'sirlandim qariya nimalar bo'lib o'tibdiyu bizning xabarimiz bo'lmabdi so'rab ham o'tirmasdan qo'lidagi kitobni tortib oldim bizning mehnetning sarguzashtlari bayon qilingan kitobni quchoqlagancha ayolimning yoniga qaytdim hayajonlanayotganimni ko'rgan ayolim hayron bo'lib so'radi ha nima gap tinchlikmi javob berolmadim faqat kitobni jimgina uzatdim unga ham ta'sir qilar deya mehnet haqida bir necha bor gapirib bergandim ammo e'tibor ham bermagandi kitobni qo'liga oldi avval sizning hayotingizni o'qidi ustoz muhim ishlarni muvaffaqiyatli bajarganligingizni bilgach mehnet bilan bog'liq qismlarga o'tdi ovozingni chiqarib o'qi men ham eshitay dedim ataylab ayolim ovozini chiqarib o'qiy boshladi men ham tinglar ham ichimdan ey robbim ayolimga ham hidoyat nasib et deya duo qilardim mehmetning hayoti shunchalik ko'p ibratlarga to'la ediki ta'sirlanmaslikning iloji yo'q edi biz kitobga sho'ng'ib ketgandik go'yo mehmetning ortidan borardik ayolimga qaradim ko'zlarida nam u ham menga qaradi meniki ham nam men ayolimni ilk bor iymon qarshisida shunchalik ta'sirlanganini ko'rib turgandim sevinganimdan yana allohga duo qila boshladim nega sevinmay nega xursand bo'lmay ustoz ayolimning ham allohni yaxshi tanib ibodatlarda bardavom bo'lishini juda istardim qarshi chiqmasin deb unga ortiqcha gapirmasdim u kitob orqali bularning barini o'zi anglab yetdi alloh duolarimni qabul etgandi bizning mehmat iymonga kelib nafaqat o'zi va oxiratini qutqarib shahid bo'ldi balki biz kabilarning uyiga huzur halovat va baxt olib kirdi ertasi kuni yakshanba dam olish edi tong saharlab ayolim meni uyg'otdi turing dadasi bomdod namozi uchun azon aytilyapti o'rnimdan turdim tahorat olib tayyorlandim ortimdan o'zi ham keldi kutmagandim buni bugundan boshlab men ham namoz o'qiyman dedi hayratimni oshirib ko'zlarimga yosh keldi ey ulug' robbim ey qodir alloh o'zingga shukurlar bo'lsin o'zingga shukurlar bo'lsin necha yildir uyimizga cho'kib qolgan baxtsizlik halovatsizlik mehnetimizning ibratli hayoti sababli yo'qoldi saodat hukm sura boshladi u yashadi shahid bo'ldi ammo ortida qoldirgan xotiralar insonlarga ta'sir qiladi va ularning hayotlarini o'zgartirishda davom etadi ishonchim komilki uning hayoti hali ko'plab yoshlarning hidoyatiga sababchi bo'ladi oilamiz nomidan sizga tashakkur bildiramiz ustoz hurmat ila talabangiz jamil iqror zulmatdan nur sari muallif xolid ertug'rul tarjimon nodir shams misbah kitoblari jamoasiga alohida tashakkurimizni bildiramiz e'tiboringiz uchun tashakkur so'nggi to'fon ahmad Lutfi qozonchi ey insoniyat uchun fidoyiylarcha xizmat qilayotgan inson insonni har qanday boylikdan a'lo ko'rgan inson vijdon sabr qanoat va halol mehnat bilan yashashni istagan inson haq va adolat yo'lida halovatini topgan olijanob inson bu kitob sen uchun yozilgan qish odamlarning aksariyati qahraton qishning sovuq kunlaridan azob chekayotgan bir vaqtda issiq uylarida o'z huzur halovatini ko'rib o'tirganlar bor ularda na vijdon bor na achinuvchi qalb ularning yuraklari taqchil vaqtida narxi osmon qadar oshib ketadigan ko'mirga o'xshaydi sovuq shamol achitib esadi insonda yashash uchun intilish bor ekan sovuq azobiga qarshi kurashib yotibdi bundan foydalanib karmonini to'ldirib yotgan benomuslar tinim bilishmaydi yuragida jinday oriyat bo'lmagan bu insonlar o'zidan boshqani o'ylamas o'z nafslariga qulday xizmat qilishdan ortmaydilar u xizmat yo'lida odamgarchilik tushunchalarini unutib ham yuborganlar bu odamlar ba'zida qarashlarida na his na ma'no bo'lgan bolalarga duch kelishadi u bolalar nega och ularning ota onalari qayga qaraydi bor bo'lsa ham bolalarini yedirmaydimi degan savol tug'iladi qish izg'irilari faqat bir mavsumda o'z hukmini o'tkazadi bahor kelishi bilan muzlar erib zamin uyg'ona boshlaydi daraxtlar gullab ko'zni quvontiruvchi go'zal manzara hosil bo'ladi undan yuraklar jumbushga keladi nahotki bu yerlarda qish bo'lgan deb o'ylanib qoladi kishi odamlarning toshbag'irligi mehrsizligi atrofdagilarga sovuq munosabati oldida qahraton qish ham qolib ketadi ular manfaatlaridan boshqa narsani o'ylay olmaydilar ular o'zlar bilan muhtojlar o'rtasiga qalin parda o'rnatadilar u pardani faqat rahm shafqat tuyg'usi yulib tashlashi mumkin biroq ularda bu tuyg'u nima qilsin ba'zan parda ortidan izrobli faryodlar eshitiladi ammo ular bu muz yuraklarga yetib bormaydi ba'zi or nomusli insonlar ovoz chiqarib dod deya olmaydi biroq ularning qalblaridagi nido biron quloqqa yetib bormasada uning aks sadosi yeru osmonni tutadi bu qalb sadosi haqiqiy insoniylikdan darak beradi u inson faqatgina o'z manfaati uchun yashamasligi darkorligini anglatadi bu qalb amri muhtojlarga yordam qo'lini cho'z andishalik va oriyatdan dardini aytolmaganlar joniga oro bo'l deydi yanvar oyining ikkinchi yarmi qishning izg'irini avjida sovuqdan butun badan qaqshab oyoq qo'l qotib tishlar taqillaganda sabr toqat yemirilib boradi ikki kun bo'ldi sovuqdan qotib o'lgan er xotin uyida topildi va yonma yon ko'mildi bunday ayanchli vaziyatda qolgan odamlarga kim yordam beradi issiq uylarida tamaki chekib tutunini tomosha qilib yotganlarmi yoki pul dardida bo'lib yanada sovuq bo'lishini kutayotganlarmi umri davomida bir bor bu olamning yaratuvchisini eslamagan insoniyat uchun yorug'lik vazifasini o'tovchi hadislarni bilmagan qo'shnisi och bo'lganda to'q qorin bilan tong ottirgan bizdan emas degan maqolga amal qilmaganlarmi har kim bundaylar aftiga boqib o'zi uchun hikmat oladi haqning g'azabini istaysanmi deydi yo'q haqning la'natinichi deydi yo'q unday bo'lsa menga o'xshama deydi u turdagi insonlarga qarab o'lsagina foyda keltiradilar deb xulosa qilish mumkin qizil bayroq maktabi yonida kech tushgunga qadar ko'mir tarqatiladi u yerdan o'tib inoyatulloh masjidiga borish mumkin ikki yuz ellik kilo ko'mirni sotib pulini karmoniga solganlar quvonishadi navbatda turganlar birma bir ko'mir olib qaytishadi ma'lum vaqtdan so'ng ko'mir tugadi navbati kelmaganlar ertaga olish umidi bilan tarqaldilar shunday izg'irinda soatlab navbat kutishning o'zi bo'ladimi kun bo'yi ishdan qolib navbat kutsayu ungacha ko'mir tugab qolsa ertaga yana shu qahraton sovuqda kutish odamlar asabdan ketma ket tamakini tutatib turli nojo'ya so'zlar bilan so'kinishardi nechundir qishda vaqt sekin o'tadi ko'chada hech zot yo'q hammayoq jimjit onda sonda itlar akillab qo'yishadi ko'cha chiroqlari o'chib shahar uyquga ketdi bir kulbaning eshigi ochilib qorong'ida bir bosh ko'rindi atrofga alangladi ayol qo'liga savat ko'targancha ko'chaga chiqib yura boshladi ayol juda qaray edi juldur kiyingan go'yoki o'g'ridan cho'chib cho'chib borardi u uch to'rt qadam tashlab dam olib yurardi u qizil bayroq maktabi tomon yo'l olgandi u yerga yetib borguncha bir necha marta to'xtab dam oldi bu masofa hatto yosh bola uchun ham ko'p emas ammo bu keksa ayol uchun uzoqlik qilardi o'zi yugurishi yurishi tugul boshqalarning yurib ketayotganini ko'rib charchab qolardi u besh yoki yigirma besh yoshligida qanday bo'lganini eslashga hatto vaqti ham yo'q lekin yetmish besh yillik umrida shuncha azobu mashaqqat ko'rdiki shugina yo'lda dam olib dam olib yurgan bo'lsa nima qilibdi nihoyat u ko'mir tarqatiladigan joyga yetib keldi g'ira shira vaqtda oq bilan qorani ajratish mumkindir biroq qupa kunduzi yaxshi ko'ra olmaydigan ayol uchun bamsoli zimiston edi kampir sovuqdan qotgan qo'llari bilan qorlarni paypaslab topganlarini savatga sola boshladi qo'llari hech narsani sezmay qolguncha ishladi so'ng ularni qo'ltig'iga solib isitdi keyin yana ishga tushib ketdi biroq shu damda vijdonning ovozi keldi shu qilayotgan ishing to'g'rimi odamlar ibodat qiladigan maskan oldida birovga tegishli ko'mirni olishing to'g'rimi senga o'xshagan boshqa bechoralarning bunda haqqi yo'qmi u shularni o'ylab uzoqqa tikilib qoldi u ichida shunday o'ylardi vijdon ekansan uyida issiqda mazza qilib yotgan boshqa birovni o'ylamaydiganlarga nega uchramaysan nega ularga nomus burch haqida gapirmaysan ammo ularga vijdonni yaqin ham bora olmas umri mol davlatga qullik bilan o'tayotganlarga vijdon nimani ham tushuntira olar agar ular vijdonning bir so'ziga bo'lsa ham quloq solganlarida edi odamlar orasida bunchalik tabaqalanish bo'lmasdi o'zi joni xilvillab turgan bu mushtipar ayolga vijdon uchrab nima qilardi axir olgan bo'lsa hech kimga keragi yo'q har yonga sochilib yotgan ko'mirni olgandir qo'ltiqda qo'llar isigach yana ishga tushib ketdi yong'oqday yong'oqday keladigan ko'mirlarni savatga uloqtirib qo'llar chaqqon borib kelardi mayda qor yoqa boshladi u yanada tezlashdi qo'llari yana sovuqdan qotib qoldi uyga qaytish kerak zo'rg'a belini ushlab turdi u bel hech o'ziga kelmaydi deb to'ng'illab qo'ydi va savatni ko'targancha bismillah deb yura boshladi u tezroq uyga yetib borishni pechkani yoqib isinishni o'ylardi shu bilan tonggacha uxlaydi u yog'iga xudo podshoh soat bong urdi uning ovozi shahar ko'chalarini to'ldirdi so'ng yana sokinlik cho'kdi faqat qari ayolning bazor tashlagan qadami va og'ir nafasi eshitilib turardi tun yarim bo'lgandi ammo u hali yo'lning yarmiga kelganicha yo'q borgan sari savat og'irlashib qadamlari uydan uzoqlashtirayotganday tuyulardi oyoqlarda yurishga qo'llarida savatni ko'tarishga majoli qolmagandi yoshligida qancha qancha yuklarni ko'targan qo'llarining kichik savatni ko'tarishga madori yo'q edi shunday bo'lsada ayolning fikri ozroq bo'lsa ham shugina ko'mirni uyiga eltib olishdi kunduzi bo'lganda biror o'tkinch rahm qilib yordam qilgan bo'lardi ehtimol ammo hech qachon minnatga chidamagan och qolsa ham birovdan sadaqa so'ragan emas undagi or nomus uyat hissi tilanchilik qilishdan qaytarib turardi chorasizlikdan birovdan to'kilib qolib ketgan ko'mirlarni oladi biroq shunga ham vijdoni qiynalardi u uchinchi marta dam olish uchun to'xtadi so'ng yana savatini sudrab yura boshladi shu paytda orqada kimningdir oyoq tovushi eshitildi u o'girilib qaradi bir odam kelardi uni tanimadi ko'cha boshigacha ko'tarishib borarmikin degan xayol <true> miyasida yashin tezligida o'tdi kelayotgan odam yetib kelib savatga qo'l cho'zdi va menga bering dedi yelkasidan tog' ag'darilgan kishi qanday yengillikni his qiladi ko'kragini to'ldirib chuqur nafas olayotgani uning qay darajada mamnunligini bildirardi hozir ayolning holatini so'z bilan ifodalash mumkin emas undagi hislarni o'lchaydigan asbob tasvirlaydigan til yozadigan qalam hali topilmagan yaxshilik qilingan joyida qoladi bilagida kuch quvvati bor kishi buni yaxshilik deyishi uyatdirov ammo yaxshilik ko'rgan kishi qanchalik minnatdor bo'lganini ichiga sig'dira olmaydi oradan qirq yil o'tsa ham unga qilingan yaxshilikni xotirasida abadiy saqlab qoladi yaxshilikning katta kichikligi emas uni ko'rgan insonning qanchalar minnatdor bo'lishi muhim yaxshilikning asl bahosi ham shu keksa ayol tinmay minnatdorchiligini bildirib duo qildi qorong'ida qo'lidan savatni olgan kimligini ham bilmay qoldi seni alloh yubordi bolam darmonim qolmagandi, dedi inqillab bu so'zlar yuragidan chiqqandi. u odamning ortidan qolmaslik uchun tezroq yurishga harakat qilardi boshingga halokat tushmaguncha hizr uchramas ekan bolam sen hizrmisan kimsan dedi u odam ayolning duolariga e'tibor qilmadi go'yo bor yo'g'i besh olti kiloli yukka shuncha duo qilish ko'pligini bilib uyalib borayotganday edi u tez yurgani uchun ayol ortda qoldi oralardagi masofa uzoqlashdi alloh sendan rozi bo'lsin maqsadingga yetgin ushlaganing oltin bo'lsin bolam senga ham xizmat qiluvchilar topilsin bolam derdiyu uning ortidan qolmaslikka harakat qilardi oldinda ketayotgan kishi bu duolarni eshitmasdi ammo duolar uning eshitishi uchun emas hamma narsaga qodir bo'lgan allohning rizoligi uchun qilinayotgandi qiyin ahvolda qolganida kelib yordam bergan bu odamga kampir mukofot berilishini istardi bu payt odam ayol uyi tomon buriladigan joyga yetib keldi ayol unga qarab to'xta bolam o'sha yerda qoldir dedi lekin u to'xtamay yo'lda davom etdi nahotki eshitmadi yana takrorladi u esa yurishdan to'xtamadi ayol bor kuchini yig'ib yugurganday bo'ldi va yana baqirdi hoy to'xta savatni qayerga olib ketyapsan bu odam shu vaqt to'xtab ortiga o'girildi nima dedingiz dedi g'alati savol bo'ldi u kampirni birinchi ko'rib turgandek edi savatimni qo'y deyapman nima deb aljirayapsiz dedi bolam savat meniki ichidagi ko'mirdan boshqa yoqadigan narsam yo'q yo'q bo'lsa menga nima uyalmaysizmi shuncha ko'mirni o'g'irlab ketyapsiz dedi yolvoraman o'g'lim yoqishga hech narsam yo'q sovuqdan o'laman o'laver shuncha yashaganing yetar dedi shu orada kampir yetib borib savatga qo'l uzatdi odam savatni chetga tortdi va nari tur kaltak keyin kelmasa dedi ayol yana xudoning zorini qildi nima bo'ldi o'g'lim ahvolimni ko'rmayapsanmi indamay <imdemei> olib ketaverasanmi savatimni olmasdan qo'ymayman o'zing bilasan yana xudoga solaman yo'qsa odam shartta burilib keta boshladi ayol ilojsizlikdan nima qilarini bilmay yerda yotgan katta toshni olib otmoqchi bo'ldi ammo ololmadi yer muzlab tosh qotib qolgandi ayolning nursiz ko'zlari uning ortidan qarab qoldi alloh jazoingni bersin dedi muzlagan yerga o'tirib qoldi odam masjid yo'lida ko'zdan yo'qoldi kampir yugurganidan terlab ketgandi uyda yoqadigan va isinadigan hech narsasi yo'q u o'rindan amallab turib og'ir qadamlar bilan kulbasining eshigini ochib kirdi uyining sovuqligi tashqaridan aslo farq qilmaydi bu ayol umr davomida ne ne halokatlarni ko'rgan ammo bu tundagisi u uchun eng og'iri edi to'g'ri yotog'iga kirib yotdi ko'rpani boshiga tortdi yumilgan ko'zlaridan yirik tomchilar dumalab yuzlariga tushdi oradan bir soat o'tdi ayolning terlagan tanasi muzday bo'ldi ko'zlari shirin uyquga ketganday yumildi tinmay alloh alloh deb takrorlayotgan tili ham ko'zlar yumilishi bilan to'xtadi tursun uchun bu voqea kutilmagan hodisa bo'ldi avval kampirning tinmay duo qilishlari keyin uning niyatidan xabar topgach yalinib yolvorishlari tursunning erkakchasiga topib topib javob qilishlari unga bir boshqacha ko'rindi xuddi yoqimli kuyday edi tursun vaziyatdan foydalanib qolganidan mamnun edi xuddi qadrdon do'stining qo'lidan tutganday savatni mahkam ushlab olgandi bunday tarzda qo'lga kiritilgan ne'matdan shirin narsa yo'qday endi bu savatni necha pulga sotadi tursun bu qadar johil emas ko'mirni bir kunda yoqib tugatar ammo savatni o'sha tungi voqeadan esdalik qilib saqlab qo'yadi har unga ko'zi tushganda o'shandagi epchillik qilib qolganini eslaydi shunday o'ylar bilan tursun masjidni ortda qoldirdi va qorong'ida yo'q bo'ldi oradan uch kun o'tdi inqilob maktabining 3 sinfida o'tirgan bolalarning bir quloqlariga dars kirsa bir ko'chada uvillab esayotgan shamolning shovqini kirardi sinf o'rtasida yonib turgan pechka imkon qadar xonani isitishga urinardi ko'chadan kirgan sovuqni bir zumda o'ziga mag'lub qilardi so'nggi darsning oxiri edi o'qituvchi boshini partaga qo'yib uxlayotgan bolani ko'rib hafsalasi pir bo'ldi yoniga kelib boshini siladi va hasan o'g'lim boshingni ko'tar bosh ko'tarilib ozg'in va mahzun chehra ko'rindi u ko'zlarini bazur ochib to'g'risida turgan ustoziga qaradi uyqu aralash g'udrandi uxlayotganim yo'q ustoz boshim aylanyapti nega biron yering og'riyaptimi yo'q ustoz unda nega boshing aylanadi bilmayman ustoz bolaning ko'zlari yumilib ketardi ularda bolalikka xos sho'xlik emas hasrat bor edi o'qituvchi o'ylanib qoldi qo'ng'iroq chalinishi bilan bolalar tashqariga oshiqishdi sinfda hech kim qolmagach o'qituvchi hasanning oldiga kelib yelkasidan siladi hasan ertalab nonushta qildingmi bola boshini ko'tarmasdan javob qildi yo'q xonim afanda yemadim nega yemading bolam hasan shashqator yoshlarini ko'rsatmaslik uchun boshini ko'tarmay jim yotaverdi o'qituvchi ham savolni qaytarmadi axir hammasi ma'lumku bor bo'lsa yeydida u hasanning iyagidan ko'tarib yuziga qaradi bir juft ko'zlar yoshga to'la edi bola o'kinib yig'lay boshladi o'sha kuni darsdan so'ng o'qituvchi hasan bilan ularning uylariga borishdi uydagi ahvolni ko'rib nega hasan nonushta qilmagani ma'lum bo'ldi faqat fahmsiz odamgina nima uchun hasanning och holda maktabga borganligini so'rashi mumkin bunday oilada huzur halovat bo'lishi qiyin masala muallima xonim hasanning uyidagi ahvolni ko'rib xafa bo'lib uyiga qaytdi odamzod shu qadar ham qashshoq bo'lishi mumkinmi yonida holsiz qadam tashlab borayotgan hasan mana uyimiz ustoz dedi uyni hatto vayrona deb aytish uchun ham ko'pgina ta'mir ishi kerak bo'ladi uy ichi tashqaridan sovuq edi nega pechkani yoqmadingiz deb so'rashning o'zi noto'g'ri bu savolni berishning o'zi ahmoqlik muallima bir tomondan bu holatni ko'rib o'z holiga shukr qildi farovon yashashga o'rganib qolganlar shukr qilishlari uchun o'z ko'zlari bilan bu holatni ko'rishlari kerak edi faqat kitob badiiy asarlarda tasvirlanadigan bu hayot tarzini ko'rgan eng hissiz odam ham g'amga botishi tayin bu oila qishning izg'irini va ochlikdan ezilgandi ularning bu holatini so'z bilan ifodalash uchun yurakdosh bermaydi uni shunchaki o'z ko'z bilan ko'rish kerak suv oqar ekan o'zidan iz qoldiradi suvlar oqqan sari ariqlar jarliklarni hosil qiladi suv oqishi toshlarni qoyalarni parchalab qumga aylantiradi voqealar ham shu tarzda kechadi faqat ular qalblarda iz qoldiradi iztirobli kunlar ayanchli voqealar yurakni parchalaydi uni yemiradi qalbdagi bu holat yuzga beradi shuning uchun ham inson yuzini ko'ngil oynasi deyishgan inson yuz ifodasiga qarab butun romanlar yozilishi mumkin ularni so'z emas chuqur nigohli ko'zlar ifodalaydi ammo u hammasi emas lekin bu romanni o'qish har kim uchun emas biror daraxtga qarab faqat daraxtni ummonga qarab faqat suvni ko'rgan insonlar odam yuziga qarab faqat uning tuzilishini ko'rishi mumkin muallima xonim esa faridaning yuziga qarab ko'p narsani o'qib oldi ular shirin xotiralardan emas balki cheksiz azobu uqubat bilan o'tayotgan hayot zarbalari haqida so'zlardi muallima ayolga pul bermoqchi bo'lganda u rad etdi otasining jahli chiqadimi deb so'radi yo'q chiqmaydi dedi agar hasanga yaxshilik qilmoqchi bo'lsangiz o'ziga qilavering nega u pulini olmadi balki zurriyoda uchun berilgan pulni o'zi yeb qo'yishidan qo'rqqandir yoki yana boshqa sababi bordir kim biladi o'sha kuni peshinda qahvaxonada mijozlarning ko'pi bekorchilik bilan o'tirganlarida oldilarida tobut ko'tarib o'tishdi unda o'tirganlar oyoqlarini yig'ishtirib o'zlarini tartibga keltirganday bo'lishdi bir biriga pichirlab yonveriga qarab qo'yishdi Bar, bildarib, shu o'tirganlarning ba'zilari bir kun o'zlarini ham shunday olib ketishlarini anglab yetishgan bo'lsa ba'zilarining esa hatto xayoliga ham kelmaydi qarta o'ynab o'tirganlarning biri o'yindan chiqqanini bildirib tobut ko'tarish uchun shoshildi tobut qo'ldan qo'lga o'tar ekan bismillah va ala millati rasulilloh sollallohu alayhi vasallam allohning ismi bilan va rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshlagan dini bilan deyishardi bilmaganlar esa shunchaki bismillah deb qo'yar ko'tarayotganlar mukofot va'da qilgan allohning rahmatini tilab borishardi qahvaxona mijozlari shu tarzda insoniy vazifalarni bajarishgani uchun ko'ngli taskin topib ortga qaytishdi stolda o'yin tugagandi kelib joylariga o'tirishdi ha kamol mulla bo'lib qolibsanmi deb ularning birini o'rtaga olishdi nima qildim dedi shunday o'yin bo'layotganda janozaga qarab yugurding hali namoz ham o'qirsan dedi bo'lmag'ur gaplarni qo'y marhuma mahalladoshim keksa va kimsasiz ayol edi bechora uyida sovuqotib o'libdi ikki kun hech kim xabar olmagan ekan dedi taqdir azal nachora dedi sherigi nimasi taqdir o'ldiyu qutuldi dedi tursin nodonlik qilma buni o'lim deydilar dedi tursun garchi o'ldiyu qutuldi degan da. ichi huvillab ketdi uch kun oldingi tundagi voqea ko'z oldiga keldi ovozi o'zgarib sekin so'radi sov qotib o'libdimi ha ikki kun uyda qolib ketibdi qo'shnilar kampir ko'rinmay qolgach xabar olishibdi o'ligini topishibdi o'tirganlarning yana biri mayli mayli o'yinni davom ettiraylik dedi yana o'yin boshlandi ammo tursunning yuzi yorishmadi nihoyat o'yin tugadi yana bir qo'l yani yani o'ynashni taklif qilishdi ammo Tursun rad etdi ishim bor deb turib ketdi aslida uning biron ishi yo'q edi faqat keksa ayolning o'limi haqidagi xabar uning kayfiyatini buzgandi horg'in qadamlar bilan uyi tomon yo'l oldi uyga yaqin kelganda xotini eshikdan chiqib qandaydir bir begona chiroylikina ayolni kuzatar edi ayol ketib borar ekan tursun ham uyiga yetdi tursun istagan vaqtida uyga kirib kelishi mumkin edi Kunduzmi yoki kechasimi farqi yo'q xuddi shunday xohlagan vaqtda qayerga qayergadir chiqib ketishi mumkin qayoqqa yo'l olganini so'rashsa so'kib tashlagani uchun yurak yutib so'ragani botini olishmasdi uyga kelganda ba'zida xush keldingiz deyishar u esa kayfiyatiga qarab javob qilardi farida ham turmush o'rtog'ining aft angoriga qarab muomala qilishga o'rganib qolgandi ortiqcha janjalga yo'l qo'ymaslik uchun ehtiyotkorlik qilardi lekin bu safar adashdi uyga kelgan muallimani kuzatar ekan kelib qolgan eriga xush keldingiz dedi bemavrud aytilgan gap ekanmi eri unga o'qrayib o'tib ketdi tursunni qanday so'zlar bilan kutib olishi kerak buni o'zi ham bilmasdi lekin xotinining bu so'zlarini axloqsizlikda ayblashdan toymasdi u eshik oldida turib uzoqlashib borayotgan ayol ortidan qarab qoldi va so'radi kim ekan bu ayol hasanning o'qituvchisi tursun joyida turib ming'irladi ezmalardan degin dedi ahmoqona gaplarni gapirma tursun gapimga nima qilibdi to'g'risini aytdim dedi biror marta yaxshi gap aytmaysan menmi o'zingga bir qara dedi tursun ichkariga kirdi sal oldinroq kelsang bo'lmasmidi xudo jazoingni bersin dedi nimaga kelibdi o'zi deb so'radi de. hasan maktabda xushidan ketay debdi boshi aylanib mazasi bo'lmabdi dedi de, de, farida xo'sh kelib nima qilib berdi nima qilib berish kerak ekan mundoq odamga o'xshab bir nima undirib qolmadingmi dedi de. uni bola emas otasi yerdi shundaymi yesam yepman senga nima dedi odamlar sizga xizmatkormi nega ular sizni boqishi kerak tursun negadir jahl qilmadi boshqa payt bo'lganda g'azabga minib katta janjalni boshlardi u indamay cheka boshladi xayoli marhuma kampirda edi bizning mahalladan bu marhuma sovqati bo'libdi ikki kun uyda qolib ketibdi degan gaplar qulog'ida qayta qayta jaringlagandek bo'ldi keyin o'sha tunda qo'lidan savatini olib qo'ygan kampirning duolari yangray boshladi tursunning kayfiyati buzilib ketdi o'rnidan turib bir burchakda yotgan savatni oldi uni tepib tepib sindirdi va pechkaga tiqdi gugurt chaqib yoqdi unga qo'llarini tutib isinishga o'rindi. savat chirsillab yonardi bir zumda uning o'rnida bir siqim kul qoldi u ham havoga uchdi endi tursunni o'sha kecha va voqea bilan bog'lovchi hech nima qolmadi zotan u mash'um hodisaga ikki guvoh bor edi biri o'ldi biri yonib kul bo'ldi tursun nazdida bu voqeani bilguvchi boshqa biron zot yo'q edi nahotki tursunning aqliga uchinchi guvoh hamma narsani bilguvchi va undan hech narsani yashirib bo'lmaydigan zot borligi kelmagan bo'lsa u haqiqat hatto xayolining bir uchiga ham kelmadi u shu savat kul bo'lganday batamom o'tmishga aylanib yo'q bo'lishini istardi kampirning o'limi sababini kim ham tursundan ko'rardi hasan tursunning o'g'li go'dakligidayoq hayotning achchiq va iztirobli zarbalari ostida yashab kelmoqda mehribon va sodiq do'stga tinch va xotirjam oilaga zor ba'zida ochlik va sovuqlikdan xalos bo'lgani qaynoq sho'rva ichgani ustiga yangi chiroyli libos kiygan paytlari ham bo'ladi faqat uyg'onib ketib ularning bari tush ekanini anglab xafa bo'ladi sho'rlik aldamchi tushlarni ko'rib ovunardi mollima xonim uylariga kelib ketganiga 2 kun o'tgandi hasan peshinga yaqin maktabdan uyga qaytgandi adori qurib quloqlari shang'illab qoldi garchi uyda yoqish uchun hech nima yo'qligini bilsa da onasidan pechkani yoqishini so'rab yolvora boshladi farida esa nima qilishini bilmasdi yoqishi mumkin bo'lgan barcha narsani yoqib bo'lgandi shunga o'g'lining dardiga bir chora topa olmasdi hasan ham onasini tushunar biroq oyi nima qilay sovqa derdi hasan nima ham qilsin onasining imkonsizligini bilsa ham unga yalinib yolvorardi chunki sovuqdan muzlab qolishi mumkin edi chirillab turgan bolasi qanday yopishib yolvormasin ona tishini tishiga qo'yib jim turardi achchiq ko'z yoshlarini ko'rsatmaslik uchun devorga o'girildi bu devor qanchadan qancha ko'z yoshlarini ko'rgan qanchadan qancha azoblariga guvoh bo'lgan ammo titrab titrab turgan vujud onaning yig'layotganidan darak berib qo'ydi hasan buni anglab jim bo'ldi onasini mahkam quchoqlab ovutdi yig'lamang oyjon, men sovqotganim yo'q dedi biroq u yolg'on so'zlayotgani aniq edi tishlari taqillab ovozi titrab chiqardi ona bolaning ko'zlari to'qnashdi ular bir muddat bir biridan ko'z uzishmadi ona ko'zlari bilan bolasini quchdi mehr bilan to'ydirdi hech bir inson nigohi onanikiday bo'la olmas ular ikkisi bir birini quchib yig'ladilar xuddi ikki muz bo'lagiday endi ular o'z holi uchun emas bir biriga rahmi kelgani uchun yig'lardilar hasan onasining yuzini siladi u chehrada hayotning ming bir azobu uqubatlari aks etgandi hasan yana haligi gapini qaytardi yig'lamang oyijon men sovqatganim yo'q dedi farida bolasining ko'z yoshlarini yengi bilan artdi bilaman bolam juda sovqatding lekin u boshqa hech nima deya olmadi hasan undan ko'z uzmay qarab turardi onaning ko'zlarida nimadir so'ngan edi u mutlaq umidsizlikka tushgandi hayoti bunday davom etishi mumkin emasdi uning sovuq iskanjasidan qutulishning birdan bir yo'li o'lim edi u oxir xo'rsinib hech bo'lmaganda omonatingni ol deb nola qildi hasan garchi uning so'zlariga to'liq tushunmasada onasining iltijolari ijobat bo'lsa u yetim qolishini angladi oyijon nima o'g'lim alloh duoyingizni qabul qilmaydi nima uchun bolam chunki men ham onamdan ayirma meni yetim qilma deb duo qildim dedi siz bo'lmasangiz kimni oyi deyman hasan beg'ubor ko'zlari bilan tikilib turdida so'ngra dedi o'lsangiz bir siqim tuproq bo'lasizmi bola shunday dedi-yu, onaning ko'zlari yoshga to'ldi aslida ko'zlari emas qalbi yoshga to'lgandi 30 yildan beri achchiq ko'z yoshlarini yutaverib ichi adoyi tamom bo'lgandi uning sabri eng ulkan tog' bo'lgan bo'lsa ham qachon uning yemirilib tugaganini bilmay qoldi u ko'z yoshlarini artib dedi bo'ldi yig'lama bolam otangni top uyni isitish uchun bir nima topib kelsin hasan oyog'iga kiyib ko'chaga chiqdi otasi biron chora topa oladimi ishonish qiyin ammo chiqmagan jondan umid deganlardek, zor yig'lab bersa balki chorasini topishga harakat qilib qolar hasan avval qahvaxonaga yo'l oldi bu yerda bekorchilar va ishdan so'ng xordiq chiqarishni istaganlar bilan to'la edi amakining badbo'y tutuni tumandek xonani qoplagandi o'tirganlar shovqin surom solib qiy chuv qilishardi stol atrofiga turli yoshdagi erkaklar yig'ilgandi ular bu yerda umrlarini zoya o'tkazayotganliklarini mutlaqo o'ylashmasdi ular miyasida faqat ko'ngilxushlik vaqtichoqlik oldi qochdi bemaza latifalarni aytib o'zlarini xursand qilib o'tirishardi ora sira qahva tamaki va boshqa narsalarni buyurib turishardi hasan atrofga qarab chiqdi ammo otasini ko'rmadi yoniga kelgan ofitsiyant kimni qidirayotganini so'radi ammo hasan bir so'z demay chiqib ketdi tashqarining sovug'i ichkaridagi tutun zahridan ham achchiq edi yana boshqa qahoxonaga bordi u yerda ham otasini topa olmadi shunda miyasiga kelgan bir fikr yuragini siqdi yo tavba mayxonadamikan qahoxonalarda topilmagan ota masjidda emasligini aniq bilardi ammo u otasini mayxona emas qahvaxonada bo'lishini istardi chunki bu yerda gapini yetkazish osonroq bo'ladi u ming hadik bilan mayxona tomon yo'l oldi Ish qilib otam shu yerda bo'lmasinda degan duolar bilan mayxona eshigini ochdi ammo eshikni ochdi-yu duo qilishdan to'xtadi chunki och yalang'och bolalar rizqini qirqib maishatga sarf qilingan ifloslarning badbo'y hidi dimog'iga gup urildi hasanning boshi aylandi biroq burchakda qadah ushlab turgan bir qo'lni tanidi uning egasi ikki norasidaga mas'ulligini nainki otalik insonlik burchi borligini unutib mayxo'rlik qilib vaqtini chog' o'tkazardi eshik ochilishi bilan mayxonacha o'girilib qaradi bolaga qarab jahl bilan nima kerak senga dedi yosh bola har holda mayxu'rlikka kelmagani aniq qaysidir mijozni qidirib kelgan shuning uchun eshikni biror ayol yoki bola ochsa uning achchig'i chiqardi u so'rab kelguvchilar uning mijozini o'zi bilan olib ketishi va shu bilan uning savdosini qirqishi mumkin edi mijozlar karmonidagi borini qoqib olish uchun ularni shovurini yo'qotish zarur shunda u barcha hayot tashvishlari yu insoniy burchlarini unutib mayga topganini sarf qiladi ana bunday so'roqlab keluvchilar esa ularning aqlini qiritib qo'yishlari yoki hech bo'lmasa vazifalarini eski tushirib qo'yishlari mumkin edi shuning uchun ham maychi eshikni ochib mo'ralagan bolaga yoki ayolga nima kerak deb qo'pol muomala qiladi bu bilan daf bo'l yo'qol bu bo yerdan rizqimni <rescumna> qirqma demoqchi bo'ladi mayxonachi may ortidan mol dunyo yig'ar ekan u nafaqat inson ongini balki uning oilaviy xotirjamligi va farovon hayotini ham o'g'irlayotgani haqida o'ylamasdi may tufayli inson nafaqat topgan pulini balki bolalarining kelajagini ham tikib yuborishini xayollariga keltirmaydilar mayxona aslida oilalarni parokanda qiladigan bolalarni baxtsiz va kelajaksizga aylantiradigan kuchli markazdir bu yerga odamlar hushyor aql farosat bilan kiradilar karmonlarida pul bo'ladi chiqqanlarida esa nafaqat karmonlar balki boshlari ham bo'sh bo'ladi ular na fikrlashga na to'g'ri uyni topib borishga qodir bo'ladilar ko'chalarda sudralib yegan ichganlarini qusib it holiga tushadilar yoki xuddi maymunday boshqalarga kulgi bo'lishadi uylarga kelib janjalning kattasini ko'tarishadi bolalarini qiyratib ayollarini do'pposlashadi mayxona mo'risidan boshqa uylardagi kabi tutun chiqadi biroq bu tutunning farqi shuki u umrbod qamoqqa yoki o'lim jazosiga mahkum etilganlarning pushaymonlikdan chekkan firoqlari tutunidir yer yuzida qanchalar ko'p va dahshatli janglar va buzg'unchiliklar bo'lgan biroq hech bir jang hech bir yov mayxonaday zarar keltirmagan bu yerga mayxo'rlikka kelganlar quyidagi suhbatga ke guvoh bo'ladilar bu yer inson baxt saodatidan mahrum bo'lgan yerdir bilaman deydi aqling shuuring buzilishiga rozimisan ha deydi bu yerdan o'zligingdan ayrilib chiqasan bo'lishi mumkin deydi vijdoning obro' e'tiboringni yo'qotasan shundaydir deydi oilang bolalaringga achinmaysanmi yo'q deydi sendan oldin kirgan biror kishi foyda topmagan biror kishi bezarar ham chiqmagan tushunarli deydi buning ortidan janjal chiqadi hayoting barbod bo'ladi endi deydi unday bo'lsa oxir oqibati faqat zarar ekanligini bilar ekansan marhamat kir ichkariga ichkarida iltifotli inson niqobini kiygan aldoqcha razil kutib turdi. xuddi ko'zni o'ynatuvchi chiroyli shishalardagi zahar kabi har kuni ko'tarilgan qadah va kufrli so'zlarga la'natlar yog'iladi bu qabihlik manzillarida adashganlarga to'g'ri yo'lni topishlari uchun alloh aql bersin mayxonachi to'plagan davlatga may chiqargan zavodga u bilan bog'liq hamma narsaga la'natlar bo'lsin ular ulkan saltanat barpo etishgan bu saltanat minglab halokatlar g'am g'ussalar achinishu pushaymonliklar ustiga qurilgan uning ostida qanchadan qancha buzilgan taqdirlar kelajagidan ayrilgan bolalar qolib ketdi saroy ustidan kechayu kunduz alamzata ko'ngillar ko'z yoshlari yog'adi mayxonachiga azaldan vijdon bilan achinish tuyg'usi begona begona bo'lmaganida shu ishga qo'l urarmidi mayxonaga kirgan har bir kishida balki bu ikki muhim tuyg'u bo'lar ammo ichkarida ularni o'ldirib chiqadilar butun insoniyatga saodat va hidoyat yo'l boshchisi bo'lmish payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ichkilik barcha yomonliklar onasi deganlar va ichkilikdan saqlanishni buyurganlar mayxonaning qanchalik razolat va qabohat manbai ekanligini tasvirlashga so'z ojiz shunday bo'lsada mayxonada mayga sig'iniladi uning saodat keltirishi haqida so'zlashadi mayxonachi dinimiz qoralagan ichimlikni maqtab sotadi biroq bir kun shu ishlari uchun javob berishiga to'g'ri kelishi haqida o'ylamaydi lekin odamlarni ichkilikka ya'ni falokatli jarlikka boshlagan odam uchun hisob kunida beriladigan jazo tayindir bora chora otalarini yo'qlab kelgan bechora bolalar mayxonachining g'azabli nigohlariga duch keladilar boshi bilan qarzga botgan xotinining tilla taqinchoqlari ham qolmagan uyidan borini olib chiqib sotganlarni shilib oluvchi mayxonachi albatta o'ljasini tortib ketishi mumkin bo'lgan bolani yomon kutib oladida shu sabab ostonada turgan va burchakdagi stolga qarayotgan bolaga nima kerak dedi hasan biroz o'zini orqaga olib javob qaytardi dadamni izlab keldim dadang yo'q bu yoqda dedi ana burchakdagi stolda o'tiribdi ayhonicha aslida hasanni birinchi marta ko'rish va kimning o'g'li ekanligini ham bilmasdi unga rost gapirishga ham xohishi yo'q edi maqsad bolani tezroq bu yerdan jo'natib yuborish edi ammo hasan ketmadi burchakdagi stolga qarab yura boshladi tursun o'g'lini ko'rib xursand bo'lmagani aniq shunday bo'lsa-da ulfatlari oldida sir boy bermay kel o'g'lim qani bu yerga o'tirchi dedi tursun ulfatlarga qarab o'g'lini tanishtirdi bu kichik tursun bo'ladi dedi asta ulfatlar uni yaxshi kutib olishdi o'zlarini xuddi qadirdon amakilardek tutishdi keyin qani ota o'g'il deya unga qo'shtirnoq ichida shirin suvdan tutqazishdi hasan qani ol deyishdi işte. shu dam hasan nima uchun kelganini esladi men ichmayman mein, dada dedi ichmasang mein, bo'lmaydi aslo bo'lmaydi dedi boshqalar ham uni ichishga chorlay boshlashdi bir ko'tarishda yutib yuboradi deb uni maqtab ketishdi qani ol hasan amakingning so'zini qaytarma qani ol o'g'lim deyishardi Hammalar har tarafdan gapirib bolani gangitib qo'yishdi dada ammo bu yerda bolani eshitguvchi yo'q edi tursun o'g'lining gapini boldi ming'irlama ichsang yaxshilikcha ich o'lmasa qorangni o'chir dedi onam yuborgan edilar dada yana nima kerak unga bir chaqa pulim yo'q dedi uy juda sovuq dada yoqishga hech narsa qolmadi menga desa qotib o'lmaysanlarmi senlardan qutulaman borib onangga yetkaz muzlab o'lsin o'lmasa o'zim borib o'ldiraman dedi dadajon tursun qo'zib ketdi sapchib o'rindan turgan edi hasan birdan orqaga tisarildi va eshik tomon yo'naldi bir kaltakdan qutulib qolgandi tursun yana ichdi oq va qorini ajrata olmaydigan darajada mast bo'ldi davrada tun bilan kunning farqiga bormaydiganlar odob axloq haqida valdiray boshladilar kim qaysi tomonda bilib bo'lmasdi tursunni yoqlagan kimsa bir zumdan so'ng qoralardi ular bir biriga qarshi chiqib bir birini so'kishardi haqoratlar mastlikka yo'yilib kechirilar kechirib bo'lmas tahqirlashlardan so'ng uzr so'rashlar boshlanib ketardi Oralarda ishni tinchlik yo'li bilan hal qilishni istovchilar bo'ladi biroq olovga yog' purkaydiganlar ham topilib qoladi janjalning oldini qo'shtirnoq ichidagi oliy himmat mayxonachi oladi O'rtagi tushib bu yer janjal uchun emasligi masalani tashqarida hal qilishlari kerakligini aytadi keyin mastlar mayxonachi aytgan pullarni to'lashi kerak bo'ladi hisobning to'g'riligini aniqlash u yoqda tursin hatto pullarni sanay olmasdilar shu yerda yana mayxonachi beminnat yordami bilan shoshib keladi u pulni olib sanadi va asta mastlarni ko'chaga kuzatib qo'ydi ichkarida boshlangan janjal tashqarida avuc oldi u yerda hasanga qilingan muomala haqli yoki haqsiz ekanligi haqidagi mavzu unutilgandi ularning har biri nima uchun olishayotganliklarini ham bilishmasdi ular shovqin suron ko'tarishdi la'natlar aytilib uylar derazalari yopildi jirkangan yo'lovchilar qadamlarini tezlashtirishdi birdan qorovulning xushdagi jaranglab ularni o'ziga keltirdi shu onda mirshab mashinasi ham g'izillab keldi va janjalkashlarni har tarafga qochirdi mirshablar ularni quvib bir qanchasini mashinasiga solib ketishdi ularni janjaldan bezor bo'lgan shu yerda yashovchilar duo qilib qolishdi hasan otasini izlab ketgach farida asr namoziga turdi namozdan so'ng eriga insof va mehr muruvvat so'ramoqchi bo'ldi u shunga bardosh beryapti biroq o'n yoshli go'dagi bardosh bermay qolishi mumkin edi namozdan so'ng ona qo'llarini ochib yig'lab duo qildi u ovoz chiqarmasdan yurakdan so'rab yagona va buyuk zotga murojaat qildi bolamni yetirib ichirish voyaga yetkazishda birovga muhtoj qilma o'zingdan boshqa panohim suyanchig'im yo'q quling qul bo'lishidan saqla boshimni egma yuzimni qora qilma derdi bu ichi tugab bitgan ona nolasi edi faqat kechani o'tkazish uchun uyini eslab keladigan erning shafqatsiz zarbalari uni shu holga solib qo'ygandi farida eng qiyin damlarda ham iymon va axloqdan iffat va nazokatdan ayrilmaslikni duo qilib yolg'iz ishonganiga duolar qildi shu vaqtda eshik taqillab qoldi u turib joynamozini yig'di va eshikka qarab yurdi ko'chada hech kim yo'q edi faqat 10-15 qadam narida lutfulloh amaki ketib borardi lutfulloh amaki eshikni siz taqillatdingizmi deb so'radi farida ha qizim men taqillatgandim hech kim yo'qmi deb o'ylab ketayotgandim dedi farida hayron bo'lib lekin deb gap boshlamoqchi bo'lganda amaki gapini bo'ldi aslida farida gapini davom ettira olmasdi ham chunki nima deyishini bilmasdi ortiqcha gapni qo'y tashakkur aytishing ham hojati yo'q mayli yaxshi o'tiringlar farida o'zini qo'lga olib ludtfulloh amaki dedi amaki kerak emas deganday uni to'xtatdi va yo'lida davom etdi farida ko'zlariga yosh olib uning ortidan duo qilib qoldi eshikni yopib alloh sizdan rozi bo'lsin dedi lutfulloh amaki mahallaning hurmatli kishilaridan bomdod namozidan so'ng uyiga kelib biroz dam olish uchun divanga cho'sildi. pechka gurullab yonar tashqaridagi sovuqning asarini ham qoldirmasdi xonaga yoz ko'chib kelganda edi ayol ustiga ko'rpa yopdi yopmasang ham mayli uy issiq ochiq yotgan ustiga qor <laughs> yog'adi deyishadi dedi mayli unda yopa qol lufulloh amaki biroz mizg'ildi qandaydir tushlar ko'rayotgandi nonushta uchun chaqirgan ayoli uyg'otib yubordi dasturxonga kelib nonushta qildi allohga shukronalik aytib o'rnidan turdi keyin paltosini da ishiga ketdi tushlikkacha qanday tush ko'rganini eslamadi keyin birdan xayoliga onasi keldi-yu, tushi yodiga tushdi qanday yaxshi o'g'lim qish o'rtasida yoz deding biz tomonlar unday emas shunday derkan onasi yuzini burishtirdi onam bu bilan nima demoqchi bizni unutib qo'yding deganma javo nima bo'lganda ham ona juda nochor ahvolda edi vaqti vaqti bilan ayoli faridaning nochor ahvoli o'g'lini yedirish va voyaga yetkazish borasida chekayotgan aziyatlari xususida so'z yuritardi ko'nglida onasining yodi hurmati ularga ko'mir olib borish niyati tug'ildi shu orada axloqsiz noinsof tursun ko'z oldiga kelaverdi bu odamga yaxshilik qilish tugul gapirish ham hayf u qildi bu qildi nihoyat tursunning uyida ozmi ko'pmi yashaganini hisobga oldi ikkita aravakashni chaqirdi va ko'mir keltirishlarini aytdi tursunning uyini tushuntirdi keyin do'kondan vaqtliroq chiqdi yo'l yo'lakay faridaning eshigini qoqdi hech kim eshikni ocha bermagach, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning 3 marta eshik qoqilganda ochilmasa uy egalarini duo qilib ketish kerak degan amrlarini esladi va allohim shu oilaga bu dunyo yu u dunyo rahmatingdan darig tutma deb uyiga yo'l olgandiki eshik ochilib farida lutfulloh amaki eshikni siz taqillatdingizmi dedi <sighs> hasan yig'lab uyga qaytdi yig'lamay nima ham qilardi siz ham nochor qolgan ikki bechoraga otasi sovqatib o'l deb tursa undan yaxshilik kutadimi uydan chiqqaniga bir soatdan oshdi bechora onasi sovuq uyda nima qildi ekan u dunyoda yagona mehriboni bo'lmish onasining quchog'iga shoshildi otasi bugun ham mast alas holda uyiga kirib kelishi yana janjal ko'tarishini o'ylab allohga yolvordi shu vaqt ko'cha bo'ylab ketayotgan aravaga ko'zi tushdi ichi to'la ko'mir edi hasan uchun ko'mirdan qimmatliroq narsa yo'q edi shuncha ko'mir qaysi baxtlilarning uyiga ketayotgan ekana hech bo'lmasa ikki donasini biznikiga tashlab ketsa edi deya xayolidan o'tkazdi arava ularning uyi ro'parasiga kelib to'xtadi hasan hayron bo'lib o'z uyi eshigi ge oldiga keldi o'g'lim tursunning uyi qaysi shu yer amaki yaxshi unda uyingga xabar qil ko'mir keldi de hasan quloqlariga ishonmadi adashmadingizmi dedi ravkash asabiylashdi aytganimni qil sen nimani ham bilarding shunday deb qo'liga kurakni oldi eshik ochildi ona biznikiga ko'mir kelishi kerakmidi uy eshigi oldida aravani ko'rgan farida ko'zlari chaqnab ketdi ha o'g'lim qari ko'mir kelibdi de, dedi hasan birdan onasini quchib oldi va yashasin ko'mir nahotki ko'mir keldi deb qiyqirib yugura boshladi hasanning kunini ko'rmagan bolalar uning quvonchini tushuna olmaydi ammo qishning izg'irini jon can jonidan o'tib ketgan bolalar emas sahroyi kabrda qolib ketgan insonga bir qultum suv berish bilan quduq oldida o'tirgan odamga bir ko'za suv berishning o'rtasida qanchalik katta farq borligini bilish uchun kuchli aql bo'lishi shart emas hasan onasiga qaradi onasi yig'lardi biroq bu yig'ining 2 soat oldingisidan farqi bor edi shu sabab onasiga taskin berib o'tirmadi aravakash kurak bilan ko'mirlarni tushira boshladi u tezroq aravasini bo'shatib ketmoqchiligi ko'rinib turardi ikki yon tomonga yopishgan ko'mirlarni qoqib tushirdi da qo'liga tizgin ushlab tortdi va qani ketdik dedi ot boshini egib keta boshladi hasan birdam arava ortidan qarab qoldi uning qalbi minnatdorchilik duolari bilan to'lib toshgan edi u duolar aravakashga qaratilgandi bu ko'mir qayerdan keldi hozirgina quvib solgan otasi yubormagandir eshik oldida yana bitta arava kelib to'xtadi u ham ko'mir to'kib ketdi o'sha kuni pechka oldida o'tirgan hasanning quvonchini har kim ham his qila olmaydi farida esa dam badam lutfulloh amakini duo qilar u kabi insonlarni yaratgani uchun allohga shukronalar qilardi shu o'rinda ona bolaning ko'nglini kemirayotgan dard haqida so'zlash ojizdir na xotinni na bolani o'ylaydigan ota faqat azob va alam keltiradi hasan pechka oldida isinib dars qilar ekan hademay kelib qoladigan otasini o'ylardi u otasini kelmasin demasdi yomonlik ham istamasdi lekin kelishini ham istamasdi chunki otasi keldi deguncha uyda ur to'polon janjal boshlanardi ochlik bilan sovuqdan ezilgan bu ikki bechorani azoblovchi ota hech bo'lmaganda shu kecha kelmasa edi hasan otasiz yashashni shunchalar istardiki tursun bolaligidan boltaga sob bo'lgan emas maktabda darslardan qochgani qochgan bitirib esa biror tayinli hunarni egallagani yo'q maktabdan keyin otasi do'konchiga shogirdlikka bergandi biroq do'konchi uning ish yoqmasligi tanballigi va qo'li egriligidan bezor bo'lib haydab yubordi shu zaylda kunlar ketidan kunlar yillar ketidan yillar o'tdi tunu kun ko'cha kezib nojoiz joylarda yotib qolish odat tusiga aylandi ota onasi u tufayli yuzi shuvut bo'lib ko'ngillari chilparchin bo'ldi ularga xuddi dushmanday munosabat qilardi oxiri ular ham farzandlaridan to'yib undan yuz o'girib qo'ya qolishdi harbiy xizmatga ketishdan oldin bir qancha qing'ir ishlar uchun ham qamalib chiqdi biroq ular unga kor qilmasdi askarlik xizmatidan ham qochdi bir ikki yashirinib yurdi shu vaqt orasida qayerda bo'ldi nima qildi hech kim bilmadi ammo qandaydir jinoyatga qo'l urgan ekan qamalib qoldi jazodan so'ng xizmatga qaytarildi askarlikdagi tartib intizom unga ta'sir qilmadi o'sha o'sha tursun bo'lib qoldi xuddi odamlarda qasdi bordek yomonlik ketidan yomonlik qilardi askarlikdan qaytgach -qayt uylandi ota onasidan so'ng qo'shtirnoq ichida erkin nafas oldi butun mol mulk uning qo'liga o'tdi otaning yillab ishlab topganini havoga sovurdi hashamatli uyni sotib yubordi yerlar ham qo'lidan ketdi o'g'li hasan endi birinchi sinfga borayotganda mana shu xaroba uyga kelishga majbur bo'lishdi bir vaqtlar o'ziga to'q bo'lgan oila qashshoqqa aylandi vayron bo'ldi bir marta oilasiga kulib qaramagan bir marta o'g'lining boshidan silamagan tursun qanday ota ekanligi ma'lum edi bunday er bunday ota boridan yo'g'i afzal deyish to'g'ridir tursun uydan chiqib ketishi bilan o'g'li yengil nafas ola boshlaydi shu go'dakkina yosh boshiga shuncha alam va azoblarni ko'rdiki otaning aqlsiz qiliqlaridan to'yib ketgandi agar hasan qalbiga til bitsa bo'yniga osilib erkalanib suykaladigan otani istayman derdi ha otasi bo'la turib otaga zor ko'ngil chunki inson bolasi ona suti ona mehriga ehtiyojmand bo'lganiday ota mehr muhabbatiga ham muhtoj bo'ladi hasan bu kecha qishdan uning izg'irillaridan qo'rqmadi tashqarida sovuq shamolning uvullashi unga yoqimli eshitildi echka yonida isinib yuzlari qizargan edi uning qalbida bir alamli savol bor edi ona nima eydi bolam utfulloh amaki bizga kim bo'ladilar hech kim o'g'lim qo'shnimiz unday bo'lsa nega bizga ko'mir berdi allohning rizoligi uchun katta bo'lganimda men ham allohning rizoligi uchun ko'mir beraman inshaalloh bolam alloh o'sha kunlarga yetkazsin ona ho o'g'lim nega dadam ham alloh rizoligi uchun bizga ko'mir olib bermaydilar farida o'g'li ulg'ayib otasiga o'xshamasligi haqida xayol qila boshladi issiqdan hasanning ko'zlari yumila boshladi farida turib uning ustini yopdi va yoniga o'tirib sochlaridan siladi farida pechka oldida suv isitib tahorat oldi va namoz o'qidi allohga shukronalar aytib lutfulloh amakini duo qildi o'sha kecha lutfulloh amakining yuziga insoniylik vazifasini bajarganidan mamnun qalbidan nur yoq'ildi unga omonat berilgan alloh mulkidan nochor ahvoldagi bir bandaga berganidan quvonchi ichiga sig'masdi chunki u uchun duo qo'llari ochilgandi duolarning nuri qalbini yuzini yorishtirar o'ziga cheksiz baxtiyorlik hissini berardi ayoli piyolasiga choy quyar ekan riyozu solihiynni qo'liga oldi u ko'pincha duch kelgan hadisni o'qirdi ikki yuz qirq uchinchi hadis biror kishi mo'minlardan birining qayg'usini ketkazib uni shodlantirsa alloh ham qiyomatda uning qayg'usini ketkazadi kimki nochor odamning ahvolini yengillatsa alloh ham bu dunyo va oxiratda uning mushkulini oson qiladi kimki bir musulmonning aybini berkitsa alloh ham bu dunyo va oxiratda uning aybini berkitadi bandasi din birodariga yordamlashsa alloh unga jannat yo'lini osonlashtiradi qay bir jamoa masjidlarning birida to'planib qur'on o'qib va o'zaro muzokara qilsa ularga sakinat nozil bo'lib rahmat yog'iladi malaklar ularni o'raydi amali ortda qolgan kishining nasabi yuqori ko'tarilmaydi kitobni yopdi buni tasodif deb bo'lmasdi alloh roziligi uchun qilgan yaxshilikning bu dunyodagi xabari edi uning xayoli uzoqlarga ketdi ki qilgan yaxshiligini birovga bildirib maqtanishdan ko'ra allohning rizoligining o'zi kifoyaligi ki. o'ng qo'l berganini chap qo'l bilmay qolishini afzal ko'rishini o'yladi choyingiz sovib qolmasin dadasi dedi ayoli xayoli bo'lindi u bismillah deb joyga qo'l uzatdi garchi tursun uchun mahkama begona joy da, bu yerni yoqtirmasdi bu yerga qayta qayta tushishiga qaramay uning havosi bo'g'ardi to'g'ri hayot tarzini kechiruvchi insonlar bunday joylarni jamiyat uchun zarur deb hisoblashsa tursun imkoni bo'lsa bunday joylarni yopib tashlardi mirshablarni ham ko'rgani ko'zi yo'q o'ziga afanda akajon deb tilyog'lamalik qilib tursada orqalaridan bo'ralab so'kardi qaniydi shu mirshablar bo'lmasa-yu, bo'lmasayu kayfu safo qilib yashasa shunda u o'zini chorimning qiroli deb e'lon qilardi xohlaganini qilib xohlaganini yeb ichib yuraverardi o'shanda hamma unga bo'y egib hamma narsa u uchun muhayyo bo'lardi istagan qahoxonasiga kirib borsa ko'nglidagi ulfati bilan vaqtichoqlik qilsa og'zidan chiqqanini xizmatchi yigit keltirsa keyin buning haqini biron do'kondan salom aytib olishini ta'kid etib chiqib ketaversa ro'yxatda qanchadan qancha hisoblar qolib ketdi oilasining yeydigan kiyadigan yoqadigan va boshqa qator ehtiyojlarini do'kondorlarga birma bir bo'lib berish sakkiz o'n kishini bu masalaga biriktirish tursunboyning oilasiga xizmat qilish sharafini ularga baxsh etardi istagan vaqt ularning do'konlariga kirib bir ikki piyola choyni ichardi ular orasida mayxonachi ham bor edi butun ichkilik xarajatlarini unga yuklardi e'tiroz qabul qilinmaydi lekin shu mirshablar bo'lmasa ydi yo'q joydan paydo bo'lib ishning beliga tepmasa edi it mushuk bo'lib tursunni mahkamaga sudramasa edi qani edi zamon teskarisiga aylanib tursun omadi kelib qolsa edi o'shanda mirshablar bilan hisob kitob qilib olardi ulardan qasdini olardi tursun uchun bu bayram bo'lardi haqiqiy hayot lazzatini tortgan bo'lardi ammo bugun tursunga qiyin uning dardini eshitadigan sen ham insonsan axir deydigan yo'q hozir ham komissar bilan aytishib o'tiribdi uning ruxsatisiz hech qayoqqa ketish yo'q balki shu yerning o'zida tong ottirar ham hurriyat erkinlik deb bong urishadi nega unda u bu yerda o'tiribdi nega istaganini qilishi mumkin emas navbatchi komissar yarim tunda beshta mastni oyoqqa turg'izib qo'ydi ular qo'rqqanidan ancha o'zlariga kelib qolishgan shunda ham zo'rg'a tik turishardi komissar og'zi qimirladi ha beshta bezori dedi bu gapni biri tushunib biri tushunmadi tushunmadim afandim dedi tushunmagani komissarning jahli chiqib ketdi tushunishing shart emas dedi haligi xo'p bo'ladi afandim deb javob qaytardi komissar bir muddat u yoqdan bu yoqqa yurdi tamaki chiqarganda tursun darrov gugurt uzatdi komissar unga e'tibor qilmay o'zining karmonidan gugurt olib chaqdi bir ikki tamakidan tutatdi va yarim tunda ko'chada janjal qilgani uyalmadalaringmi dedi tursin janjal qilganimiz yo'q aka shunchaki baqirishayotgan edik dedi nima unda kelinglar birga baqirishamiz dedi boshqa bir mast e'tiroz bildirdi bo'lmaydi aka deb tursin tarbiyamiz yaxshi emas deb javob qildi komissar xoholab kulib yubordi og'zidan tamakisi ham tushib ketdi u to'g'risidagi bo'yi pastdan kelgan qirra burun ayyor ko'zli odamga qaradi ko'rinishi juda besonaqa edi bo'yi enidan kalta labi qalin bo'yni yo'g'on barmoqlari kalta edi rudapo kiyimlari uning o'lchamida emas tashqi ko'rinishdan haqiqiy bezoriligi ma'lum edi tursun darhol egilib komissar tamakisini yerdan olib uzatdi marhamat aka oling dedi komissar tamakini yerga tashlab oyog'i bilan ezib tashladi demak tarbiyangiz yaxshi emas shundaymi dedi shunday, shunday afandim deyishdi unday bo'lsa shu tarbiya bilan ko'chada janjal qilibsizlarda dedi bir zum jim turib dam olayotganlarni xastalarni uyqudagi bolalarni o'ylamadilaringmi dedi kechirasiz maslik kechiring afandin nodonlik qilib qo'ydik gunohimizdan o'ting deyishardi komissarga yolvorishlar kor qilishiga o'xshamasdi ahmoqlar sizlarni kechirib millatimga dushmanlik qilaymi u nechanchisiligini unutib qo'ydilaringmi dedi bu oxirgisi akajon yana qilsak o'zingiz bilasiz deyishdi qo'ysalaringchi sizlar hali bu ishni ko'p qilasizlar siz shunday yo'ldasizki hali ko'p to'qnash kelamiz dedi komissar devorga osig'liq turgan qamchini qo'lga oldi uning achchiq mazasini har biri yaxshi bilib qolishgan tursun tizzalari qaltirab hayajonlana boshladi ko'zi katta katta ochilib boshi yelkasiga cho'kdi bizga rahm qiling akajon afsus qilyapmiz kechiring aybimiz yo'q akajon deyishardi komissarga bu gaplar yoqmadi chunki bunday gaplarni ko'p bora eshitgan va hech nima o'zgargani yo'q o'zlaringga o'zing achilinglar, o'zlaringga rahim qilinglar bo'ldi endi bas dedi hasan bilan farida shirin uyquga ketgan bir vaqtda kaltak zarbidan ezilgan tursun yalinib yotardi kaltak boshqa bu bezorlarga kor qilmaydi komissar ishini bajargach borib joyiga o'tirdi ularni olib borib qamang deb buyurdi ertalabgacha ovozlarini chiqarmay yotish sharti bilan kameraga tiqib qo'ydilar eshik qulflandi kaltak mazasini yana ko'rishdi og'riqdan ingrab yotishdi o'zlaricha komissarni ham so'kishdi Yuraklarga intiqom olish borasida yana bir sahifani qoralashdi keyin uyquga ketishib xurrak otgan ovozlar eshitilib turdi erta tongda kelgan ma'murlar kameraning teshigidan qarashdi ularning beshtasi tanish hech biri haqida yaxshi ma'lumot yo'q edi yangi ish boshlagan komissar 5 ulfatni huzuriga chaqirib ma'ruza qildi qayta bunday bezorilik qilmasliklar borasida va'dalarini oldi tursun uyiga keldi u juda g'amgin ochor ko'rinishda edi avvalgidek kaltak zarbiga chiday oladigan kuchi qolmaganini his qildi kaltakning og'riqlari madorini qochirayotgandi xonaning issiqligi uni hayron qoldirdi pechka yonib turardi qayerdan keldi deganday pechkaga imladi lutfulloh hamaki berib yuboribdilar qoyil e shu ho'kizdan ham bir yaxshilik chiqarkanmi bu ketishda odam bo'ladi dedi nega ho'kiz deysiz alloh rozi bo'lsin demaysizmi buning o'rniga demayman bersa bitta ko'mir beribdi shunga shunchama. ortganini ko'riga ge olib ketarmidi dedi farida indamay qo'ya qoldi tursun tamakini tutatarkan ablah ko'miring bor ekan shuncha vaqtdan beri nega bermabdi axir ko'rib turgandi-ku, uyda hech nima yoqilmayotganini dedi yana tamakidan tortdi da davom etdi bizda pul yo'q ammo dardimiz ko'p u ko'ppak pul topib aql topmagan miyasi yo'q dedi tursun lutfulloh amakini xuddi uzoq vaqt qarzini qaytarmay endi olib kelgan odamday so'kardi tursun duo qiluvchilardan emas farida tamakini tutatib turgan eridan so'radi kecha qayerda edingiz tursun qisqa qilib ishda deb javob berdi keyin birdan esiga tushib qoldi hasan ahmoq o'g'ling qani kecha shunday jahlimni chiqardi to'g'rirog'i sen ikking nima jin urib uni oldimga yuborib o'tiribsan sovqotdik yoqishga hech narsa yo'q deb menga qara sen yana bir marta bolani oldimga jo'natsang onangni uchqo'rg'ondan ko'rsataman tushundingmi dedi gaplari qanday ta'sir qilishini ko'rish uchun bir zum qarab turdi da davom etdi ha menga qara qornim och kechadan beri hech nima yeganim yo'q ovqat olib kel dedi farida borini dasturxonga olib keldi shu payt hasan xonaga kirib keldi va pechka tomon yurdi ovqatlanishni boshlagan Tursunni indamay turdida keyin gap boshladi hasan labbay tata, ho'kizsan dedi hasan nima deishini bilmay jim bo'lib qoldi aybi nimada ekanligini bilmoqchi bo'lib otasiga tikilib turdi aybingni bilasanmi dedi bilmadim dada duduqlanib javob qildi hasan zaytunni yeyish uchun necha marta tishlash kerak dedi hasan yana duduqlandi bilmadim dada shundoq bo'lsin pulni ko'chadan supurib olishmaydi o'zing topsang istaganingcha ishlatasan hozircha esa o'ylab ish qil dedi ovqatlanishni davom etdi hasan ovqatga qo'lini uzata olmadi onasi hasan o'g'lim olsangchi dedi to'ydim ona to'yding hali hech nima yeganing yo'q-ku. qornim kichkinada oz yeb to'yaman dedi bu gaplarni erkatoy bola aytganida ota onasi qah otib kulib yuborardi ammo qorni emas ko'zlari to'yib turganini ota onasi ko'rib turishibdi ularning biri achchiq achchiq kuldi hasanga boshqa ovqat ye deyilmadi tursun bunday deyish kerak deb o'ylamasdi bolaning qorni to'qmi yoki ochmi bunga boshini qotirib ham o'tirmaydi uyiga ko'mir kelganining uchinchi kuni edi oxirgi darsdan so'ng hasan uyiga ketishga hozirlik ko'rayotganda o'qituvchisi unga va yana ikki sinfdoshiga kutib turishlarini ishora qildi qiziq o'qituvchi ularga nima demoqchi hasan shu kunlarda biror nojo'ya ish qilgan qilganyo qilmaganligini eslay boshladi kuni kecha mehr bilan boshini silagan ustoz bugun urushmasa kerak o'qituvchining yuziga qaradi ko'rinishidan bir nimadan jahli chiqqanga o'xshamasdi savol bilan o'rtoqlariga qaradi ular ham bilmasliklarini ko'rsatib yelka qisishdi sinfda uch o'quvchidan boshqa hech kim qolmadi muallima ish stolida biroz ishladi bu vaqt hasan bilan o'rtoqlariga bir soat cho'zilgandek ko'rindi nihoyat o'qituvchi bosh ko'tardi va men bilan yuringlar dedi ular o'qituvchilar xonasiga kirib borishdi muallima xonim burchakdagi shkafni ochdi va uch juft etik chiqardi bularni kiyinglarchi dedi hasan quloqlariga ishonmay o'rtoqlariga qaradi ular esa oyoq kiyimni kiyishga kirishib ketdilar hasan o'g'lim sen ham kiy dedi kutishga hojat yo'q edi u kiyishga tushdi yaxshi keldimi qani ko'raychi yaxshi deyishdi unday bo'lsa etik sizlarga hasanning quloqlari shang'illab ketdi birdan butun olam yorishib ketgandek bo'ldi xuddi tushga o'xshardi nahotki yap yangi etiklar unga bo'lsa umr bo'yi orzu qilgan etiklar o'rtoqlari muallimaning qo'lini o'pishdi hasan ham bo'ldi o'g'illarim endi uylaringizga boringlar o'rtoqlari sumkalarini olar ekan, hasan etikni yecha boshladi nega yechyapsan hasan kir bo'lmasin ustoz muallima kulib qaradi o'g'lim bular oyog'ingni kirdan asrash uchun xizmat qilishi kerak sen ularga emas moling senga xizmatchi bo'lsin dedi hasan yana etiklarni kiydi o'rtoqlari bilan xonadan chiqdi to uyiga yetguncha qalbi hayajonga to'ldi uch kun oldin uylariga ko'mir keldi bugun esa oyoqlariga gi etik kiyildi endi ilma teshik hech nimaga yaramaydigan oyoq kiyimini tashlab yuboradi ko'pdan beri shunday bejirim etiklarni orzu qilib yurardi shunday etik kiygan o'rtoqlariga havas bilan qarardi hatto bir do'stiga iltimos qilib uning etikchasini kiyib ko'rgandi hasanning otasi etik olib bermasligi aniq tuflim kiyishga yaroqsiz desa bormi so'kish bilan kaltak boshiga yoqiladi. unga bir marta olingan oyoq kiyim va ust bosh bir umr chidashi kerakday oyoq kiyim yemirilishi hasanning o'sishi esa hisob emas o'tgan yili olib berilgan tuflisi kiyishga yaroqsiz holga kelib qolganini otasiga aytganida u tutaqib ketdi Kechagini olgandik. nima qilding uni sen kiymaysan tishlab yirtasan deb javob qilardi ba'zan yalangoyoq yursin zora aqli kirsa der boshqa bu haqida og'iz ochirishmasdi ba'zida esa kinoya qilardi o amringiz bilan aytishga ne hojat ertagayoq do'konga boramizda istaganingizni tanlaysiz deb masxara qilardi hasan kichkina bo'lsa ham otasining mazax qilayotganini tushunardi hasan uyiga kirar kirmas sevinch bilan oyi oyi etiklarimga qarang deb hayqirdi keyin onasining hayron bo'lib qarashiga javob qaytardi maktabdan berishdi muallima opa berdilar onaning yuziga quvonch yugurdi lablari pichirladi biroq bir zumdan so'ng quvonchning o'rnini iztirob va alam egalladi hasan onasiga qarab uning sevingani yoki ranjiganini bilmay qoldi xursand bo'lmadingizmi oyijon xursandman bolam nega unda g'amkinsiz ona farida hasanni bag'riga bosdi pulimiz bo'lsa shularni o'zimiz olib bermasmidik boshqalarga muhtoj bo'lmasak derdim sen ham shunday bo'lishni istamaysanmi o'g'lim albatta istayman xafa bo'lishimning sababi shu nega shularni dadam olib bermaydilar nega biron joyda ishlamaydilar farida xo'rsinib dedi dadang uyiga olib kelmaydi topganini qimorga tikadi yana ko'zlari yoshga to'ldi shu qimor bo'lmasa edi iz to'kin hayot kechirib boshqalarga yordam bera olar darajada bo'lardik dedi hasanning boshidan bir chelak muzday suv quyilganday bo'ldi ich İç ichidan zil ketdi hasanning qalbida nafrat hissi uyg'ondi sevinchidan asar ham qolmadi demak uylarining vayronaga aylanishiga cheksiz azoblar chekishlariga bir shirin so'z bir qoshiq issiq ovqatga muhtoj bo'lishlariga sabab qimor qimor ekanda nima bo'lganda ham ona bola bundan yetarlicha azob tortishdi agar inson dunyoga dard chekish falokat va musibatlar ostida azoblanish uchun kelsa edi hasan va onasi bu vazifani nuqsonsiz va mukammal shaklda bajargan bo'lardi ertasi kuni hasan maktabga etikchasini kiyib ketdi har qadam tashlaganda etiklardan qalbi quvonchga to'lar bir bir ularga qarab qo'yardi endi oyog'iga suv o'tmaydi sayshanba chorshanba kuni shu zaylda o'tdi payshanba kuni maktabga otlanib endi ko'chaga chiqmoqchi bo'lgan edi qarasa etigi yo'q kecha kechqurun ularni yuvib shu yerga qo'ygandi u Uyak yoq bu yoqni qaradi uy ichini qidirdi onasidan so'radi yo'q maktabga shoshilib turgani uchun eskisini olib kiyib ketdi hasan a'zoyi buzilgandi ikki kun shodlangan chehrasi yana g'amgin bo'ldi xayoli darsda emas yo'qolgan etikchalari dedi qanday bunday bo'lishi mumkin mumkin emas derdi ichida de. dadasi haqida yomon fikrga borishni istamasdi hasan vijdoni izn bergan hamma narsa haqida o'yladi etik sig'maydigan aslo qo'yilishi mumkin bo'lmagan joylarni ham qidirdi oxiri vijdoniga qarshi chiqib o'sha fikrga bordi agar xato o'ylayotgan bo'lsam to'g'risini ko'rsat deya baqirib yubordi bor ovozi bilan baqirdi ammo bundan nima naf juma kuni darsdan keyin muallima xonim uni imlab chaqirdi boshqa bolalar sinfdan chiqib ketgach undan so'radi sening ukang bormi hasan yo'q yolg'iz o'g'ilman unda nega etiklarni kiymayapsan oyog'ingdagi kiyib bo'lmaydigan darajaga kelib qolibdiku keyin hazillashdi yoki kir bo'lmasin deb asrab qo'ydingmi hasan muallimaga nima deb javob qilishni bilmadi boshini egib turaverdi qanday qilib otam uni qimorga tikkan desin muallimaning esa xayoliga bu kelmasdi ertaga seni bu oyoq kiyimda ko'rmay dedi da xonadan chiqib ketdi muallima xonim ortda qolgan alamli ko'z yoshlarga to'la nigohlardan bexabar edi hasan yig'lab yubormaslik uchun o'zini zo'rg'a bosib turardi sinfdan chiqqanida alini ko'rib qoldi o'qituvchi senga nima dedi hasan so'radi do'sti hech narsa unda nega sinfda qoldirdi ichkarida nima qildilaring nega ko'zlaring g'alati bo'lib qoldi deb so'radi va qovoqlarimni ochib ko'rdi rostdan ham ko'zingga nima qildi yig'ladingmi deb so'radi do'sti bo'pti men ketdim mayli hasan yaxshi bor hasan alidan tezroq uzoqlashishga shoshildi bir daqiqa bo'lsa ham uyiga tezroq yetib borishni o'ylardi hasan ichi bo'shab yuzlari ishib ketguncha yig'ladi kechki vaqt paytida tursunga o'g'lining ko'rinishi yoqmadi ha hasan ko'zlaring qizaribdimi dedi hasan indamadi yig'ladingmi kimdir xafa qildimi yo urdimi dedi hasan boshini ko'tarib dedi etikchalarimga yig'ladim endi qanday maktabga boraman uyalaman o'qituvchim nega yana eski oyoq kiyimda kelganimni so'radi nima deyishni bilmay qoldim unga nima ish nima ishi bor dedi nega ishi bo'lmasin kim olib berdi etikni tursun javob bermadi hasan davom etdi o'zingizku olib bermaysiz boshqalar berganini esa qo'ymaysiz Qo'ya senga bundan yaxshisini olib beraman dedi menga boshqasi kerak emas hasanning ko'zlari yosh ketildi. u safar alamidan o'zini tuta olmadi dasturxondan turar ekan baqirib yubordi istasangiz eski tuflimni ham olib keting men maktabga yalangoyoq boraman dedi shunday qilib hasan yig'lagancha xonadan chiqib ketdi ertasi kuni hasan yana eski oyoq kiyimda maktabga ketdi ki yana nima ham qilardi o'qituvchi endi nima deydi yana eskisini kiyib keldingmi desa nima deb javob qiladi Qani o'qituvchi boshqa bu mavzuda og'iz ochmasa shu xayol bilan borgan hasan oyoqlarini yashirishga urinardi lekin o'qituvchidan yashirib bo'ladimi shu etiklarni bermay qo'ya qolgani yaxshi edi u muammoga duch kelmasdi ikki o'rtog'i ko'zini o'ynatib etikchalarini kiyib yurishibdi demak otalari qimor o'ynamas ekan dars tugaganini bildirib qo'ng'iroq chalindi o'qituvchi savolga tutib qolmasin deb hasan yerga qaragancha tez sinfdan chiqib ketishga ulgurdi uyga ko'mir kelganiga bir hafta bo'lgan edi hasan pechka oldida isinib dars qilardi tashqarida kuchli shamol esardi ammo pechka gu'rillab tursa shamolning qo'rqinchli joyi yo'q edi shanba kuni kechga yaqin hasan onasi bilan uyda o'tirganlarida eshiklari oldiga bir aravakash kelib to'xtagandek bo'ldi derazadan qarashsa dadasi ikki kishi bilan kelgan ular ichkariga kirishdi Ulardan biri aravakash edi ular ko'mirxona tomon yurdilar keyin kurak bilan ko'mirni tunukaga sola boshladilar hasan ajablanib qarab turardi aravakash to'lgan tunukani aravaga bo'shatdi shunda hasanning qalbi ham bo'm bo'sh bo'ldi bular nima qilishyapti o'zi bir hafta oldin kelgan ko'mirni nega yana olib ketishyapti bu odamlar kim ko'mirni tashib ketsalar ularning holi yana nima bo'ladi bolaga unut bo'laydigan izg'irinli kunlar yana jonlandi ko'z oldi qorong'ilashdi hasanda savollar ko'p edi biroq ularni berish mumkin emas edi ko'mirimizga tegmanglar uyatsizlar bor ovozi bilan baqirdi hasan tursun uyga kirdi shunda hasan undan so'radi dada nega ko'mirimizni berib yuboryapsiz endi nima yoqamiz ko'mirlar endi bu odamlarga tegishli o'g'lim sababini so'rashning hojati ham yo'q dedi hammasi tushunarli yana o'sha balo unaqa oilada bunaqa ota boshchiligida xonadonda baxt bo'lishi qiyin farovonlik bo'lishi dargumon qo'shni bergan ko'mirni o'qituvchi bergan etikni qo'ymagan otaning dastidan dod bundan ortiq yovuzlik bormi eng yomoni ko'ngil o'lgandi u yashash emas qashshoqlik ochlik va izg'iringa chidab azoblanish bu insonda mehr oqibatning hatto sharpasi ham yo'q uning muz yuragi oilasini qiynashga ahd qilganday bu odam oilasiga qashoqlik va azob oqibatdan boshqa nima keltirdi boshida kaltak ushlab turishdan boshqa nimaga yaradi nigohlari sovuq ko'zlari hissiz ko'nglida zarracha mehr zarracha insof yo'q uni ota deb atash noto'g'ridir eng dahshatli dushman ham bu oila boshiga bunday qora kunlarni sola olmaydi ota ota emas oila boshi emas balki dushmandan battar edi o'g'ilning yuragi ko'z ko'zyoshga emas qonga to'ldi ko'zlari bilan otasiga qarab turib u bema'ni harakatlaringiz qachon tugaydi qachon aql kirib odam bo'lasiz derdi otasi esa bu qarashlarni hatto parvosiga ham olmaydi nima qilay yutqazdimda dedi ko'mirni bermang uni olishga haqlari yo'q biz yutqazib qo'ydikda endi so'zimizda turmasak bo'lmaydi so'zdan qaytish mardning ishi emas dedi yo'q bo'lsin shu mardlik uyatsiz odam bizni sovuqda azoblash mardlikmi ma? bizga biroz rahmingiz kelsa mardligingiz yemarilib qoladimi ma? bu gaplardan keyin tursun tutaqib ketdi afti burishib baqirdi jim bo'l ahmoq hozir adabingni beraman o'ldiraman seni dedi uy ichidagi janjal tashqaridagilarni hech ham qiziqtirmasdi ular ko'mirni ortish bilan ovora edi farida ortiq chidab turolmadi va hovliga otilib chiqdi bu ko'mirni olib ketishga nima haqqingiz bor deb baqirdi bu savoldan keyin ikki aravakash bir biriga qarab qolishdi xonim bu ko'mir endi bizniki ana eringizdan so'rang dedi biri lekin ko'mirda uning haqqi yo'q qo'shnimiz bizga rahmi kelib bergandi uni qimorda yutqazsin deb bermagan bu so'zlardan keyin haligi odam afti burishdi va ko'zini qisgancha tursundan so'radi opa to'g'ri gapiryaptimi ahmoq shu to'g'rimi dedi erkak bunday gapni eshitgandan ko'ra o'lishni afzal ko'radi ammo tursun yashashni afzal ko'radi hatto itga ham shu gapni aitsang, chidolmay quturadi tursun shaxsiyatiga nisbatan aytilgan gaplarni eshitib turdi keyin og'zini ochib bir nima demoqchi bo'ldi biroq butun kuchi bitta so'zga yetarli bo'ldi ha dedi eshitilar eshitilmas ulfatining afti battar burishdi ovozida nafrat ohangi kuchaydi ming la'nat senday erkakka sen, sen ham erkakmisan erkak bo'lsang shunday ish qilarmiding dedi tursun haykalday qotib qolgandi hasan esa chuqur istirobda kuzatib turardi u hozir otasi qanchalik haqoratlanib yer bilan bitta bo'lganiga ham e'tibor qilmasdi u bu haqda o'ylaydigan ahvolda ham emasdi haligi kishi aravakashga qarab qayta ko'mirni to'kamiz dedi aravakash ko'mirni aravadan olib to'ka boshladi haligi odam faridaga qarab dedi uch kun oldin eringiz bir etik ko'tarib borgandi hali gapni tugatmay hasan boshladi u mening etigim amaki meniki dedi farida qo'shib qo'ydi maktabdan berishgandi bolam ikki kungina kiydi xolos o'n besh daqiqa ichida ko'mir joyiga qaytdi aravakashga boyagi kishi pul berdi so'ngra arava jo'nab ketdi haligi ulfat tursun yoniga borib past ovozda nimadir dedi suhbat 5 daqiqa davom etdi keyin boyagi odam chiqib ketdi tursun ichkariga kirdi bir burchakka o'tirib olib tamaki chekdi ketma ket chekib yigirma daqiqani shu zaylda o'tkazdi tashqarida mayda qor yog'ardi birozdan so'ng kapalak qorga aylandi daraxtlar qilt etmay ustilariga tushayotgan qorni avaylab ushlab turishga urinayotganday edi ko'mir ustini ham oppoq -op qor qopladi qora rang oqqa aylandi qushlar ham pana panada berkinib atrofni tomosha qilishar bir biri bilan chug'urlashib gaplashishardi qushlar alloh qudratini bir biriga ta'riflashdan tugatishmasdi nahotki tursunning ko'ngli shu ko'mirchalik ham emas shunday qora ko'mirni qor oqartiribdi tursunning ko'nglini oqartiruvchi biron kuch bormikan tursun allohning ichlaringizda eng xayrligingiz ayollari haqida qayg'urganlaringiz degan amrini bilmasdi oila farovonligi or nomusi saodati uchun kurashgan kishi alloh yo'lida jang qilganlar bilan barobar ekanligini hayoliga ham keltirmasdi o'zingizni va oila a'zolaringizni jahannam o'tidan saqlangiz degan amrini ham eshitmagan yoki umuman e'tiborga olmagan ichkilikka sarflagan pulining to'rtdan bir miqdoricha oilasiga sarflab qolsa bormi pulim bekorga ketdi deb xafa bo'lardi eng zarur ehtiyojga sarflangan pulni ham ona bola burnidan buloq qilib chiqarib olardi ularning qorni ochmasligi sovqatmasligi hech qanday ehtiyojlari bo'lishi kerak emasdi biron marta yaxshi ota qanday bo'lishi kerakligi haqida o'ylab ko'rganmikan u bu haqda hatto bosh ham qotirib o'tirmaydi qo'shnining bergan ko'mirini maktabdan inom qilingan etikni hech nimani o'ylamay turib qimorga tikkan shunga qaramay o'zini haqiqiy erkak deb biladi uyda bola chaqasi sovuqdan o'lsa ham mayliya ammo qimorni so'zidan qaytmaydigan mard bu ahmoq xotin buncha yomonlikni qaydan olding meni do'stu ulfatim oldida izza qiladigan bo'ldingmi hali deb xotinini tavba qilguncha ta'zirini berib qo'yishni ko'ngliga tuydi tursun shu xayollar bilan o'tirganda eshik taqillab qoldi hasan derazadan qaradi haligi odam edi uning qo'lida etikchalarini ko'rib sakrab o'rnidan da, borib eshikni ochdi o'g'lim etiging shumi dedi ha amakijon dedi mayli ol kiyib yur dedi rahmat amakijon sizga ko'p rahmat dedi hasan hasan ichkariga sevinch bilan kirdi otasi etikchalarini ko'rib angrayib qoldi meni sharmanda qilding xotin odamlar oldida obro'yimni bir tiyin qilding shu shugina ko'mirga namuncha o'lmasang nima sovq qotib o'larmiding dedi uning bu so'zlari javobsiz qoldi shu xonadonga nima falokat nima iztirob kirsa ota tufayli hasan uxlash uchun yotganida shular haqida o'yladi boshqalarning otalari ham shunaqami ular ham janjal qiladimi topganini qimorda yutqazib keladimi uyda o'tirib bolalar bilan shirin suhbatlar qiladigan otalar ham bormikan bor bo'lsa qani shularni o'ylab uyquga ketdi hasan dushanba kuni maktabga yangi etikchalarida ketdi kunlarning birida sinfdosh do'stidan o'chirg'ich so'radi kutilmaganda do'sti bozorda tiqilib yotibdi-ku, ol deb qoldi bozorda o'chirg'ich tiqilib yotganini biladi ammo ularning bittasini olib beradigan otasi yo'qdi. shunga bozorda o'chirg'ichning ko'pligining unga ahamiyati yo'q do'stining gapidan hasan uyaldi arzimas o'chirg'ich tufayli izza bo'lgani uchun xafa bo'ldi u xato bo'lib qolgan joyini chizib qo'yib davomidan yozib ketdi darsdan so'ng uyga qaytar ekan yerda yotgan o'chirg'ichni ko'rib qoldi egilib oldi sinfda hech kim yo'q edi uni shartta karmoniga solib uyiga olib ketishi to'rt besh bo'lakka bo'lib hech kim tanimaydigan holatga keltirishi ki va shu bilan yil bo'yi ishlatib yurishi mumkin edi lekin bu o'g'rilikku uni o'ziga ep ko'rmaydi o'chirg'ich bilan daftardagi xatolarni o'chirar biroq vijdon qorayishini qanday o'chirar uni o'qituvchiga berib sinfdan topib olganini aytdi o'qituvchi hasandan mamnun bo'lib unga rahmat dedi hasan o'chirg'ichi yo'qligini otasiga aytganda tursunning jahli chiqib ketdi o'chirg'ichdan kichkina ehtiyojlaringni ham men hal qilaymi degandek o'qrayib dedi sinfda bitta yarimta o'chirg'ichni esdan chiqarib qoldirmaydimi deb so'radi qoldiradi mana bugun sinfda bitta o'chirg'ich topib oldim topib olibsanku yana nima kerak dedi u meniki emas-ku. olib borib o'qituvchimga berdim tursun ustidan muzday suv quyganday sapchib turdi qanaqa ahmoq bolasan otang pulni ko'chadan supurib oladimi deb baqirib rosa so'kdi keyin senday o'g'lim bo'lganidan ko'ra bir echkim bo'lsa yaxshiroq edi dedi vijdoniga ko'ra to'g'ri ish tutib taqdirlanish o'rniga haqorat eshitgan hasan otasining dakkisidan qilgan to'g'ri ishiga pushaymon bo'lar darajaga kelgan bechora hasan shundan keyin burchakka tiqilib o'tirdi otasi aytgan yo'l to'g'ri emasligini tushunib turardi hech bir vijdonli kishi buni to'g'ri deb bilmaydi kim o'z molining boshqalar tomonidan ruxsatsiz o'zlashtirilishiga rozi bo'ladi ertasi kuni o'qituvchi sinfga o'chirg'ichni ko'rsatib kimniki ekanligini so'radi hech kim indamadi balki biron badavlatroq bola o'chirg'ichini topolmay boshqasini uydan olgandir shunga eskisi chiqmagandir lekin o'chirg'ich shu yerda o'tirganlarning biriga tegishli ekani aniq muallima yana bir ikki marta qayta so'radi hech kim javob qilmadi darsdan so'ng hasanni yoniga chaqirdi hasan senda o'chirg'ich bormi hasan bor deb yolg'on gapira olmadi yo'q deyishga ham tili bormadi bu o'chirg'ichni sen ol hasan ko'rding ko'rdingku egasi chiqmadi hasan uni oldi Kecha ham bu o'chirg'ichga ega bo'lishi mumkin edi lekin to'g'ri yo'l bilan emas halollik bilan emas u biroz sabr qildiki allohning inoyati bilan bu o'chirg'ichning haqiqiy egasiga haq yo'l bilan aylandi endi hasanning ko'ngli xotirjam muallima opaning hiyla yo'li bilan davlatga ega bo'lgandan ko'ra halollik yo'lida och qolgan yaxshi degan gapi yana bir bor to'g'ri ekanligiga tan berdi hasan beshinchi sinfga o'tdi shanba oqshomi edi ovqatdan so'ng otasi bu oqshom sen bilan ishlaymiz o'g'lim deb qoldi hasan qanaqa ish ekanligini tushunmadi shunday bo'lsa ham xo'p dada dedi biroq otasi ba xotir o'tirishidan ishga boradiganga o'xshamasdi oradan 1.5 soat vaqt o'tdi otasi qimirlamay o'tiravergach hasan eslatdi birga birga ishlaymiz degandingiz dada shoshilish kerak emas shayton aralashadi dedi hasan indamadi faridaning ichini bir qurt yemarardi har holda hasan o'g'lini masjidga olib bormasa kerak nihoyat <muchayet> tursun turdi hasan ham uning ortidan qo'zg'aldi farida erining qo'lidan turtib dedi o'g'lim boshiga bir balo yog'diradiganga o'xshaysiz qanaqa balo dedi men qayerdan bilaman ko'nglim sezib turibdi vasvasa qilma dedi o'tinaman tursun bor ishingni qil ko'p gapirmay dedi uydan ota bola chiqishdi tursun shoshilmasdi hasan hali ham qayerga borishlarini va nima qilishlarini tushunmasdi masjiddan chiqqan bir ikki odamni hisobga olmasa ko'chada hech kim yo'q edi qahhaxonaga kirdilar bir piyoladan choy ichdilar keyin yana choy keltirishdi hasan otasining bu qadar saxiyligi sababini tushunmasdi qahhahonada bir soatdan ortiq o'tirishdi qahhaxona mijozlari tarqala boshlab stol stullar bo'shaedi otasi ishlaymiz degani qahhaxonada bir ikki soat o'tirish emasdir qahvaxonadan chiqib uy tomon emas boshqa tomonga yurdilar kimsasiz ko'chada ota o'g'il kezardi dada nima deysan dedi uyga ketaylik nega dedi kech bo'ldi men qo'rqyapman men yoningdamanku birga ishlaymiz deganimni unutdingmi dedi ishladikku ishni endi hal qilamiz dedi nima ish qilamiz hozir bilasan sabr qil dedi uxlagim kelyapti ertaga ko'p uxlaysan dedi yana biroz yurishgach bir uyning ro'parasida to'xtashdi dadasi endi senga nima qilishni aytaman dedi hasan qo'rqib qoldi dadasi davom etdi shu balkondan ichkariga kiramiz dedi men kira olmayman, dada jahlimni chiqarma aytganimni qilsang boyib ketamiz senga velosiped olib beraman dedi velosiped menga kerak emas. nima xohlasang o'shani olib beraman dedi hech narsa kerakmas dadasi qo'lini karmoniga soldi buni xohlaysanmi dedi hasan qorong'ida yiltirlab turgan narsani ko'rdi-yu, suyaklarigacha qaltirab ketdi otasining qo'lida uchli xanjar edi u o'g'liga tahdid qilayotgandi hasan otasi shunchalikka borishi tahdid ostida o'g'irlik qilishga majburlashi mumkinligini xayoliga ham keltirmagan buni xohlaysanmi degan otasiga qarshi chiqsa nima bo'ladi qani shu topda ota barakalla o'g'lim men seni sinab ko'rmoqchi bo'ldim qani o'g'lim o'g'rilikka qo'l uradimi yoki yo'qmi deb qolsa lekin ota bunday demaydi hasan ham o'z qarorida qat'iy turishga jasorat ko'rsatish yoshida emasdi shunga noilojdan ming'irladi xohlamayman unda meni eshit dedi tursun atrofga nazar tashlab qo'ydida davom ettirdi balkondan kiramiz yotoqxonaga o'tamiz sen tortmalarni ochib ichidagilarni olasan dedi men bularni qila olmayman ko'p gapirma qila olasan dedi uyg'onib qolishsa qolishsachi bu yog'ini o'ylama dedi hasan otasi bilan chiqqaniga pushaymon bo'lib qanday bu ishga qo'l urmay qochib qolishni o'ylardi qo'rquvdan dir dir titrardi dır ota ham hayajonlanayotgandi aslida bu qilib yurgan ishi u o'g'lining o'quvsizligi pand berib qolishidan xavotirda edi bu yoshdagi bola jasorat va mahorat talab qiluvchi ishni uddalay olish qiyin ammo yashash uchun ota kasbiga qo'l urishi kerak edi daraxt novdaligida egiladi degan ota bobolarimiz hozirdan uni qo'lga olmasam katta bo'lgach bu ishga sola olmayman deb qo'rqardi tursun bir ikki qo'l urib qo'li pul ko'rsa bu ishga o'zi kirib ketadi deb o'ylardi ota vaqtni ketkazmaslik kerak hasanni ko'tarib balkonga chiqishiga yordamlashib yubordi keyin o'zi ham bir sakrab chiqib oldi cho'ntagidan kalitlar dastasini olib birma bir qulfga sola boshladi kalitlar to'g'ri kelmasa hasan xursand bo'lardi ish qilib birontasi to'g'ri kelmasinda deb turardi ammo bir kalit mos kelib eshik yengilgina g'iyqillab ochildi tursun eshikdan ichkariga mo'ralab mushukday pildirab kirdi orqasidan qaysarlik bilan kirmay turgan o'g'lini chaqirdi tursun o'g'lini qo'lidan ushlab ichkari tomon olib bordi ular juda sekin yurishardi hech narsaga urilmaslik ovoz chiqarmaslik kerak edi Yotoxonada lampa yonib turardi u xonani g'ira shira yoritardi agar odam ko'r bo'lmasa bir nimaga urilib ketmaydi ota o'g'il oyoq uchida yura boshlashdi tursun qo'lini karmoniga solib xanjarini chiqardi hasan qaltiragancha o'tkir xanjarga qarab turardi yana uni qo'rquv egalladi baqirib yubormaslik uchun o'zini zo'rg'a ushlab turardi shafqat qilarmikin deganday otasiga mo'ltillab qaradi tursun uch qadam yurdi yotoqxonaga yaqinlashishdi bu xonada bir erkak bilan bir ayol g'aflat uyqusida yotishardi tursun hasanga ishora qildi hasanning bo'ysunishidan boshqa iloji yo'q edi sekin tortma oldiga borib ochdi keyin boshqasini ochdi hasanning ko'zlari chaqnab ketdi unda marjon bir juft oltin sirg'a va boshqalar bor edi ularni olishi kerakmi yoki yo'qmi otasining qo'lida xanjar yeltillardi qo'rquv bilan yotganlarga qaradi ular noiloj ahvolda edi hasan ularga achinib qaradi shu bilan birga o'ziga ham hatto otasiga ham achindi halol mehnati orqasidan topib hozir shirin uyquda yotganlarning nima aybi bor otasi bu yo'l bilan qo'lga kiritganlarini qaysi vijdoni bilan yeydi vijdon azobiga qanday bardosh beradi yo'q u olmasligi kerak vijdon olmaslikni buyurdi ko'p kutish bir halokatni keltiradi u yotganlarga ko'z qirinni tashlab qo'ydida karmonidan kir ro'molchani oldi taqinchoqlarni tortmaning bir burchagiga surib ustidan ro'molcha bilan yopib qo'ydi tursun buni sezmay qoldi hasan otasiga hech nima yo'q deb ishora qildi tursunning jahli chiqib ketdi o'zi oyoq uchida kelib tortmalarni ochib qaradi hech narsa yo'q edi faqat kir dast ro'mol bor edi unga qo'lini uzatdi uni ko'rib hasanning yuragi yorilay dedi lekin ne sababdandir tursun undan qo'lini tortdi hasan yengil nafas oldi sekin xonadan chiqishdi boshqa xonalarda yengilroq narsalarni qidirishdi tursun nima qilib bo'lsa ham bo'sh qo'l bilan ketishni istamasdi bir qog'oz topib olib unga qisqa xat yozdirdi hasan otasining aytganlarini qo'llari titrab titrab yozdi keyin xatni kir dastro'mol turgan tortmaga solishni buyurdi hasan yotoqxonaga kirdi og'izni qo'ydi yotganlarga go'yo baxtingiz bor ekan qutuldingiz deganday qarab qo'ydi haqiqatan ham ular baxtli ekanlar biroz oldin ayol bir tomondan ikkinchi tomonga o'girilib yotdi va yana uxlab qoldi agar uyg'onib ketganida u so'nggi nafasi bo'larmidi tursun qo'liga olgan bir necha kichik narsalar bilan uydan chiqarkan o'zicha so'kindi ko'chaga chiqdilar uyda yarim soatdan ko'proq vaqt bo'ldilar lekin bu vaqtdagi hasanning iztirobi haftalar oylar hatto yillarga yetgulik bo'ldi qorong'ida uyga qarab yo'l olishar ekan tursun xafa ko'ringan o'g'liga tasalli berdi xafa bo'lma o'g'lim bu ish shunaqa o'n marta kirib quruq chiqishing bir martasida to'lib toshib chiqishing mumkin ko'rasan yaqinda boyib ketamiz sen xafa bo'lma dedi hasan otasining ilk sabog'idan qanday xulosa chiqaradi ikkinchi marta taklif qilsa qanday munosabatda bo'ladi davom ettiradimi yoki boshqa qilmaydimi tursun o'z qarorini o'ylayotgandi o'g'lini odam qilish uchun bir martalik ish kamlik qiladi hasanda bu ishdan qoniqishni his qilmadi majburlashdan bir ish chiqadimi agar hasanda istak va qobiliyat bo'lmasa bundan natija chiqarmikin suvning yog'ini chiqarib bo'lmasligini tursun yaxshi bilardi bu ishga xohish va qobiliyat bo'lishi shart balki boshqa hech qaysi kasb bu ikkita jihatga bu qadar bog'liq emasdir tursun ham shu kungacha hasanda bu ishga aloqador biron alomat ko'rmagan edi u narsadan juda xafa edi o'g'liga bog'liq umidlari puchga chiqishi mumkinligidan qayg'uda edi shuning uchun unga qisqa vaqt ichida boyib ketishlar istagan narsasini olib berishi shuningdek chiroyli uylarda yashashlarini aytib qiziqish uyg'otmoqchi bo'ldi ammo ammo o'g'ilida otani quvontirishi mumkin bo'lgan biron alomat ko'zga tashlanmasdi o'sha tunda hasan boshdan o'tkazgan iztiroblarini unutmaydi yotog'ida bexabar yotgan ikki bechora ularning boshlarida xanjar ko'tarib turgan ota o'lim tahdidi ostida o'g'irlikka qo'l urgan bola tortmalar yozib tashlab ketilgan xat bularning hammasi bir necha kun xayolidan chiqmadi bir necha kundan beri uxlay olmadi har etgan ovozga cho'chib tushadi xuddi ko'chadan o'g'ri kirib kelayotgandek ko'zi katta katta ochilib yuragi qinidan chiqay deydi aslini olganda bu uyga o'g'ri kirmaydi chunki kirsa bo'sh qo'l bilan ketishini biladi aql bilan ko'ngil yo'li har doim bir bo'lmas aqlniki boshqa yurakniki boshqa aqlni xunuk deb bilgan Layla o'z taxtini majnun qalbiga topshirgan u o'zini majnunga go'zal qilib ko'rsatgan ularning qalblari birlashgach sahrolarni o'zlariga ma'qul ko'rishadi aql esa bu yerlarni itlarga ham ravo ko'rmaydi farhod shirin uchun tog'larni talqon qiladi bularga ko'ngil buyruq bergan emasmi aqldan so'rasangiz dunyoda kim ko'p go'zallar ko'p deydi lekin buni qanday qilib farhodga tushuntirasiz majnunga laylaning xunukligi haqida aytsangiz unga mening ko'zlarim ila qarang deydi hasanning uyiga o'g'ri kirishi aql bilan o'lchanganda mutlaqo bo'lishi mumkin emas hodisa biroq 12 yoshli bolaga buni qanday tushuntirasiz u aqliga quloq solarmidi qo'rquvlarga borlig'ini topshirib qo'yib hir etgan tovushdan mushukday sakrab tushadi u shu vahimalar ostida kech uxlab kech turadigan bo'ldi kayfiyati butunlay buzilgandi o'sha kechani o'ylagani o'ylagan edi o'sha noxush tun vahimasidan o'zini xalos eta olmasdi onasiga yig'lab o'sha voqeani aytib bergan edi onasi ham rosa yig'ladi endi nima bo'lsa ham qaytib bu ishga qo'l urmaydi Bunaqa iflos bunaqa sharmanda ishga yaqin ham bormaydi bu hodisadan so'ng hasanning o'qishlari yomonlashdi o'qish dars tayyorlash joni dil bo'lgan bola dars qilmay qo'ydi muallimaga ham uning ko'rinishi yoqmadi u hasandan buning sababini bir necha marta so'rab bila olmadi har safar so'raganda bilmadim ustoz miyamga kirmayapti deb javob qilardi haqiqatni aytish unga og'ir edi shu tarzda 7 kun o'tdi dushanba kuni ham hasan istamay maktab tomon otlandi qorni och xayoli ham har joyda o'sha kuni maktabga yangi o'qituvchi kelgan ekan o'quvchilar orasida unga nisbatan qiziqish uyg'ondi yangi o'qituvchi ekan dars berar ekan degan pichir pichirlar boshlandi nihoyat darsga qo'ng'iroq chalindi sinfga o'quvchilar kirib o'z joylarini egallashdi o'quvchilar ko'zlarida yangicha hayajon bor edi boshqa o'qituvchi qanday ekan bir zumdan so'ng boshqa o'qituvchilar bilan birga notanish yosh o'qituvchi kirib keldi muallima xonim orqaga o'tirib darslarni tinglashi yangi o'qituvchi dars o'tishini aytdi shu vaqt sekin eshik ochilib direktor muallima xonimni chaqirib qoldi salima xonim bu yoqqa bir qarang deb ikki daqiqadan so'ng qo'lida bir hujjat bilan qaytib keldi va darsni kuzata boshladi o'qituvchi avval o'zini tanishtirdi bu yil o'qishni bitirib dars berishi haqida aytib berdi keyin o'quvchilardan birma bir so'ray ketdi sening otang nima ish qiladi baqqol senikichi duradgor sening otangchi qizim o'tinchi shu onda hasanning yuragi qinidan chiqquday urardi undan so'rab qolsa nima deydi axir haqiqatni ayta olmaydi. yoki hech ish qilmaydi deb ham ayta olmaydi. otam bilan birga ishlaymiz uylarni o'maramiz desinmi nima deb javob qilishni o'ylashga vaqt ham qolmadi chunki o'qituvchi shu savol bilan unga murojaat qildi sening otang nima ish bilan shug'ullanadi hasan nima javob qilishni bilmay iltimos mendan shu savolni so'ramang deb iltijoli ko'zlar bilan qaradi o'qituvchi javobni kutmay yana savol berdi isming nima hasan yaxshi hasan aytchi otang nima ish qiladi hasan yana javob qilmay boshini egib oldi qaniydi shu savolni bermasa edi biroq orqada o'tirganlarning <laughs> biri o'qituvchining ko'p kutishiga hojat qoldirmadi u bolaning javobi nafaqat hasanning balki o'qituvchining ham yuzini qizartirdi aytolmaydi chunki otasi o'g'irlik qiladi dedi shu onda hasanning yuragini o'q teshib o'tdi u gapni quloqlari eshitgunicha u aybsiz aybdor jinoyatga qo'l urmagan jinoyatchi u otasining aybi uchun bosh ekkan otasining jazosini o'z bo'yniga olgan gunohsiz mahkum edi muallima xonim o'rnidan turib haligi o'quvchiga yuzlandi uyatsiz deb tanbeh berdi muallima xonimning jahli chiqib ketgandi dars buzilgandi birozdan so'ng hasanning yelkasiga bir qo'li kelib tegdi o'qituvchi mehr bilan xafa bo'lma o'g'lim dedi muallima tarbiya odob axloqdan gapirdi yangi o'qituvchi ham bu noxush voqeadan o'zini aybdor sanar boshini egib olgancha muallimani tinglardi buni kim aytdi hasan muallima xonimni tinglardi biroq tanbehlari kimga qaratilganini bilmadi tanaffusga qo'ng'iroq chalindi salima xonim yangi o'qituvchi bilan chiqib ketdi hasan ham sinfdan chiqdi endi u biron devor yoki daraxt tagiga borib dardini ichiga yutib iztiroblari bilan yolg'iz qoladi gapirgan kim edi nega bunday gapirdi ikkita o'qituvchi oldida uni izza qilib nima foyda oldi dushmanlik qilib aytdimi yoki bilmaymi qayerdan bilarkin qayerda eshitgan bo'lishi mumkin uning kimligini bilishi va undan o'ch olishi kerakmi biroq ichida bir xitob uyg'ondi o'g'rilik qilgan aybdormi yoki o'g'rini o'g'ri deganmi nima uning gapi yolg'onmidi sening emas boshqaning otasi o'g'rimi nomusli to'g'ri insonga tuhmat qilmayaptiku bog' ichida zir zir yugura boshladi uni kim quvyapti yoki u kimdan qochyapti hech kimdan u o'sha ovozlarni eshitmaslik uchun ruhiga berayotgan azoblardan qutulish uchun yugurardi alamidan yurak iztiroblaridan yugurardi ularga chiday olmagani uchun yugurardi charchab hansirab qolguncha yugurdi qo'ng'iroq chalinib hamma sinfga kirdi hasan esa burchakka o'tib o'ksib o'ksib yig'ladi dunyoga kelganiga ming pushaymon bo'lib yig'ladi oradan qancha vaqt o'tdi buni hasan ham bilmay qoldi bo'ldi boshqa chiday olmayman dedi bir daraxtga suyanganicha dam ola boshladi juda holdan toygan edi shu payt sinfdan bir o'quvchi chiqib atrofga yalanglay boshladi va uni ko'rib qolib yoniga keldi hasan o'qituvchi seni chaqiryaptilar dedi hasan indamay uning ortidan bordi birorta ham do'sti yo'q bo'lgan sinf tomon yurdi endi bu sinfda yaxshi ko'rgan darslarini tinglashni sinfdoshlari ko'ziga uyalmasdan qarashni ular bilan tengqur bo'lib o'ynashni xayoliga keltira olmaydi salima xonim ikki yil oldin hasanning uyiga borganida nega onasi pulni olmaganligini endi tushundi maktabga xomush kelib do'stlarga qo'shilmaydigan hasanning otasi demak o'g'ri otaning aybi uchun o'g'ilni jazolab bo'lmaydi aslida bu kabi bolalarga yordam berish otalar ta'siriga tushib qolmasligi uchun ehtiyot bo'lishi lozim uyga borib hasan maktabda bo'lgan voqeani onasiga aytib berib bunday dedi endi men maktabga bormayman farida e'tiroz bildirdi maktabga bormasang qanday bo'ladi uyalib qolamizku o'g'lim shundan keyin seni boshqalar hurmat qiladimi ma? mana maktabni tashladi obro'sini saqlab qoldi deyishadimi hasan bu savollarga indamay turdi onasi haq edi to'g'ri gapirayotgandi yana bir yil chidagin maktabni tashlashingga men rozi bo'lmayman hasan yana maktabga borishga qaror qildi u yana o'sha sinfga kirdi o'sha joyiga borib o'tirdi hammasi o'sha o'sha ammo unda xohish o'lgandi ko'ngil singandi kimlardir unga achinib dardiga sherik bo'lmoqchi bo'ldi ammo u ko'nglini hech kimga ochmadi unda ayb yo'qligini ayta olmadi o'sha kundan boshlab unga ma'noli tikilgan nigohlarni his qila boshladi u nigohlarga e'tibor qilmay o'tib ketishni eplay olmasdi ularning dastidan yuragi battar ezilardi o'sha kun otasini o'g'ri degan bolaning kimligini bildi boy xonadonning erkatoy o'g'li xoqon quloqsiz odobsiz surbet bola buni bilgach hasan kuchli bo'lishni xoqonni tavbasiga tayantirguncha urishni istadi u shu narsa uchun ko'p narsadan hatto umrining bir qismidan voz kechishga ham tayyor edi afsuski bu bola undan ancha baquvvat gavdaliroq edi hasan jussasi kichkina va ozg'in edi shu kichik gavdasi bilan urushsa nimaga ham erishardi qolaversa kim ham o'g'rining bolasini haq deb tan olardi shularni o'ylab sabr qilishdan boshqa chorasi yo'q edi ba'zida o'ziga o'zi taskin berardi axir o'zim o'g'ri emasman-ku. men hech qachon o'g'ri bo'lmayman deb ozor topgan ko'ngliga malham berar ich ichini yemirayotgan dardini birdam unutishga harakat qilardi qaysidir kecha tursun uyiga kelmadi xotini va o'g'li bundan ajablanmadi chunki ilgari ham kelmay qolgan vaqtlar bo'lardi peshin vaqti eshik taqilladi farida eshikn ochib tashqarida ma'murni ko'rdi u tursunni qamoqqa olishgani haqida hujjatni berdi farida nima bo'ldi deb so'radi ma'mur janjal dediyu ketdi turgan bitgani balo falokat tursun bir yarim oy qamoqda yotdi mahkamada qo'llari kishan solingan holda o'tirar ekan o'g'li so'z bilan ta'riflab bo'lmaydigan hislar bilan qarab turardi qamoqxona tursun uchun tanish joy bir ikki yildan beri uyiga kela olmaganday unga kirib bordi ichkaridagilar uni kutib olishdi xush kelding yaxshi qilibsan kelib tursun deyishardi tursun bu yerda o'zini yomon his qilmasdi bu yerning unga qandaydir gashti bor edi makonni almashtirib turish ham yaxshi edi u uchun yakshanba kuni farida hasanni qamoqxonaga olib bordi hasan shu vaqtgacha qamoqxonani ko'rmagan ilgari ham tursun qamoqqa tushgan biroq hasan kichik bo'lgani uchun olib bormagan edi hasan otasini ko'rishni istamasdi faqat uning jahlini chiqarmaslik uchungina bordi atrofi tosh devorlar bilan o'ralgan bino oldida to'xtashdi bino yonida qorovullar navbatchilikda turishardi demak ota shu yerda hasan bir ko'rishda yo'q bu binoni yoqtirmadi uni g'urbat uyi ekanligiga shubha ham qilmadi qalin temirli panjaralar kichkina iflos derazalari u derazadan tashqariga oshiqqan odamlarning sovuq basharalari ko'rinardi ular tashqaridagilar bilan sovuq panjaraga yopishib baqirib chaqirib gapirishardi qorovul ularni kutib oldi hasanning u yoq bu yog'ini ko'rdi navbatchi ayol faridani tekshirdi hech narsa topilmagach kirishlariga izn berildi ichki eshikka yaqin bordilar unga yaqin borganlari sayin yoqimsiz hid dimoglariga urildi bu hid bir emas yuzlab tursunlarning sassig'i edi aslida bitta tursunning sassiq nafasi butun shaharni bulg'ashga yetarli edi yana oldilaridan bir eshik chiqdi bu qamoqxona eshigi edi dunyoda hech bir eshik bu qadar yoqimsiz bo'lmasa kerak ozodlik bu eshikning ortida qoladi hech bir aqli raso bu eshikdan kirishni istamaydi afsuski ba'zida tuhmatga qolgan nohaq ayblangan bechoralar ham bu eshikdan kirishga majbur bo'ladi inson bo'lib yashashni istaganlar uchun bu yer makon emasligi ilk qadamdayoq aniq edi orqada yurakni g'ijimlaydigan ovoz bilan eshik yopilib oldinda boshqasi ochildi ozodlik qadr bu yerda yaxshi anglanadi bu eshikning vazifalari shu birgala istarasiz xunuk basharalar ko'rinadi halol pokiza hayotni yoqtirmaydigan jamiyat nizomlariga qarshi chiqadigan insonlarga yomonlik keltiradigan aftangorlar angorlar u yerdagilar o'g'ri firibgar kisavur qimorbos qotil benomuslar boshqa insonlar osuvda yashashlari uchun bular panjara ortida bo'lishlari kerak bu eshik tarozining ikki pallasi o'rtasida turadi pallaning bir tomoni ishonch va osoyishtalikni ikkinchi tomoni buning teskarisini istovchilar bilan to'la aslida qabohatni istovchilar kamchilikni tashkil qiladi mingtadan bittadir biroq o'sha bitta mingtaning xotirjamligini buzadi Xalovatini o'g'irlaydi shuning uchun insonlar tinch yashashlari maqsadida bu eshik doimo qulf turishi kerak bilmay adashib bu ko'chaga kirib qolgan qilgan ishiga ming pushaymon bo'lib o'tirganlar ham bor ular bu yerda o'tirishdan ko'ra o'limni afzal ko'rishadi bu yer ular uchun zindondir biroq bu yerga o'n martalab kelib tushib aqli kirmagan yana shu yerga tushish uchun yo'l qidirgan tokishanlar ovozini eshitmagunicha tinchimaydiganlar ham bor bu yerga kelgan har vijdonli kishi ikki jumlani aytadi o'zing asra bu yerga tushib qolishdan o'zing saqla hasan eshik tepasidagi yozuvni o'qidi chorum jazo va axloq tuzatish koloniyasi qiziq otasining axloqi tuzalarmikin bir musibat ming pand nasihatdan yaxshiroq degan gapni eshitgandi hasan shu vaqt qorovul kimning oldiga kelganliklarini so'radi hasan tursun dedi yangi kelganmi ha tushunarli senga kim bo'ladi dadam bo'ladi dedi qorovul javobni eshitgach hasanga boshdan oyoq qarab qo'ydi bolaning yuzidan ma'sumlik ufurib turardi u bilan mutlaqo otasiga o'xshamasdi biri gul bo'lsa biri tikan edi biroq afsuski gul tikan oldida o'sadi har narsaga qudratli bo'lgan alloh o'likni tiriltirar tirikni o'lik qilar shuningdek tikandan ham gul undirar gulning urug'ida o'sha tikanlar saqlanar tursunday otadan hasanday ma'sum bolani yaratish allohning qudratidir qorovul undan ko'z uzmay qarab qoldi hasan esa nega qarayapsiz amaki deb so'rashga istihola qildi hozir kelaman deb ichkariga kirib hoy befarosat chiq bu yoqqa deb chaqirdi hasan g'alati bo'lib ketdi va onasining qo'lidan ushlab oldi qorovul qaytib kelib qarasa bolaning rangi o'chgan biroz oldingi gulday chehrasi qulday tundlashgan qorovul noto'g'ri ish qilganini tushunib uzr so'radi kechirasizlar bu yerda laqab bilan chaqiriladi shunday demasak boshqa birovlar uni tanimaydi dedi uncha xunuk laqab hey bunday laqablar yo'q bo'lsin endi bu laqab hasanga ham tegishli u befarosatning o'g'li o'zi shundoq ham o'g'rining o'g'li edi endi bu laqab ham chiqdi shunday jirkanchli laqabki unga pul qo'shib sotsangiz ham biron odam olarmikin demaydi hasan bu laqablarni o'ziga olmasada taniganlar uni shu laqab bilan chaqirishi tayin qorovul shunchaki uzr so'rab qo'ydi ammo bilmaydiki bir og'iz so'z bilan bolaning yuragini yaraladi echkiga jon qassobga go'sht qayg'usi deganday bu dunyoda oxirini o'ylamay aytilgan so'zlar hatto olmosday qalblarni ham chilparchin qiladi aslida qorovul hasanni xafa qilish niyati yo'q edi uni hatto xayoliga ham keltirmagan befarosat deyish o'rniga tursin desa nima bo'ladi uni befarosat deb chaqirib nimaga erishmoqchi bo'ldi tursun chiqdi kelganlarga xush kelibsiz dedi nima qilsa ham uy egasi hisoblanadi tursunning ko'zlaridagi quvonch uning hayotidan mamnunligini bildirardi bu safar bu yerga kelishim xosiyatli bo'ldi ko'rsangiz edi men bilan qancha qobiliyatli kuchli odamlar o'tiribdi dedi tursun shu kungacha jaholatda o'tgan kunlariga achinardi haqiqatan baxtim bor ekan endi ko'rasizlar men tursunni dedi u bundan keyin katta ishlarga qo'l urib ko'p narsaga erishmoqchi ammo uning rejalari hamon nohalol yo'ldan borish edi endi u mayda kisavvurlikdan katta ishlarga o'tishni rejalashtirayotgandi u reja qilardi biroq harom xarish narsalarning oqibati qanday bo'ladi oilasini shu yo'l bilan boqishni o'ziga ep ko'radimi bular haqida bir zum ham o'ylamasdi boshqalarning nafaqat moliga balki hayotiga baxtiga salomatligiga xotirjamligiga chang solishni o'ylagan insonda vijdonning ushog'i ham bo'lmasa kerak u birovga achinish tugul birovning molini o'g'irlashdan zavqlanadi axir boylik osonlik bilan qo'lga kiritiladi uning o'z qoidasi bor mol o'g'irlaganniki u bu qoidadan voz kechishni o'ylamaydi ham kimki unga qarshi chiqsa e'tiroz bildirsa yomon ko'rib kechirmasdi o'zining bilganidan ham qolmasdi butun borlig'i bilan o'zini shu qoidaga amal qilishga bag'ishladi shuning uchun hamma insonlar amal qilishi majburiy qilingan qonunlardan voz kechdi uning peshonasi devorga urilib aqli kirib qoladigan emas musibatlar ming boshiga yog'ilsin to'g'ri yo'lni tanlaydiganlardan emas qamoqxona uning axloqni tuzata olmasligi al aniq edi tursun bu yerga onda sonda kelib maslakdosh hamkasblar bilan fikr almashib turish kerak deb biladi har kelganida boshqa mahbuslardan mahorat darslarini olardi tajribasini oshirardi o'zi ham tovuq o'g'irlab qamoqqa tushgan mahbusga akalik qilib o'z kasb sirlari bilan bo'lishdi u buni o'ziga burch deb biladi bu kasbda oldinga o'tganlar ortdagilarga yordam bermasa sir sinoatini o'rgatmasa kasbining davomiyligi qanday ta'minlanadi vaqti kelib ular ham qora tuproqqa kiradilar biroq bilganlarini keyingi avlodga o'rgatmay ketishni vijdonsizlik deb hisoblashadi tursun ham vaqti kelib o'g'lini yoniga olmoqchi kasb sirlarini unga o'rgatmoqchi sekin sekin kasbining nozik sirlaridan voqif qilmoqchi ha mayli maktabni tugataverchi seni keyin o'zim tarbiya qilib olaman dedi o'zicha ona o'g'il umidlari puch bo'lib uyga qaytishdi ular qamoqdan tursunning aqli kirib chiqishiga ishonayotgan edilar biroq borganlarida bunday bo'lishi dargumonligi aniq bo'lib qoldi hasan maktabdan zerikkandi o'rtoqlari sinfdan sinfga o'tganliklarini eshitib sevinchdan sakrashdi hasanga esa o'tish yoki o'tmaslikning ahamiyati yo'q edi hasan ham yuqori sinfga o'tdi ammo unda g'ayrat yo'q edi barcha yaxshiliklar uchun muallima opasiga minnatdorchilik bildirishni onasi tayinlagan edi salima xonim hasanning boshini silab dedi mayli hasan yo'ling ochiq bo'lsin seni barkamol yetuk inson bo'lganingni ko'ray dedi oxirgi payt ko'ngli qolgan tengqurlariga qo'shilmaydigan bo'lgan hasan maktabdan chiqib uyiga qarab yo'l oldi o'g'lining yuqori sinfga o'tganligini eshitib ona kichik bo'lsa ham bir hadya bermoqchi bo'ldi ammo uyda mutlaqo hech narsa yo'q edi ona maktabni bitirdim dedi ona farzandini quchog'iga olib yuzlaridan o'pdi senga hadya qilay desam hech narsam yo'q o'g'lim dedi hasan onasini quchdi siz borligingiz men uchun katta hadya dedi hasan bu gapni onasining ko'ngli uchun emas balki dildan aytdi beriladigan katta kichik hadiyadan nima foyda shuncha yil ezilgan ko'ngil hadiya olmasa nima ham qilardi hasan non sotib pul topmoqchi bo'ldi buning uchun tandirni ham suvat. non yopishdan boshlasa keyin boshqa munosibroq ish ham chiqar non sotuvchining do'koniga bordi amaki men non sotmoqchiman dedi sotuvchi hasanga qarab kimning o'g'lisan dedi otamning ismi tursun nima ish qiladi do'koni qayerda hasan hamma savolga bir qilib hech ish qilmaydi dedi non sotmoqchi bo'lsang avval bu yerdan oladigan nonlaring pulini ber pulim yo'q sotuvchi betoqatlandi men nima qilay bolam senga nonlarni berib yuborishim uchun yo seni tanishim yoki e, pulingni olishim kerak boshqacha bo'lishi mumkin emas dedi hasan bahslashib o'tirmay do'kondan chiqib ketdi ikki daqiqadan so'ng yana qaytib keldi oyog'ida bir juft etiklarni ko'rsatib dedi etiklarimni shu yerda qoldirib ketaman nonlarni sotib bo'lgach pulini keltiraman va ularni olaman bu gap sotuvchini o'ylantirib qo'ydi keyin hasanga boshdan oyoq qarab chiqdi ko'z qoshi qora ma'sum chehrali bola mayli ol bularni halol bolaga o'xshaysan agar halol bo'lsang senga doimo ish topiladi dedi hasan do'kondan xursand bo'lib chiqdi ikki soatdan keyin nonlar pulini sotuvchiga keltirib berdi halol ishlaganidan o'zi ham g'ururlanib ketdi ikkinchi marta 25 ta non bilan chiqdi ko'chalar kesib non sotib yurardi kichkina shirintoy bir bola hasanga pul uzatdi tog'a menga non bering dedi hasan bu bolaga quvonib boqdi uning pulini qaytarib cho'ntagiga solib qo'ydi va non mendan senga hadiya, bolakay deb boshini silab qo'ydi kech tushganda quvonch bilan uyiga oshiqdi topganlarini onasiga berishga shoshilardi sotuvchi bilan suhbatni nonlarni qanday sotganliklarini shirintoy bola uni tog'a deganini unga nonni bepul berib yuborganini to'lib toshib aytib berdi onasining o'rnida otasi bo'lganida bitta nonni bepul berib yuborganidan tazirini yeb qolardi shuni o'ylab hasanning yuzi burishdi onasi undagi o'zgarishni ko'rib so'radi nima bo'ldi o'g'lim nega o'zgarib qolding hasan o'ziga kelib dedi hech narsa ona unda nega yuzingni burishtirding otam esimga tushib qoldi bu safar onaning ham yuzi o'zgardi chunki tursun 2 kundan keyin qamoqdan chiqishi kerak edi ha yana eski to'fonlar ko'tariladi yana o'sha o'yinlar boshlanadi bir halol mehnatkash oila barbod bo'lib odamlar aziyat cheksa ham mayli ammo mening huzurim yo'qolmasin deb o'ziga shior qilgani tursun tursun kabi odamlar xalqqa o'zlari misolida bir haqiqatni tushuntirib qo'yadilar bizga achinmang bo'lmasa ahvolingiz voy bo'ladi marhamatga loyiq bo'lganlarga marhamat ko'rsating xalqning moliga joniga qasd qiluvchilarga shafqat etsangiz xalqqa beshafqatlik qilgan bo'lasiz hali ham shuni tushunib yetmadingizmi xonavayron bo'lishingizdan oldin bizni tutib qamoqqa tiqinglar yo'qsa o'zingizga yomon bo'ladi kimki bu nasihatlarga quloq solmas ekan ularning boshidan falokat yog'diramiz ogoh bo'linglar deb bong uradilar koshki ularni kimdir qulog'iga ilsa odomiki bular o'zlariga achinmas ekanlar ularga biz achinib nima qilamiz bular och bo'riday halol va haromni ajratmasdan o'g'irilik qilaveradilar ularda shafqat yo'q bularda uyat yo'q ular faqat fursatdan foydalanib qolishni o'ylashadi har daqiqa aldashga shay şey turishadi ulardan chiqqan eng ezgu niyat ham o'g'irilik bilan bog'liq qayerdan qanday qilib nima o'g'irlasam ekan ular qamoqdan hazar qilishmaydi chunki hukumat bepul ovqat beradi bepul boshpana bepul ust bosh kiyim ora chora bu imkoniyatdan foydalanib qolish kerak kim uchundir qamoqxonadan qo'rqinchliroq joy yo'q bemorlar asaldan lazzatlana olishmaganiday bu yerning hayoti tatimaydigan insonlar ham bor biroq tursun bundaylar sirasiga kirmaydi u qamoqxonada mahoratini oshiradi maslakdoshlar orttiradi kelgusida ishida qo'l kelishi mumkin bo'lgan axborotlarni oladi lekin unga muddatning uzaytirilishi yoqmaydi u tezroq chiqib orttirgan bilimini amalda qo'llashga oshiqadi shu sababdan unga muddat qo'shgan sudyalarni la'natlaydi u bu yerdan chiqadigan kunini barmoq bilan sanay boshlashi zerikkanidan darak beradi tursun bu yerdan chiqib yana hunariga qaytishi mirshablar bilan quvlashmachoq o'ynashni yana bu yerga qaytish zavqini tuyishi kerak uning uchun hayot mazmuni shu edi u boshqacha yashay olmaydi bu hayot tarzidan voz kechish u uchun o'lim bilan barobar edi chunki qamoqxonadagi havo unga yaqin havodir u yerda hamma bir ishni qiladi hammasining maqsadi va o'ylashi bir u yerda hamma o'qituvchi hamma o'quvchidir millatga otilgan va otilishi rejalashtirilgan toshlarning barchasi haqida ma'lumotlar shu yerda bor millat boshiga keladigan qilichlarning daragi ham shu yerdan chiqadi bu yerda haqiqiy axborot almashinuvi bo'ladi kim nima qilgan qanday qilgan hammasi oshkor aytiladi lekin bular ham kasb siri deganga sodiq qolishadi birov birovni sotmaydi kasb sirini saqlash ular egallagan kasbning asosiy qonuni edi chunki sirni ichiga ko'ma olmaganlar o'z qabriga ko'milishi aniq edi ikki kun o'tib tursun qamoqdan chiqdi u hayotdan mamnun edi hasanning maktabni tugatib yuqori sinfga o'tganini eshitib sevindi lekin non sotayotgani unga yoqmadi mayli vaqtincha sotib tur lekin bilib qo'y non sotib odam bo'lmaysan dedi oradan bir hafta o'tib tursin yana yo'qolib qoldi o'zi ham qayerga ketishini aytmagandi bir necha kun o'tdi haftalar undan darak bo'lmadi oxir yo'qolganiga yigirma bir kun bo'ldi deganda yana rasmiy bildirishnoma keldi u yana qamalgan edi u odamdan yana nima kutish mumkin ona bola bu xabardan hayron bo'lishmadi qayg'uga tushishmadi ham hasan yana bir necha kun non sotdi bir sandiq va bo'yoqlar olib bo'yoqchilik ishini ham boshlab yubordi ba'zida bir joyda o'tirib ba'zida ko'cha kezib bo'yoqchilik qilar poyabzallarni bo'yardi bir kuni bog'da yurarkan yolg'iz o'tirgan bir odamdan so'radi amaki bo'yab qo'yaymi dedi bo'yalganku ko'g'lim," dedi u oyoq kiyimga qarab men yaxshilab bo'yab qo'yaman dedi hasan yaxshi hasan darrov kichkina stolchasini qo'yib cho'tkasini oldi va ishini boshlab yubordi isming nima o'g'lim hasan isming chiroyli ekan kimning ismi hasan bo'lganini bilasanmi menikida amaki dedi avval o'tgan ulug' zotlarni nazarda tutgandim bilmadim balkim bilarman biroq hozir esimga kelmayapti pul olmasang kimning ismi ekanligini aytaman hasan birdan to'xtab qoldi keyin mayli olmayman ayting dedi ofarin hasan haqiqiy yigit ekansan eshit payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni bilasanmi albatta payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning nabiralarining ismlarinichi ha bilaman hasan va husayn juda yaxshi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ular haqidagi so'zlarini eshitishni istaysanmi albatta xohlayman unday bo'lsa eshit rasululloh sollallohu alayhi va sallam marhamat qiladilarki hasan va husayn jannatdagi yoshlarning sayyidlaridir. odam so'zlashda biroz to'xtab nafas oldi va davom etdi haqiqatan ham ular sayyidlikka munosib edilar masalan bir kuni keksa bir kishining tahorat qilayotganini ammo buni yaxshi bajara olmayotganini ko'rdilar faqat to'g'ridan to'g'ri amaki tahorat olishni bilmayapsiz keling sizga o'rgatamiz deish noqulay bo'ladi nihoyat bir chora o'ylab topishadi yoniga borib hasan aytadiki amaki bir tushunmovchilik bor bizga hakamlik qilasizmi keksa odam ularning muloyim so'zlashini yoqtiradi yuzi va tarbiyasi chiroyli bo'lgan bu bolalar o'rtasida qanday tushunmovchilik bo'lishi mumkin deb o'ylaydi shunga ularning taklifini rad eta olmaydi mayli o'g'lim ayting deydi biz shu yerda birma bir tahorat qilamiz qay birimiz to'g'ri qilganimizni aytasiz ikkalalari bobolaridan ota onalaridan o'rgangan shaklda juda mukammal tarzda tahorat oladilar va qariyani hayron qoldiradilar o'g'illarim ikkalangiz ham bir biringizdan chiroyli tahorat oldingiz men tahoratda xato qilganimni bilib qoldim kimning o'g'li sizlar? deb so'rabdi otamizning ismi ali onangizning ismi fotimami ha amaki amakining ko'zlari yoshlanibdi shunday bo'lsa kerak deb o'ylagandim bu go'zal odob qayerdan kelganini tushundim umrim oxirigacha bu yaxshiliklaringni unutmayman ham tahorat olishni ham kamchilikni uyaltirmasdan tuzatishni o'rgatdinglar dedi ikki aka uka ketishdi qariya ularning ortidan dedi mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qizlarini tarbiyasi qanday meva bergan hasan bu hikoyani maroq bilan tingladi senga yoqdimi yoqdi amaki haqiqatan ham odoblari go'zal ekan ularga o'xshash kerak odam biroz sukut saqlab yana davom etdi ular haqiqatan ham ibratli hayot kechirganlar deb qo'lini karmoniga soldi kerak emas amaki axir kelishdik-ku. to'g'ri lekin bu ishing uchun emas mardliging uchun yo'q olmayman ammo bermasam tinchim bo'lmaydi men ham olsam bezovta bo'laman yaxshi unda shu pulga men bilan choy ichasan menga marhamat ko'rsatgan bo'lasan bunga qarshiligim yo'q hasan bo'yoqlarni yig'ishtira boshladi chol esa choy keltirishini buyurdi sen ham shu kursiga o'tirsang-chi. yo'q amaki menga shu kichik stulcham yaxshi agar istasang yana bir hikoya aytib beraman aytib bering iltimos dedi u so'zlay boshladi hasan va husayn bir kuni kasal bo'lib qolishdi. payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir nechta birodarlar bilan nabiralarini ko'rishga boradilar shunda ulardan biri Hazrat aliga bolalarning tuzalishi uchun ro'za tutishi kerakligini aytadi mehmonlar ketishgach hazrati ali o'g'illarining shifo topishi alloh rizoligi uchun uch kun ro'za tutishni niyat qildi onalari ham shunday qildilar uylaridagi xizmatchi ayol fidda ham shunday qiladi natijada bemorlar tuzaladi atalgan ro'zani tutish ularning vazifasi edi birinchi kuni ro'zani arpa unidan qilingan non bilan ochmoqchi bo'lgan edilar eshik taqillab bechora kishi sadaqa so'rab keldi fotima onamiz eshikdagi odam och bo'lganda o'zi ovqat yemasligini aytdi boshqalar ham unga qo'shilishdi uchalasi ham ro'zalarini suv bilan ochishdi ikkinchi kun ro'zasi ham suv bilan yopiladi kechgacha sabr qiladilar oqshomda yana dasturxonga arpa unidan qilingan non qo'yiladi endi qo'l uzatmoqchi bo'lganlarida yana eshik taqillab qoladi bir yetim bola sadaqa so'rab kelgan bo'ladi bir yetim bechoraman alloh rizoligi uchun yeyishga biron nima bering deydi kechagi holat yana takrorlanadi nonni yetimga berishadi o'zlari suv bilan ro'zalarini ochishadi keyingi kun uchun niyat qilishadi uchinchi kun iftorlik vaqtida ham eshik taqillab bir kishi asir ekanligi och nahor ekanligini bildiradi oila ancha ochlikdan qiynalgan edi shunday bo'lsada eshikdan sadaqa so'rab kelganni noumid qaytarmay nonlarini berib yuboradilar chunki ular nondan ko'ra alloh rizoligiga ko'proq muhtoj edilar nonni olgan asir kishi minnatdorchilik bildirdi lekin nonni uzatgan hazrati ali shunday javob qildilar tashakkur bildirishning hojati yo'q biz sizni alloh rizoligi uchun to'ydirdik bu ishimizga na javob na minnatdorchilik kutmaymiz faqat allohdan sog'lik salomatlik so'raymiz deb uni kuzatdi mana o'g'lim hasan va uning oilasi qanday bo'lgan tariximizda ham bir qancha hasanlar o'tishgan agar istasang bir piyola choy ustida ular haqida gapirib beraman choy ichdik-ku, dedi hasan ichdik ichdik lekin bilmay qoldim sendan bo'ldimi yo mendanmi ma. shunday emasmi ma. ha shunday unday bo'lsa choy olib berish mening navbatim choylar yangilandi haqiqatan tariximizda ham bir necha hasan bo'lgan ularni bilasanmi hozir uncha eslay olmayapman masalan ulardan biri istanbulga birinchi bo'lib kirgan va qal'a minorasiga usmonli turk bayrog'ini o'rnatgan qahramondir sen ham ismingga munosib yigit bo'l albatta har kim ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning nevarasi hasan bo'la olmaydi ammo unga o'xshashga intilish barkamollikka olib boradi quloq sol senga bir hikoya aytib beraman shayx sa'diy sheroziy cho'lda oqsoq bir chumolini ko'rib qolibi qayoqqa ketyapsan deb so'rabdi kabaga ketyapman dedi shu oqsoq oyoq bilanmi bora olmasamda shu yo'lda jon beramanku ko'rdingmi o'g'lim ulug' kishilarni tanib ularday bo'lishga urinmoq kerak seni juda ham yaxshi ko'rib qoldim oliyjanob bir bolaga o'xshaysan namoz o'qiysanmi yo'q amaki o'qimayman dedi dadangchi o'qimaydi onangchi onam o'qiydi menga quloq sol o'g'lim inson ruhiga ham ozuqa berilishi kerak unga ozuqa berilmasa unga katta xavf soladi hayotimiz davomida us boshimizni pokiza ushlashga harakat qilamiz ammo qalbimizni poklashga harakat qilmaymiz xo'sh qur'onni o'qishni bilasanmi uni ham bilmayman amaki. uyda ham biladigan odam yo'q dedi bundan so'ng o'g'lim namozingni o'qi yaratgan oldida bandalik burchini ado et seni qur'on sabog'iga yozdirib qo'yaman har kuni o'n besh daqiqa u yerda shug'ullan bularni hammasi ishingga rivoj beradi namoz o'qilmaydigan qur'on o'qilmaydigan uyda baraka bo'lmaydi shu yo'l bilan senga rizq bergan allohga shukronalikni bildirgan bo'lasan hasan bu gaplardan g'alati bo'ldi qanaqa rizq amaki ko'rmayapsizmi bazor kunim o'tadi eng yaxshi davrimiz shu dedi amaki hasanning javobidan qoniqish sezmadi adashyapsan o'g'lim nega adashaman amaka ishonsangiz e butun daromadimiz shu sandiq sirtiga bog'liq otamdan foyda yo'q boshqa biron joydan daromad kelmaydi dedi hasan sen dunyoning barcha ne'matini pul boylikdan iborat deb hisoblaysanmi holbuki bunday emas unda qanday dedi qara o'g'lim vujudingda bironta nuqson yo'q ko'zing qulog'ing qo'ling oyog'ing joyida shundaymi joyida dedi sen bularning qadrini shularga zor bo'lganlardan so'ra yuz minglab davlating bo'lsin ammo sog'lig'ing bo'lmasa hech nima tatimaydi shu salomatlikni tiklash uchun o'sha boyligini butun dunyoga sarflaydi ammo xudo bermasa salomat bo'la olmaydi to'g'ri lekin dedi lekin pekini yo'q o'g'lim sen boylik deb bilgan narsa qo'ldan qo'lga o'tib boradi bugun boy bo'lib ertasiga faqir bo'lib qolganlarni ko'p ko'rdim allohga shukr qilishga loyiq shunday ne'matlar borki insonlar ularni hisobga olishmaydi masalan sen o'g'ri kazzob insonning o'g'li bo'lmasliging yoki shunday bo'lganda ham o'g'ri yoki razil inson bo'lib voyaga yetmasliging ham shukr qilishga arziydigan sababdir nega boshingni egding hasan gapim to'g'ri emasmi juda ham to'g'ri amaki. siz to'liq haqsiz dedi unday bo'lsa bugundan boshlab namoz o'qi alloh shukr qilgan bandaning ne'matlarini oshiradi kel biror hunarga beraylik bo'yoqchilik bo'lmaydi biror kasbni o'rgan agar xohlasang ta'til vaqtlarida bo'yoqchilik qilasan amaki hasandan javob kutdi hasan hech nima deya olmadi mayli unda sen bugun borib ota onang bilan maslahat qiling. ertaga sen bilan uchrashaylik ma'qul topishsa seni o'zim biron hunarga beraman masalan poyabzal o'rganishga kir o'yoqchilikni esa dam olish kunlari ham qilaverasan choy ichishdi işte. hasan ketish uchun o'rnidan turdi ertaga soat 2 da ulug' masjidning hovuzi yonida uchrashaylik hasan maqul amaki alloh panohida saqlasin dedi yaxshi o'g'lim men ham seni allohga topshirdim hasan bu suhbat ta'siriga tushgan ko'nglini o'z holiga tashlab kichik sandig'ini ko'targancha ko'chalarni kesa boshladi u o'ttiz besh qirq yosh atrofidagi bu odamni yoqtirib qolgandi shunday samimiy gapiradiki suvning jilvalanishi qushlarning sayrashi gullar ifora taratganday tabiiy edi hasanni aytilgan so'zlarning ma'nosidan ko'ra ularning naqadar samimiyligi ko'proq jalb qilgandi pokiza kiyingan chehrasidan nur taralgan so'zlaridan bol tomadi bir on mening ham shunday otam bo'lsa edi degan fikr miyasidan yashinday o'tdi ertasi kuni hasan ulug' masjidga ha, bordi hovlisiga kirib hovuziga yaqin bordi kechagi amaki o'sha yerda edi keldingmi hasan keldim amaka nima deysan kasb o'rganasanmi ha qani ketdik unda birgalikda chiqdilar o'g'lim hunar oltin bilak uzuk kabidir faqat to'g'ri va halol mehnat qilish lozim meni uyaltirib qo'yma bir do'konga kirishdi bu do'kon oyoq kiyim ishlab chiqaradigan do'kon edi do'kon egasi ularni ko'rgan zahot o'rnidan turdi marhamat qiling xo'jam assalomu alaykum Va alaykum assalom xo'jam marhamat ko'rsatgan joyga o'tirgandan so'ng hasanga ishora qildi qani ustaning qo'lini o'p, cho'g'lim. hasan ustaning qo'lini o'pdi bu bola mening sizga omonatimdir dedi amaki kuni kecha tanishdik biroq ko'rishim bilan yoqtirib qoldim bo'yoqchilik bilan shug'ullanar ekan senga shogirdlikka olib keldim to'g'ri qilibsiz xo'jam endi bu bola har kuni bir marta qur'on sabog'iga boradi namoz o'qishiga alohida e'tibor qilasiz qisqasi bu bolaning faqat ustozi bo'lib qolmaysiz amr etsangiz bas xo'jam endi bizga javob qur'on sabog'iga ham boraylik ularni qur'oni karim sabog'ida ham shunday ehtirom ila kutib olishdi hasanning saboq olishi hal qilindi ular yana ustaning yoniga qaytishdi hasan usti ko'rsatgan joyga o'tirdi xo'jam endi choy ichaylik mayli mayli ozroq ichamiz komil usta komil hasanga qayrilib qaradi qani hasan narigi tarafdagi qahhaxonadan choy ayt hasan ketdi va choy aytib qaytdi hasan ma'sum bolalarday gapirayotgan usta komilga qaradi yoshi o'ttizlarda bo'lgan qotmadan kelgan novcha odamni yoqtirib qoldi eng muhimi ko'ngli ochiq xushmuomala ekan yaxshi inson bo'lish yo'lida o'z manfaatini unutganga o'xshardi soch askarlarnikidan sal uzun kesilgan yuzi och sariqdan qorayib ketgan rangda o'rnidan tursa uzun bo'yligi ayon bo'ladi yana biroz suhbatlashib o'tirishgach xo'ja u yerdan ketdi orif xo'ja kechagina uchratgan va bugun bir kasbga joylashtirgan hasanni do'konda qoldirib chiqqanda u qalban hamdu sanolar va shukronalar aytar holatda edi bu bolani ilk marta ko'rgan zahoti yoqtirgan ko'ngli yorishdi Yuzdagi ifodalar ko'nglida kechayotgan pokiza hislardan darak berib turardi hasan do'konda usta ko'rsatgan ishni bajarishga hunarni o'zlashtirishga harakat qilardi ba'zan ustaning uyiga eltish kerak bo'lgan narsani olib borib darhol do'konga qaytardi azon aytilganda usta unga qarab qani ketdik hasan derdi va birga masjidga yo'l olishardi kech tushganda uyga qaytar chog'ida usta unga bitta nonga yetgulik pul berardi unga mijozlar beradigan hadyalar ham qo'shilgach bo'yoqchilik ortidan topadigan pulga katta ehtiyoji qolmagandi asta sekin namoz o'qishni o'rgana boshladi har kuni qur'on sabog'iga borib kelardi tunlari dars qilib berilgan vazifani bajarardi keyin uyquga ketardi farida bu holatdan mamnun edi bir necha oydan beri janjaldan zir titragan devorlar tinchib qolgandi ora orada orif xo'ja kelib hasandan xabar olib ketardi hasan ham uning kelishini intiqlik bilan kutardi kelar chog'ida kelmay qolsa yoki kechiksa hasan tushkunlikka tushib uni sog'inardi katta bo'lganda unga o'xshagan bo'lishni orzu qilardi erta sahardan do'konni ochar hamma yoqni tozalar atrofni tartibga keltirardi do'konni havas qiluguday holatga keltirib qo'yardi bir kuni har doimgidek do'konni ertalab ochdi ustaning kelishiga hali bir soat bor edi u chang ko'tarilmasligi uchun yerga suv sepib supurdi shunda dastgohning ortidan chiqqan supurindidan besh lira pul topib oldi uni olib dastgoh ustiga qo'ydi va ishini davom ettirdi usta kelgach pulni supurgan mahali topib olganini aytdi usta pulni olib tortmaga solib qo'ydi bir haftadan so'ng hasan o'n lira topib oldi yana dastgoh ortidan chiqqandi bu pulni ham ustaga berdi faqat shu onda kim ko'rib turibdi pulni o'zingga olchi degan fikr yashin tezligida o'tdi birdan qalbida qandaydir tuyg'ular mavjulanib xayolga berilib ketdi lekin shu ondayoq o'zini mahkam ushladi otamday bo'lmayman otamday bo'lmasligim kerak deb ichida takrorladi lekin ichidagi aytganini birov eshitib qolmadimikin deb atrofga alanglab qo'ydi do'konda hech kim yo'q edi otasi uni ahmoq deb aytadigan ishni qildi biroq vijdoni toza edi o'zi uchun o'zi uyalmasdi usta komil pulni tortmadagi joyiga qo'ydi hasan hech bo'lmasa bir lirani mukofot uchun bersa bo'lardi degan fikrni miyasidan o'tkazdi u taqdirlanmagani hatto maqtalmagani uchun xafa bo'ldi biroq bu xayollarni ham quvdi axir pulni ko'chadan emas do'konda topib oldiku o'ziga tegishli pulni o'z egasiga berdi xolos agar uni topib olmaganida ustaning o'zi kelib topib olardi shunga mukofot berish kerakmi kunlar shu zaylda o'tardi bir birini quvib uch hafta ham o'tib ketdi bir kuni tongda do'konni supurayotgan hasan ko'zi yiltillagan narsaga tushdi yaxshiroq ko'rish uchun egilibroq qaradi shundoq oyog'i ostida ellik lira tanga ko'zini qamashtirib turardi o'sha vaqtda 50 liraning qadri baland edi shu vaqtgacha u 50 lirani hech ko'rmagandi oldingi pullar kabi buni ham yerdan oldi ustam nega buncha bee'tibor degan savol miyasiga keldi ammo savolga javob yo'q edi bu safar ham insoniylik uchun kurash bordi qancha katta pul bo'lmasin bundan ham ortiq bo'lsin o'zimga ola olmayman o'zlashtirmayman ustasi kelganda topgan narsasini topshirar topshirarkan qalbida mamnuniyat va ko'nglida xotirjamlikni his qildi hasan labbay usta o'g'lim bu senga qilingan uchinchi sinovdir har biridan a'lo o'tding qalbi sof bola ekanligingni ko'rsatding aslida bu pullarni sekin bildirmay o'zim tashlab qo'ygan edim sen indamay pulni olib karmoningga solib ketasanmi yoki menga topshirasanmi shuni sinab ko'rmoqchi edim bildimki halol nasibani ma'qul ko'rgan bola ekansan usta tortmadan o'n besh lirani olib ellik lira ustiga qo'ydi va hasanga uzatdi ol bu pullar seniki o'g'lim dedi hasan hayratdan angrayib qoldi yo'q usta olmayman nima uchun o'g'lim axir bu pullar meni meniki emas ularning hammasi seniki sendan boshqasiniki emas hasan ustaga ajablanib qaradi qayerdan meniki bo'larkan quloq sol o'g'lim sen do'konda bo'lmagan paytda mijozlar inomlar tashlab ketishdi men ularni senga bermay shu tortmada yig'dim keyin sening halolligingni sinash uchun o'z pullaringdan foydalandim ularni menga qaytarmagan taqdiringda ham o'z puling o'zingga ketgan bo'lardi biroq men sen bilan hisob kitob qilib do'kondan chiqarib yuborardim bir muddat hasanga o'ylanib qaradi da davom etdi gapning qisqasi bu pullar seniki olginda yaxshilikka ishlat hasan tortinib ustaning qo'lidan pulni oldi va karmoniga soldi o'sha kuni hasan xayolan pullarini sanab sevinchini ichiga sig'dira olmay yurdi bu kun u uchun ajoyib va g'aroyib bo'ldi maktabda o'qib yurganida o'chirg'ichni topib olib muallimaga berganini uning egasi chiqmagach unga qaytarib berganini esladi to'g'rilik insonning bebaho fazilati ekanligiga yana bir bor ishondi axloqsiz jirkanch yo'llardan yurmay sabr toqat to'g'rilik hamda poklik bilan ko'p narsaga erishish mumkin buning yorqin misolini hasan ikki marta boshidan o'tkazdi kechki payt joy namozini olish uchun egilgan ona oldiga bir dasta pul tushganidan shoshib qoldi hasan pulni qo'ygandi oz pul emasdi hasan boshdan o'tgan voqealarni onasiga hayajonlanib aytib berdi onasi o'zida yo'q sevindi necha yillardan beri iztirob alam ichida yashagan ona bunday kunlar kelishini xayoliga ham keltirmagandi tursundan bir xat keldi unda sud bo'lishi uning taqdiri qanday bo'lishi noma'lumligi yozilgandi nihoyat bir kuni kelgan rasmiy bir maktubdan masala oydinlashdi tursun o'n bir yilga qamoq jazosiga hukm etilibdi bu xabarga ona bola qanday munosabatda bo'lishni bilmay qoldilar xafa bo'la olmadilar sevina ham olmadilar har kim o'z ishiga yarasha jazosini olur deb o'yladilar tursun so'nggi bor qamoqqa tushganida o'rgangan usullari unga qimmatga tushganga o'xshaydi endi u katta ishga qo'l urgani ko'proqqa chang solgani tufayli o'n bir yillik qamoq jazosiga hukm etilgandi uning yana boshqa odobsiz qiliqlari ham aybining kuchayishiga sabab bo'ldi o'n olti yoshga kirgan hasan hayotida o'zgarishlar bo'la boshladi endi u kechagi bola emasdi u yoshlik to'lqinlariga kirib borayotgandi u o'zini katta bo'lib qolganday his qilardi ba'zan do'konga kelgan suhbatdoshlarining qarashlarini yoqtirmas ba'zan unga o'g'lim deb murojaat qilishsa jahli chiqib ketardi nima deganingizni bilasizmi derdi ularning ko'ziga qarab hasan ayrim payt bu suhbatlarga qo'shilib qolardi ustasini izlab kelganlarga javob berishga chiqar o'zicha to'g'ri deb bilgan fikrlarini tap tortmasdan gapirib yuborardi endi uyda oila boshi hasan edi kechagina onasining etagidan nari ketmagan qotak bugun butunlay o'zgargandi onasi endi oila boshiga quloq solishi keraksiz savollar bilan uni bezovta qilmasligi kerak edi endi u o'zini chinorday baquvvat his qilardi mahalladan qo'shni do'konlardan o'rtoqlar orttira boshladi faqat bu bolalikda orttirilgan do'stlikdan boshqacha edi ular bir kunda bir necha marta urushib yarashadigan do'stlar emasdi fidoyi mehribon bir birini so'rab surishtiradigan zarur bo'lganda zararga bo'lsa ham sabr va farosat bilan munosabatda bo'linadigan do'stlik edi bu ular bilan ko'cha kesar birgalikda hayotdan zavq olishardi kech kirganda onasining tanbehlariga qaramay ko'chaga chiqar qahvaxona kinoga borar kech tunga qadar jonijon do'stlari bilan o'tkazardi gohida onasini xuddi qo'lida xizmatchisini urishganday qoyib berardi shu orada namoz o'qishlar ham kamaydi ba'zan bomdod ba'zan shom yoki xufton o'qilmay qolib ketardi ikki marta xatimdan so'ng qur'on saboqlariga ham bormay qo'ydi bir xatimni uyda qildi endi juma kechalari birgina yosinni o'qish bilan chegaralandi bora bora bu ham tashlandi bu vaqtda qur'ondan boshqa kitoblarga qiziqishi kuchaygan turli dahshatli jangovar ishq muhabbat mavzusidagi kitoblarga bog'lanib qoldi hatto biron romanni o'qib chiqish uchun o'zini uch to'rt kechaga uyda qamal qilardi bir burchakka tiqilib olib soatlab o'qirdi farida esa jim kitob o'qib o'tirgan o'g'lining oldida zerikardi o'g'lim ovoz chiqarib o'qi meni ham tinglay deb iltimos qilardi hasan bo'lsa baribir hech narsaga tushunmaysiz sizga to'g'ri kelmaydi deb javob qilardi lekin uyqum kelmayaptida o'g'lim unda borib yoting dedi senchi sizga yosh bola emasman tepamda turishingizga hojat yo'q dedi farida o'g'lidagi bu o'zgarishlarni ko'rib hech nima qila olmasdi 17 dan 18 ga qarab ketgan bolani do'pposlab bo'ladimi bunga kuchi ham yetmaydi avvalgi holi ham yo'q edi bag'rida avaylab o'stirgan guli tikan chiqarib undan uzoqlashganday o'zboshimcha bo'lganday biroq bu gulni tarbiyalashga uzatilgan qo'lni hatto unga qo'ngan chivinni haydashga ham madori yo'q edi aslida ona qalbini oltinlar bilan o'lchasa bo'lardi dunyoda biror narsa unga teng bo'la olmas biroq bu qalb uni tinglashga uni his qilishga harakat ham qilmayotgan hasanga duch kelgandi farida asr namozini o'qigandan so'ng tepaliklar ortiga sho'ng'ib ketayotgan quyoshga mahzun qaradi uning chehrasini g'am bosgandi. farzandi rohati uchun o'z rohatidan voz kechgan ona uning orom olishi uchun o'z uyqusini quvgan ona Dilbanda oyog'iga tikan kirishidan oldin og'rig'ini qalbida tuygan ona farzandi ulg'ayib uni behurmat qilishi haqorat qilishi hatto dubboslashini bila turib uning baxti uchun salomatligidan kechgan ona ha <laughs> bu onaning qalbi qalbsiz farzand tomonidan jarohatlanishi juda yomondir onaning qalbi g'amga botishiga hatto quyosh ham chiday olmay sarg'ayadi farida g'amgin farzandining kamoli uchun sochini supurgi qilgan erining ming ming zulmlarini ko'rganda unga ovunch bo'lgan bolasi endi uni hatto xizmatkor o'rnida ham ko'rmaydi ona deyishga uyaladi eridan shuncha azob ko'rgani yetmaganday endi o'g'lining qahriga uchrashi juda og'ir holatdir u oshib o'tish imkonsiz bo'lgan yuksak qoyalarga umidsiz boqardi ularning boshini tuman qoplagandi tog' cho'qqilari qorga burkangan farida tog'lar ortida nima borligini bilmasdi ba'zida uni qiynoqli hissiyotlar egallab tahlikaga tushardi chorasizlik uni ado qilardi o'z uyida o'z farzandiga qulday aybdor mahbusday yashash uni tugatardi albattaki duoibad qilmasdi nima bo'lsa ham o'g'liga kelgan yomonlik unga dard bo'lardi uning aqli kirishi bu kunlar yo'q bo'lishi va mehribon o'g'li yana qaytishini so'rab iltijolar qilardi bir kuni hasan onasiga tanbeh berib baqirib yubordi faridaning esa sabr kosasi to'ldi hasan dedi hasan qarshisida qaltirab turgan onasiga bepisand qarab turdida sovuq ohangda nima bo'ldi dedi bilsang agar onangman nima qilibdi onam bo'lsangiz dedi farida javob qila olmadi ichidan otilib chiqqan hayqiriq bo'g'izga tiqilib qoldi bu alamli tuyg'ularni faqat ko'zlar ifodalab turardi hasandan marhamat achinish so'rab turgan ko'zlar edi hasan bu ko'zlardagi norozilik unga la'nat keltirishini sezib o'z ko'zlarini olib qochdi mag'lubiyatini sezdirmaslik uchun onam bo'lsangiz xizmatkoringiz emasmanku axir dedi farida bir ikki chuqur nafas olib gapiradigan holga keldi eh o'g'lim nima bo'lganda ham dunyoning ishi hech tugamaydi allohning huzuriga borishni o'ylash kerak qo'lingdan kelsa yana onangga azob tashla ezmeni otangdan ko'rgan azoblarim hali tugamagan ekan farida borib sandiqni ochdi va unda bir juft kichik mahsilarni olib hasanning oldiga otdi bu'lar ularni kiygan kunlaringni eslay olmaysan lekin shuni bilginki sen maktabga ketganingda onang sog'inib shu mahsichalarni hidlab o'tirgan bularni o'g'lingga kiydir birgina tilagim shuki mening boshimga tushgan ofatlar sening boshingga tushmasin hasan ichidan nimadir uzilganday bo'ldi ko'ziga yosh keldi hech nima demay kostyumini olib chiqib ketdi ko'chada bemaqsad kezdi charchab qolguncha yurdi qayerga bordi nima uchun bordi bilmasdi soatlab to'g'ri kelgan ko'chalarni kesdi ko'r tuyadek qayerga borishini bilmay bir necha soatda aytib yurdi saljuqiylar davridan beri necha asrlardan buyon eskirgan xarobiga aylangan ko'hna binoga kelib qoldi qal'aning tepasiga chiqib shaharni tomosha qilishni rejalashtirdi qal'aning tor ko'chalarini aylandi faqat vujudiga kirgan titroq u yerga boshqa qadam bosmaslik darkorligini bildirdi tun yarmidan og'iganda bu yerda faqat mushuk va kuchuklar yurardi qal'aning ichida yashamaydigan bu mahalla bilan aloqasi bo'lmagan biror kimsa bu yerda yurish hatto kunduzi ham yaxshi qabul qilinmasdi yillar davomida chorimda ramazon oylarida xizmat qilgan saharlik va iftorlik vaqtini e'lon qilgan to'p shu yerda edi ikki g'ildiragiga qo'yilgan to'p og'zi osmonga qaragandi shu turishida ramazon oyi kelishini yana xizmatda bo'lishini kutib turganday edi biroq oxirgi yillarda nima uchun ishga solinmas nima uchun ramazon oyi sakkiz o'n yillardan beri e'lon qilinmasdi bunga to'p hayronday osmonga qarab turardi to'p juda xaroba holga kelib qolgandi o'n minglab odamlarni saharlik va iftorlikdan ogoh etadigan portlaganda uylar zirillaydigan to'p shumi deb hayron qolasiz hasan to'pning ustiga o'tirib chuqur uyquga ketgan shaharga tikildi biror ovozi yo'q edi Hamma hammayoq jimjit birorta chiroq yonmagan holbuki tun tushgunga qadar dunyo o'z tashvishlari bilan qaynagan 100 millionlab so'z aytilgan urushlar shovqinlar bo'lgan faqat ingrashdan boshqasiga kuchi yetmaydigan bemorlar beshikdagi bolasini tebratayotgan onalar uyg'oq edi biroq ularning ingrashi xazin allalari uylarning devoridan nariga o'tmasdi ehtimol bugun mag'firat so'rab duo qilganlar <laughs> yaratganga yolvorganlar <laughs> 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 bordir ular qilgan ibodatlari va gunohlari uchun tavba qilishlariga allohdan boshqa guvohning bo'lishiga ehtiyojlari yo'q ular yaratgan eshigidan boshqa eshikka bosh urishni xayollariga ham keltirishmaydi bu odamlar hidoyat yo'lida haqiqiy qulday xizmat qilib ibodatlaridan ko'ngli to'lmagan va bu ibodati uchun mukofot emas balki gunohlari kechirilishini astoydil so'raganlardir bu odamlar turli nuqsonlardan yiroq barcha komillik sifatlarini o'zida to'plagan alloh bilan yolg'iz qolishni uning tengsiz karamidan ne'matlaridan qiyosi yo'q ehsonlaridan bahramand bo'lish ta'mini bilgan insonlardir bu insonlar har nafas oxirgi bo'lishini yaxshi biladigan har nafas olganliklari uchun shukr qiladiganlardir bu odamlar yurgan va yotganda ham yaratganni istagan vaqt huzuriga chaqirib qolishi mumkin bo'lgan allohni o'ylashadi ularning xayoli allohdan boshqasi bilan band emas bu odamlar sevganni sevib nafratda bo'lganlardan nafratlanib alloh kalomini yetkazgan va o'rgatgan ulug' payg'ambarga ko'ngil hamsoyasi bo'lish uning yo'lida o'zlarini bir on bo'lsa ham his qilishni o'zlariga sharaf biladilar eng yuksak baxt alloh sevgisiga muyassar bo'lish u tomonidan rad etilish esa eng katta falokat deb bilgan insonlardir bu inson ko'ngillari uning saodat yo'liga qaratilgandi allohning olamlarga rahmat sifatida yuborgan payg'ambari sollallohu alayhi vasallamga uning vatani bo'lgan madinaga ansor va muhojirlar yurti komil iymon va solih amal yurti bo'lgan madinaga yo'nalgandi yaratganga eng go'zal va mukammal tarzda ibodat qilishning yo'llarini ko'rsatgan dunyo va oxirat saodatini qanday qo'lga kiritishni hayoti davomida o'rgatish uchun kelgan vazifasini ado etib allohning huzuriga qaytgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga qaratilgan qalblar egasi edi bu odamlar biroq ularning mavjudligini o'zidan boshqa hech kim bilmasdi hasan chalkashib ketgan xayolini yig'ishga urinar oldida yastanib yotgan va tom ma'noda uxlagan shaharga ba'zan nima uchun qaraganini bilmay ba'zan qalbi ifodalay olmaydigan tuyg'ular bilan boqardi ohista tebranayotgan daraxtlarni yotgan va bu orada yuzini sochlarini silagan shamolni his qilib turardi fikrini bir joyga jamlab olganda qandil qoyadan malak rozidan balki undan ham uzoqlardan kelayotgan bu shamolning esishidan ta'sirlanardi daraxtlarning yaproqlariga qadar ta'sir etgan ularni mayin bir ohangda yengil shitirlatgan shamol hasanning tosh yuragiga ta'sir qila olmayotgandi u nafas olgan tog' va yaylovlarda qo'nim topgan top toza havo ham uning qalbini poklashga yordam qila olmasdi aksincha nafas chiqarganda pokiza havodan asar qolmagandi bu kecha yangi oy chiqar kecha edi ming to'rt yuz yil avval payg'ambarlar sultoni sollallohu alayhi vasallam bergan bir xabarni xuddi yangi oy takror takror e'lon qilib bu kechada meni ko'rganingiz kabi aybingizni ko'rishingizni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan eshitganimda alloh uchun guvohlik beraman deya hayqirardi qalbi ochiq insonlar bu aytilgan gapning ma'nosiga yetadilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sahobalari bilan nur taratgan oyga qaraganligini o'ylaydi ammo bu gaplarni eshitmagan eshitib uning mohiyatiga yetmaganlar o'z manfaati va yeb ichishidan boshqa narsani bilmaganlar uchun yangi oy chiqishida hech bir ma'no yo'q ularning ham ko'zlari bor ammo bu ko'zlar ko'rganidan ibrat olishni bilmasdi ular xuddi hayvonlarga o'xshaydi bu kimsalar berilgan qobiliyatlarini zaiflashtirishdi hatto aytish mumkinki hayvonlarni ham ortda qoldirishdi lekin ular bu hollardan mamnun edi lekin bu holatdan boshqa ustunroq afzalroq va beqiyos ahvol borligini o'ylamaydilar aksincha butun borlig'i bilan allohga xizmat qiladigan va ibodatdan huzur halovat oladiganlarni ahmoq deb biladilar qorni to'qning qorni och bilan ishi yo'q so'nggi rusumdagi avtomobilni minib olib og'irligidan yuki ostida ezilgan hammollarga yo'l bermaydigan boyvichchalar ular qancha oyga qaramasinlar qalblarni to'ldiruvchi oyning viqori viqorli go'zalligini ko'ra olmaydilar hozir ham hasan ko'zlari bu go'zallikni ko'rmasdi hatto unga qarashni ham bilmasdi uning qulog'i ostida onasi aytgan so'zlar yangrardi onasiga sifatan nohaq munosabatda bo'lganini o'yladi uni asrab avaylab katta qilgan mehribon onasiga to'g'ri ish qilmaganini tushunayotgandi hasan o'rnidan turdi va to'pga yana bir marta qaradi soat bo'ngidan so'ng yana sokin tun qariga cho'kkan shaharni yana bir boshdan kuzatib chiqdi so'ngra sekin pastga tushdi qal'aning darvozalari ulkan bo'lib ular ancha yillardan beri yopilmasdi ikki tomonda qarovsiz qolgan xaroba xonalar bor edi qal'aga kirganda chapdagi xona qorovulga o'ngdagisi mahbuslarga tegishli edi eshikdan kiraverishda juda baland qurilgan dor bor edi hasan qachondir kelganda dorlarning birida kir arqon quruq o'zi osilib turganini ko'rgandi ancha yillar oldin bu arqon so'ngi osilganga tegishli bo'lgan ekan boshqalarga ibrat bo'lishi uchun qoldirilgan arqon hasanda qo'rquv hissini uyg'otgandi hasan arqonga yana bir marta nazar tashladi unga uzoq qarab tura olmadi ichida titroq paydo bo'lib ko'zlari yerga qaradi so'ngra asta yurib maydonga bordi u boshini quyi solib olgancha ibik ko'chasidan ketardi bir mahal qo'qqisdan yigirma metr narida yuqoridan pastga bir narsa gursillab tushdi diqqat bilan qarasa bir odam ekan u sakrab o'rnidan turib sochilgan narsalarni terib oldi va qocha boshladi shu mahal odam sakrab tushgan uy eshigi ochilib tungi libosini osiltirib bir odam yugurib chiqdi o'g'ri qochdi ushlang deb baqirib qochoqning ketiga tushdi ko'chada hasandan boshqa tirik jon yo'q edi oniy qaror bilan hasan ham o'g'rini quvishga tushib ketdi tungi soat uchdan so'ng shijoat va g'ayrat bilan yugurish boshlandi har uchovi ham bor kuchi bilan yugurardi hasan tungi libosdagi odamni quvib o'tdi oldindagi o'g'riga yetib borish uchun tishini tishiga qo'yib yugurishda davom etdi biroq o'g'ri qo'lga tushishdan qo'rqib shamolday uchardi tepalikdan tushganlarida hasan o'g'rini zafar maktabi tomon ketadi deb o'yladi biroq kutilmaganda u kelegus masjidiga burildi ularning hammasi 2 soniya ichida yuz bergandi hasan unga yetib olishiga 5-6 qadam qolgandi ichkimdagi uy egasi ham hamon yugurar hamon bor ovozi bilan o'g'ri qochyapti ushlanglar deb baqirardi ko'chada uch yuguruvchidan boshqa hech zot yo'q edi faqat ko'chani kesib o'tayotgan bir mushuk o'g'rining oyoqlari ostida ezilishdan qo'rqib bir hamlada o'zini devorning nari yog'iga otgandi o'g'ri qutulib ketishdan umidini uzdi shekilli birdan qo'lini qo'yniga tiqdi orqadan va oradagi masofani qisqartirib kelayotgan hasanga baqirdi yaqinlashma joningni sug'urib olaman dedi o'g'ri qochishda davom etdi nihoyat chorasizlikdan xanjarini olib ortga tomon shiddat bilan o'qtaldi kutilmagan zarba hasanni yalab o'tdi bu olishuv oxiri o'lim bilan ham tugashi mumkin edi biroq hasan epchillik bilan o'zini olib qocha oldi o'g'ri xanjari bilan hasanga o'qtalib kela boshladi biroq orqadan uy egasi yetib kelib unga tashlandi o'g'ri orqa tomondan hujumga qarshi xanjarini olib borayotganda oyog'i kuchli zarbadan qalqib ketdi joni uchun qo'rqib yerga cho'zilib yotib oldi darhol turish uchun harakat qildi biroq ustiga otilgan ikki kishi uni yerga bosib qo'yishdi shundan keyin ketma ket musht tusha boshladi o'g'rining qo'li yonidagi xanjarga uzatildi hasan buni sezib qolib xanjarni oyog'i bilan tepib nariga otdi keyin o'g'riga musht tushirdi uy egasi ham qarab turmadi o'g'ri urinishlari behuda ketayotganini anglab taslim bayrog'ini ko'tardi va yalinib yolvora boshladi kechiring akajon qurboningiz bo'lay kechiring dedi ko'p ezilmasang yaxshi bo'lardi deyishdi o'g'rini oyoqqa turg'azdilar oyog'ingizga yiqilay akajon bolalaringiz rohatini ko'rib yuring dedi uy egasi javob bermadi faqat bor kuchini yig'ib bir musht tushirdi o'g'ri itday chiyillab qoldi hasan bunchalik ayamay musht tushirishini birinchi marta ko'rardi o'g'ri og'riq azobidan o'zini yo'qotganday bo'ldi nima deyayotganini bilmay qoldi sen o'zing shu kungacha kimga ge achinibsanki marhamat qilishimizni so'raysan deb baqirdi uy egasi u, u haqorat qilishga o'tdi faqat bu odam haqoratga mahorati yo'q ekan u haqoratlar otasidan eshitganlari oldida hech nima edi uy egasi o'g'rini qo'yib yuborish niyatida emasdi bu ahmoqni mirshabga bersak yaxshi bo'lardi alloh sendan rozi bo'lsin xizr kabi paydo bo'lding dedi oldin kiyimlaringizni kiyib oling dedi hasan siz yaxshilab ushlab turing men qo'llarini bog'layman o'g'ri yana yalinishga tushdi biroq uni eshitadigan bir kimsa yo'q edi hasan belidan kamarini yechdi o'g'rini qo'llarini orqaga qilib mahkam bog'ladi bu orada o'g'ri tipirchilar lekin harakatlaridan foyda yo'q edi u egasi yerdan hanjarni olib o'g'rini yetaklab ketdi hasan o'g'rini orqasidan itarib qani yur do'stim dedi biroq buni do'stlik deb bo'lmasdi o'g'rining ko'ngli g'amga botdi uy egasi bu mojaroni hayajonlanib muhokama qilgancha uning uyiga yetib bordilar uy eshigiga yetganlarida uy egasi eshikdan kira boshladi hoy qiz kiyimimni olib chiq dedi bir daqiqa o'tmay hovliga bir ayol chiqdi qo'lida kostyum shim bor edi o'g'riga qarab alloh qahriga uchragur iymonsiz ablah boshqalarning moliga ko'z tikishga nima haqqing bor dedi o'g'riga aytilgan bu haqoratlar haq bo'lgani uchun uy egasi indamadi uning yordamida kiyimini kiydi bitta qo'l bilan o'g'rini ushlab turdi Keyin bo'lgach uzun mahkam arqon olib kelishdi o'g'rini qattiq bog'lashdi hasan kemarni qaytib oldi shu holatda o'g'rini istanbulgacha bemalol olib borishi mumkin edi anchadan beri jim turgan o'g'ri tilga kirdi akajon meni mirshabga eltmang dedi U egasi buni eshitib o'g'rining qarshisida hurmat bilan egildi "Bosh ustiga afandim shunday istagingiz bor ekan nega indamay keldingiz dedi keyin ichkariga qarab dedi xonim tez choy tayyorla nonushta dasturxon yoz afandin mirshabga borishni istamayapti ustimdan kulmang aka dedi uzrki senga ishona olmayman seni bu uyda mehmon qila olmaymiz o'ldirsangiz ham mayli lekin u yoqqa olib bormang bolalarim bor uyda och holda meni kutib o'tirishibdi dedi uning bu so'zlari hasanning bolaligini eslatdi dadasini ko'zlari bog'langan kaltaklanayotgan holda ko'rgan uning <us> ko'z o'ngida otasini kishanda qamoqxona mashinasiga solib ketishgan kim biladi necha yillar davomida hasan qancha harom yo'l bilan topilgan nonni yedi ekan uning xayolini uy egasi bergan savol buzdi bolalaringni to'yg'azishning yo'li faqat o'g'irlikmi nima qilay akajon boshqa kasbim yo'q dedi endi nima bo'lsa ham o'sha yerga borasan gap tamom dedi aka jonim sizga qurbon bo'lsin dedi o'g'ri qo'ysangchi qo'lingda bo'lsa bizni qo'yday so'yib yuborarding unday demang aka men ham odamman dedi hasan gapga aralashdi xo'sh unda sal oldin xanjarni o'qtalib turgan sen emasmiding yo o'shanda hazillashdingmi gap chuvalashib ketdi uy egasi tunning yarmida buncha gap ko'plik qiladi yo'lovchiga yo'l yaxshi dedi arqonning uchidan ushlab dedi qani endi yur borib joyingga qo'yib kelaylik o'g'ri oldinda ikkisi orqada yo'lga tushishdi o'g'ri bor mahoratini ishga solib rahm keltiradigan hamma gaplarni aytib chiqdi biroq bularning birontasi yordam bermagach do'q popisaga o'tdi bu ishning oqibati bor shuni o'ylab ko'ringlar dedi gapingga tushunmadim dedi uy egasi vaqti kelganda tushunasan bir necha oydan so'ng bu yerdan ham chiqarman keyin seni ikkingni topaman o'shanda ayab o'tirmayman dedi ya'ni ya'ni ortig'i bilan qaytarib olaman dedi unda mana buni ham qaytarib ol deb uy egasi o'g'rining ko'ksiga musht tushirdi o'g'ri bukchayib o'tirib qoldi uning yoqasidan tortib turg'azishdi uy egasi yana sola boshladi sanab bor beshta bo'ldi mana bu oltita bu yetti sakkiz o'ninchi musht kelib tushganda o'g'ri tappa yerga yiqildi bular oldingi hisobdan dedi hasan bo'layotgan voqealarni jim kuzatardi unga bu manzara yoqmasdi u hech qanday dunyo ne'mati evaziga bu holatga tushishga rozi bo'lmagan bo'lardi mirshabxonaga yetib bordilar politsiya komissari tongga yaqin arqon bilan bog'langan odamni olib kelgan ikki kishini qabul qildi o'g'riga qarab ha yana qo'lga tushdingmi allohning qahriga uchragur qachon odam bo'lasan hech to'g'ri yurganingni ko'ramizmi o'zi yoki yo'qmi dedi keyin hasanga qarab dedi bugungina hibsdan chiqqandi hali javob berishganiga yigirma to'rt soat ham bo'lmadi to'g'ri yura olmaydi bu odamlar halol hayotdan bular bo'g'iladi shuncha yillik kasbiy tajribamda o'g'rilik bilan vidolashgan o'g'rini ko'rmadim eshitmadim ham xizmatchi ham vaqti kelib nafaqaga chiqadi sportchi ham vaqti soati bilan sportni tark qiladi biroq o'g'rilar hech tark etmas ekan butun dunyo boyligini o'g'irlashsa ham to'ymaydilar yana bir dunyo bo'lsa bo'lsaydi deb qayg'uga tushadilar ularga faqat allohning o'zi bas keladi o'g'riga bir qarab qo'yib xizmatchilarga dedi arqonni yeching yana hasanga qarab dedi balki bu yaxshi emasdir biroq birorta o'g'rining o'lganini eshitsam xursand bo'laman biroq o'g'irlash shunday yuqumli mikrobki biri o'lsa o'ntasi qo'ziqorinday chiqib kelaveradi afsuski talonchilik oshib bormoqda u gapirayotganda voqealarni yozib olish uchun bir xodim hozirlandi uy egasining ismi familiyasi manzili yozildi uning tafsiloti olindi uyga o'g'rining kirganini qanday bilib qolganligi qanday quvlaganliklari ushlaganliklarini tushuntirdi navbat hasanga keldi isming hasan, Ismin hasan. familiyang otang ismi tursun komissar yuzi bu ism bilan familiyani eshitib g'alati bo'lib ketdi nimanidir eslashga uringanday peshonasini tirishtirdi bu orada o'g'ri oldinroq munosabat bildirib baqirib yubordi ha bu o'zimizning tursunning o'g'li ku dedi hasan burilib qaradi menga qara oshna avval otang bilan shug'ullanmaysanmi keyin menga o'tmaysanmi dedi komissar gapga aralashdi sen jim bo'l o'zingni ahmoqqa solma dedi o'g'riga komissar bey uning otasi ham o'g'ri hozir ham qamoqda manisada o'n bir yilga ketgan dedi xo'sh shunaqa bo'lganda ham otasining bolasiga nima aloqasi bor sen o'zi ovozingni o'chirasanmi yoki yo'qmi dedi hasan nima deyishni bilmay dovdirab qolgandi rang ro'yi o'chib hayajondan yuragi dukillab urardi komissar ham tursunni juda yaxshi bilardi u bilan marshabxonada bir necha marta to'qnashib kelgandi sen tursunning o'g'limisan ha komissar bey. afsuski shunday biroq men seni ko'rib mamnun bo'ldim otangga o'xshamaganliging vijdonli yigit bo'lib voyaga yetganliging meni xursand qildi U egasiga qarab gapirdi pok odamning bolasi pok bo'lsa yaxshi biroq o'g'ri odamning o'g'li pok bo'lsa bundan yaxshidir tikandan gul o'stirish allohning qudratidan darak beradi bu yerlarda kimlarni ham ko'rmaymiz kimlarga ham to'qnash kelmaymiz shunday makkor odamlarning ayoli va farzandlari farishtaday pokiza ekanligidan yoqa ushlayman siz bunga hayron qolmang tikandan gul o'stirish allohning qudratidir dedi komissar xodimiga oldin yig'ilgan shaxsiy ma'lumot to'plamini berdi u to'ldirib zarur joylarga imzo qo'yildi keyinroq komissar sizning ishingiz bitdi ketishingiz mumkin dedi hasan uy egasi bilan birga chiqdilar uy egasi unga minnatdorchilik bildirdi u nonushta qilishga uyga chaqirdi biroq hasan izn so'rab ketdi inoralardan yangragan ovoz bomdod namozi vaqtidan darak berdi demak qal'adan ketganiga naq 2 soat bo'libdi horg'inlikdan ko'zlari yumilay deb zo'rqa yurib borardi bu holatda uxlab olishdan boshqa hech narsa yordam bermaydi faqat uyga yetib borish uchun bir necha masjiddan o'tadi allohning haqiqiy bandalari shirin uyqularidan voz kechib masjidga uxlagani borayotgan bo'lmasalar kerak ko'pdan masjidga bormay qo'ygan bo'lib hozir uning oldidan begonaday o'tib ketishni ma'qul ko'rmadi to'g'ri ulug' masjidga bordi hovuzdan tahorat olish uchun kostyumni yechdi childirab oqqan suv ovozi hasan uchun tanish uning ruhini qamrab olib yoqimli tuyg'ularni uyg'otadigan ajib muhitga qaytib kirgandi bu muhitdan bahramand bo'lish yillar davomida alloh zikrini qiluvchilargagina nasib qiladi hasan tahorat olib bir burchakka borib o'tirdi ko'zlarini yumib jim eshitdi ruhining bu oqim bilan uyg'unlashib ketganini his qildi qalbiga so'z bilan ifodalab bo'lmaydigan rohat va huzur bag'hishladi xayoliga namoz uchun tahorat olishning asl mohiyati haqida fikr keldi demak tahorat faqatgina yuz qo'l oyoq tozaligi emas qalbni ham poklash ruhni yuvishdir allohning huzurida turish uchun har tomonlama poklikni beradi necha asrlarki odamlar alloh yo'lida haqiqiy yo'lovchilikni ado qilish uchun shu yerdan tahorat olib suvning mayin shildirashidan rohatlanib faraxbaxsh nolalarni tinglaganlar shuncha odamning hojatini chiqarib ularni alloh huzuriga chiqish uchun poklab keyin yer qariga singib ketadigan suvda ham qandaydir ilohiylik borday kelganlar tahorat olib duolarini pichirlab masjidga kirib keta boshladilar hasan ham o'rnidan turib devorlari sariq toshdan qurilgan haybatli xonaqoq tomon yurdi Sultan murod 4 davrdan buyon kunda 5 marta musulmonlarga xizmat qilib sharaf topgan bandalik burchini ado qilishga kelganlar oyoqlarining changidan nurlangan allohning qancha do'stlariga sajdagoh bo'lgan qancha avliyoning jannat bo'yini tashigan nafaslari bilan tabarruk qilingan bu muborak binoga kirdi qanchadan qancha qoragan yuzlar bu yerda oqargan alloh ishqi bilan yongan qanchadan qancha qalblar huzuriga erishgan umr bo'yi gunoh qilib egilib qiyshaygan bellar to'g'ilanib qalb yaralari malham topgan alloh rizosi bilan qurilgan va buzilishi katta falokatlar keltiradigan binodir bu bu yerda alloh nomi zikr etilib unga hamd va sanolar aytilar bu bino eshigi o'zini allohning quli deb bilgan har insonga ochiq shoh va gado bir safda turib ibodat qiladigan joydir bu yer bu yerda tik turib qo'l qovushtiriladi gunohlar mag'firat etilishi so'raladi mo'min musulmonlar gunoh yuklaridan xalos bo'lishadi ichkari chiroqlar bilan yoritilgan kelganlar jimgina bo'sh joylarni egallab boraveradilar masjid imomi yuzini jamoatga burib vazmin ohangda qur'on tilovat qiladi hasan o'tirib ko'zlarini yumgancha o'qilayotgan oyatlarni yuragida his qildi keyin imom tilovatni tugatdi fotiha o'qildi namoz ado etildi hasan masjiddan ko'ngli rohatlanib mamnun bo'lib chiqdi uyga borib uyquni urishdan ko'ra shu yerga kelib to'g'ri qilganiga amin bo'ldi qalbining bu masjiddek kengayganligini bemalol ayta olardi shu fikr bilan uyga yo'l oldi farida bomdod namoziga turgandi o'g'li hamon kelmaganligini bilib xafa bo'ldi u o'g'liga endi aytganlarini qildira olmasligini tushundi namoz o'qib bo'lib ko'z yosh bilan duo qildi yo robbim o'g'limni otasiga o'xshatma o'zing har narsaga qodirsan qudrating cheksiz habibim hurmati uchun o'g'limni to'g'ri yo'lga sol ey bechoralarning duolarini qabul qilguvchi gunohlarim tufayli meni quruq qoldirma isyon bilan qoraygan yuzimni ozin o'zing oqartir menga emas o'zingga yarashganini qil dedi qollarini yuziga tortdi qayta qayta duo qildi keyin joy namozini yig'ib qo'ydi borib deraza oldiga o'tirdi ko'zlari ro'paradagi uy tomida chuq'ur chuqur qilayotgan chumchuqlarga tushdi ular jo'shqinlik bilan sayrashardi balki bu qushlarning uyalarida hech qachon bir kunlik yegulik bo'lmagandir shunga qaramay hayotdan zavqlanib bearmon sayrashardi qiziq bu qushlarning ham tursunlari hasanlari yo'qmikan bularning dardi yo'qmikan deb o'ylardi farida shunda ular kabi bir qush bo'lishni dard va qayg'usiz yashashni qanot qoqib uzoq uzoqlarga uchib ketishni hech kimning hayoliga kelmaydigan o'lkalarni makon qilishni istadi shu dam eshik qulfi tiqirladi derazadan qarasa hasan kelgan ekan qayerda eding deb so'ragan ko'zlar unga qadaldi hasan bu savolni javobsiz qoldirishni ma'qul ko'rdi juda <muchida> uxlagim kelyapti ona meni soat 9 da turg'azing dedi va to'g'ri yotog'iga yo'l oldi boshi yostiqqa tegishi bilan ko'zlari yumildi 2 daqiqa ichida bir yerini kesib ketsa ham bilmaydigan darajada uyquvga ketdi hasan 9 da turdi do'konga borguncha soat 10 larga yaqinlashib qoldi usta komil birinchi bor kechikkan hasandan hech narsa so'ramadi shu vaqtda orif xo'ja bilan birga kitob mutolaa qilishayotgandi hasan darhol ishini boshladi uning diqqatini orif xo'ja o'qiyotgan kitob tortdi bir biringizga hasad qilmang savdo sotiqda bir biringizni aldamang xafa qilmang bir biringizdan yuz o'girmang birovning pishib qolgan savdosini buzmang ey alloh bandalari o'zaro birodar bo'ling musulmon musulmonga birodardir unga zulm qilmaydi xor qilmaydi rasuli akram sollallohu alayhi sallam ko'ksiga 3 marta ishora qilgan holda allohdan qo'rqish allohga hurmat shu yerdadir bir kishining yomon bo'lishi uchun musulmon birodarini xor qilishi kifoya musulmonning musulmonga qoni moli or nomusi harom sanaladi orif xo'ja bir ikki xoplam choy ichib o'qishda davom etdi yana anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha hazrati payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buyurdilarki xoh zolim bo'lsin xoh mazlum bo'lsin mo'min birodaringizga yordam etingiz sahobalardan biri ey rasululloh sollallohu alayhi vasallam mazlum kishiga yordam qilaman faqat zolimga qanday yordam qilishim mumkin dedi rasuli akram sollallohu alayhi vasallam zolimni zulm qilishdan saqlab qolasan mana shuning o'zi unga yordamdir deya marhamat qildilar shu vaqt do'konga bir mijoz kirib mutolani bo'lib qo'ydi hasan o'qilganlarni qalbi bilan bir lahza his qildi juda ajoyib so'zlar edi har bir musulmon anglashi lozim bo'lgan axloq me'yorlarini anglatardi faqat bir joyi uning yuragini achishtirdi bir kishining yomon bo'lishi uchun musulmon birodarini xor qilishi kifoyadir hasan biror musulmon birodarini emas onasini xafa qilgandi dunyoda undan boshqa hech kimi bo'lmagan onasiga xuddi xizmatkordek muomala qilib xor qilgani ko'nglini ranjitganini esga oldi o'sha kuni asr namozini o'qigach orif xo'ja do'konga bordi eshik oldida to'xtadi assalomu alaykum usta Wa alaykum assalom xo'ja marhamat dedi bugun hasanda ozroq ishim bor kechgacha ruxsat berasanmi ha siz nima desangiz shu dedi so'ng hasanga qarab dedi Bola qol, xo'jamni kuttirma hasan do'kondan chiqdi u yoq bu yoqdan suhbatlashib istirohat bog'iga yetib borganida orif xo'ja shu yerda o'tiramiz dedi xo'p xo'jam o'tirishdi choy buyurishdi hasan bu yerni eslaysanmi albatta shu yerda tanishganmiz xo'jam sen bilan shu yerda suhbatlashishni ma'qul ko'rdim yuragingni bir g'am ezganga o'xshaydi suhbat qilsak balki ko'ngil chigali yozilar hasan gap jiddiyligini do'kondayoq sezgandi oruf xo'ja gapini davom ettirdi hasan seni shu yerda taniganimdan beri sening fe'l atvoring menga ma'qul keldi faqat oxirgi bayt nima uchundir munosabating o'zgardi seni bir muddat ko'rishni ham istamayroq turdim u hasanning yuziga sinchiklab qaradi sen nima deysan buning sababi nima bo'lishi mumkin bilmadim xo'jam men ancha o'yladim oramizda bir birimizdan ko'ngil qolishiga arzugulik ish bo'lmadi qiziq yo ayb mendami deb o'zimni tahlil qildim qarasam sen bilan tanishganimda qanday bo'lsam shundayman balki ayb sendadir deb sen bilan suhbatlashishni ahd qildim hozir rostini ayt sen meni yaxshi ko'rasanmi yaxshi ko'raman xo'jam avvalgiday xuddi tanishgan paytlarimizdaymi masalan hozir do'konga kelmay qolsam avvalgiday meni qumsaysanmi? hasan Demek, shuhalat, itkende, men bu savolga javob berishdan ko'ra boshini egishni ma'qul ko'rdi demak xuddi shu holat senda ham sodir bo'lmoqda gapning ochig'ini aytganda men sening yuzingda avvalgi soflikni ko'rmayapman bu yuzing ibodat nurlarini ko'rmayotganday tuyuladi menga bunga nima deysan nima desam ekan xo'jam bo'lmasa ayt gapim noto'g'rimi to'g'ri gapiryapsiz xo'jam unda ahvolingni menga tushuntir hasan kechadan beri chuvalashib ketgan xayollarini bir joyga jamlab tushuntira boshladi xo'jam men qattiq pushaymondaman afsusdaman u uzoq gapirdi oxirida bir kecha oldin onasini ranjitgani kechasi tongga qadar ko'cha tentirab yurgani nihoyat do'konda payg'ambar sollallohu alayhi va sallam so'zlarini eshitib chuqur pushaymonlikka tushgani haqida gapirdi orif xo'ja uning gaplarini tinglar ekan ba'zan boshini qimirlatdi ba'zan yuzini burishtirdi hasan gapini tugatgach bunday dedi hasan bugundan boshlab haqiqiy qaytishni amalga oshirasan shu bugun onang qo'lini o'pib undan uzrlar so'ra nohaq munosabatda bo'lganing uchun qattiq pushaymon bo'layotganingni so'zla dunyoning saltanati seniki bo'lsada oxiri qo'ldan ketar hatto bir tishlam nonga zor bo'lasan hasan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jannat onalar oyog'i ostidadir deb aytganlar ko'nglini olishing lozim bo'lgan birgina onang bo'lsayu u onani mamnun eta olmasang buning ustiga qalbini jarohatlasang oxiri yaxshi bo'ladi deya sira o'ylama o'zing uchun ajoyib bir natija kutma hasan bir soatdan keyin ular bir birini tushungan holda shaharga qaytib yo'lga tushdilar quyosh ham go'yo charchagandek tepaliklar ortiga qarab bota boshladi o'sha şey kecha faridaning toqati toq bo'lib turgan bir vaqtda yana ko'ngli xotirjam bo'ldi yuragining hovuri bosildi bu kecha o'g'li aytgan gaplar go'yo necha oylardan buyon qiynab kelayotgan azoblariga malham bo'lgan halovatsiz o'tgan kunlarini xayolidan o'chirib tashlagandi o'g'liga yaxshiliklarni tilab allohga ildijolar qilgandi endi xotirjam holda uxlashga yotdi Oliver hasan qaysi kitobni o'qishni istasang o'shani olgin hasan orif xo'ja uzatgan kitobga qo'l cho'zdi uning muqovasiga Riyozus solihin deb yozilgandi xo'jam nomi juda chiroyli eshitildi biroq to'g'risini aytsam nima ma'no anglatishini tushunmadim allohga xos qullarning ko'ngil bog'lari haqiqatan ham chiroyli ma'noga ega ekan kitobni o'qish davomida ma'nosini chuqurroq anglaysan inshaalloh tez kunda o'qib tugataman albatta o'qigin ammo bir o'zing emas onangga ham o'qib eshittirgin u hum, paygambarimiz, sallam, olsa, ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning aytganlarini tinglasin bir kishining hayot kechirishi uchun suv va non qanchalik kerak bo'lsa musulmon inson uchun ham kitob shu darajada zarur va foydalidir o'qiyotgan vaqtda e'tibor bilan shoshmasdan o'qigin o'zingga kerakli xulosa chiqarishga harakat qil qilayotgan ishlaring to'g'rimi yoki yo'qligini yanada yaxshiroq anglash uchun ham ana yani shu hadislarga yuzlan ko'p narsalarni bilib olishingga ishonchim komil hasan orif xo'jaga rahmat aytdi riyozu solihiyni mutolaa qilarkan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yashab o'tgan davridagi muhit ruhiyatini o'zida his qilish borgan sari yashash tarzini o'zgartirishni xohlayotgandi faqat ismlarinigina eshitgan o'zini yaqindan tanimagan buyuk payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalari tavsiyalarga asoslangan holda o'sha davrda ular bilan yashayotgandek bir hayotni istayotgandi haqiqiy inson bo'lib yashash o'sha asrga to'g'ri kelgani madaniy hayotning eng go'zal ko'rinishlari ham o'sha davrga xos bo'lganligini anglatadi o'sha asrda yashagan odamlarning fikrlashi bilan hozirgi davr orasida yer bilan osmonchalik tafovut mavjud ediki kitobni o'qish asnosida yanada yaxshiroq inson bo'lishni xohlar butun hayotini o'sha davr muhiti o'ziga maftun etib borardi mo'min odamning har bir harakati tahsinga sazovor chunki uning qilayotgan ishlari faqat ezgulik yo'lida amalga oshiriladi mazkur fazilat faqat mo'minlargagina xos hisoblanadi biror hodisa yuzasidan xursand bo'lib ketsa parvardigorga shukrona aytadi va bu o'zi uchun xayrli bo'ladi boshiga qandaydir musibat kelsa sabr qiladi va bunisi ham o'zi uchun xayrli hisoblanadi parvardigor olam aytar ekan xohlagan bandamning ko'zlarini nuridan judo etaman agar o'sha bandam o'zining bu holatidan nolimay sabr qilsa buning mukofoti sifatida unga jannatim eshiklarini ochgayman ato ibn abu raboh aytadiki abdulloh ibn abbos menga bunday so'zladi jannatga kirganlar ichida bir ayolni senga ko'rsatishimni istaysanmi men istayman dedim u esa mana bu qora yuzli ayol bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldilariga keldi va mening tutqanog'im bor ba'zida yiqilib tushaman va butun tanamga titroq turadi mana shu tutqanoq kasalidan xalos bo'lishim uchun yaratganga duo qiling yo rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xohlasang sabr etgin buning mukofoti o'laroq seni jannat kutadi agar istasang o'zing aytgandek tuzalib ketishing uchun allohga yuzlanib duo o'qiyman shunday qilib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha ayol uchun duo qildilar bu go'zal gaplarni eshitib farida juda ta'sirlandi hayoti davomida chekkan azoblari faqat aytish uchun osonligini tushundi boshiga qiyinchiliklar tushgan vaqtlarda sabr etgandi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va vasallamning yuqorida keltirgan so'zlari kitobda bitilganlarni tinglab yanada sabr etishga ishtiyoqi kuchayar bundan ko'p mukofotlarga erishishni orzu qilardi hasan kitobni o'qish davomida diqqatini o'ziga jalb etgan bir hadisga ko'zi tushdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uch toifadagi insonning holati o'ziga berilgan ne'mat uchun yaratganga shukur etishi kerakligi haqida so'zlagan edilar isroil qavmidan ola tanli kal va ko'r kishilar bor edi bir kuni alloh ularni sinash maqsadida yonlariga bir farishtani yubordi farishta ola tanli kishidan so'radi nimani eng ko'p istaysan sen uchun eng keraklisi nima shu damda badanim terisining rangi chiroyli bo'lishini xohlardim odamlar menga ko'zi tushganda seskanmasligini istayman dedi shunda farishta o'sha odamni silagan zahoti o'zining eski holatidan qutildi va uning rangi chiroyli ko'rinishga ega bo'ldi qaysi molni yoqtirasan dedi tuyani yaxshi ko'raman unga o'n oylik bo'g'oz bo'lgan urg'ochi berildi farishta alloh sen uchun bularning barakasini bersin deb kalning oldiga ketdi va unga yuzlandi sen uchun hozirgi paytda eng sevimli nima chiroyli bir sochim bo'lishini juda xohlayman insonlarga bunday xunuk holatda ko'rinishdan uyalaman farishta uni ham silagan edi natijada chiroyli sochga ega bo'ldi mollardan eng yoqtirganing qaysi biri sigir dedi unga bo'g'oz sigirni berdi so'ng farishta unga ham aytdi alloh sen uchun buni ham barokatli qilsin Oxirda ko'rning oldiga kelib sen nimani eng ko'p orzu qilasan dedi ko'zlarim nuri tiklanishini toki boshqalarni ko'ra olay farishta ko'rni siladi va uning ko'zlari ko'ra boshladi sen qaysi molni hammasidan ham ko'proq yoqtirasan qo'yni dedi u ham bo'g'oz qo'yli bo'ldi hadya etilgan mollar tuya sigir va qo'y bolaladi bu uch kishidan bittasi bir to'da tuyaga ikkinchisi bir suruv sigirga oxirgisi esa bir yaylov qo'yiga ega bo'ldi bu voqea sodir bo'lganiga ancha vaqt bo'ldi o'sha kungi farishta ola tanli kishining avvalgi ko'rinishida uning oldiga keldi nochor bir odamman yo'lda yurishga kuchim qolmadi ketayotgan manzilimga faqat parvardikorim va uni sevuvchining ko'magi bilan yetib bora olaman senga bunday husn ato etgan tuyalarni inom etgan alloh yo'lida menga tuyalaringdan birini berishingni so'rayman toki ko'zlagan manzilimga yetib olay senga beradigan tuyam yo'q dedi sen menga tanish ko'rinyapsan avvallari sen ham ola tanli eding odamlar sendan o'zlarini olib qochishardi nochor hayot kechirarding bularning hammasiga allohim tufayli erishding bularning hammasi menga ota bobomdan meros qolgan dedi gaping yolg'on bo'lsa alloh seni yana oldingi holatingga qaytarsin dedi farishta shundan so'ng kalning oldiga yo'l oldi unga ham ola tanliyga nima degan bo'lsa barchasini soyladi u ham ola tanli kabi javob qaytardi farishta unga ham qarata agar yolg'on so'zlayotgan bo'lsang yana kal bo'lib qolgin dedi nihoyat <muchayet> ko'rning avvalgi ko'rinishida uning ham yoniga keldi kambag'al bir odamman safar qilish maqsadida yo'lga chiqdim parvardigor va sening ko'maging bilan safarimni davom ettirishim mumkin ko'zlaringga nur baxsh etgan alloh haqqi menga suruvingdan bitta qo'y ajrata olasanmi toki men manzilimga yetib olay ko'r bunday javob qildi mening ham ko'zlarim ko'rmas edi alloh qaytadan ko'rish baxtini nasib etdi xohlagan qo'yni tanlab olishing mumkin allohga qasamki bergan qo'yim evaziga sendan hech nima so'ramayman farishta unga qarab molingdan berishing shart emas men shunchaki sizlarni sinab ko'rdim alloh sendan rozi bo'ldi ikki birodaringdan esa g'azablandi dedi hasan shu yerga kelganda o'qishni tugatdi va bu hadisning mazmun mohiyati borasida chuqur o'yga toldi otasi bilan o'tkazgan kunlarini o'sha kunlardagi achchiq xotiralarini yodga oldi tanovul etgan taomlarining qayerdan kelib qolganini o'zgalarning bolalari uchun halol mehnati bilan topganlarini otasi o'g'irlab keltirgani haqida o'ylab qoldi faqat allohga ayon hasan o'zini bir qancha oilaning och qolishi hisobiga harom luqma bilan qornini to'ydirgan o'smirdek his etayotgandi bu luqmalar ko'z yoshdan qizarib ketgan bolalarning g'amli qalblari alam ichida qolgan odamlarning or nomusi sof vijdoni evaziga keltirilgan edi ana shu harom taomlardan tuzalgan dasturxonni allohdan qo'rqmay o'z oilasiga ravo ko'rgan orzsiz bir otaning sovuq chehrasi hasanning ko'z o'ngida gavdalandi qalbini g'am anduh chulg'ab oldi bolaligida tanovul etgan taomlarida hasanning aybi yo'q edi biroq bunday nopok yo'l orqali topilgan ovqatni yeyishga majbur bo'lgani va ana shular bilan voyaga yetgani uchun hasandek beg'ubor insonning vijdoni har doim qiynab kelardi kunlik topayotgan pulining bir qismini otasi yedirgan taomlarining haqidan qutulish uchun har kuni bittadan muhtojning qornini to'yg'azishga qaror qildi o'zi och qolsa ham ana shu rejasini amalga oshirmaguncha ko'ngli xotirjam bo'lmasdi niyatini onasiga ham so'zlab berdi u ham o'g'lining bajarmoqchi bo'lgan ishini ma'qulladi o'zim hech narsa yemasam ham mayli o'g'lim shuncha vaqtdan beri vijdonim qiynalgani yetar endi shu yo'l bilan bo'lsa ham qalbim xalovatga erishishini istayman dedi hasan tong otishi bilan shu ezgu niyatini amalga oshirish maqsadida do'konga yo'l oldi u qarib qolgan ismoil otaning oldiga bordi va unga bir kilo go'sht uzatdi alloh qilgan ishingdan rozi bo'lsin o'g'lim o'tganlarni mag'firat qilsin topganingga baraka bersin dedi omin yoqimli <laughs> ishtaha hasan shunday derkan ismoil otaning ko'zlari yoshga to'lganini ko'rib qoldi nima qildi ota dedi yig'layapman o'g'lim dedi nima uchun nima bo'ldi sizga nimaga bo'lardi oltmish yildan beri bir marta ham o'z pulimga oilam uchun go'sht olib bora olmadim shunga ko'nglim to'lib yig'lab yubordim dedi siz inshaalloh oxiratda saodatga erishasiz sabr qiling parvardigorim sabr etganlar bilan birgadir to'g'ri aytasan o'g'lim qo'limizdan faqat sabr qilish keladi lekin shunday vaqtlar ham bo'ladiki sabr qilish uchun odam o'zida kuch topa olmay qolar ekan dedi otaxon shularni so'zlar ekan, yigitning oldida yig'lab yuborganidan uyalib ko'z yoshlarini artib tashladi sen menga berganingni allohim senga ortig'i bilan bersin dedi mayli otaxon yaxshi qoling o'zingizni asrang hasanning qilgan <Glion> ishidan ko'ngli tog'dek ko'tarilib ortga ke qaytdi keyingi safar oylik non talonini berib yubordi bir kuni kechasi hasan taom yeb bo'lishganidan so'ng onasiga bar bir qog'ozni berdi bu qanday qog'oz hasan dedi onasi yaqinda askarning onasi bo'lasiz yaratganga behisob shukrlar bo'lsin qachon ketyapsan dedi hali aniq emas yaqin kunlarda ma'lum bo'ladi o'sha kechasi ular faqat askarlik to'g'risida gaplashishdi hasan ko'pdan beri yig'ib kelayotgan ozroq pulini onasiga uzatdi farida o'g'lining fahm farosatli bo'lib ulg'aygani uchun allohga shukronalar aytdi allohim sendan rozi bo'lsin o'z panohida asrasin ikki dunyo saodatini bersin deb uzoq duo qildi bir bozor kuni orif xo'ja bilan usta komil hasanning uyiga kelishdi hasan onasining qo'lini o'pib duoyi fotihasini olib yo'lga chiqdi xo'jasi va ustasining hamrohligida vokzal tomon qarib ketishdi yarim soatdan keyin hasan bilan birga askar bo'lish maqsadida yo'lga chiqqan 8-10 ta yigitlarni anqaraga yetkazish uchun avtobus joyidan qo'zg'aldi ularning ortidan bir qancha kishilar xayrlashib qo'l silkigancha yoshlangan ko'zlarini artgancha qarab qolishdi hasan ham o'zining ortidan xayrlashish uchun qo'l silkigan kishiga so'nggi marta boshini ko'targancha qarab ko'zlarini asta yumib oldi bir juft ko'zdan yoshlar duvullab yerga oqdi hasan yumilgan ko'zlari oldida mahzun nikohli ayolning chehrasi namoyon bo'ldi yuragining tubidan ingrash ovozi alamli bir oh eshitildi qalbi ichki tug'yonlari bilan to'lib toshdi <��en> hasanning yonida o'tirgan hamrohi uning askar ekanligini sezib uning qalb tug'yolariga tushungan holda asta boshini tebratib qo'ydi obidadan o'tildi qishloq ham uzoqda qolib ketdi ilk ferma yonidan o'tilgach chorum umuman ko'rinmay qoldi ortga o'girilgan hasanga hidirlasi bir qismigina ko'rindi endi barchasi ortda qolib ketgandi achchiq shirin xotiralardan iborat bo'lgan shahridan tortib qabristongacha barchasini ich ichidan his qilgandi hasan avtobus yuqori tezlik bilan ketib borar telegraf ustunlari dalalar bir birpasda ko'zdan yo'qolib borayotgandi yana qachon qaytib kelishing yaqinlaringni ko'rishing faqat allohga ayon hasan faqat alloh avtobus chorimga nisbatan ancha katta bo'lgan bir shahar yo'llaridan ketib borar ekan hasan atrofni kuzatib ketdi avtovokzaldan tushib hamrohlari bilan birga yo'lga tushdilar sumkasini qo'liga ushlab olgancha ketib borarekan yana qachon endi qaytib kelaman degan o'y xayolidan o'tdi endi necha oyni shu yerda o'tkazadi tanimagan insonlar bilan kunlarini sanaydi farida bir o'za uyda yolg'iz qoldi ba'zan o'g'li haqida o'ylab o'zini ovutar gohida sal bo'lsa ham ko'nglim yorishsin deb qo'shnisinikiga chiqib suhbatlashib qaytardi bir kuni o'g'lidan xat olgan farida uni o'qishdan oldin bir yig'lab ko'nglini bo'shatdi mahalladagi bir bolaga o'qib berishini iltimos qildi o'g'lining sog' salomatligi haqida bilib quvonganidan yana ko'zlari yoshga to'ldi xatning javobini ham mahalladagi bolalar yozib berishdi o'zining yaxshi ekanligini qiynalmayotganligini xat orqali bildirdi aslida yaxshi kun kechirmayotgandi ammo buni askarlikda yurgan o'g'liga bildirgisi kelmadi uning xafa bo'lishini istamasdi o'g'lining askarlik davrini xafagarchilikda o'tkazishga sababchi bo'lishni xohlamadi bu vaqt ichida faridaning ahvoli yomon tomonga o'zgarib bordi qandaydir noma'lum bo'lgan kasallik tufayli kuchdan qolib borardi rang ro'yi bir ahvolga kelib yuzi so'lib qoldi hatto o'rnidan qo'zg'alishga ham o'zida zo'rg'a kuch topadigan holatga tushib qoldi faridani ko'rganlar unga ich iç ichilaridan achinishar biroq buni o'ziga bildirmas edilar hatto lutfulloh amaki ham nogoh unga ko'zi tushib qolgan kuni ichidan zil ketdi uyga kelib faridaning ko'rinishi juda qayg'uli bechora bu dunyoga kelib faqat g'am alam chekdi deb aytdi faridani uchratgan kundan boshlab lutfulloh amakining uyidan issiq sho'rva olib boriladigan bo'ldi ammo shu sho'rvani ham uncha ko'p ichish nasib etmadi bir ikki qoshiq ichdi tomog'idan zo'rg'a o'tdi kundan kunga o'lim sari yaqin borayotganligini his qilgan bemordek sekin asta odimlardi hasan ketganiga to'rt yarim oy bo'lganda bir kuni tongda o'zini yotoqqa mixlangandek his etdi shuncha harakatlari besamar ketdi o'rnidan umuman qo'zg'ala olmadi ko'zlari xirlashib deyarli darmoni ketib qolgandi borgan sari nafas olishi qiyinlashib umri poyoniga yetib kelayotganini anglayotgandi o'sha vaqtda ko'zlaridan yoshlar shashqator oqdi hayoti poyoniga yetib kelgani uchun emas balki sevimli o'g'lini oxirgi marta diydoriga to'ya olmasligiga siqilib yig'layotgandi u dunyoga kelib tortgan azoblari chekkan qayg'ulari uchun ham to'yib to'yib yig'ladi uyga kelib holidan xabar oluvchisi yo'qligi uchun ham ko'z yoshlarini to'xtata olmasdi ertasiga tushdan keyin qiynalib turib tahorat oldi qur'oni karimni qo'liga oldi ko'ksiga qo'yib yuzlariga siladi to'yib to'yib hidladi keyin o'tirgancha asr namozini o'qishga chog'landi oradan yarim soatga yaqin vaqt o'tdi faqat devorlargina nafas olinmayotganining guvohi bo'ldilar xonada biror tirik kishi yo'q edi u yerda faqatgina bir ayolning jonsiz tanasi yotar edi oradan o'n besh daqiqa vaqt o'tdi kimdir eshikni taqillatdi biroq ichkaridan hech kim javob bermadi sho'ra keltirgan kishi kuta kuta ortiga qaytib ketdi erta saharda yana eshik taqilladi ammo yana hech kim ochgani chiqmadi ikkinchi marta shunday hol takrorlangan ya'ni eshik ochilmagani kuchli xavotirga sabab bo'ldi eshikni jon holatda itarib ochgancha ichkariga kirganlarning ko'zlari faridaning jonsiz yotganiga tushdi va uyni dod faryod ovozlari tutib ketdi usta komilga bu xabarni yetkazish uchun bir bolani uning oldiga yubordilar ertalabdan hasanni ofitser o'z xonasiga chaqirtirdi hasan chorimga borib kelishing uchun bir hafta muddat beraman tezt tayyorgarlik ko'rib yo'lga chiqqin dedi bosh ustiga qo'mondonim yarim soat ichida harbiy qismni tark etishing kerak hasanning ko'ngli g'ash bo'lib qoldi lekin buning sababini ofitserdan so'rashga botana olmadi nega to'satdan bir hafta muddat berishganini o'ylab o'yiga yeta te olmadi tezda ketishga tayyorlanib qo'mondonning oldiga bordi ketishga tayyorman qo'mondonim dedi birinchi uchragan o'luvda ketasan tushunarlimi tushundim qo'mondonim ammo nega bunday shoshilinch yuborilayotganimning sababini olmadim?" hasan bizdan faqat bo'ysunish talab etiladi yuqoridan tushgan buyruqni so'zsiz ado etish majburiyatini olganmiz zimmamga seni yuborish yuklatildi xudo xohlasa yaxshilikka bo'ladi dedi hasan ofitserning gapini to'g'ri qabul qildi yoningda yetarli puling bormi hasan do'stlarim berishdi sog' bo'lishsin buni ham ol kerak bo'lib qolishi mumkin menga do'stlarim bergani ham yetadi yo'l uzoq ortiqchalik qilmaydi hasan pulni olishga ko'ndi qo'mondon bilan xayrlashib yo'lga otlandi hasan manzilga yetkazadigan avtobusni kutib bir soatcha qolib ketdi avtobusda ketib borar ekan yuragini tushunarsiz bir xavotir tark etmayotgandi go'yo ataylab hasanni chorumga kech yetkazish buyrug'ini olganday yo'lda avtobus bir ikki marta buzilib qoldi mahallaning nochor ayoli mahalladoshlarining ko'magi ostida oxirat safariga hozirlandi marhumani yuvintirishdan oldin yechintirilganda u yerdagilarning ko'zi marhumaning ko'ksidan chiqqan bir juft eski mahsichaga tushdi bundan qalblari larzaga kelib chuqur oh ah tortib yubordilar ko'zlari jiqqa yoshga to'ldi bechora degan ovozlar keldi yon atrofdan ammo bechora deb hasan nazarda tutildimi yoki Farida mi yaxshi anglashilmadi asr namoziga azon aytilayotganda hasan o'tirgan avtobus shaharga yetib keldi hasan avtobusdan tushib g'amgin yuzli usta komilga ro'paro keldi quchoqlarini keng ochib hasanni qattiq quchoqlab oldi tinchlikmi usta nima bo'ldi uyga keta qolaylik yo'lda tushuntiraman yaxshi xabar eshitmasligimni ko'nglim sezyapti usta yuraqol o'g'lim usta komil bir faytonni to'xtatib hasanga shunda ketamiz dedi hasan kuchli hayajon va qo'rquv ichida faytonga chiqib oldi yuragi xapqirib aytilishini kutayotgan qayg'uli yangilikni hali eshitmasdan turib hamma yoqni tutib ketadigan darajada og'irligini ko'ngli sezayotgandi usta komil ham faytonga chiqib olgach faytonchiga dedi ulug' masjidga qarab haydang otlar oldinga qarab chopib ketdi hasan usta komilga so'z qotdi usta birinchi uyga kirib o'tsak bo'lmaydimi yo'q hasan keyinroq boramiz nima uchun nega men bu yerga chaqirtirildim sababini aytasizmi hasan mardam bo'la o'g'lim allohning aytganiga bosh egishing kerak o'g'lim fayton katta yo'ldan ildam ketib borardi soat minorasiga qarab harakatlanayotgan edi usta komil faytonchiga aytdi chap tomondan yuramiz ulug' masjid tomon yuring degan edingiz-ku. to'g'ri lekin bizni shu tomondan olib bor mayli xohishingiz dedi fayton xalq banki yonidan o'tib chapga qarab burildi sabzavot bozoriga qarab buriladigan joyga yetib kelishganda usta komil biz shu yerda tushib qolamiz dedi faytonchi hayron bo'lganday qarab otlarni to'xtatdi ustaga qarab boshida shu yerga kelmoqchi bo'lganingizni aytganingizda men tushungan bo'lardim dedi usta komil hamyonidan pul olib unga berarkan hozir aytishning mavridi emas deb javob berdi keyin hasanga qarab qabriston eshigiga yaqin kelib qolgan tobutni ko'rsatdi Faytonchi hammasiga tushungandek boshini qimirlatib angladim degandek qaradi lablari orasida ohista bir tovush eshitildi bechora kim bo'ladi ko'zlaridan buni hasanga qarab aytilganini bilib olish mumkin edi hasan deb ohista gap boshladi usta komil o'g'lim oyna etak bilan yashirib bo'lmaydi hasan ustiga qarab qotib qoldi taqdir hukmiga qarshi chiqa olmaysan. buni o'zing ham yaxshi bilasan hasan hech nima demadi ko'zlarini yerga tikkancha turib qolgandi onang bilan qayta diydorlashish nasib qilmagan ekan o'g'lim hasan qattiq yig'lab yubordi hammasini angladim usta angladim dedi qabriston tomonga qarab savob olish maqsadida yelkasiga tobutni ortib olgancha yurib kelayotgan kishilar orqasidan hasan yetib keldi va tobutni ko'tarib oldi hasan askarlikka ketishdan oldin soppa sog' onasi bilan xayrlashgandi xizmat safarini tugatib yana onasi bilan diydor ko'rishaman deb o'ylagandi olidasining bunday tez bu dunyoni tark etishini xayoliga ham keltirmagandi qaytib kelganda necha yillar davomida azob chekkan onasining ko'nglini choh qilish bundan bu yog'iga uni sevintirish uchun qo'ldan kelganicha şey harakat qilmoqchi edi ammo bularning hammasi xom ham xayolligicha şey qolib ketdi hasan bilan birga uning ikkita uzoq qarindoshi qabrga tushdilar ular kafanga o'ralgan jasadni ko'tardilar allohim uni yolg'iz qoldirma deb yerga qo'ydilar shunda kimdir hasan sen chiqa qol deb hasanga aytdi kim gapirgani gapirganiyu nimaga chiqishi kerakligi ge. kim unga qo'l uzatganini tushunmay unga tomon cho'zilgan qo'ldan ushlab yuqoriga chiqdi keyin hasan yaxshi yodida qolmagan holat sodir bo'ldi qabr yonidagi kishilarning ko'z yosh to'kkanlarcha yerdan tuproq olib qabr ustiga otayotganlarini ko'rgandek bo'ldi birozdan keyin u yerda turganlarning hammasi o'tirib oldi o'tirgancha qur'onni eshita işte boshladilar o'qish nihoyasiga yetgach bir varakayiga baland ovozda omin deya duoga ochilgan qo'llar yuzlarga surildi asta sekin u yerdagi kishilar faridaning qabrini tark eta boshladilar hasan ustaning yordami bilan o'rnidan qo'zg'aldi ko'zlaridan tinmay oqayotgan yoshlarini to'xtata olmay onasi bilan fidolashdi shunday qilib marhumlar safi yana bir kishiga ko'paydi chorum ahlidan yana bir kishi oxirat manziliga qarab yo'l oldi kelganlar bir kun kelib ularning ham so'nggi bor keladigan joyi shu yer ekanligini anglagan holda qabristondan uzoqlashdilar ketayotganlarida hasanga qarab sabrli bo'lgin alloh senga va orqada qolganlarga uzoq umr bersin dedilar hasan esa ularga amin, o'zingiz ham sog' bo'ling dedi xoja bilan usta komil o'sha kuni hasan bilan uyiga qaytishdi va tunni u bilan o'tkazishdi uning bitta o'zini qoldirishni xohlashmadi hamma hasanga tasalli berar onasini xotirlab yodga olishardi hasan xo'jam deb gap boshladi allohning aytganiga doim bo'ysunishimiz kerakligini bilaman kuni kelib ajali yetgan borki bu dunyo bilan xayrlashadi biroq onam bu dunyoni hech ham ro'shnolik ko'rmay tark etdi unga yaxshilab xizmat ham qila olmadim hayoti davomida faqat jabr sistam ko'rdi mana shundan ezilib ketyapman dedi bu gaplarni so'ylar ekan yana ko'zlariga yosh quyilib keldi oruf xo'ja aytayotganlaring to'g'ri o'g'lim dedi lekin endi bularning barchasiga barham berildi endi faqat azob chekkan vaqtda sabr etgani uchun mukofot olish vaqti keldi tarozining bir pallasi bosilganda ikkinchisi qanday ko'tarilsa bu dunyoda ko'rgan zulmlarga ham chidab sabr etilsa oxiratda ham darajasi shunday oshib boradi iloji bo'lsa onangni hech qachon yodingdan chiqarma bu dunyodagi ehtiyojlaringning barchasidan ham ko'proq onang senga muhtojdir oruf xo'ja gapini to'xtatib turishiga to'g'ri keldi eshikning taqillagani eshitildi va hasan tashqariga chiqib keldi Otanish bir odamning ovozi eshitildi bir daqiqaga mumkinmi dedi hasan eshikni ochib qaradi to'g'risida 3 kishi turganiga ko'z tushdi keling tashrifingiz sababi nima dedi avval ichkariga kiraylik deyishdi nima uchun ulardan biri xavfsizlik xodimi ekanligini tasdiqlovchi hujjatini hasanga ko'rsatdi uyingizni tintuv qilish uchun keldik dedi yo alloh nima uchun tintuv qilmoqchisiz avval uyga kiraylik keyin hammasini tushuntirib beramiz deyishdi kechirasiz sizlarni uyimga kirgiza olmayman nima uchun deyishdi chunki bugun bu uydan janoza chiqqan sizga aloqasi bo'lgan hech narsa sodir bo'lgani yo'q ayni damda shundaq ham dardim kattaligini sizga aytishga hojat bormikan bilmadim lekin takrorlayman uyga kirib tintuv qilishingizdan foyda yo'q ichkarida kutib o'tirgan usta komil qandaydir noodatiy hodisa bo'layotganini fahmlab hasanning oldiga keldi ammo biz zimmamizda turgan vazifani amalga oshirishimiz lozim qayg'uingizga hamdardlik bildiramiz vijdonimiz shuni buyuradi biroq mas'uliyatimizni ham unutmasligimiz kerak deyishdi so'ng cho'ntakdan chiqarilgan qog'ozni hasanga tutqazdi hasan qog'ozni o'qimasdan turib siz adashgan bo'lsangiz kerak men bugun uyga keldim uyda faqat onam yashardi u ham endi bu dunyoda yo'q dedi tushunarli bu uy tursunga tegishli shundaymi dedi hasan bu gapdan hushyor tortdi to'g'ri ularga tegishli lekin ayni vaqtda u hozir manisada xavfsizlik xodimiga tik qarab qamoqda dedi xavfsizlik xodimi biz ham uni qidiryapmiz u qochib ketibdi de, dedi hasan dovtirab qoldi u holda ichkariga kiravering sizlardan uzr so'rayman o'zimning dardim bilan bo'lib bu narsa xayolimga kelmabdi uning qochib ketgani aniq to'g'rimi uning bu gapidan qochmagani yaxshiroq edi degan ma'no anglashilardi xavfsizlik xodimi sheriklari bilan uyga kirib ketishdi ikki daqiqacha uyni tintuv qildilar xavfsizlik xodimi o'zimiz ham sizni bu kecha bezovta qilishni xohlamagandik biroq o'zingiz ham bilsangiz kerak zimmamizga yuklangan vazifani bajarishga majburmiz dedi qachon qochib ketibdi anig'ini bilmayman manisadan bu yerga yetib kelguncha ketadigan vaqt o'tgani uchun ham uyingizni tintuv qilishga buyruq berildi keyin sheriklarga ishora qildi endi bizga ruxsat ketaylik alloh umringizni ziyoda qilsin dedi sog' bo'ling dedi hasan ularni kuzatib qaytishgach gap mavzusi tursunga borib taqaldi shunday bir kunda hasanga uning tashvishini o'ylash og'irlik qilayotgandi bu kecha usta komil hasanni o'zining uyiga chiqib uxlashga ko'ndirdi uch kecha usta komilnikida qoldi hasan usta komil bilan uzoq suhbatlashib bo'lib uyga qaytib kelayotgandi allamahal bo'lib qolgandi lekin hali ko'zlarida uyqudan darak yo'q edi boshini yerga qaratgancha vazmin qadamlar bilan yurib ketayotgandi qulog'iga yon atrofdan kimningdir ingragan tovushi eshitildi janjal bo'layotganini fahmlab yetdi oz kelgan tomonga qarab yugurdi u yerda uch kishi o'rtasida janjal bo'layotganiga ko'zi tushdi ikki kishi bitta odamni do'pposlayotgan edilar biri uni qattiq ushlab turgandi ikkinchisi esa bor kuchi bilan uni urayotgandi hoy nima qilyapsizlar bu yerda deb hasan urishayotganlar tomonga qarab chopib ketdi sherigi mahkam ushlab olgan kishini do'pposlayotgan odam hasanni ko'rib qoldi shunda hasan uni qattiq zarb bilan yerga yiqitdi sherigi esa ushlab olgan odamni qo'yib yubordi va hasanni urishga chog'landi hasan ham qarab turmay uni ham urib ketdi hasandan birinchi musht yegan kishi o'ziga kelib u ham mushtlashuvga qo'shildi ularning shovqinidan uylarning eshik derazalari ochilib odamlarning kelayotgani ko'zga tashlandi ikkita zo'ravon qo'rqib ketib qochish harakatiga tushib qoldilar hasan ulardan hech bo'lmaganda bittasini bo'lsa ham qo'yib yubormaslik maqsadida uni mahkam ushlab oldi shunda u hasanning quchoqidan chiqishga harakat qilib bir amallab yonidan pichoq chiqarib hasanga tiqib oldi hasan, hasan muvozanatini ushlay olmay og'riqdan ingraganicha yerga yiqildi mushtumzo'rlar tezda ko'zdan g'oyib bo'lishdi tezda hasanning atrofini odamlar qurshab olishdi ular hasanni joyidan turg'izdilar u yerda hozir bo'lganlardan biri chaqirgan taksi darhol yetib kelib hasanni shifoxonaga shiddat bilan olib ketdi solihbey o'sha kecha uy tomon qarab kelayotganida oldidan chiqqan va katta miqdorda pul talab qilgan ikki zo'ravonning changalidan asrab qolgan yosh yigitning holidan xabar olgani kasalxonaga yo'l oldi u yerda g'amli va so'lg'in yuzli bir yigitga ko'zi tushdi hali hushi o'ziga kelmagandi oldida turgan hamshira asta ko'p qon yo'qotibdi dedi tushdan keyin yana yigitni ko'rgani kelganda uning hushi o'ziga kelganini ko'rdi tezroq tuzalib ketgin dedi hasan zo'rg'a javob qildi rahmat senga qanday tashakkur aytishni ham bilmayman bolam o'sha kuni sen kelib qolmaganingda bilmadim mening holim nima bo'lardi mening hayotimni asrab qolding dedi hasanning so'lg'in yuziga tabassum yugurdi o'sha kungi zo'ravonlar sizni do'pposlayotgan edilarmi dedi ha meni ko'rgan kulfatingiz shu bo'lsin rahmat o'g'lim hasan boshqa so'z ayta olmadi ko'zlari yumilib ketdi hamshira bemorni ortiq bezovta qilmaslikni solihbeyga imo ishora bilan tushuntirdi solihbey joydan qo'zg'alib xonani tark etdi bu o'spirinning askar ekanligidan xabar topgan solihbey unga joni achidi musta komil kechasi kech ketib qolgan hasanning ertasi kuni oqshomga qadar do'koniga kelishini kutdi biroq hech kim kelmadi yana bir kun shu zaylda kutish bilan o'tdi asr tugashiga qadar ham hech qanday yangilik eshitmadi do'konni berkitib uyga qaytar ekan uning qulog'idan tortib qo'yishni o'yladi shuni o'ylab turgan chog'ida yuz ko'zi juda istarali yoshi taxminan qirq beshlarda bo'lgan bir kishi uning e'tiborini o'ziga tortdi assalomu alaykum usta vaalaykum assalom solihbey tashrifingiz bilan meni xushnud etdingiz solihbey o'tirdi xush ko'rdik solihbey xushvaqt bo'ling usta yaxshi yuribsizmi allohga shukur yaxshi sizga salom keltirdim kimdan salom keltirdingiz dedi kasalxonadan keltirdim usta komilning rangi o'zgarib ketdi parishon holatda so'radi subhanalloh kim ekan u bir askar yigit o'zini hasan deb tanishtirdi siz bilan ishlar ekan usta komil zo'rg'a nima qilibdi de unga deya oldi Solihbek ikki kun oldin ro'y bergan voqeani aytib berdi yaqindagina undan xabar olgani borgandim ahvoli ancha yaxshilanibdi manzilingizni berib ustamning oldiga borib unga ma'lum qiling deb iltimos qildi komil usta solihbeyga rahmat aytdi ertasi kuni hasanni ko'rgani birga ketdilar garchi hasanga berilgan bir hafta muddati tugagan bo'lsa ham lekin doktorlar hali kasalxonani tark etishga ruxsat berishmagandi bir ma'lumotnoma tayyorlanib harbiy doktor tasdig'idan o'tgach yuborildi unda kasalxonaga tushish sababi ham aniq bayon etilgandi yetti kun davolanib chiqqandan so'ng hasan yana bir oy salomatlik ta'tiliga chiqdi hasan bir oylik salomatlik ta'tili davomida do'konga ustasi hamda orif xo'ja bilan suhbatlashgani borib turdi ba'zi kunlari ustasiga yengil ishlarda qarashib yurdi kasalxonadan chiqqanning uchinchi kuni Solihbek yo'qlash uchun uning do'koniga yo'l oldi Solihbek so'rashib bo'lgach uning qo'liga bir konvert tutqazdi buni mendan bir hadiya sifatida qabul qilsang juda xursand bo'lardim dedi hasan olmasligini aytib rad etdi uzr uzr men buni ola olmayman. meni xursand qilishni istamaysanmi dedi solihbey albatta istayman u holda mening aytganimga ko'ngil biroq bunga rozi bo'lolmayman nima uchun chunki buni olish uchun hech qanday sabab ko'rmayapman solihbey achingandek kulib qaradi keyin jiddiy ohangda men uchun o'z hayotingni xatirga qo'yganing bunga sabab bo'la oladi bu bu shunchaki bir tasodif faqatgina tasodif dedi hasan sening o'rningda boshqasi bo'lganda indamay o'tib ketishi ham mumkin edi u yerdan hech kim o'tgani ham yo'q-ku. shunday ekan yo'q demaginda ol siz mening o'rnimda bo'lganingizda alloh roziligini istabmi yoki biror narsa umidida shunday qilishni xohlarmidingiz dedi alloh rizoligi yo'lida qilish ezgu amal sanaladi u holda menga shunday ezgu amal qilganlar safidan joy olishimga ruxsat bering dedi hasan lekin baribir olsang xursand bo'lardim ko'nglingiz xotirjam bo'lsin biror ish qilar ekanman uning halol bo'lishi uchun harakat qilaman halol yo'l tutganimga bizning barcha qilayotgan ishlarimizdan xabardor bo'lgan allohim guvohdir yana nimadir istaysizmi dedi solihbek usta komildan bu yigitning judayam kambag'al ekanligini eshitgandi yigitda insoniylik tuyg'usi kuchliligini ko'rib unga tan berdi hasan salomatlik ta'tili nihoyasiga yetgach chorimdan harbiy bo'limga qarab yo'l oldi hasan yana bir marta bo'lim qo'mondoniga bo'lib o'tgan hodisa haqida so'zlab berdi barakalla hasan dedi millatni himoya va mudofa qilish har bir askarning burchidir sen bu burchga sodiq qolding seni tabriklayman dedi avvaldan chiroyli xulqi bilan hammada iliq taassurot qoldirib kelgan hasan biroz xordiq chiqarib zavq bilan ishlash uchun bir vazifaga tayinlandi Buni tonggi topshiriq deb atashardi ofitser tonggi topshiriqni qabul qilgach bo'limga salom do'stlar dedi sog' bo'ling deyishdi qanaqasiz sog' bo'ling deyishdi so'ng serjantga past tovushda alla nimalarni tushuntirdi bo'lim xonasi tomon yurib ketdi erkin bo'lish buyrug'ini aytib hasanga yuzlandi hasan labbay qo'mondonim shunday deb serjantning yoniga qadam tashlagancha yurib keldi va ve salom berdi ofitser seni xonasiga chaqirtirdi hoziroq oldiga bor bosh ustiga qo'mondonim hasanning ko'zi bo'lim xonasida rangi bir holatda kutayotgan ofitserga tushdi hasan eshitaman qo'mondonim qur'on qiroat qilishni bilasan bilaman qo'mondonim dedi u holda tezda uyga boraylik uyda bemor bor unga o'qiysan dedi bosh ustiga qo'mondonim dedi hasan 5 daqiqadan so'ng ular mingan bir mashina shahar tomon harakat qildi yotoqda bir odam yotgandi ofitser dadasi ekanligini aytgandi doktorlarning barcha maslahatlari bajarilgan lekin birortasi ham natija bermagandi so'nish arafasida turgan va bora bora eriyotgan shamdan farqi qolmagandi so'nggi nafasini chiqarish payti kelganligini ko'rgan uy egalari tashvishga tushishgan biroq na uyda nada qo'shnilar orasida yosin o'qiydigan o'lish arafasida turgan bemorga yordam beradigan bir kishi topilmagandi ofitser birdan hasanni eslab uning dindor bola ekanligini o'qiy olishini o'ylagandi hasan darhol bemorning yoniga o'tirdi bismillah deya o'qishni boshladi yosinni ham tabarrokni ham tugatdi bu orada bemorning boshida og'ziga paxta bilan suv tomizgan xotinning ko'zi xonida u yoqdan bu yoqqa alanglay boshladi kimga aytganini farqlamasdan yanada og'irlashdi dedi hasan turdi bemorning quloqiga egildi u eshita oladigan ovozda la ilaha illalloh la ilaha illalloh deyishni boshladi balki 10 marta aytgandir bu orada bemorning ham tili harakat qilgandek bo'ldi u ham aytayotgandek edi hasan eslatishda davom etdi bemorning ko'zlarida yengil bir chaqnash lablarida yengil bir tabassum ko'rindi shundan so'ng ko'zlar qalbga tomon ishora qildi ichimdan e aytyapman deyayotgandek edi qarashlari unga bu muborak so'zlarni eslatgan hasanga minnatdorchilik bildirayotgandi go'yo biroq o'sha holat bundan ortig'iga izn bermayotgandi oradan balki besh daqiqa o'tdi bemor deyarli o'ziga keldi faqat birozdan so'ng birdan o'zgardi Yuzdagi chiziqlar taranglashdi mudhish bir darddan qutulganligiga sira shubha yo'q edi hasan yana quloqiga egilib unga tavhid kalimasini eslatishni boshladi 15-20 marta pichirladi la ilaha illalloh la ilaha illalloh deya oxirat vazifasini xotirlatdi Oxirda jigarlarining eng tubidan kelgan chuqur bir nafas og'zidan chiqdi e'tibor qilganlar bu nafasning ikki bo'g'inli bir so'zni aytishga sarflanganligini angladi hasan uning so'nggi nafasida alloh deganini eshitgandi shubhasiz bu uning hayoti bo'yicha bog'langan bir ishonchning bir so'zdan iborat ifodasi edi shunday bo'lmasa bir emas yuzta hasan ham foyda bermasdi hasan bor yo'g'i bemorning ko'nglida mavjud tuyg'ularni harakatga keltiruvchi kuch uyg'otgan yaratganning buyuk ismini xotirlatgan bu ismni qalban ayta ayta dunyodan ko'z yumishiga yordamchi bo'lgandi bemor so'nggi nafasini chiqargach xonani bir chinqir qopladi hasan ofitserga qaradi ko'zlaridan jimgina yosh oqayotgandi ofitser otasining o'limidan so'ng bir oy o'tdi bu bir oy ichida nimagadir hasanga navbatchilik gali kelmadi buni bo'lim kotibidan so'radi ofitserning buyrug'i bu degan javobni oldi ofitserni topdi salom berdi erkin bo'lish buyrug'i ostida qarshisida turdi nima deysan hasan meni navbatchilikka yozishmayapti qo'mondonim men aytdim lekin men navbatchi bo'lishni xohlayman nechun burchimni bajarish uchun ham xo'sh ham ham vafot etgan onamning ruhiga bag'ishlayman savobini ofitser o'ylab turib bo'pti hasan dedi sen aytganday bo'lsin aytib kotibga hasan o'sha tundan e'tiboran muntazam ravishda navbatchilikka turdi intiq bo'lib kutdi navbatini u onasining ruhi taskin topganligini o'ylagancha kesdi navbatchilik joylarida yelkasida quroli bilan aylanib yurarkan ruhining yuksaklariga uchganini gullar kabi pokiza holga kelganini his qildi kecha naqadar qorong'u bo'lsa dilining shu qadar ravshan qalbi dili shu qadar huzurli ekanini angladi xalqning tinch uxlashi uchun uyg'oq turishi kerak edi shu tushuncha ostida uxlamagan ko'zlar albatta nurli bo'lgan bajarishi lozim bo'lgan vazifalarning eng sharaflisini qilgan hisoblanardi yomg'ir demadi qor demadi shamol demadi har galida onasining ruhi ila uchrashishni uning iforini dimog'ida tuyishni o'ylagan holda joyidan turdi ustiga tushgan har bir qor parchasi har bir yomg'ir tomchisini bu uchrashuvning bir shoxidi gunohlarining arituvchisi sifatida qabul qildi yuzini qamchilab esgan shamol uning sevinchi ortishidan boshqaga yaramadi sovuq qotgan sirqiragan oyoqlari va tizzalarining ertaga bu navbatchilikka yana guvoh bo'lishini o'ylardi bir kuni bo'lim yigirma kilometrlik yurishga chiqishga to'g'ri keldi bu yurish hasan kasalxonadan chiqishining uchinchi oyida sodir bo'ldi ofitser hasanni chaqirdi bo'limda navbatchi bo'lib qolasan dedi izn bersangiz men ham yurishda qatnashmoqchiman kasalxonadan yaqinda chiqdingku o'rtoqlarimdan orqada qolishni istamayman qo'mondonim ular yurishda ekan bu yerda o'tirish menga og'ir og'ir bo'lsa ham qolasan hasan bu ham vazifa bu yerga nazorat kerak ertaga yana kasal bo'lib qolsang unda meni vijdon azobiga qo'yasan hasan yurishda qatnashmadi o'sha kuni ustasidan bir maktub oldi orifxo'ja bilan maslahatlashib solihbeyning qiziga sovchilikka borishganini allohning amri ila so'raganliklarini yozgandi biz bu ishga qaror qildik senga faqat xo'p deish qolyapti e'tirozni istamaymiz hasan uzoq o'yladi ha yo'q deish imkoniyati qoldan ketgandi otasidan ham ko'p sevgan bu ikki inson albatta oxiri bexayr bir tashabbusni boshlamaydi bu vaziyatda bir narsa deish qiyin qo'liga qog'oz qalam oldi o'ylaganlarini yozmoqchi bo'ldi faqat qayerdan boshlashini bilmadi Roz o'ylagach yoza boshladi siz munosib deya topganingizga men nima deyishim mumkin menga yaxshilik istaysiz albatta biroq moddiy vaziyatimni ko'z oldingizga keltirib vaqt belgilasangiz mamnun bo'laman to'y qiladigan holda emasligimni siz mendan ko'ra yaxshiroq bilasiz maktubni jo'natgandan so'ng hasanni bir narsa o'ylantirdi sira aqliga keltirmagan bir paytda boshiga tushgan bu uylanish davosi bilan ancha kun miyasi band bo'ldi qanday to'y qiladi kelinni qayerga keltiradi 2 kundan so'ng mahbuslik muddati tugaydigan otasi kelsa nimalar bo'ladi tursun faridaga nisbatan yillar davomida yurgizgan siyosatini yana uyda davom ettira boshlaydimi agar shunday vaziyatga duch kelsa muammoni qanday bartaraf etadi yana shunga o'xshash bir qancha savol xiri chivinlar kabi hasanning miyasiga hujum qilar uni chorasiz qoldirib azoblardi bu yerdagi taxminlar uyda sodir bo'lmasligi lozim degan xulosaga keldi ishni o'z holiga qo'yishni natijaning xayrli bo'lishi uchun allohga yolvorishni eng oson chora sifatida ko'rdi hasan chorimdan kelganidan buyon otasidan bir xabar olmagandi onasini tuproqqa topshirgan o'sha kecha uning hibsdan qochganini eshitgan undan so'ng nimalar bo'lib o'tgani ma'lum emas shu bois biror maktub yozib onasining vafotini ham bildira olmadi bir kun ruxsat olib anqaraga chiqdi qaytarkan bir kilo shaftoli oldi bo'limda ikkita o'rtog'i bilan o'tirib yedi danakni qayta qog'oz xaltaga solishdi shunda hasanning ko'zlari qog'oz xaltaga mixlanib qoldi keyin sezdirmasdan qog'oz xaltani oldiga tortdi danaklarni solish uchun o'rnidan turdi axlat qutisiga otishdan oldin yozilgan xabarni yana bir marta o'qidi bir necha oy oldin manisa qamoqxonasidan qochishni uddalagan tursun ismli mahbus qo'lga tushdi xabarning tafsiloti boshqa sahifada edi qog'oz xaltada o'sha sahifa yo'q gazetaning sanasiga qaradi deyarli bir oy oldingi sana sevinish yoki yig'lash orasida kirib qoldi hasan biror burchakka o'tirib olib birov bezovta qilmaydigan shaklda ko'ngli bilan yolg'iz qolishni istadi bir chekkaga o'tib anqaraning tumanli ufqlarini kuzata boshladi bir soat ikki soat o'tirdi lekin o'yla olmadi. o'ylashga kuchi yetmadi Aqlining to'xtaganini bu ketishda hech narsa o'ylay olmasligini fahmladi so'ngra bir hayqiriq otildi yuragining tub tubidan ko'zlari bu hayqiriqning silkinishidan namlandi yonoqlaridan ketma ket oqqan yoshlar hayqiriqqa kuch qo'shdi ularga hamroh bo'ldi ammo hasan nima uchun yig'laganini bila olmadi o'zining toleysizligigami otasining bu holigami dunyoda g'ariyb bir o'g'il qoldirgan bechora onasigami yig'laganini farqlamadi uqlarni qizartirgancha anqara bilan vidolashgan quyoshning so'nggi nurlari ham ko'zdan yo'qoldi u o'rnidan turdi xuddi shu paytda yig'ilishga bong urildi va yugurgancha yig'ilish joyi tomon ketdi askarlik hayoti komil darajadagi to'g'rilikda o'tgan hasan harbiy biletni oldi chorumga borishdan avval otasini borib ko'rmoqchi bo'ldi keyin voz kechdi to'g'ri chorumga yo'l oldi borgandan o'n besh kun o'tgach fotihasi bo'ldi usta komil birga ishlash yoki bir do'kon ochish xususida uni erkin qo'ydi oruf xo'ja ma'lum muddat birgalikda ishlashni ma'qul ko'rdi birgalikda ishlay boshladilar uy ijaraga berildi yangi bir uy ijaraga olindi uch oydan so'ng to'y qilindi laylo xonim kelin bo'lib tushdi kunlar shikoyatsiz o'zaro tushunish va muhabbat bilan o'tayotgandi hasan o'g'il ko'rsa ismini lutfulloh qo'yishni avvaldan o'ylagandi qiz bo'lsa ism qo'yish huquqi onaniki bo'lardi bu orqali hasan bolalik kunlarining istirobini tugatgan lutfulloh amakini unutmagan uning nomini yana davom ettirgan bo'lardi uning yaxshiliklarini doim yodda tutmoq va duo etmoq uchun bir fursat bo'ladi deb o'ylayotgandi uylanganiga 1,5 yil o'tgach hasan o'g'illi bo'ldi farzandining ismini lutfulloh qo'ydi bir kuni hasanning eshigi taqalladi layla xonim eshikni ochganda turqu sovuq bir odamga tush keldi sovuq bashara yuz nafrat tuyg'ularini oshkor qilib turgan bir juft ko'z qamoqxona qochog'i ko'rinishidagi bir qiyofa mehmonda mujassam edi pokiza tuyg'ulardan boshqasiga qalbidan o'rin bermagan bir insonning bu odamni yoqtira olishi uchun 40 yil urinishi ham kam hisoblanardi nima kerak sizga dedi layloxonim mehmonning shu qadar sovuq ekanligini faqat o'sha payt sezdi odam soxta kuldi bu soxtalik yanada sovuq yanada yovuz bir ma'no kasb etgandi hasanning uyi shumi dedi ha shu hasan uydami yo'q men hasanning otasiman dedi men hasanning otaiman odam gapini davom ettira olmadi laylo xonimning qo'rquv va nafrat to'la chinqiriqqa o'xshash ingrog'i uni jim bo'lishga majbur qildi yuzi o'lim xabarini eshitgandek o'zgardi nimalar deyapsiz dedi laylo hasanning otasi man dedi faqat hasan dedi laylo xonim davom eta olmadi hasan sendek bir odamning o'g'li bo'lishi mumkin emas deya olmadi o'chib qoldi biroq kelgindi unga e'tibor qilmadi sen uning xotinimisan dedi ha dedi laylo meni <manyang> tanimaysan albatta hozir uni qayerdan topsam bo'ladi dedi bila olmadim dedi laylo laylo xonim bilib turib aytmadi do'konning yo'lini tushuntirishi mumkin edi biroq shoshib qoldi to'g'rirog'i hasanni qancha kech topsa shuncha yaxshi bo'ladi singari g'alati bir fikr uni shu yo'lga boshlagandi kelgindi ketdi xonim kayfiyatsiz holda uyga kirdi kechqurun hasan uyiga otasi bilan birga qaytdi xursand edi kulayotgandi lekin diqqat bilan qaragan laylo bu kayfiyat zamirida g'am va dardning yashiringanini fahmlashga ulgurdi ko'zlarining ichida kulgidan uzoq bo'lgan g'arib ma'nolar chuqur o'ylar andishalar mujassam edi birozdan so'ng oshxonaga borgan hasan rostdan ham bu odam sening otangmi hasan degan savolga duch keldi nima qilayki taqdir mazmunidagi bir javob layloning quloqlariga eshitildi ha laylo ha otam oz otam nimagadir sira o'xshata olmadim hech ham yoqtirmadim uni dedi hatto men ham hasan bu so'zni ayta olmadi lablaridan uzoqlashtirdi zo'rg'a yutdi va achchiq haqiqatni aytmadi biroq laylo xonim aytaolmaganidan ham ko'prog'ini tushundi hasan oshxonadan chiqdi otasining yoniga bordi hasan uy senikimi ijarami dedi ijara ota avvalgi uy nima bo'ldi u ham ijarada tursun haqi yeyilgan bir kimsaning xatti harakati bilan uning ijara puli meniki bo'ladi shundaymi albatta ota hammasini yig'dim otam kelganda topshiraman dedim barakalla hasan dedi hasan otasidan ilk rag'batni shu tarzda olgandi kelinning ismi nima hasan laylo meni uncha yoqtirmadi nimaga yoqtirmaydi ota men qayerdan bilayin hasanning otasiman deganimda chinqirib yubordi xursandchiligidan qilgandir ahmoqlik <muchilk> qilma hasan men shodlik bilan qayg'uning farqiga bora olmaydigan odammanmi shuncha yillik tajriba bor dedi birdan shoshib qolgandir men odam savdogariman hasan ko'zidan bilaman odamni meni yoqtirmadi dedi tanimagandandir balki kelgan paytingizda biror narsadan xafa bo'lib turgandir hali yaxshi tanib olsa albatta yoqtiradi ha mayli endi qorin to'yg'azish navbati tezroq dasturxonni yozing dedi bu orada lutfulloh uyg'ondi tursun o'shandagina nevarasi borligini bildi ismini nima qo'yding hasan lutfulloh bu ism miyangga qayerdan keldi dedi mahalladagi lutfulloh amakidan ha mayli dedi ovqat jimgina yeyildi undan so'ng tursun shuncha yillik ayriliqni to'ldirgan xotiralarni aytib berdi hasandan xotiralarini so'radi farida haqida eshitganda ko'zlari yoshlandi aylo xonim o'sha kecha uyda bir kuz shamoli esayotganini his qildi uch kundan so'ng kechga yaqin qo'lida bir o'yinchoq bilan tursun uyiga keldi lutfulloh kel o'g'lim senga o'yinchoq olib keldim dedi hasanga qarab yotib ko'rib qoldim yoqib qoldida olaverdim dedi hasan, ke ola hasan o'yinchoqning kelishidan xursand bo'lmagandi jiddiy lekin yumshoq ovozda so'radi pulga oldingizmi bu o'yinchoqni ota nima demoqchisan hasan dedi bu o'yinchoqning pulini to'lab oldingizmi demoqchiman tursun tana qilgandek shu kichkinagina o'yinchoqqa ham pul to'lanadimi dedi bu odamlar bizga hadiya berib turish uchun do'kon ochmagandirlar birgina shu kichkina o'yinchoqni deb shunday nozik xayolga borish mumkinmi hasan dedi o'zganing moliga uning ruxsatsiz ega chiqish mumkin emas uyimga halol yo'l bilan topilmagan narsa kirishiga qarshiman farzandimning egasidan so'rab olinmagan oyin o'yinchoqni o'ynaganidan ko'ra bunday o'yinchog'i bo'lmasligini afzal deb bilaman hasan tuppa tuzuk so'figa aylanibsanmi dedi shu payt xonaga laylo kirib keldiyu ular suhbatni to'xtatishga majbur bo'ldilar gapni boshqa mavzuga burib yuborishdi tursun avvalgidan ancha o'zgargan qarib qolgandi lekin haligacha narsalarni so'ramasdan qo'lga kiritish odatini tark etmagandi hatto uning qon qoniga singib ketgan bu odati nevarasi lutfullohni o'ynatayotganda ham namoyon bo'layotgandi lutfulloh bilan o'ynayotganda uning o'yinchoqlarini o'g'irlab yashirib qo'yar birozdan so'ng yana nevarasining qo'liga qaytadan tutqizar ana shu qilig'idan o'ziga lazzat olardi tong otgach o'yinchoqlar uydan chiqdi tursun qaytib kelganiga 20 kun bo'ldi hasan o'sha kecha uyga qaytayotganda ro'zg'origa kerakli mahsulotlardan olib kelish maqsadida baqqolning oldiga kirib o'tdi sotib olgan narsalarga pul to'layotganda baqqol undan sekingina so'radi ba'zan seni bir odam bilan ko'rib qolaman u senga kim bo'ladi otam bo'ladi bo'lishi mumkin emas, axir dedi hasanning butun tanasiga og'riq turib ketganday bo'ldi nima uchun bo'lishi mumkin emas? hasan bu savolni berishga berdiyu biroq uning ovozi titrab chiqishidan ko'z oldi qorong'ilashganidan uning yana bir marta mag'lubiyat ta'mini tatib ko'rganligini tushunish qiyin emasdi nimaga bo'lishi mumkinemas deganingni juda yaxshi anglab turibman lekin buni aytishing shartmas edi degandek qarash qildi maqol hasanning bunday gapirmay tushunarsiz holatda turib qolganiga hayron qoldi hali uni do'kondan haydab yuborgandim hasanning rangi o'chib ketdi hamma yog'ini ter bosdi juda qattiq asabiylashganidan azoy badani bo'shashib ketdi undan bunaqa gap eshitganidan ko'ra 10 marta kaltaklanishga ham rozi edi nima sababdan haydatingiz? otamni haqorat qilishga qanday haddingiz sig'di deb ayta olmadi necha yildan beri mahalladoshlari orasida o'zini halolligi kamtarligi qalbi ochiqligi bilan tanirgan hasanning bir chaqaga olinmaydigan o'zida noxush taassurot qoldiradigan insonning o'g'li sifatida namoyon bo'lishi ana shu narsa hasanni boshi berk ko'chaga kiritib qo'ygandi baqol gapini davom ettirdi boshqa bu do'konga kirmasligini tayinladim sening hurmating uchun ortiqcha gapirmadim sendan iltimos qilaman boshqa mening do'konimga qadamini bosmasin aks holda uni ortiq qayab o'tirmayman dedi hasan do'kondan chuqur qayg'uga tushgan holda chiqib ketdi ancha vaqtgacha o'ylab qoldi qancha o'ylamasin ko'ngli baribir yorishmadi nima qilishini bilmay qanday yo'l tutishini bilmay bosh qotdi bundan bu yog'iga halol inson bo'lishingizni istayman ota sizdan or qilaman deishi kerak ammo otasi o'g'lining hech bir gapiga quloq tutmas u aytgan ishining hech birini bajarmas edi hasan yana har doimgi javobini olishi otasining o'zgarmasligi aniq edi do'konning yoniga yetganida qayerga kelib qolganini tushundi uyga boradigan yo'ldan adashib ketgandi otasi kelganiga yigirma kun o'tmay bunday holga tushib qolgan hasanning yana nimalarni boshidan kechirishi noma'lum edi u uyiga tomon yurib ketdi ovqatlanib bo'lishdi hasan laylo oshxonaga chiqib ketgandan so'ng qulay fursatdan foydalandi ota nimadir bo'ldimi hasan bugun baqqolning oldiga borgandim o'sha tarbiyasiz baqqolning oldigami dedi tarbiyasiz ekanligidan xabarim yo'qku ammo o'sha meni tanigan baqqolni aytyapman nima demoqchiligingni sezyapman tarbiyasizlarning takasi nima deb boshingni qotirdi dedi siz haqingizda yaxshi gap aytmadi oldiga boray yaxshilab jazosini beraman dedi yana qanday g'avg'oni boshlamoqchisiz tursun hasanga tikilib qaragancha so'z qotdi gapimga quloq tut o'g'lim mening otim tursun sen otangni qanday odamligidan hali yaxshi xabaring yo'q shekilli dedi lekin baqqol to'g'ri gapirdi ota xo'sh nima dedi o'sha baqqol o'zi aytaymi nima deganini misol uchun sizniki hisoblanmagan narsani olmoqchi bo'layotganingizda nimani ko'nglingiz tusayotgan bo'lsa uyalmay bemalol ola bering. aks holda men xafa bo'laman deyishini kutganmidingiz nima deb gapirish kerakligi haqida hali unga o'zim o'rgatib qo'yaman dedi biroq o'zingiz bundan jabr ko'rasiz ota mayli kim bundan jabr ko'rishini o'shanda bilamiz hasan sen qaysi aqling bilan o'ylayapsan bilmadimu lekin bir chaqaga arzimaydigan ahmoqni deb o'z otangga qarshi bo'lyapsan dedi lekin u haq emasmi qanaqasiga haq bo'lsin kim nimani olsa o'sha olgan narsasi o'ziniki hisoblanadi qarab turgin hali oz vaqt ichida seni boy qilib yuboraman dedi menga siz aytgan yo'l bilan topiladigan boylik aslo kerak emas nimani nazarda tutyapsan dedi men o'g'irlik qilib qo'lga kiritilgan narsani harom deb bilaman va bunday narsalarni uyimda saqlagandan ko'ra ochdan o'lishni afzal deb bilaman gapimni yaxshilab tingla bunaqa so'filik qilishing o'zingga zarar hasan johil so'fini shaytonning eng yomoni deb aytadilar dedi bu gapingizga qarshiman bu so'filik hisoblanmaydi sof vijdon toza qalb vijdon bilan yashash deyiladi siz necha yil davomida menga yedirgan noningizni haqini xalqqa to'lab borayotgan vaqtimda bunday nopok yo'ldan yurishni o'zimga or deb bilaman nima deyotganingni yaxshi anglamadim dedi bolalik chog'larimda siz o'g'irlik qilib uyga olib kelgan nonni yegan vaqtimdagi qalb azobi haligacha unut bo'lmagan ana o'sha vijdon azobidan xalos bo'lish ko'ngil xotirjamligiga erishish maqsadida menga yedirgan barcha narsalaringizni haqidan qutulish uchun kambag'allarga to'lab kelyapman tursun hasanning bu gapidan hayratlandi va g'azabdan titragan ovozda baqirib ketdi tavba shunchalik ham ahmoq bo'ladimi odam degan hasan esa yo'q ahmoq dedi nimaga meni ahmoq deyapsiz ahmoq bo'lmay kimsan hasan ishlab topgan pulingni qo'shqo'llab odamlarga berib qo'ysang o'zingga nima qoladi dedi nima bo'lishini yolg'iz yaratgan egam biladi qalbim xotirjamlikka erishadiku eng asosiysi menga shuning o'zi kifoya tursun hasanning aytayotgan gaplarini qabul qiladigan ahvolda emasdi o'ziga o'zi gapirayotgandi haqiqiy tentaklikning o'zginasi bu deya hasan otasiga halollik qalb rohati vijdoni toza holda umr kechirish haqida so'zlashdan foyda yo'qligini tushunib yetdi bo'pti ota o'tgan ishga salovat uni ortiq bezovta qilmaganimiz durust boshqa o'sha baqqolning oldiga bormaganingiz ma'qul deb o'ylayman menga aql o'rgatma hasan nima qilishni o'zim juda yaxshi bilaman dedi gapni davom ettirish yaxshilikka olib kelmasligini tushunib hasan boshqa hech nima demadi hasan ba'zi kunlarda uyda otasi bilan o'tirgan kezlari oz bo'lsa ham foydasi tegib qolar degan maqsadda riyozu solihin kitobidan hadislarni o'qib eshittirar layla xonimga o'qib berayotgan chog'ida otasi ham quloq tutishini xohlardi shu tariqa otasining sanoqsiz dog'dan iborat bo'lgan yuragining hovuri biroz bo'lsa-da bosilar miyasi tinchlanar edi borligi odamlarga rahmat bo'lgan buyuk va oxirgi payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning ko'ngillarini nurga cho'mtirgan insonlar qalbining tub tubigacha yetib borgan hadislari afsuski tursunning toshdek qattiq yuragiga yetib bormas qalbini yumshatmas hech ham uni qiziqtirmasdi hasan ba'zida ko'zini yoshga to'ldirgan yuragini jumbushga keltirgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kalomining otasiga zarracha ta'sir etmagani uni eshitgisi ham kelmay esnab o'tirganiga ko'zi tushardi bir xil vaqtlari tursun en eng qiziq joyiga kelganda hasanni o'qishdan to'xtatar qamoqxonada ro'y bergan jirkanchli janjallardan biri haqida hikoya qilib berar ba'zi vaqtlari esa hasandan bu kabi kitoblardan bezor bo'lgan bo'lmaganligi haqida so'rardi yetar endi o'g'lim boshimni achitib yubording bir tamaki tutatib xumorimdan chiqib olay dedi hasan otasining bu qiliqlariga bazor chidar portlab ketishiga oz qolardi tursun hayotidan mamnun emas kelganidan buyon hasandan biror marta ham ichkilik uchun pul undirolmagandi eski do'stlari davrasidan chiqib qolgan go'yoki shahar tark etilgandi bir qismi hibsda bir qismi haqida biror ma'lumotga ega emas uyda ichish imkoni yo'q hasan o'zining tushunchasida barqaror bo'lgani uchun dasturxonga ichimlik keltirishga jasorat topa olmasdi shu sababdan bosh og'rig'iga chora izlash lozim edi kirgan do'kondanmi yoki allaqayerdan undirib olgan shishani o'tirib bir burchakda bo'shatar kechga yaqin uyiga hushyor holda qaytardi lekin vaziyat bu holda ketishi mumkin emas hasanga biroz bo'lsada tushuntirish unga farzandlik burchlarini eslatish lozim edi shu o'ylar ichida bir kun oqshom yakkama yakka qolgan paytlarida gapni bir chekkadan boshladi hasan labbay ota o'g'lim ko'rib turganingdek biror daromadim yo'q xo'sh cho'ntakni bo'sh qo'yib bo'lmaydi kelganingizga hali bir oy bo'lmadimi ota ha uyning barcha ijara pulini mendan olmagandingizmi oldim lekin lekin pekini yo'q uyga biror tiyin ham sarflamaysiz bu pullar o'z o'rinda sarflansa sizga bir necha yilga bemalol yetmaydimi balki to'g'ri aytayotgandirsan lekin tugadi dedi qimordami balki yutarman degandirman dedi -de. unday bo'lsa menga e'tirozingiz bo'lmasligi kerak shundaymi o'sha paytda sizga oz ozdan berishni taklif qildim rozi bo'lmadingiz men yeb qo'ymasdim-ku. bundan keyin haftadan haftaga faqat 20 lira bera olaman bugina pul nimaga ham yetadi dedi nima qilay bundan ortig'iga ye kuchim yetmaydi boshqa bir daromadim yo'qligini o'zingiz ham ko'rib turibsiz atrofdagilarga qarz to'lash uyning ijara pulini berish ro'zg'or o'tkazish bular oson emas shu fuqaro to'yg'azish hikoyasini bir chekkaga qo'ysang dedi bo'lmaydi ota nega bo'lmas ekan bo'lmasligini avval ham tushuntirgandim boshqa o'sha masalaga qaytmaylik qaytmaylik biroq menga qarash ham sening vazifang otangni bu holda tashlab qo'yolmaysan dedi albatta otamga qarash vazifam och yasharman lekin sizni och qoldirmayman qish kunlarida kostyumsiz yurarman ammo sizni paltosiz kezdirmayman sizni boshqalarga muhtoj qilmaslik uchun o'zimdan o'n yosh kichiklarga ham xizmat qilaman bir ikki soniya to'xtab keyin so'radi uyda yeganingizda qorningiz to'ymayaptimi to'yyapti ammo xo'sh ko'rib turibsanki tomog'im sira ho'llanmayapti dedi hasan bu so'zlardan qattiq zarba ostida ezilgandek bo'ldi tursunning nimalar demoqchi bo'lganini yaxshi tushundi tushunmaganlikka olib birgalikda choy ichyapmiz qahvangiz har ovqatdan so'ng tayyorlanyapti hasan ahmoqlik qilma sen ham bilasan bilasanku bizning tomoq choy bilan xollanadigan xilidan emas dedi boshqacha xollash uchun ichkilik puli yo'q menda unda men nima qilay dedi tavba qiling allohga yolvoring qilgan gunohlaringizning oxirini o'ylang qancha jonni qiynadingiz behisob nohaqliklar bilan daftaringizni ifloslantirdingiz bular ertak hasan dedi siz buni ertak deysiz lekin men uchun bu haqiqat yana bir marta o'ylab ko'ring sizning uyingizga ham o'g'ri tushsa nima bo'ladi uyingizni ship qilsa sizni parishon holda qaldı qoldirsa tursun hasanning so'zini bo'ldi mening uyimga o'g'ri kirmaydi dedi nima uchun tursun ming'irladi kasb andishasi bor g'alati bir andisha ochig'i bunday bir andishaning borligini eshitmagandim g'alatidek ko'rinadi biroq biz kasbdoshimizni muhofaza qilishni bilamiz istasang bugundan e'tiboran har kecha uyingning eshigini ochiq qoldir o'zing guvoh bo'lasan singan ignaga ham ziyon yetmaydi dedi yo allohim nimaga hayratlanyapsan hasan dedi bu qadar insoniy tuyg'ular oldida bosh eksa arziydi dedi hasan nima bizni hissiz kesak deb o'ylayapsanmi hasan dedi bu shafqatingizni biroz bo'lsa-da boshqalarga achinsangiz nima bo'ladi to'g'ri aytyapsan lekin shakarning ozi yaxshi bilasanku har narsaning ortig'i isrof sanaladi dedi demak insonlarga shafqat ko'rsatish isrof bo'ladi a albatta ortiqcha bo'lgan narsaning barchasi isrofdir dedi oh qaniydi o'g'irlar kasb andishasini toptasalaru bir birlaridan yuz o'kirsalar dedi hasan bo'lmaydi dedi dedimku hasan bu hudud toptalmaydi toptamaymiz bu hududni bunday bir odobsizlikka qo'l urganning jazosi og'ir dedi masalan nafasi bo'g'iladi dedi Tushun olmadim o'ladi dedi yo'g'e dedi hasan tursun bir gala tovuq orasidagi mag'rur bir xo'rozdek yuqoridan qarab nima deb o'ylayapsan hasan bizni doimiy bekorchi deb hisoblayapsanmi qanday og'ir shartlar ostida ishlaganimizni bilmaysan albatta dedi og'ir bo'lsa-da, yengil bo'lsa-da manzur bo'ladigan bir kasb emas bu ota orsiz sharafsiz bir kasb bo'lishi mumkin sen ham shunday qabul qil biroq juda zavqli bir kasb ekanligini tan olishing kerak dedi hasanni boshdan oyoq ko'zdan kechirgandan so'ng yana shuni qo'shib qo'ydi lekin totib ko'rmagan bilmaydi dedi layloning xonaga kirishi gapni bo'ldi chiqqach hasan oxirgi gapini aytdi ichkilik mavzuida biror tiyin ham sarflamayman ichmasangiz o'lib qolishingiz mumkinligini bilsamda bu qarorimdan voz kechmayman tursunning kelganiga uch oy bo'ldi bu orada ramazon keldi hasan bilan birga tursun ham saharlikka turdi u ham ovqat yeb yotdi bundan keyin esa tursunning o'z ishi biroq hasan otasidan ro'za tutib tutmayotganini so'rashga botinmadi arafa kechasi hasan ovqatdan so'ng otasiga ertaga ertalab bayram namoziga birga boramiz ota dedi tursun bu taklifdan shoshib qoldi sira bormaganmanku hasan dedi bu so'zlardagi sovuqlik hasanning yuragini larzaga soldi lablari qurib qoldi hasanning mayli buning sira ahamiyati yo'q lekin bu gal aniq boramiz dedi tursunni bu fikr chulg'adi ustiga juda og'ir yuk yuklangandek edi natijada bir qutulish yo'lini topdi sevindi og'ir yuk ko'tarib balandlikka chiqqan odam qora ter ichida qolgan paytida bir lahza bo'lsada shabada essa yangi bir hayotga erishganini his qiladi yuragiga suv sepilgandek bo'ladi tursun topgan bu ajoyib hol chorasi bilan shunday quvond hasan dedi labbay ota men bayram namozini shu yerda o'qiyman dedi hasan kuldi bo'lmaydi ota dedi nimaga bo'lmaydi hasan juda yaxshi bo'ladi dedi bayram namozi uyda emas masjidda o'qiladi obbo bu odat ham yangi chiqdimi hasan shuncha yildan buyon ilk marta eshityapman shu yoshga kirib endi sendan eshitdim onang har doim uyda o'qimasmidi sen sira uyda o'qimaysan dedi ular bayram namozi emas-ku, hechqisi yo'q u ham namoz bu ham namoz dedi ota bo'lmaydi dedimku bayram namozi hech qachon uyda o'qilmagan borishimiz kerak lekin men uyalaman dedi ded. nima uchun namoz o'qishni bilmayman dedi mening yonimda o'tirasiz bu ishning oson yo'li nima bilasanmi dedi nima ekan bu gal meni mazur tut kelasi yilgacha o'rganaman o'shanda birga boramiz dedi bu narsa aniq emas ehtimol kelasi yilgacha o'lib qolarsiz og'zingni yel uchirsin tushnarli mendan to'yganga o'xshaysan hasan dedi yo'q unday demoqchi emasman ko'nglim endi tavba qilishingizni istayapti halol va to'g'ri hayot kechirishingiz lozim Jorimda mendan to'g'ri odam yo'q hasan dedi orzu qilaman eng halol odamning o'g'li bo'lish qanday sharaf lekin o'zingiz ham bilasiz-ku, bu halollikni o'zingizdan boshqa hech kim tan olmaydi tursun qutulish chorasi yo'qligini angladi bo'pti hasan aytganingdek bo'lsin hurmating uchun boraman dedi ertalab saharlab otasining boshida termulgan hasan uni sira uyg'ota olmadi tursun o'likdek yotardi oyog'ini kesib ketsa ham sezmaydigan darajada uyquga ketgandi nihoyat urinishlar o'z samarasini berdi soatlab davom etadigan bir uyquning tub tubidan kelgan bir ovoz nima xohlaysan dedi turing ota namozga boramiz bayram namoziga hozir uxlayapman dedi tursun ko'rpani yana ustiga tortdi yana uxlay boshladi lekin hasan uni turg'izishga qattiq ahd qilgandi tursun norozi bo'lib o'rnidan turdi tun yarmida namoz o'qilmasa nima bo'lar kena dedi hasanning yordamida tahorat olgach sochiq bilan yuzini artar ekan ming'irladi bu juda ham qiyin narsa bolam esda qoladigan darajada emas dedi qaysi biri mana bu tahorat olish ishi rahmatli onangning zehniga qoyilman sira adashmay qilardi tahoratini dedi hasan bu gaplarga kulishdan o'zini to'xtata olmadi uydan birgalikda chiqishdi burilishga yetgach tursun so'radi hasan labbay ota uyga borib kelishim kerak sen ketaver dedi nima qilasiz tamakimni unutibman dedi qolaversin masjidda mumkin emas dedi hasan bolam borib kelish davomida birorta chekarman axir dedi kech qolamiz ota sen ketaver bir daqiqada yetib olaman dedi uyga kirgach qaytib chiqishi noaniq bo'lgan otasini qoldirib bo'lmasdi hasan uning qo'ltig'iga kirib bu safar o'g'lingizning hurmati uchun ikkita tamakidan voz kechasiz yo'qsa qattiq xafa bo'laman dedi tursun urinishning befoydaligini yana bir bor tushundi meni tanib qolishsachi de hasan mı, dedi tanisinlar xursand bo'lishadi vaqti kelib bizni eng yaxshi biladigan zotning huzurida hisob beramiz kimning dedi allohning tursun endi eslagandek "A, albatta dedi biroz yurdilar tursun yana og'iz juftladi hasan biror kishi gapirmaydimi dedi hech kim gapirmaydi Gapirsa-chi? gapirmaydi dedim-ku. mayli javobini sen berasan dedi bo'pti tursun masjid eshigidan sudralgandek kirdi biror qamoqxona eshigi tursunni bu qadar siqmagandi. bomdod namozi o'qildi mulla minbarga chiqdi tursun ma'ruza eshitishdan zerikib ketdi hurkak nigohi bilan atrofni kuzatdi o'tirishini o'zgartirdi baribir foydasiz vaqt o'tmayotgandi ma'ruza boshlanganiga 15 daqiqa bo'lganda tirsagi bilan hasanni turtdi ketmaymizmi dedi ketamiz qachon dedi bayram namozidan keyin "O'qidik-ku," dedi u bomdod namozi edi unda bayram namozini qachon o'qiymiz dedi ma'ruza tugagach bunchalik ezma odamni ko'rmagandim dedi tursun aytayotganlari chiroyli gaplar ezmalik emas lekin qisqaroq qilishi mumkinemasmi ochiq gapirishni shunaqa xohlardimki hammaning ishi tashvishi bor ham juda zerikdim men dedi hasan javob bermadi aruza tinglandi tursun ham o'g'lining o'jarligini yengolmasligiga ko'zi yetgach tishini tishiga qo'ydi butun kuchini sabr yo'lida sarflashga urindi besh daqiqa o'n daqiqa kutdi birozdan so'ng yana hasan dedi hasan burilib qaradi men chiqaman bu yerdan dedi oz qoldi dedi hasan qayerdan bilasan oz qolganini dedi vaqt yaqinlashdi besh daqiqadan so'ng tugaydi lekin men portlab ketaman dedi de. shu safar chidang chiqishim kerak tahorat olib qaytaman dedi de. kelmasangizchi so'z beraman bo'pti birga o'rinlaridan turishdi jamoadan qaraganlar bo'ldi oldinda hasan bo'lgan holda eshikka tomon yurib tashqariga chiqdilar oh oh hayot bor ekan tashqarida dedi de. tezroq tahoratingizni yangilang ota oyoqlarim uyushib qoldi dedi de. ota shoshlaylik vaqt yaqinlashyapti hasan men uyga ketaman dedi nima uchun namoz tugamadiku hali tugamadi lekin mening sabrim tugadi dedi mening ham sabr qosam to'ldi ota ishoning boshqa majburlamayman lekin shu safar meni xafa qilmang va'da berasanmi ded. ded, hasan dedi va'da beraman dedi hasan bo'pti unday bo'lsa kiraylik dedi tahorat yangilamaysizmi yo'q dedi nega tahoratim bor unda nima uchun chiqdik ketimdan yurishni bas qilasammi yo'qmi chiqqan zahoti juftakni rostlamoqchi edim dedi yana kirdilar voiz minbardan tushayotgandi. tursun sevinib xayriyatdey tugabdi dedi hasan xayr va fazilatga to'la namozdan bu darajada yuz o'girgan haqdan keladigan har narsani inkor etadigan bir otaning farzandi bo'lishning bergan alami ila bayram namozini o'qidi voizning bir alloh do'stining rivoyatidan kelib chiqib aytgan mana bu so'zi shu qadar mos tushardiki otasiga bir valiydan so'rashdi badbaxt va pastkash kim allohga eltuvchi yo'lni bilmagan va bilishga ham ehtiyoj sezmagandir bu jumladagi ma'noni balki voizning o'zi ham hasanchalik tushunmagandi namozdan so'ng imom xutbani o'qish uchun minbarga yo'naldi bu orada bir necha kishi chiqish maqsadida o'rnidan turdi tursun ham qimirladi hasan uni kiyimidan tortib o'tqazdi ketishyapti dedi mayli nihoyat xutba oxiriga yetdi duo qilindi jamoa turdi u ham sakrab turdi hasan undagi ruhsiz hissiz mas'uliyatsiz holga achinib qarardi ne ne umidlarda olib kelgandi qulog'iga bir ikki so'z kirar tavba qilishiga sabab bo'lar deya o'ylagandi biroq tursunning eng qattiq toshlarni ham parchalaydigan qattiq qalbiga haq so'zning kirishi shu qadar qiyin imkonsiz ediki hasan jamoaning ozayganini ko'rgach o'rnidan turdi ko'zi oyoq kiyimini izlayotgan bir odamga tushdi u odam u yoqdan bu yoqqa borar yonidagilarga past ovozda bir nimalar der oyoq kiyimini qo'ygan joyini ko'rsatardi hasan poyafzalni kiyarkan otasining oyoq kiyimi o'z joyida turganini ko'rdi qattiq xafa bo'ldi kayfiyati tushib ketdi chiqqan odamlar o'zi oyoq kiyimini kiyib ketar u odam esa bir u yerni bir bu yerni qidirishda davom etardi ikki uch kishi qolgandi boyagi odamga yaqinlashdi oyoq kiyimingiz yo'qmi amaki almashib qolibdi shekilli balki o'g'irlatgandirsiz yo'g'e o'g'irlangan bo'lishi mumkin emas kimdir adashib kiyib ketgan bo'lsa kerak hozir adashganini bilib ortiga qaytsa kerak yana bir marta eshik tomonga qarab qo'ydi u yerdan kirguvchi yo'q edi oyog'ingizdagi yangimi dam aka ya? sotib olganimga endi bir hafta bo'lgandi afsus yaxshi ish bo'lmabdi dedi u yerda turgan bir juft oyoq kiyimni unga uzatdi mana bularni kiyib oling dedi bular meniki emas sizniki emasligini juda yaxshi bilib turibman biroq bundan boshqa ilojingiz ham yo'q shundan so'ng poyabsalni noiloj kiyib oldi kiyib olganini ko'rgandan keyin hasan o'sha odamga qarab sizga aytadigan gapim bor marhamat eshitaman mening do'konimga borsangiz sizga bir poyabzal beraman kiyib ko'rasiz mabodo sig'masa o'lchab yangisini tikib beraman nima deishga ham hayronman alloh roziligi <maryuptimati> uchun rad etmang ammo rasululloh sallallohu alayhi <maryuptimati> va sallamni yaxshi ko'rsangiz poyabzalni birinchisini kiyganda oyog'iga loppa loyiq keldi hasandan so'radi qancha to'lashim kerak bir tiyin ham olmayman bahosini aytgan. tekinga beryapman u holda ololmayman ola qoling dedi qanday qilib aytdimku shundoq tekinga olavering sen menga sadaqa beryapsanmi dedi aslo bu sadaqa hisoblanmaydi to'g'risi qasam ichishni unchalik yoqtirmayman shuning uchun qasam ichmayapman mendan sovg'a o'rinda qabul qilsangiz bag'oyat xursand etgan bo'lardingiz menga bayram kayfiyatini ulashgan bo'lardingiz ammo o'g'lim biz siz bilan tanish bo'lmasak bugundan boshlab tanishmiz deb hisoblang bundan bu yog'iga ko'p uchrashamiz bo'lmasa mana bu oyoq kiyimlarni nima qilay istasangiz shu yerda qolsin xohlasangiz o'zingizga oling bularni ham shu yerda qolaversin mening ismim hamdiy senikichi o'g'lim hasan amaki katta rahmat hasan bayraming qutlug' bo'lsin rahmat o'zingizga ham bayram muborak bo'lsin hamdiy amaki hasan yangi do'sti bilan xayrlashib do'konini yopdi. uyiga yo'l oldi otasining uyiga kelganiga ancha bo'lgandi uyda turgan yangi va birovning oyoq kiyimini ko'rib hasanning g'azabdan ko'zi yondi kech qolib ketding o'g'lim dedi siz o'zingiz bir vaqt ketib qoldingiz el qatori chiqib ketdim dedi ota o'g'il birga chiqsak undan ham yaxshi bo'lardi birga qaytardik sen bilan birga ketsam men ham endi uyga kirgan bo'lardim dedi adashdingiz unaqa kech qolmasdik gapingga yaxshi tushunmadim dedi oyoq kiyimini o'g'irlatgan bir kishining ishi tufayli ushlanib qoldim jon bolam o'g'irlatgan u bo'lsa senga nima muammosini o'zi hal qilsin dedi agar bu oyoq kiyimni otam o'g'irlagan bo'lsachi tursunning rangi o'zgarmadi ham bitta poyabzal bilan osmon uzilib yerga tushmaydi dedi shuning uchun men ham unga bitta poyabzal sovg'a qildim bitta oyoq kiyim bersam hech nima qilmaydi ahmoqning ishini qilibsan senga odam bo'lmaysan degandama dedi bu boshqa masala ahmoqning ishini qilmaganimga aminman to'g'ri yo'l tutganimdan qalbim orom topdi men sizga qanchadan beri oyoq kiyim tikish haqida gapiryapman ota nima uchun yana gunoh ish qilishdan to'xtamaysiz nega halollikni emas harom yo'lni afzal bilasiz bo'ldi qil hasan odam oz az ozdan yeb ichgani bajargan ishidan huzur qilishi kerak dedi hasan otasining bu darajada jirkanch qarashlariga lom mim deya olmadi shunday ulug' kunni ham rasvo qilgan insonni ota deb bag'riga bosgisi kelmadi bayram mehmondorchiligi uchun otasini qaynotasinikiga olib borish fikridan qaytdi faqat laylo va o'g'lini olib ketdi qaynotasinikiga borib o'tirganiga bir soat bo'lgach eshik taqillab tursun kirib keldi sen olib ketmasang ham o'zim so'rab topib keldim o'g'lim dedi hasan indamay qoldi solihbey nega otangni ham olib kelmading hasan deb so'radi hasan nima deb javob berishni bilmay yerga qarab qoldi yuzi uyalganidan qipqizil tusga kirdi Vaqt tanovul qilib bo'lingach qahva tortildi qahva ichish davomida tursun bir ikki gap bilan hasanni uyaltirdi lutfulloh zerikib u yoqdan bu yoqqa yurar goh solih beyga, goh otasiga erkalik qilardi shu payt o'g'li hamma yoqni yoyib tashladi shunda qo'liga tushgan kitobning sahifalarini ochib tashlayotganida ichidan bir ikkita qog'oz chiqdi hasan o'g'lim bo'ldi odobsizlik qilma deb lutfullohning qo'lidan kitobni olib qog'ozlarni tartibga sola boshladi shu payt nigohi o'sha qog'ozlardan biriga tushgach qo'llari titrab rangi bir holatga kirib nafas olishga qiynalib kuchli hayajondan bir ahvolda bo'lib qoldi bu qog'oz titragan qo'lda bitilgan ikki uch betlik eski bir qog'ozligi ko'rinib turardi hasanning ko'ziga yosh quyilib keldi bundan bir necha yil oldin ro'y bergan dahshatli kecha yodiga tushdi o'limning yoqasigacha yetganidan xabari bo'lmagan insonlarni ko'rdi otasi tomonidan o'lim tahdidi bilan o'g'irlik qilishga majbur etilgan gunohsiz va baxtsiz bir bola ko'z oldida gaftalandi o'sha şey kecha bir qoshiq qonlari kechilgan kishilarning solihbey va oilasi ekanligi ayon bo'ldi hasan qo'yaver bola o'ynayversin dedi solihbey shunday der ekan hasandagi o'zgarishni sezib qoldi senga nima bo'ldi o'g'lim hasan unga shosha pisha qog'ozni ko'rsatdi biror so'z deishga tili bormadi ha bu qog'ozni aytayapsanmi? menga qara u bilan bog'liq bir hikoya bor hasan hasanga o'tirishini aytib gapida davom etdi chamasi bunga 20 yil bo'libdi bir kuni ertalab har doimgidek turib namozimizni o'qib oldik keyin ayolim yotoqxonani to'g'rilash uchun chiqib ketdi anchagacha kelavermagani uchun xavotir olib uni chaqirdim birozdan keyin oshxonaga kirib keldi rangi bir holatda edi nima qildi halima deb so'radim hech nima demasdan qo'limga mana shu qog'ozni tutqazdi ilk so'zlariga ko'zim tushishi bilan uni turib o'qiy olmasligimni tushundim va o'tirib olgach o'qishni boshladim javob o'rniga mana shu qog'ozni menga uzatdi ilk so'zlaridanoq tik turib o'qiy olmasligimni angladim va o'tirib o'qidim hurmatli xonim iflos ro'molchalarning o'rni tortmalar emas bir o'g'ri sifatida men ham xafa bo'ldim allohga topshirdik iflos va tartibsiz xotin izoh hayotingiz sira qimirlamasdan uxlashingizga bag'ishlangan ekan yoqsa uni o'qigan paytimda mening ham rangim bo'zarib ketdi yuragimning urayotganini quloqlarim bilan eshitayotgandek edim demak dedim ayolim qo'shimcha qildi demak uyga o'g'ri kiribdi shundan so'ng birgalikda bordik tortmadagi vaziyatni yana bir marta ko'zdan kechirdik javohirlarning Arjonning o'z joyida turganini ro'molchaning buning ustiga qo'yilganini bu yozuv nima uchun yozilganini sira tushunmadik uyda ayrim narsalarning kamayganini ehtiyoj sezganimizda izlagan paytimiz topa olmaganimizda bilib o'sha tundagi g'alati o'g'ri bilan birga ketganligini taxmin qilar edik solihbey bu voqealarni tushuntirayotganda peshonasidan sovuq ter chiqib yerning tagiga kirib ketishiga rozi bo'lib turgan hasan ora sira qiziqarli bir ertak tinglayotgandek zavqlanayotgan tursunga qarar tusini o'zgartirmay turishiga hayron qolardi solihbek tushuntirayotganda asosan tursunga qaragan holda o'sha kunlarni hikoya qilmaganda allaqachon hasanning holidan nimalarnidir anglar nimalarnidir sezardi o'sha kuni oqshomga qadar bu masalani rosa o'yladim lekin yechimini topa olmadim demak biz uxlayotganda boshimizda aylanib yurgan hurmatli o'g'ri uxlab yotganimiz uchun bir qoshiq qonimizdan kechgan ekanda xo'sh unda qaysi haq qaysi salohiyat qaysi vijdon uni mening uyimga taklifsiz kirgiza olibdi ajabo bu nozik o'g'ri ayni harakat o'ziga qilinishini qanday qarshilardi avval pichoqni o'zingga ur og'rimasa birovga ur degan hikmatni hech eshitmaganmikin o'tmishni o'yladim turkning sharafli o'tmishini turkni turk qilgan fazilatlari uni jahonning fozili qilgan axloq va fazilat timsoli holiga keltirgan turklik shaxsiyatini esladim bu ming yillik moziyda o'g'irlikning hidi ham yo'q edi qahramonlik fidokorlik yigitlik va mardlik bor edi boshqa birovning molini ham o'z moli kabi qo'riqlaganlar hatto bu yo'lda jonlarini fido qilganlar haqida unutilmas dostonlar mavjud edi boshqaning moli joni va nomusiga tikilgan bir turk ko'zini tarix hech ko'rgan emas millatimiz o'z dushmanining haqiga ham samimiy munosabatda bo'lishi bilan tanilgan bir millat edi o'zgalarning toptalgan nomusini himoya qila bilishi hatto dushmanning ham haqini olishda yordamchi bo'lish yo'lida ko'rsatgan qahramonona harakatlar asl munosabatlar bilan to'la edi tarix shundan kelib chiqib mulohaza yuritganimda bir turkning o'g'ri bo'lishiga yoki bir o'g'rining turk bo'lishidek imkonsiz jirkanch bir holatni ko'rmadim itlarga ham shafqat va marhamatli munosabatda bo'lishi bilan nom qozongan hayvonlar qaroviga maxsus e'tibor bergan bir millatning farzandi qanday qilib o'g'rilik qilishi mumkin turk millatining farzandi yillar davomida peshona teri bilan topganini musulmon birodarlarining foydalanishi uchun alloh yo'lida harijlagan masjidlar qurdirgan ko'priklar yasatgan quduqlar qazdirgan karvonsaroylar bino qildirgandir qurdirgan karvon saroylarida 100 yillardan so'ng ulovi bilan qo'nadigan bir yo'lovchining ulovi rohatini o'ylab borlig'idan marhamat yog'ilgan bir millatning farzandi o'g'irlik qilarmidi yevropani tiz cho'ktirgan qonuniy sulton sulaymon bir safarida otini dushman ekiniga qo'yorib o'tlatgani uchun o'z askarini darhol qatl ettirgandi boshqa safar esa to'xtagan bog'lardan uzilgan uzumning bahosini ortig'i bilan to'laganligi dunyoga yoyilgandi bu o'g'rining shunday ulug' nom bilan dunyoga tanilgan buyuk sarkardaning nevarasi bo'lishga haqqi bormi ming marta yo'q aziz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni musulmonlarning eng manzuri kim degan savolga quyidagicha javob bergandilar bular shunday insonlarki tili bilan ham dili bilan ham o'zgaga yomonlik qilmaydiganlardir bir joyda nafaqat musulmonlarga balki musulmon bo'lmagan kimsalarga ham zararlari tegmasligi ularni xafa qilmasliklarini ham aytgan edilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mo'min kishi shunday kishiki u o'zining xushmuomalaligi bilan ajralib turadi muomalasi chiroyli bo'lmagan kishilardan yaxshilik kutib bo'lmaydi dedilar inson o'ziga ravo ko'rgan narsasini o'zgaga ham ravo ko'rmaguncha iymoni to'liq bo'lmaydi deganlar zero bu o'g'ri rasululloh sollallohu alayhi vasallam nazarda tutgan musulmonlik shartlarining bittasiga rioya etmagandi xu'sh u haqda nima deyish mumkin namozlardan keyin o'qiydigan duolardan birining ma'nosini esladim ey robbimiz bizni va bizdan avval iymon bilan o'tganlarni afu et iymon keltirgan kishilar uchun qalbimizda biror gina va yomon tuyg'u qoldirma ey allohim sen hech shubha yo'qki eng kechiruvchi va eng marhamatlisan musulmon kishi din birodariga yomonlikni ravo ko'rmaydi hatto bu olamdan ko'z yumganlarning gunohlari afu etilishini so'rab allohga iltijo qiladi tirik mo'minlar haqqiga doim duoda bo'ladi ularga yaxshilikni ulashadi o'sha damda o'g'riga nisbatan chiqariladigan hukmni allohga havola qilish uning ixtiyoriga topshirishdan boshqa chora yo'q edi islom tarixida yozilgan manbalarni o'qib chiqdim buyuk parvardigorning bandalarining yashash tarzi insonlar bilan muomalalari haqida o'yladim ularda bunday jirkanch illatdan nishon ham yo'q edi o'zganing mulkiga ko'z olaytirish u yoqda tursin aksincha o'zlariga tegishli boylikni birodarlarga ham ulashmaguncha ko'ngillari xotirjam bo'lmasdi yana eng asl eng yaxshilarini ularga ilinishardi chunki parvardigorimiz buyurgan ekan yaxshi ko'rgan mollaringizni alloh yo'lida sarflamaguncha haqiqiy xayr sohibi bo'lolmaysiz xayr sifatida nimani bersangiz bundan alloh doim xabardor bo'lishiga shubha yo'q qilingan bir yaxshilik o'rniga 10 barobar yaxshilik qaytib kelishi va'da qilingan parvardigorning vadasiga shubha qilmagan insonlardan faqat ezgulik taraladi ularning qo'lidan o'g'irlik kelmaydi chanqagan itga suv bergan fohishaning gunohlari kechirilgani va jannati bo'lgani bir mushukni bog'lab qo'yib suv bermagan natijada uning o'limiga sababchi bo'lgan bir ayolning esa jahannamga kirishi hayvonlarga qilingan yaxshilik yoki yomonlik tufayli ham insonning jannati yoki do'zaxiy bo'lishini bilgan payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning ummati qay yuz bilan o'g'irlik sodir etadi insonlar boshiga kulfat yog'dirishga qanday haddi sig'adi Solihbek gapini yakunlagan vaqtda hasanni boshdan oyog'igacha ter bosgan libosi go'yo suv tekkandek xol bo'lib ketgandi tursun esa xotirjam o'tirgancha tamakisini chekar quvonchdan yeru ko'kka sig'may ketayotgandi faqat yigirma yildan buyon hamon izohini topa olmagan narsamiz bizga tegishli bo'lmagan ro'molchaning javohirlar ustiga qo'yilganligi ana shu qog'ozni ham o'sha ro'molchaning ustidan topgandik o'sha odam o'g'ri bo'lsa nega javohirlarni olmadi nimaga ularning ustini ro'molchasi bilan yopdi nechun bu yozuvni yozdi tursun gapga aralashdi o'sha odamning o'g'ri ekanligi to'g'ri lekin o'g'rining soni bir emas ikkita bo'lishi kerak demak ikkinchisi o'g'riga sherik bo'lishga rozilik bildirmagan xullas falokat boshingizdan oson arigan ekan dedi ha to'g'ri oson qutildik. keling u holda qahva ichsak yaxshi bo'lardi dedi hasan choydan ich o'g'lim hasan yana bir yomonlik sodir bo'lmasligi uchun uyga tezroq ketish haqida o'ylardi tursun esa hali ketishga vaqt ertaligini yana o'tirmoqchiligini aytdi solihbek bunday vaziyatda nima deyishni ham bilmay turib qoldi tursun o'g'lining ketish kerakligi borasidagi urinishlarini besamar qoldirdi mehmondorchilik chiroyli o'tayotgani qaynotasidan juda ham mamnun ekanligini ta'kidlab hech ham o'rindan qo'zg'alishni istamayotgandi mulla aka o'sha payt ham uyingiz shu yermidi dedi yo'q u payt ijarada edik shundan keyin topgan tutganimizni bu uyga sarfladik yaxshi qilibsiz boshqa farzandingiz yo'q shundaymi dedi ha birgina keliningiz bor juda yaxshi dedi bu orada solihbey tashqariga chiqdi hasan ota bo'ldi ketdi endi uyat bo'ladi dedi bor ishingni qil Nima suyat? bu yer o'g'limning uyi emasmi ko'nglim qancha istasa o'shancha o'tiraman dedi iltimos qilaman ota gapni cho'zma sen xohlagan payting ketishing mumkin men bu kecha shu yerda yotaman lekin bu bo'lmaydi nimasi bo'lmas ekan bo'lganda qandoq sizni bu yerda qoldirmayman dunyo chappa rosta bo'lsa ham qoldirmayman azizim senga nima bo'lyapti men qudamning uyida qololmaymanmi qololmaysiz senga nima bo'lyapti o'zi dedi nimaga hech narsa bo'lmas ekan xudo biladi qanaqa yomonliklarni o'ylayapsiz hech qanday yomonlikni o'ylamayapman man o'ylashim mumkin kimga qanday yomonlikni ravo ko'rgandimki dedi ota hata, eski xotiralarni eslashga hojat yo'q hozir eng yangisi topgan shu qog'ozimiz qarasam yuzingiz sira qizargani yo'q nimaga qizarish kerak bir qoshiq qonlardan kechish ham gunoh hisoblanadimi qo'llarimni hatto oyoqlarimni o'psalar ham qarzlarini tololmaydilar shu payt suyaklari chiriganiga yigirma yil bo'lardi bolalari yetim qolardi bularning evaziga yaxshilikni biladigan xilidan bo'lishsa hech bo'lmasa quruq bir rahmatlarini qizg'anisharmidi dedi va qara o'sha tundagi odobsizliging sababini endi so'rayman demak o'sha kecha qo'limni quruq qaytargan sen ekansan da qilgan ahmoqliging kammi deyman dedi ota biroz bo'lsada insofliroq bo'lolmaysizmi sening otangdan ham insofli bo'lgan kim bor deysan dedi afsus juda afsus quloq sol senga yangi bir taklif bor menga 3000 lira topib berishga so'z bersang u yerda qolmayman nima qilasiz 3000 lirani keyin aytaman topa olmayman qo'lingga bir qulay payt tushdi qadrla bu vaqtni qanaqa vaqt bu keyin aytaman dedim-ku. Topa olmayman, bir tiyin ham topa olmayman. mayli 2500 bo'lsin topa olmasligimni aytdim boy qilaman seni bir kunda badavlat bo'lamiz uncha tushuna olmadim qimorga borasizmi tushunmaydigan odam bilasanki sir har joyda ham aytilavermaydi shu qaynotang o'lsa hamma narsa senga qoladi birgina qizi bor ekan dedi hasan quloqlarigacha qizarib ketdi hech achinish hissi yo'qmi sizda ota biror insoniy tuyg'u yo'qmi sizda 2500 lira berib bir insonni o'ldirtirmoqchimisiz undan so'ng merosini olgan o'g'il ham bir falokatning qurboni bo'ladi natijada bizning padar padarbuzrukvorimiz butun mulkning sohibi bo'ladi kunlini ko'kka sovuradi biroz bo'lsa-da uyalsangiz nima bo'ladi xo'sh o'lim allohning amri emasmi bu odam dunyoga ustun bo'lib qoladimi dedi tushunishimcha allohning amriga juda havasmandsiz odam o'ldirish allohning amrimi dedi hasan hasan bu odam dunyoga ustun bo'lib qolarmidi dedi solihbeyning eshikka yaqinlashganini bildirgan oyoq tovushlari gaplarni bo'ldi uzr so'rayman sizni yolg'iz qoldirdim zarari yo'q ota o'g'il gaplashdik 15 daqiqadan so'ng hasan 4 to'rtinchi marta ketish taklifini qilganda tursun unga ruxsat berdi bo'pti hasan sizlar boraveringlar men bu kecha solihbeyning mehmoniman juda mamnun bo'ldim solihbeydan dedi solihbey tomdan tarasha tushgandek aytilgan taklifga nima deya olardi albatta albatta u yer sizning ham uyingizdir dedi hasan e'tiroz bildirdi bo'lmaydi ota birga ketamiz otang qolsin o'g'lim nima zarari bor dedi siz qistamang otam ketadi dedi nima uchun o'zida ishim bor shundan so'ng tursunning qo'lidan ushladi ketdik ota Solihbek juda zavqli bir holatni kuzatayotgandi hasan otasining qo'lidan tortib turg'izishga harakat qilar tursun esa qaysar echkidek oyoq tirab yerga mixlangandek yopishib olib turishni xohlamasdi nihoyat bahs hasanning muvaffaqiyati bilan tugadi tursun uy egasining qistovi ila qilingan bir taklifni bajara olmagandek keyingi safar qolamiz inshaalloh aybga buyurmang deya oyoq kiyimini kiydi mehmonlar ketishdi solihbey ayoliga fikrini aytdi halima hasan bilan otasini sira bir biriga o'xshata olmadim biri gul biri tikan biri gul biri tikan hasan otasini bazur uyiga olib keldi o'zidan katta odamga kim nima deya oladi laylo xonim yo'q paytida hasan shunday dedi eng qiyin shartlar bilan farzandlik burchimni bajarishga harakat qilayotganimni ko'rib turibsiz biroq mening sharofatim bilan o'yin ko'rsatishga haqingiz yo'q o'sha kungi razolatingiz tarbiya darajamizni juda ham ochiq ko'rsatdi bundan so'ng mening ruxsatimsiz u yerga bormaysiz yo'qsa vaziyat yomon bo'ladi balki o'zimni boshqara olmasman dedi hasan tursun bu gaplarga qarshi ovoz chiqarmadi kim biladi nimani o'ylayotgandi otasi kelgandan buyon hasanning tili qisildi bir kuni laylo hasan goh goh nimadir uyda yo'qoladimi izlaganimda topa olmayman deganidan yerning tagiga kirib ketgudek uyalgandi ammo har ikkovi ham hech kimga hech narsa deya olmadi hasan layloning bu gapini eshitib nima qilishni bilmay shoshib qoldi yamoq joylar birdan so'kilib ketar bir teshik ekan, boshqa bir nechasi birdan ochilib qolar edi Qoshki otasi gapga tushunsa unga holatni aitsa, insofga kelsa yomon o'ylar hasanni shu darajada o'rab oldiki endi u boshini sira ko'tarib yura olmaydigan bo'ldi o'ychan kelish o'ychan ketish kulmaslik va kula olmaslik uning odatlariga aylana boshladi hech kimga dardini olmas. otamning o'g'riligi meni shu ko'yga soldi deya olmasdi kalavaning uchini yo'qotib qo'ygandi teginsa portlaydigan holda edi dunyoning shu qadar tor shu qadar g'amgilligini so'nggi bir necha oygacha bilmagan edi yuksak va bepoyon osmonlar go'yo boshiga tegib og'irligini tashlayotgandek edi ko'zlari doimo ho'rg'in yuzi doimo xavotirga soluvchi o'ychan og'ziga talqin solib olgandek jim edi u ko'pincha aytilgan gaplarni tushunmas ularni ikki hatto uch marta takrorlash kerak bo'lardi usta komil uning ahvolidan xavotirlanayotgan edi oruf xo'ja vaziyatni nadomat bilan kuzatardi bir necha marta u bilan gaplashishni xohladi lekin hasan gapirmaslikni ma'qul ko'rib keyin gaplashaylik deya masalaga chek qo'ydi do'konda kayfiyatsiz uyda qovog'i soliq qahraxonalarda o'ychan bir necha haftadan beri laylo va Solihbek, usta komil va orif xo'ja bezovta edi irodasizlik qilib qo'ysa-chi degan fikr usta komil va orif xo'jani hasan o'tirgan qahraxonalarni uzoqdan kuzatishga majbur qilgandi u uyiga ketgandan so'ng o'zlari ham uylariga qaytishni odat qilishgandi bu holatdan ta'sirlanmagan hamon o'zining eski qo'shig'ini kuylayotgan o'ziga tanish havodan nafas olayotgan birgina kishi tursun vaziyatni biroz yaqindan nazorat qilish uchun usta komilning ayoli layloning oldigacha kelgan xavotirlarini aytgandi laylo esa otasidan boshqa biror sababni bilmayman unga biror narsa demaydi u ham ahvolimni tushunadigandek emas degandi ota bolaning jiddiy bahslaridan layloning xabari yo'q edi hasan bir dushanba oqshomi qayerga borishini bilmay bir qahaxonaga kirib soatlab xayolot olamiga sho'ng'ib ketgandi qahoxonada mijoz qolmagach turdi vazmin o'ychan holda uyiga yo'naldi bir ko'chaning burchagidan endi burilaman deganda tormoz bosgan bir taksiga to'qnash keldi taksining tagiga tushib ezilib ketishiga oz qoldi boshini ham ko'tarmadi hech narsa ko'rmagandek yonidan o'tib ketdi faqat haydovchi boshini chiqargancha haqorat qilib qoldi hasan quloqlariga chalingan haqoratdan orqasiga qaradi ey ahmoq senmiding hasan majaqlansang odam bo'larding shuningdek sen ekaningni bilganimda dedi nima qilarding dedi hasan to'xtatmasdim mashinani bir o'g'ri nasli kamayardi dedi hasan diqqat bilan qaragach haydovchini tanidi o'rta maktabdagi sinfdosh o'rtog'i xoqon o'g'ri nasli so'zini eshitgandan so'ng qoni qaynab ketdi tentak bo'lib qolmadimmi deya o'ylab ko'rdi hali aqli joyida edi butun tushkunligini yengib irodasini yig'ib oldi xoqon ketaver yo'lingga kechirdim seni dedi ahmoqona qahqaha qaha o'qdek ovoz hasanning qulog'ini qomatga keltirdi o'g'ri nasllari qachondan beri kechirishni boshlabdilar dedi hasan bundan keyin o'zini tuta olmasligini tushundi pastga tusha olasanmi zero sen bilan eski hisob kitobimiz bor dedi jonim bilan dedi xoqon yarim mast holda bo'lgan xoqon bu taklifga albatta befarq bo'la bo'lolmas undan yuz o'girib keta olmasdi shu zahoti mashinani to'xtatib tushdi janjalning boshlanishi uchun uzundan uzoq aytishuvga hojat yo'q edi barcha narsa tayyor holda edi shu sababdan ikki raqib bir birining ustiga otildi shapaloq musht tepki haqorat janjal boshlandi hasan bir necha yildan buyon yig'ib yurgan alamini olish uchun urar xoqon esa uni maydonga taklif qilishga jur'at etgan o'rta maktabdagi zaif hasanning popugini pasaytirib qo'yish uchun butun kuchini sarflardi hasan hech qachon bunchalik kuchliligini olmagandi. balki aqlidan ozadigan darajada jahl otiga minish uni shu holga keltirgandi besh daqiqadan so'ng g'olib kelishiga ishonch orta boshladi yuzi ko'zi qon ichida qolgan xoqon endi ura olmas o'zini himoya qilish yo'llarini izlardi holbuki hasanda hali ham kuch bor edi o'rta maktabdan beri yuragini yondirgan qasos o'tining alami bilan urar tinmay urardi shunday payt keldiki xoqon o'zini himoya qilishga ham darmoni qolmadi yaxshigina do'pposlanganiga ishongan hasan uni mashina tomon sudradi yoqasi hamon qo'lida edi shuni yaxshi bilki xoqon men o'g'rining bolasi bo'lsamda o'g'ri emasman boyning o'g'li bo'lmasam ham bu ayb sanalmaydi hozircha xayrlashamiz shikoyat qilmoqchi bo'lsang do'konimni bilasan yana mushtlashishni istab qolsang men tayyorman dedi hasan ketdi necha yillardan beri qalbining tub tubida yashiringan eslaganda yangilangan orzusi kutilmagan bir paytda haqiqatga aylandi u zafarning bergan sarxushligi ichida yuraverardi yuraverardi uyning eshigidan kirarkan to'xtadi pushaymon bo'lgandi nafsining xohishidan boshqa bir narsaga xizmat qilmagandi lekin tan olish kerakki xoqon bilan urushayotgan pallada ularni o'ylashning iloji yo'q edi o'sha paytdagi hasandan faqat shu kutilardi men qilmasligim kerak edi ammo u ham munosib jazo jazosini oldi dedi va ichkariga kirdi xoqon mashinaga mindi va tezda haydab ketdi xoqon kaltak maslik va xirs parishon qilgan kayfiyatda mashina haydarkan ikkinchi bor falokat qurboni bilan to'qnashdi lekin bu safar vaqtida to'xtashning ilojini topa olmadi yo'lovchi mashina urilishi zarbidan yerga yiqilib bir lahzada hushidan ketdi xoqon bir zumda o'ziga keldi taksini orqaga oldi darhol ko'zdan g'oyib bo'ldi yo'lovchi hamon u yerda yotardi hali o'lmagandi bir necha daqiqadan so'ng yo'ldan o'tib ketayotgan bir kishi yerda yotgan odamni ko'rdi u mast edi turg'izishga uringanida qo'llarining ho'l bo'lganini sezdi qarasa qon ekan yotgan odam ingrardi kelgan kishining yordami bilan zo'rg'a oyoqqa turdi bir necha joydan jarohatlangandi yordam qilinsa yura olardi zo'rg'a ingragancha uyi tomon sudrala boshladi hasan tun yarimda taqillagan eshikni ochdi ro'parasida otasini ko'rdi bir odamga suyanib turardi aftoda bir holda boyagi kishi ikki og'iz gap bilan holatni tushuntirgach ketdi tursun o'zini allaqanday bir mashina urganini bilardi mashinaning rangi shakli haydovchisi haqida hech qanday ma'lumot yo'q hasanning miyasidan xoqon o'tdi ajabo udir yoki u emasdir kasalxonaga borish taklifini tursun rad etdi majburan uyda davolashga to'g'ri keldi jarohat uchun zaruriy dorilarni va ma'lumotnomani navbatchi dorixonadan olib keldi bitta bittadan yaralar bog'landi tursun kasallik to'shagiga mixlandi uxlashdan oldin urib ketgan haydovchini haqoratladi ingrar ingragan sari so'kinardi soatlab davom etgan ingrash va so'kinish tongga yaqin to'xtadi tursun uxlab qoldi hasan ertasi kuni o'zini mirshab mahkamasiga chaqiradigan bir xodimni kutdi biroq hech kim kelmadi ikkinchi uchinchi va bir necha kun o'tdi qidiruvchi so'rovchi yo'q edi tursun uyda yotardi hasan kechalari uning yaralarini bog'lar davolash uchun harakat qilar edi o'n besh kunga yaqin yotgan va biror joyga chiqmagan tursun bir kecha hasanga o'zini yurgizishini taklif qildi hasan ahvolining yaxshi emasligini eslatsa ham bo'lmadi birgalikda chiqdilar tungi soat o'n yarimda ko'chaga qadam qo'yishdi biroz aylandilar tursun charchadi hasan uni ko'tarib oldi ozroq yurdi hasan labbay ota shu tomonga yur hasan otasi ishora qilgan devorga yaqinlashdi bir simyog'ochga osilib yuqoriga chiqqan tursun devorning ustiga shapkasini joylashtirib qo'ydi sen yur shapka u yerda qoladiku qani hasan meni ko'tar hasan yurdi yigirma besh o'ttiz qadam qo'ydi hasan meni yerga tushir düşür. hasan tushirdi sen bir chetda tura tur nima bo'ladi dedi hasan u yog'iga aralashma hasan xavotir bilan orqaga chekindi tursun birdan burchakka yurdi devorning tagidan sudrala sudrala oldinga bordi nihoyat simyog'ochning yoniga yetdi va atrofga bir ko'z yugurtirdi shundan so'ng simyog'ochga tirmashdi Jozildi. shapkasini oldi lekin shu payt muvazanatini yo'qotdi va yerga chalpakdek yopishib qoldi hasan yugurib bordi tursun ayanchli ahvolda edi nafasi bo'g'ilayotgandek edi ota ota tursun ko'zlarini ochdi kulimsiragandek bo'ldi uddaladim ko'rding a dedi shundan so'ng boshi bir tomonga shilq etib tushdi ikki marta nafas oldi uchinchi va chuqur bir nafas uning hayotiga nuqta qo'ydi bir lahzadan so'ng ko'chada faqatgina hasan bor edi yonidagi esa jasaddan boshqa narsa emasdi hasan shosha pisha tursunning qulog'iga egildi alloh alloh deya baqirdi yana yana baqirdi sado yo'q edi tursunning qalbi ham qulog'i ham umr bo'yi bu so'zni qabul qilmadi o'lgandan so'ng qulog'iga baqirishning foydasi yo'q edi bir zum nima qilishni bilmadi hasan bir necha marta jasadni turtdi javob yo'q edi tomirini ushlab ko'rdi urmayotgandi biroz shu holda qoldi nima qilish kerakligiga aqli yetmadi oniy bir qaror bilan jasadga yaqinlashdi yelkasida ko'tarib ketishni o'yladi biroq uddalay olmadi yana urindi zo'rg'a turg'izib yelkasiga oldi juda og'ir edi go'yo biroz oldin ko'tarib yurgan otasi emasdi u uyning eshigini qoqarkan o'tib ketgan bir taksi hushini o'ziga keltirdi nimaga biror taksi to'xtatmaganligini o'ylab afsuslandi laylo bir qarashda yoq ichkariga kirgan hasanning yelkasida osilib turgan otasining o'lganligini sezdi sog' odam bunday keltirilmasdi hasan otasining ortidan uzoq yig'ladi lekin bu yig'lash otadan ayrilish yig'isi emasdi otasining o'limiga yig'lamayotgandi faqat otasi tavba qilmasdan ketdi ilohiy yozuvlar uni so'nggi nafasigacha kasbiga sodiq qolgan bir o'g'ri sifatida namoyon qilgandi farzandi yoqtirmagan odamni kim yoqtiradi shuncha yildan buyon birorta ham yaxshiligi ma'lum bo'lmagan bir odam sifatida daftari yopilgani uchun yig'layotgandi hasan orif xo'ja bilan qabristondan qaytayotganda hasan xo'jam otam gunohi ko'p bir odam edi shaxsan men biror yaxshilik qilganini bilmayman ajabo kechirilish imkoni bormikan deya so'radi hasan do'konga boraylik dedi do'konga borib o'tirdilar o'g'lim deya so'z boshladi orif xo'ja alloh taoloning aufi marhamati juda keng uni inson aqli bilan o'lchashning imkoni yo'q uning rahmati har narsani qoplagan chek chegarasi yo'q shuni ishonch bilan ayta olamanki hazrati odam atodan eng so'nggi o'lgan kishiga borguncha butun insonlarning qiladigan gunohlarining hammasi allohning rahmat va mag'firati qarshisida ummondan bir tomchini ham tashkil etmaydi faqat rahmatga talabgor bo'lish allohga yaqinlashish gunohlarni kechirish uchun yolvorish lozim agar otang iymoni bilan ketgan bo'lsa natijasi allohga bog'liq istasa kechiradi istasa azob beradi biroq iymoni yo'q bo'lsa u holda ahvoli yomon shunday bo'lsa orqasidan qiladigan duolaring ham foyda bermaydi lekin iymoni bilan ketgan kimsaga farzand duosi katta foyda beradi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday buyuradilar inson o'lganida amali kesiladi daftarining ostiga chiziladi faqat 3 narsa orqali davomli tarzda savob keladi masjid ko'prik chashma kabi haq rizoligi uchun qurdirgan narsalar insonlar foydalana oladigan ilmlari orqasidan duo qila oladigan solih farzandi mana shular sababli inson o'limidan keyin unga savob yetadi vafot etganida savobi oz bo'lgan kishining shular tufayli savobi ko'payishi va huzuri ilohiyda o'zini qutqarishi mumkin dunyoda yovuzlik va fasod urug'ini ekkanlarning ahvoli yomon ular qoldirgan fasod yo'lidan yurilgani sari ahvollari battar yomonlasha boshlaydi hasan o'yladi qayta qayta o'yladi tursunning yaxshiligi haqida birorta misol topish uchun miyasini behuda charchatdi oxiri taslim bo'ldi ichidan bir oh chiqdi ko'zlari yoshlandi yig'ladi biror yaxshilik qoldirmay ketgan bir otaning farzandi bo'lish alamini his qilib yig'ladi bu orada shu gapni pischirladi ota bechora ota bizni kuydirdingiz o'zingiz ham kuydingiz dedi qabr yo jannat bog'chalaridan bir bog'cha yo jahannam chuqurlaridan bir chuqurdir hadisini alloh biladi necha marta o'qigan o'g'lini otasi hikoyalar bilan mashg'ul bo'lgani uchun qoyigan bunday so'zlarga quloq solgani uchun uni so'filikda ayblagandi holbuki bu hadisning to'g'riligi uchun bugun guvoh qidirilsa tursun birinchi qatordan joy olardi ammo endi g'isht qolipdan ko'chgan ruh tanani tark etgandi oradan uch oy vaqt o'tdi bu orada hasanning ahvoli yana yaxshilandi yana avvalgidek xushchaqchaq xushmuomala holiga qaytdi atrofdagilarga bo'lgan halol va samimiy munosabati orqali yana hurmat orttira boshladi endi peshonasida uni ayblaydigan azob beradigan ota yo'q edi bir kuni tushdan so'ng do'konga borayotgandi soat minorasidan ulug' masjid tomon tezlik bilan kelayotgan bir faytun zarbidan bazur qutulgan qariyani ko'rdi hasan qariyaga qaradi lutfulloh amaki faytunni haydayotgan o'n yetti o'n sakkiz yoshlardagi o'spirin og'zidagi tamakisini tashladi so'ng qariyani qattiq haqorat qildi nafsini qondira olmadi shekilli ikkinchi marta baqirdi bu so'kinishlarga lutfulloh amakining marhuma ayoli qo'shildi bu haqoratlar hasanning qonini qaynatdi miyasiga urdi aqlini ostin ustun qildi ko'zlari qonga to'ldi mas'uliyatsiz bir o'spirinning zaif bir qariya va uning marhuma ayolini nohaq haqorat qilishi uni ortga qaytardi faytunning ortidan o'qdek otildi faytun faytun dedi o'spirin otlarini to'xtatdi hasan bir hamlada faytunga chiqib oldi qayoqqa boramiz oha dedi haydayver hali tushuntiraman otlar yana yugura boshladi usmon ko'chasi bo'ylab shaharning tashqarisiga bor tezligi bilan ketayotgandi nihoyat shahardan chiqdilar hasan gapirdi chapga bur chapga burildilar ikki daqiqadan so'ng xo'jalik mozorining oldida edilar to'xta shu yerda otlar to'xtadi hasan tushdi qani sakra pastga o'spirin nima qilishni bilolmay pastga tushdi yaqin atrofda faytunga ortiladigan biror narsa yo'q hasan unga bir qabrni ko'rsatdi mana shu yerda kim dedi Biroz oldin sen haqorat qilgan qariyaning ayoli shu yerda bo'lsa nima qilay dedi bozor o'rtasida baqirib baqirib nimani aytgan bo'lsang o'shani qil dedi hasanning ko'zlaridan pishqirgan olov o'spirinni titratdi sizga nima aloqasi bor dedi qariya mening otam bo'lsa chi dedi shundan so'ng uning qo'lidan ushlab qabr tomon sudradi qani biroz oldingi xohishingni haqiqatga aylantir dedi o'spirin ikkinchi marta titradi hazillashmang men bilan og'a dedi ya'ni jiddiy bo'lishni xohlayapsan shundaymi dedi ha dedi o'spirin bo'pti modomiki jiddiylikni xohlayotgan ekansan bu masala oson so'zlarini tugatishi bilan o'spirinning boshiga ketma ket ikki musht tushdi ko'zlaridan o't chaqnab ketdi gavdasi silkindi yana shu shaklda ikki musht yog'ildi keyin nima bo'layotganini tushunmasdan o'zini yirtayotgan holda ko'rgan o'spirin yolvorishni boshladi urmang og'a tavba qildim boshqa so'kmayman dedi tushirgan to'rt mushti bilan murodining hosil bo'lganini ko'rgan hasan oyoqlarining ostida yotgan o'spiringa buyurdi to'r o'rningdan o'spirin turdi xohlaysanmi yana bir marta kuch sinashamiz dedi kechiring og'a bu oxirgisi bo'ladi alloh haqi oxirgisi bo'ladi dedi mayli unday bo'lsa sen haqorat qilgan ayolga bir duoi fotiha o'qi men duoi fotiha o'qishni bilmayman dedi shuncha haqorat o'rniga bir fotiha o'qishni o'rgansang nimani yo'qotarding uyalmaysanmi terakdek bo'yingdan kim o'rgatsin og'a dedi haqoratni kim o'rgatdi senga ge? o'qishni o'rganmagan bo'lsangda yetmish yoshli bir qariyani nohaq haqorat qilayotganingdan vijdoning qiynalmadimi bilmadim og'a dedi boraver endi keksalarni haqorat qilayotganingda aqling boshingda bo'lsin yo'qsa alamini bu dunyoda oluvchi topilmasa yerga kirganingdan so'ng oluvchi topiladi o'spirin faytunga mindi otlar yana shahar tomon jo'nadi hasan qabristonda qoldi o'tganlar haqiga fotiha o'qidi duo qildi yolvordi shundan so'ng qo'llarini yuziga surdi u yerdan uzoqlashdi hasan tikkan poyafzalining chiroyli va sifatli bo'lishiga intilar edi sizlardan biringiz o'zi uchun istaganini din birodari uchun ham istamaguncha haqiqiy iymon sohibi bo'la olmaydi hadisini kasbining eng asosiy tamoyili qilib olgandi poyafzal buyurtma berganlar uchun va'dasiga vafo qilardi hech bir odam buyurtma bergan poyafzalini va'da qilingan kundan kechigib olmadi hasan peshona teri bilan hech kimni aldamay topgan pulidan bir qismini bir chetga qo'yar bu pul bilan baytullohga borishni saidul anbiyo sollallohu alayhi vasallam yotgan tuproqni ko'ziga surishni tilardi bu orzu uning ichini yondirar ko'nglini dunyoning har qanday sevgisidan ayirib habiba allohning yurtiga tomon yo'naltirardi do'konida o'sha tomonga qarab o'tirar qarshisidagi tog'larning unga yanada yaqin masofada joylashganini ko'rganda ularga havas bilan qarar esayotgan shamol ovozini uning ishqidan bir faryod deya qabul qilar koinotning aylanishini uning ishqiga bog'lar tun vaqti porlagan yulduzlarda uning sevgisini ko'rardi shoir emasdi lekin ichki tuyg'ularimni tilga chiqara olarmikinman degan umidda gohida qo'liga qalam ham oldi qudrati har narsaga yetgan allohning eshigiga umid bilan borganlarni quruq qaytarmasligiga ishonar yoshu qari alloh habibining yurti hokini yuziga surishini bilar dunyoda bo'lmasada so'nggi nafasida sayidul anbiyo sollallohu alayhi vasallamga qovushishiga kuchli bir iymon keltirardi bu iymon uni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ko'ngil to'la salovat va salom o'qishga da'vat etar ba'zan uyining bir burchagida rasuli akram sallallohu alayhi va sallam huzurida o'tirgandek kamoli ehtirom ila o'tirar qalbini sultoni Anbiya sallallohu alayhi va sallamga bog'lar o'qigan salovatini pok sevgisiga yetkazish uchun haq taologa iltijo qilardi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir kuni birodarlarimizni ko'rishimizni shu qadar orzu qilamanki degandilar sahobalar ey rasululloh sallallohu alayhi va sallam, biz sizning birodarlaringiz emasmizmi dedilar siz mening sahobalarimsiz birodarlarim esa hali dunyoga kelmadilar deya javob bergandilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam birodarlarim deya ta'riflagan baxtiyor mo'minlar uni ko'rmagan holda unga ko'ngil qo'shnichiligi qilgan uning ishqi ila yongan qalbiga undan boshqaning sevgisini kirgizmagan har bir harakatini ularning muqaddas buyruqlari asosida amalga oshirgan qisqasi allohga xos qul habibi sollallohu alayhi vasallamga mos ummat bo'la olish uchun intilgan insonlar bo'lsa ajab emas rahmati har narsani qamrab olgan buyuk robbimizning xolis niyatli mo'minlar uchun qiyomatgacha ochiq tutgan bu eshigidan har asrda kiruvchilar topilishi mumkin edi buyuk allohning ummati muhammadga eng buyuk lutflaridan biri ham shu edi hasan mana shu yo'ldan yurish dardidan boshqa bir dardga mubtalo bo'lishni sira o'ylamas har bir harakatida bu orzuning ta'siri ko'rinar gapirsa gapida jim tursa sukunatida bu sevgi aks etardi farzandini shu yo'lda tarbiya etish turk millatiga bu islom ummatiga gullardek toza bir avlod hadiya etish umri davomida tashigan insoniylik omonatini so'nggi nafasida o'g'liga topshirar ekan, ko'ngli huzuri uchun ham oxirat olamiga o'tish orzusi bilan musulmonga munosib tarbiyani lutfullohiga berishga harakat qilayotgandi otasining o'lganiga besh oy bo'ldi bir kuni hasan qo'shni do'kondagi bir kishining vafoti sababli qabristonga bordi qaytarkan otasining qabri tomon yo'l oldi farida bilan yonma yon yotgan otasining qabri tikanlar qichitqi o'tlar bilan to'la edi hasan bir muddat qabr tepasida turib qoldi haq taologa iltijo qildi ketayotganida ko'zlari hamon tikanlar qichtiqi o'tlarga qadalgan edi ajabo ular otasining hayotiga aloqadormidi vazmn qadamlar bilan qabrlardan uzoqlashdi qalbidagi g'alati tuyg'ularni o'zi ham izohlay olmadi qabristonning eshigidan chiqarkan ushbu so'zlarni pichirlab aytdi ajabo ertaga mening qabrimdan nima o'nar ekana gulmi yo tikan gulmi yo tikan chorum ming to'qqiz yuz yetmish oltinchi yil mart ahmad lutfiy qozonchi so'nggi to'fon roman